Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum qarindoshlar. Hozir huzurungizga sunduğunumuz Doktor Memtimin A'laning Uyg'ur qatliami psixologik nazar nomli kitobi. Bu kitobni Taklimakan Uyg'ur nashriyati nashr qilgan bo'lib, Doktor Memtimin A'la ushbu kitobimni Xitoy hukumatining inson qalbidan chiqqan qatlamiga uchrayotgan butkul Uyg'urlarga bag'ishlayman degan bag'ishlama bilan boshlagan. Söz beshi. 2017-yili Uyg'urlar psixologik urushda degan kitobim nashr qilinganda ajoyib ardiqim chiqqandek his qilgan edim. Chunki kichikimdan tartib Uyg'urlar haqida kallamda paydo bo'lgan savollar nihoyat nurg'un edi. Tarixida bu qadar saltanatli yashagan bir millatning asta-asta zaiflashib, oxiri Xitoylarning mustamlikasi bo'lib qolishi men uchun bir tushuniksiz sir edi. Bu savollarim haqida keyin ko'p izlandim. Bu izlanishlarim oxiri bir kitoblik mazmun bo'ldi. Shuning bilan dedim. Xuddi Uyg'urlarning tarixdan olgan ruhiyatini tushungandek, uning tagiga yetgandek xushallikqa cho'mdim. Garchi bu tushunish u qadar azobli tarkiblarga ega bo'lsin. Ammo kitobim nashr qilinib uzoq o'tmay, Xitoylarning Uyg'urlarni orqa-orqadan qayta tarbiyalash markazlari nomida atalgan amaliyotda jazo lagerlari bo'lgan qiynoq turmalarga solayotganligida xabarlar bu yerda e'lon qilinishga boshladi. Chet eldagi Uyg'urlar tashvishlanishga boshladi. Hatto ba'zilarimiz xuddi Xitoylar bizga Uyg'urlarni hargiz bu xil shaklda qirmaydiganligi haqida ishonchli biror va'da bergandek bundan hayron qoldik. Ana shunday kunlarning birida hozir Gollandiyada siyosiy panohlik bilgan qarindoshimiz Ömer Bek Ali Qozog'iston fuqarosi bo'lish sifati bilan o'zining Sharqiy Turkistondagi Xitoyning so'roqlarida tortgan azob-uqubatlarini dunyoga oshkorladi. U 2018-yili may oyida Birlashma agentlikning muxbiri Geri Shi yozgan Xitoyning keng ko'lamli ming yush lagerlari madaniyat zo'r inqilobini qayta qo'zg'adi degan xabar maqolasida bundoq dedi. Sen o'zingni tanqidlagan, o'ylaringni va o'zingning milliy tavallikingni rad qilgan vaqtdagi psixologiyalik besim bakla qattiq bo'ladi. Men har kuni kechasi buni toki tong yorug'cha o'ylayman, uxlayolmayman. Bu xiyollar hali ham men bilan birga. Hozir Washingtondagi kommunizm qurbonlarining xotira fondida Xitoy tadqiqot bilan shug'ullanayotgan Adrian Zenz boshqa tadqiqotchilar bilan 2018-yili internetda Xitoy hukumatining necha milliard dollarlik 73 tek qurilish va xaridor chaqirish e'lonlarini analiz qilish orqali Xitoyning Sharqiy Turkistondagi jazo lagerlarini aniqlab chiqdi. Bu tadqiqotning natijasi sifatida bundoq dedi. Mazkur rayonning aholisining 10-11%ni egallaydigan 1,1 million quramiga yetgan musulmon aholilar bu lagerlarga qamalgan. Zenz yaqinda Erkin Osiyo radiosining ziyoratini qabul qilganda Xitoy Xinjiang Uyg'ur avtonom rayonidagi etnik Uyg'urlar va boshqa musulmonlar uchun mingdan ortiq qamoq lagerlarini qurib keldi dedi. Lagerlar haqidagi arqa-marqa oshkorlanishlar Xitoyning qandoq qilib Uyg'urlarni tadrijiy yo'qotayotganligidan iborat bu qo'rqinchli faktni o'tirg'a chiqardi. Dunyo Xitoy raisi Shi Jinping tunishtirgan Xitoy tushining Uyg'urlar uchun qo'rqinchli bir qara besish ekanligini asta-asta ilg'or qilishga boshladi. Shuningdan keyin ta hozirgacha bu haqda to'xtamay e'lon qilinayotgan maqolalar, xabarlar, televiziya programmalari va panel muhokamalari Uyg'urlar yuzlangan qabohatlik reallikning yuzini texim ochdi. Shuning bilan andili surishga boshlagan ilm huzurining biroqli parkoyi uchib ketdi. Acaba u qadar katta kitobni yozib, Xitoy bilan Uyg'ur ruhiyatlarini tushunibdim degan mendek bir ziyoli mushundaq bir qo'rqinchli ofatni, burnimizning uchidagi o'lim shapsini, qisqasi insoniyat tarixida kam ko'riladigan bundaq bir vahshiy qirg'inchilikni oldin ola ko'rilmasa, Uyg'ur qatlami haqidagi bu xabarlar mening ziyolilik qanoatlarimni
tozg'aqdek to'zitib. Ruhim qattiq tushdi. O'zimni ichimda ilmiy bexastalikda rosa aybladim. Qancha qilibmi o'zimni kechira olmadim. Men qandoqsiga yuz berishi shu qadar muqarrar bir qatlamni oldin ola ko'ra olmayman. Nima uchun bu vaqtda yuqorqi kitobimda xalqimni oldin ola ogohlantira olmayman? Kallamda yana g'alit holda o'zimni bu vaqtda salpal bezyalaydigan bunu savollardan so'rab turdim. Acaba bu millatning boshqa ziyolilari va allomalarimi buni oldin ola bilmidi? Tova, hayot momantlik bundoq bir ishga kelganda hammamizni qarbastimi yoki hammamizning aqli shunchilikmidi? Keyin 2018-yildagi 1 sentabr kuni Yevropadagi bir inim menga telefon qilib, o'zining mening 2007-yillik Germaniyadagi bir sorunda Xitoylar bilan Uyg'urlar o'rtasidagi munosabatning tadrijiy yiriklashishining oxiri talto'kis milliy ayrimchilik olib borganligi haqida to'xtalganligimni birsidan anglaganligini va buni mendan so'rab jazmlashtirmoqchi bo'lganligini aytdi. Uning oxirgi maqsadi yanala kallasidagi munu so'lga javob tepish edi. Uyg'ur ziyolilari qanday qilib bundoq zo'r bir qatlamni oldin ola ko'ra olmadi? Uning anglashicha, men shu so'rinda mundaq deb demishman. Uyg'urlar bilan Xitoylar o'rtasidagi hozirgi munosabat barg'ansari yiriklashidi. Chunki Xitoylar hozir Uyg'urlarni qaralashdagi intayin muhim va intayin qudratli bir qurolni tepib oldi. Buning bilan Uyg'urlarni yo'qotmoqchi to'xtamaydi. Anti-terrorizm, ya'ni Xitoylar Uyg'urlarni ularning tilini 2000-yilning boshlarida cheklash orqali bir sinab boqdi. Biz jim turdik. Ammo qarshi tursakmi bizni baribir mushu qurol bilan qaratdi. Buning ustiga Amerika Obamadan iborat bu yumshoq bosh prezidentning boshqarishiga tushgan vaqtda Xitoy texnik kuchayotdi. Endi Xitoyning yuragi texnik tomlab, Uyg'urlarni texnik bo'zaq qilishga boshlaydi. Uyg'urlar sukut turayotgani bilan ularning g'ururi, qarshilik ruhi texi yo'qolgani yo'q. Ular har amallar bilan Xitoylarga qarshi turadi. Oxiri har bir Uyg'ur ko'chada minib yurgan bir pichoq aylanadi. Xitoy bo'zaq qilsalar, ular etiladi. Hatto sanjiladi. Chunki Uyg'urlarning hamda yo'qtirgan narsasi barg'ansir qolmayotdi. Ularning hamda oxir qatim yo'qtirgani ularni necha asrlab tutib kelgan qo'rqinchdir. Bu yo'qotadi. Hayot qilish barg'ansir qiyinlashyotdi. Ularning ba'zilari uchun o'liklik bilan tiriklikning farqi tugayotdi. Shundaq vaqtda ular o'zini barg'ansir bo'zaq qilayotgan, kemisayotgan Xitoylarga qo'liga nima chiqsa, shuning bilan qarshilik ko'rsatdi. Oqibat Xitoymi yanmaydi. Uyg'urmi? Xitoy Uyg'urlarning g'oyasini tahdid his qiladi. Ammo o'zining barg'ansir eshayotgan kuchiga barg'ansir ishinadi. Uyg'urlar bo'lsa Xitoylardan g'oyasini izlash va haqoratlanish ko'radi va o'zini barg'ansiri kuchsizlashayotgandek his qiladi. Bu to'qinishni kelishtirgili bo'lmaydi. Natijada Xitoy hukumati Sharqiy Turkistonda Uyg'urlarni Xitoy fuqarolaridan ayirishga kirishdi. Uyg'urlar ehtimol taklimakan atrofida sim to'saqliq gettosimon, bu so'zning inglizchasi getto bo'lib, oz sonliqlar guruhi a'zolarining shaharning sirtida ijtimoiy, qonuniy yoki iqtisodiy besim tufaylidan to'plashib yashashini ko'rsatdi. Bu rayonlar odatda boshqa rayonlardan qaloq, qalaymaqon va xatarlik deb qaraladi. Ikkinchi dunyo urushining oldida Yahudiylar mana shunday rayonlarda yashashga buyurilgan. Gittosiman rayonlarda yashashga buyurilishi mumkin. Buning ichida Uyg'urlarning eng aqalli hayot ehtiyojlarini qondiradigan muassasalar bo'ladi. Ular bu gittoning sirtiga qat'iy chiqarilmaydi. Bu toki Uyg'urlarning qarshiligi butunlay mo'ljallangan tarzda tukkicha davomlashishi mumkin. Men u inimizga bu vaqtda mushundoq deganlikim esimda g'uvaroq qolganligini, shu so'rinda bo'lishi mumkin bo'lgan boshqalardan so'rab javob beradigan bo'lib, suhbatni uzdim. Orqadan
Germaniyadagi bir do'stimga buni taqiqlash uchun telefon qildim. U yuqoridagi deyilganlarning ko'p qismining ayni vaqtda uning uyida Robiya Qodir xonimning oldida deyilganligi, ammo hech kimning diqqatini alohida qo'zg'ab ketmaganligi uchun jiq muhokama qilinganligini aytdi. Shuning bilan menmu bu vaqtga keyin jiq so'zlamagan va hatto uning ko'p qismlarini unutib ketgan ekanman. Shundoq degan turuqliq bu vaqtda yana qayta izlanmaganligim va kitobimni to'xtalmaganligim menga texim alam qildi. Acaba bilib turib yana nima unutqanlik, bexasalik bu? Bu oddiy bir oqibat emas-ki. Shuning bilan 2018-yili Uyg'ur qatl-ami haqida ingliz tilida 3 parcha maqola e'lon qildim. Biri qatl-amning dahshatini dunyoga bildirish ta'xirsiz edi. Yana biri men o'zimdagi gunoh tuyg'usidan qutulmoqchi edim. Ularga ulab 2019-yildan tortib o'limdan battar Uyg'ur qatl-ami haqida fikrlanishlar degan kitobimni ingliz tilida yozib Amerikadagi bir nashriyatga topshirdim. Bu kitobda ushbu qatl-amning vositalik qurboni bo'lish suhbatim bilan uni psixologiyalik, falsafiy va siyosiy nuqtadan analiz qildim. Asli men shu kitobimni Uyg'urchaga udulli tarjima qilishni o'ylashdim. Ammo u kitobim ingliz tilli kitobxonlarning ko'zlab yozilg'achqa Uyg'ur kitobxonlarining talbiga ancha uyg'un kelib ketmaydi. Shunga qo'lingizdagi bu kitobni maxsus Uyg'ur kitobxonlariga atab yozdim. Albatta, buningdagi ba'zi mazmunlar yuqorqi kitobimda ilindi. Shuni oldin ola aytib qo'yishim kerakki, garchi qo'lingizdagi bu kitobda Uyg'ur qatl-amini psixologiyalik nuqtadan analiz qilgan bo'lsam-mu, bu bir maxsus psixologiyalik tadqiqot kitobi emas. Chunki u mening Uyg'urlar orasida bu qatl-amning ta'sirini tadqiq qilish uchun elib borgan dala tekshirishimning yoki boshqa shakldagi ilmiy tadqiqot planining sistemalik amalga oshirilishining natijasi emas. Hammamiz bilamizki, hozir hech kim Xitoy mustamlikasi ostidagi Sharqiy Turkistonga asosan kirgizilmaydi. Shunga hozir vatandagi Uyg'urlarning psixik ahvoliga qarata vatanda turib biror dala tekshirish elib berish emas, balki oddiy bir axborot xabarini yozishmi mumkin emas. Barg'il bo'lsa-mu Xitoy bir ilmiy tadqiqotning bo'libmi o'zi butun kuchi bilan yoshirayotgan qatl-amning xalqimizning ruhiyatiga keltirayotgan g'oyat zo'r ziyonlari haqidagi ilmiy tadqiqotning elib berilishiga hargiz yo'l qo'ymaydi. Shunga bu vaqtda hozirgacha hech qanday bir psixologiyalik dal tekshirishi elib berilgani yo'q. Chet elda bo'lsa Uyg'urlar haqida nurg'un axborot xabarlari va akademik maqolalar e'lon qilindi. Suhbatlar uyushtirildi, nutqlar so'zlandi va televiziya programmalari ishlandi. Ammo bu orqali Uyg'urlarning psixologiyalik ahvolini to'liq tushunish mumkin emas. Uning ustiga vatandagi Uyg'urlar haqida emas, balki chet eldagi Uyg'ur diasporasining ushbu qatl-am sababli uchrayotgan qayg'urishlari, andishalari va asoratlari haqida-mu texicha hech qanday bir psixologiyalik tadqiqot olib berilgani yo'q. Men faqat bu yil 10-oyda Twitterda Harvard universiteti buningdan 27 yil avval dunyodagi urush va siyosiy qalayimqonchilik, diniy ziyonkashlik va boshqa sabablar bilan musofir bo'lganlardagi keyingi asoratlik sirtish qalayimqonchiligi tövanda kasiq deyildi. ning darajasi va tarqalish ahvolini tekshirishga ishlatilgan Harvard asorat savol javoblari bo'yicha 25 savol tayyorlab va uningga yana boshqa qo'shimcha savollarni qo'shib to'r ro'y sinash elib bordim. Mazkur ro'y sinashdan chiqarilgan dastlabki yakundan chet eldagi Uyg'urlarning xili ko'p qismining kasiqning ta'siri ostida yashayotganligi ma'lum bo'ldi. Nihoyat andishlik bir natija bo'lishi bilan bu mening ushbu kitobni yozishning ta'xirsizligiga bo'lgan tunishimning to'g'ri ekanligi va buningda muhokama qilinadigan nurg'un nuqtalarga bo'lgan qarashimning amaliyotga uyg'unligini isbotladi. Bu ro'y sinashning analizi ushbu kitobimning oxiriga berildi. E'tirof qilamanki, ushbu kitobimning psixologiya fani nuqtasidagi ilmiyligi yanala bir bahslik nuqtasidir. Chunki men ushbu kitobda Uyg'urlarda ta'siri bor deb qaragan nurg'un psixik qalayimqonchiliklarni keng ko'lamlik yuz-yuz suhbatlashish, ro'y sinash yoki dala tekshirish orqali
birma-bir taqiqlayolmadim. Sonliq ma'lumot analizini yuqorqi raysinashdan sirt elib bora olmadim. Bularni elib berish kelgusi tadqiqot planlarimning biridir. Shundaqdimi, men yana kitobimning ma'lum darajadagi ilmiylikini oshirish uchun tövandagi metodlarni qo'shimcha qo'llandim. Birinchi, men ushbu qatliam yuz berishining oldi-keynida Avstraliya, Amerika, Yaponiya, Turkiya va Yevropadagi bir qism davlatlardagi Uyg'urlar bilan nurg'un temalarda yuzma-yuz suhbatlashdim. Bularni kuzatdim. Bu jarayonda men izchil turda ularning shaxsiy va kollektiv psixik ahvoliga diqqat qilib keldim va bu haqda xotir qoldirib mangdim. Shunga bu kitobdagi ba'zi bayqashlar, psixik hodisalar va qalayimqonchiliklar mening mushu izlanishimning dastlabki mahsulidir. Bu uchrashishlarning ilmiylik nuqtasidan ahamiyati va metodi to'liq va muntazam bo'lmasa-mu, ularni yanada ma'lum bir tadqiqot nishoni uchun elib berilgan cheklik dala tekshirishi deb ayta olmayman. Ikkinchi, men ingliz va xitoy tilida yaqinqi 3-4 yil mobaynida Uyg'urlar, jumladan Uyg'ur qatlami haqida yozilgan xabar maqolalari va mulohizalarini izchil ko'rib keldim. Diqqatim ko'p hollarda muxbirlarning savollari va Uyg'ur suhbatlashuvchi, faoliyatchi yoki guvohchilarning javoblari bo'ldi. Hatto men ularning javob berayotganda ishlatgan so'zlari va mumkin ahvolda badan harakatiga diqqat qilib, analiz qilib mangdim. Har bir so'z, ima, badan harakati va kayfiyat menga ularning qalbining chunqur qatlamlaridagi til bilan ifodalagisiz bir azobni, qayg'urishni va hatto asoratni ishora qildi. Buning ustiga faqat Uyg'urlarga xos bo'lgan kultural belgilar va ishoratlar menga faqat Uyg'urlarla tushuna oladigan nihoyat inchka va o'zgacha kultural psixologiyalik uchurlarni yo'lladi. Bir Uyg'ur bo'lish sifatim bilan Uyg'ur bo'lmaganlar osonlikcha qabul qila olmaydigan bu kultural signallarni qabul qilish orqali ularning va ular orqali boshqa Uyg'urlarning kollektiv psixikasini texim aniqroq his qila olish, ko'ra olish va bila olish imkoniyatiga ega bo'ldim. 3. İctimai media men uchun Uyg'urlarning ruhiy kayfiyatini ko'rsatishga intayin muhim bir ko'znak bo'ldi. Bo'libmi, ilgari men Facebook orqali chet eldagi Uyg'urlarning qaysi temalarga qiziqadiganligi, ular haqida qanday o'ylaydiganligi va o'ylaganlarini boshqalar bilan qanday aloqalashadiganligini chunqur kuzatdim. Ko'rdimki, garchi Facebookdagi ba'zi kishilar nomsizlikning qo'g'dishi orqali o'zining o'ylaganlarini boshqalardan yo'shira olamiz deb o'ylagani bilan amaliyotda dal ashu nomsizlikqa qarg'ilashcha ishinib qolish sababli o'zi to'ymag'idek darajada oshkorlaydi. O'zining o'ylarini boshqalar bilan texmi ochiq ambaharlashidi. Bu men uchun intayin muhim bir oshkorlanish. Hatto bu shaxsning onglik kontrolidan chiqib ketadigan oshkorlanish bo'ldi. Bu orqali men Facebookdagi nomborlarni emas, balki nomsizlarni ochiqchilikda obdan ko'rish fursatiga erishdim. Bu menga Uyg'urlarning umumiy kayfiyati haqidagi o'zgarishlar, yuzlanishlar va bilimlar bilan ta'min etdi. Keyin men Facebookdan chiqib ketib, Twitterda faoliyat olib berishga boshlagandan keyin ilgari bilmagan yangi Uyg'urlar bilan tanishishga boshladim. Shuningdek, Uyg'ur masalasiga qiziqadigan Uyg'ur emaslar va ularning yozmalari bilanmi tanishish orqali Uyg'ur masalasiga texnik kenglikdan qarash imkoniyatiga ega bo'ldim. Uning ustiga Xitoy terrorlarining va bir qism hukumat xodimlarining bu o'xshash so'rinda bo'lishi va fikr bayon qilishi menga Uyg'ur realligining mavhum dunyodagi murakkab qatlamlarini tunishtirdi. Bu murakkablik mening bu kitobimdagi ba'zi qarashlarning texnik realistik bo'lishiga ijobiy ta'sir ko'rsatdi. 4. Uyg'ur qatlamining murakkab qatlamlarini yo'ritib berish uchun men psixologiyadan boshqa yana jamiyatshunoslik, falsafa va boshqa fanlarga murojaat qildim. Bo'libmi, gruppa, kollektiv psixikasini analiz qilganda Uyg'urcha fanlarning kesish nuqtasidan chiqishdek aralashma metodni ko'proq qo'llandim. 5. Qatlam psixik jihatdagi intayin murakkab bir hodisadir. O'zining bola chaqalari, er ayollari, qo'shni qulumlari
va o'riq tuqqanlarga ko'yinadigan odamlarning qandoqsiga odamning tinini shirkandiradigan qotillikni qila oladiganligi va bu qotillikdan keyin o'ziga kelib uydagilarga yana mehr muhabbat beradiganligidek odamni qaymoqtiradigan bu hodisani ehtimol dunyoda hech kim qoyil qilarliq tushuntirib berolmasa kerak. Odamning qaramoqqa axloqliq, fazilatlik va qonunga bo'ysunadigan puxtalik ko'ringani bilan agar sharoit yor berib qolsa, masalan qatlamdek bir kechada hamma niqoblarni yirtib tashlab, qo'rqinchli bir yalmavuzga aylanganligi bir buyuk sirdir. Buning psixologiyalik sababi haqida nurg'un tanliq psixologlar izlangan. Masalan, Sigmund Freud o'zining taraqqiy qildirish, avlod qoldirish va o'zini muayyanlashtirish turtki bo'ladigan hayot instinktitining qarshisida o'lim instinktini o'tirib qo'ydi. İngilizcesi instinkt bo'lib, organizmning irsiy va o'zgartkili bo'lmas yuzlanish ustida muhitning g'adiqlashiga qarata aql aralashmagan ahvol ostida murakkab va alohid inkas qaytarish yuzlanishini ko'rsatdi. Bu yuzlanish odam bilan hayvonlarda bor bo'lib, ularning tabiatda hayot qilish uchun favqulodda muhim rol o'ynaydi. Bu fasllik ko'chish, qishliq uyqu, yeyish, ichish va jinsiy iqtidor qatorliqlarni ko'rsatdi. Keyingi tadqiqotchilarning texnik ilgirlab tadqiq qilishiga havola qilgan bu uqum orqali u odamning yoshirin ingidagi kollektiv agressivlik, ya'ni zo'ravonlik va o'z-o'zini vayron qilishdik, masalan, o'zini o'ldirishdik murakkab psixik hadislarni tushundiradi. Shundaqla biz bu atalg'u orqali insoniyat tarixidagi o'z-o'zini vayron qilish xarakterlik uyg'unliklarning, zo'ravonliklarning va qatlamning psixik qo'zg'atquchi kuchini ma'lum ma'nodan tushuna olamiz. İnsanlar tabiatdagi g'ayriy insoniy kuchlar tarafidan emas, balki o'zining qo'li bilan qilingan harakatlar orqali o'lishni istaydi. Bu nuqtada u Aflatunning buning so'zini ishlatadi. Homo homini lupus. Odamlar bir-biriga bo'ridir. Uningdan keyin qatlamning psixologiya fani tarafidan analiz qilinishi texnik chonqurlashdi. Ikkinchi dunyo urushidagi Yahudi qatlami Holocaust oxirlashgandan keyin qatlam haqidagi tadqiqotlar jamiyatshunoslik, insonshunoslik, qonunchilik, siyosatshunoslik va falsafa qatorliq fanlarning jiddiy diqqat markaziga keldi. Bu haqda nurg'un asarlar yozildi. Qatlamni to'sish haqida Janva ahdnomasi 1948-yildan tortib jiddiy kun tartibga keldi. Bu jarayonda ba'zi tadqiqotlarda dunyoni qatlamdan oldin ola ogohlantirish uchun uning yuz berishining bosqichlik andizasi o'tirib qo'yildi. Masalan, Grigoriy Stantin tarafidan qatlamning 10 bosqich nazariyasi o'tirib qo'yildi. Buningda dunyoning har qaysi joylarida yuz bergan qatlamlar solishtirilish orqali ularning yuz berishidagi ichki, tashqi mexanizmlarning o'rtoqligidan 10 andiza o'tirib qo'yildi. Mazkur kitobimizda bu andizlarning Uyg'ur qatlamidagi ifodalanish ahvollarini qisqacha analiz qilamiz. Shuningdek, odam qadrdonini o'limda yuttirsa, bu uningda chunqur va uzungacha, ehtimol bir umr yutmaydigan qayg'uni qoldirib ketishi mumkin. O'lim hamma kulturda degidek inson hayotidagi eng muhim hodisa, burilish nuqtasidir. U barliqning yo'qlikqa aylanish bo'lishdek aloyiligi bilan odamning qadr-qimmati, hayotning ma'nosi va inson jamoatining vazifasi qatorliq nuqtalarda intayin jiddiy qaraladigan bir kultural hodisidir. Bu demak, o'limning, qayg'urishning, motam tutishning o'xshamagan kulturlardan olqigan va butun insonlarga o'rtaq andizlar bor. Agar bu andizlarni bilsak, biz o'limga motam tutayotganlarning ruhiy safarini texnik aniq bila olishimiz va ularga qachon qanday yordam berishni belgilay olishimiz mumkin. Mashhur psixolog Elizabeth Kubler-Ross bizga bu ruhiy safarning 5 bosqichli sxemasini chizib beradi. Buni kitobimizda Uyg'urlarning kollektiv motam tutishiga qayg'uliq
ruhiy holatiga tatbiqlaymiz. Bu yerda shuni demoqchimanki, garchi Uyg'urlar uchrayotgan bu qatlam nurg'un jihatlardan insoniyat tarixida kam uchraydigan bir qatlam bo'lsa-mu, uning yanada boshqa qatlamlar bilan nurg'un o'xshashliklari bor. Bu jihatdan Uyg'ur qatlamini tushunishda, bo'libmi psixologiyalik jihatdan tushunishda insoniyatning bu vaqtdagi boshqa tajribalardan o'rnak olgan va bu vaqtdagi tadqiqot natijalaridan foydalangan afzaldir. Shu sabab ushbu kitobdagi ba'zi misollar boshqa millatlarning qatlam tajribalariga oid bo'lsa-mu, yanada bizning Uyg'ur qatlamini tushunishimizga yordam beradi. Bu kitob yana bir tarafdan psixologiya haqidagi savod xarakterli kitob emas. Balki u Uyg'urlarning hozirgi kollektiv psixik ahvoli qisqacha analiz qiladigan va ularning iztirobga to'lgan kelgusi haqida ilmiy qiyoslarni o'ttirib qo'yadigan bir kitobdir. Mushu nishonga yetish uchun bu kitobda amal bor oddiy til, qurilma va analizlarni qo'llandim. Bu orqali uning qo'llanishchanligini oshirishni, bo'libmi Uyg'urlarning o'zining hozirgi ahvolini tushunishni ilgari surishni ko'zladim. Mazkur kitobda nurg'un psixologiyalik atalg'ularga izohat berildi. Ba'zi atalg'ularga Uyg'urchada munosib atalg'u topilmaganda, til nuqtasidan bizga yaqin keladigan Türkçedagi ba'zi atalg'ular oriyat elindi. Agar Türkçedagi bu atalg'ular inglizchadan yoki fransuzchadan bevos elingan bo'lsa, menmi ularni ingliz tilidan bevos oriyat oldim. Masalan, stress, psixoterapist, psixologdir va depression, tushkunlik qatorliqlar. Qo'lingizdagi ushbu kitob chet eldagi Uyg'urlarning hozir dunyoning ko'zichilab shiddatli yuz berayotgan qatlamda nimalarni o'ylayotganligi va nimalarni qilish kerakligi haqida psixologiyalik nuqtadan mulohaza yurgizadi va buningga qarata munosib maslahatlarni beradi. Bu maslahatlarning ba'zilari umumiy ma'nodan chet eldagi Uyg'urlarga, ba'zilari chet eldagi Uyg'ur yetakchilari va jamoat arboblariga va yana ba'zilari shaxslarga qaratilgan. Bu orqali ularning jiddiy o'ylanishi va harakat qilishi tavsiya qilindi. Shuning bilan bir vaqtda bu kitob Uyg'urlarning bu qatlamdan qutulgandan keyinmi yana qandaq ig'ir xiraslarga duch kelganligi haqida dastlabki qadamda ilmiy qiyoslarni o'ttirib qo'ydi. Oxirida shuni aytayki, bu kitobning xotimasida bizga beriladigan ushur shuki, Uyg'urlarning siyosiy jihatdan qutulolmasligi ularning psixik jihatdan qutulolmasligiga bog'liqdir. Bu hukmning aksimi to'g'ridir. Uyg'urlarning siyosiy taqdiri hal bo'lmay turib, ularning psixik ahvolida taltuksiz yaxshilanish yuz bermaydi. Chunki Uyg'urlarning navbatdagi krizisining tubki yiltizi dal ularning mustamlika holatidir. Bu ma'nodan Uyg'urlarning bu qatlamdan salomat o'talishi oldimizga barliq siyosiy kun tartiblarning eng ustida bo'lishi kerak. Shuningdan bir vaqtda psixik jihatdagi sog'lomlik, chidamchanlik va mehr-shafqatning yetilishimi Uyg'urlarning siyosiy holatini, siyosiy g'oyasini amalga oshirishda intayin muhim o'rinda turadi. Chunki Uyg'urlarning bu qatlamdan saq qolishila kifoya qilmaydi. Balki ularning ruhiy jihatda tik tura oladigan va Xitoyning qatlam jinoyatlari uchun adolat talab qila oladigan bir jasorat saqlab qolishimi ta'xirsiz masaladir. Bu haqda keyin texmo tafsiliy to'xtalamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qatlam nomsizlikdan nomliqqa. Nomsizligimni bu dunyoda yo'qotish mening qarashimcha dahshatlidir. Alakis Ulag'lin. Kesib aytish kerakki, Uyg'urlar hozir insoniyat tarixida ko'rilib boqmagan bir qatlamga uchrayotidi. Ilgari Uyg'urlar kommunist Xitoy hokimiyati tarafidan o'ziga yurgizilgan qirg'inchiliklarni turli nomlarda atab kelgan edi. Masalan, Barin inqilobi, G'ulji qirg'inchiligi va Urumchi qirg'inchiligi qatorliqlar. Ammo 2017-yildan tortib
Xitoylarning Sharqiy Turkistonda yurgizayotgan qatliamı shaksizki BDTning qatliamni bekitishda qo'llanilgan ta'birini va o'lchimini to'liq qanoatlantiradigan va insoniyatga qarshi jinoyat shakllantiradigan qatliamdir. BTTning 1948 yil 9 dekabrda e'lon qilgan va 1951 yili 12 yanvarda ijro qilinishga boshlagan Janva ahdnomasida qatliam bundaq ta'birlangan. Qatliam ma'lum davlatlik, etnik, irqiy yoki diniy guruhini to'liq yoki qisman holda maqsadlik vayron qilishni ko'zlagan tövəndəki harakatlarni ko'rsatdi. A. Ushbu guruhning a'zolarini o'ldirish. B. Ushbu guruhning a'zolariga qarata ig'ir jismoniy yoki ruhiy zaxm yetkazish. C. Ushbu guruhning hayot sharoitlariga qarata to'liq yoki qisman shaklda fizikalik vayronchilik olib kelish. D. Ushbu guruhning ichida tug'utni cheklashdek usullarni ishlatish. E. Bolalarni boshqa bir guruhga majburiy yo'tkash. Uyg'ur qatlamiga qarata eng avval va eng ko'p tadqiqotlarni olib borgan Adrian Zenzining yaqinda Amerikaning NPR radiosiga bildirishicha, Xitoyning Uyg'ur oz sonliqlarini boshqarishi BDTning qatlam ta'biriga tushidi. Yaqinda oshkorlangan kam deganda 3 million Uyg'urning Xitoyning jazo lagerlariga solinishi va bu lagerlarda ming yo'yish, bosqinchilik, qiyin qistoq, ichki a'zolardan ayrilish va o'lim qatorliqlariga duchor bo'lishi 80% dan ko'proq Uyg'ur ayollarining majburiy omil tushiritish va tug'mas qilib o'tishning qurbonlari bo'lganligi, Uyg'ur o'smirlarining ota-onalaridan majburiy ayrilib, tirik yetimlarga aylantirilib, xitoylashtirish tarbiyasiga uchrayotganligi, lagerdagi jinoyati ig'ir deb qaralgan bir qism Uyg'urlarning Xitoyning ichki o'lkalarga yo'shirin yo'tkilishi, lagerning ichi sirtidagi Uyg'urlarning qul emgikiga selinishi qatorliqlarning hammasi Xitoylarning Uyg'ur kollektiviga qarata sistemalik va maqsadlik holda yurgizayotganining qat'iam ekanligini taqiqlaydi. Shunisi aniqki, Uyg'urlarning qatlami Holocaustdan keyin yuz bergan bir etno-diniy to'plumning keng ko'lamli tutqun qilinishi, lagerlarga solinishi va sistemalik qatl qilinishidir. Bu nuqtadan u 20-asrdagi Holocaustning mangu o'chmas, hamda takrorlanmasin degan ochiq tragediyalik nidosining 21-asrga kelganda yana qayta takrorlanishidir. Uyg'ur qatlamining Holocaustga o'xshamaydigan yeri uning 21-asrda iqtisod va boshqa sohalar misli ko'rilmagan darajada yarasharlashgan davrda yuksak texnikalarning, masalan, yuz tunish, ovoz va hissiyot tunish texnikalari, gen analizi yordami orqali Uyg'urlarni Orwellcha distopiyalik kuzatish ostiga olganligi va ularni turkumlab jazo lagerlariga qamash orqali ularga qarata intayin qabih ming yuyish elib borganligi, ularning ichki a'zolarini sotganligi va ularning bola chaqalarini ulardan ayirib o'tib, ularning qalbida mangu o'chmas psixik asorat qoldirganligidir. Uyg'ur qatlami orqali Xitoy hukumati o'zlarining 1949-yili Sharqiy Turkistonni istilo qilgandan beri amalga oshirishni ko'zlab kelgan, ammo ayni vaqtdagi ichki tashqi vaziyatni o'ziga foydasiz mo'ljallab to'liq ijro qilishga petnolmay kelgan munu nishonini oxiri o'zi eng kuchaygan dunyoni yarasharlashning afzalliklari orqali o'ziga iqtisodiy jihatdan eng bog'lagan
Xalqarada terrorizmga qarshi kurashni suiiste'mol qilish eng qulaylashgan bir paytni tanlab, Uyg'urlarni qirib yo'qotishni ishga oshiryotidi. Bu ma'nidan Uyg'ur qatliami insoniyat dunyosidagi qatliamlar ichida maqsadi, doirasi, tashviqot mexanizmi, diplomatik aloqalar va oldingi qatordagi texnikalarning qo'llanilishi jihatdan kam uchraydigan va qo'rqinchli bir qatlamdir. 2017 yılı avgustda Xitoyning Sharqiy Turkistondagi har qaysi gazet jurnallarida atalmış 200limichi Uyg'ur ziyolilariga zarba berish uchun to'yotni uzishni ishga oshirish keng tashviq qilindi. Avlodlarni uzish, yiltizini uzish, munosabatini uzish va manbasini uzish. Bu siyosatni Washington Post gazeti buni qatl qilish maqsadining bayonoti deb bilmakdan boshqa chora yo'q dedi. Bu to'yotni uzish Xitoy Kommunistik partiyasi XKPning Uyg'urlarni keng ko'lamlik, shiddatlik va uzil-kesil vayron qilishining qiblanomasi bo'ldi. Shuning bilan 200limichi ziyolilarni tutish to'lqinida Uyg'urlarning ichida ko'z ko'ringan ilm egillarining hammasi degudek Xitoylarning jazo lagerlariga solandi. Hech qanday qonuniy tartiblarsiz kesildi va yo'qitildi. Bu Xitoylarning ushbu qatliamning boshlanishida olgan eng shafqatsiz bir qadam edi. Chunki ziyolilarni yo'qotish darvaqa bir millatning kallasini elish bilan barobardir. Kallasiz tan jasadga o'xshaganidek ziyolisiz qoldirilgan millatmi ruhsiz qoladi. Xitoyning ko'zligini dal bu millatning sarxillari bo'lmish ziyolilarini yo'qotib, ularning kallasida bo'lsa-mu bu qabohatdan keyin qayta dasturishning oldini olishdir. Buningdan keyin Xitoy texmi ilgirlab bu qatlamning doirasini texmi kengaytdi. Uning ta'sirini texmi chonqurlashtirdi. Natijada bu qatlamning ta'siriga uchramagan birmi Uyg'ur oilasi, birmi Uyg'ur mahallasi, birmi Uyg'ur yezisi va birmi Uyg'ur shahar noyasi qolmadi. Agar Holocaustning qo'rqinchli realligi ali yo'lliq mahbuslik kiyimlarini kiygan, arg'in, g'amkin va qo'rqitilgan yahudiylarning rasmlari orqali gavlangan bo'lsa, Uyg'ur qatlami oldi bilan odam ko'rinmaydigan xufiyani binolar, sim to'saqliq tomlar va ko'zitish munarlari orqali gavdalanadi. Gerçi sunniy hamrohlar orqali bu lagerlarning o'rni tepilgan va ularning ko'kdan tortilgan suratida ularning o'g'izlari ko'ringan bo'lsa-mu, ammo bu lagerlarning ichida zodi qandoq jinoyatlarning sodir qilinayotganligi yanala bizga qorong'udir. Shundami Uyg'ur va Qozoq qatlam amonchilarining sonining shu qadar oz bo'lishiga qaramay, bergan guvohliklardan shu nuqta barg'ansir ayon bo'layotidiki, Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlar, Qozoqlar va boshqa turkiy tilli xalqlar uchrayotgan bu qatlam intayin qo'rqinchli shaklda olib berilyotidi. Yaqinda Avstraliya strategik siyosat institutining e'lon qilishicha, Xitoy dunyoning kunsur kuchayotgan qarshilik sadolariga qaramay va o'zining ilgari Sharqiy Turkistondagi jazo lagerlarini taqlayotidi deganning aksicha jazo lagerlarini yangidan quryotidi va mavjudlarini texnik kengaytiryotidi. Mazkur tadqiqotda yana ko'rsatilishicha, Sharqiy Turkistondagi lagerlarning soni 380 ga yaqin bo'lib, hamma viloyat, oblast, shahar va yezi qishloqlargacha o'rinlashgan. Sharqiy Turkistonda qurilgan bu jazo lagerlarining shakli, rangi va o'rni haqidagi bu ko'rinishlar chet eldagi Uyg'ur jamoatchiligining xotirasiga mangulik o'rnashdi. Bu obrazlar hamda ularni har vaqt azoblaydigan aslimlarga aylandi. Ularning aslimsini emas, balki
ularning buningdan keyingi arzu-armanlari, kimligi va xiyollarini belgilaydigan omillarga aylandi. Uningdan boshqa yana sim to'saqlarning orqasidagi, ko'chalardagi va temir darvozalarning u tarafida ota-onasining kelishini zariqib kutayotgan sabiy bolalarning ichinish ifodasi Uyg'urlarning qalbini mangulik o'rtadi. Qatlamga munosib bu paketlarning barg'ansir oshkorlanishi bilan kunsiri eshiyotgan xalqaro besim ostida Xitoy Uyg'urlarni mumkinsiz holda maxfiy yo'qotib o'tishning mumkinsizligini his qildi va uningga inkos qaytarishga majburlandi. Ular biz bir mezgillik sukutdan keyin lagerlar haqida to'xtalganda buni boshqacha sharhladi. Ularni xalqaroga Uyg'urlar va qozoqlarni Xitoy tili va qonuni bo'yicha tarbiyalashni hamda nomrodlikdan qutulish planining ruhi bo'yicha ularga xizmat qobiliyatini o'rgatishni maqsad qilib qurilgan qayta tarbiyalash markazlari deb tanishtirdi. Xitoyning ta hozirgacha jazo lagerlarining mohiyatda qatlam ilib berishdagi bir maxfiy boshqarilayotgan muassasalikini inkor qilib, uni Uyg'urlarning nomrodlikdan qutulishiga yordam beradigan qurilish qilib ko'rsatishi va bu haqda ko'z bo'yamchilik qilishi nurg'un Uyg'urlarning g'azabini qo'zg'adi. G'arbdagi bir qism davlatlar, bo'libmi Amerika, Xitoyning bu xil tushuntirishlarini amaliyotga uyg'un emas deb qarab rad qilib keldi. Shundimi ba'zi Uyg'urlar dastlabida yanala bu haqda anglaganida quloqlariga, ko'rganida ko'zlariga, o'ylaganida kallasiga ishonolmay qoldi. Chunki ta shu chaqgacha bir qism Uyg'urlar o'zlariga g'amxo'rlik qiladi va o'zlarining kelgusini joy-joyida o'rlashtirib beradi deb qaralgan XKPning bu qadar qanxo'rligiga ishonolmadi. Ular o'zlari ta hozirgacha ishonib kelgan bu partiyaning va uning sohiblari bo'lmish Xitoylarning tuyuqsiz degudek odamning tinini shirkin turgudek razil iroda, kam uchraydigan sovuqqonlik bilan o'zlarini yer yuzidan pak-pakiz yo'qotib o'tishini kallasiga sig'dira olmadi. Ammo Uyg'urlarning mayli partiyaga sadoqatmandlik ko'rsatgan yoki ko'rsatmaganlari bo'lsin, hammasining birli vaqtda Xitoyning yo'qotish obyekti bo'lishi vatandagilar emas, balki chet eldagi nurg'un Uyg'urlarni haqiqatan cho'chitdi. Bo'libmi XKPga yaqinqi yillarda eng sadoqatmandlik ko'rsatgan, Uyg'ur tilining tadrijiy holda ishlatilishdan qilishni ijro qilishda ko'rinarli xizmat ko'rsatgan va 5-iyul qirg'inchiligida Uyg'urlarni bostirish vazifasini Xitoy kadrlarining ko'ngildagidek o'rinlagan Nur Bakriningmi 2019-yili tutilishi tuyuqsiz yuz bergan cho'chtarlik bir voqea bo'ldi. Bu Xitoyning hech qanday bir Uyg'urni, agar u Uyg'urli bo'lsa, hargiz boshqa yo'tmaydiganligini ko'rsatdi. Bu hamma Uyg'urlarning bir-birlab Xitoyning qora tizimidan o'rin olganligini va buning faqat bir vaqt masalasi ekanligini bildirdi. Shuning bilan bir vaqtda Nur Bakridan ilgari va uningdan keyin nurg'un Uyg'ur kadrlarining bir-birlab yo'qotilishi, qamoq jazosiga hukm qilinishi va yo'qotilishi Xitoyning Uyg'urlarni bostirishining qadam bosqichliq va tartibli olib borilayotganligini tushundirdi. Xitoyning Uyg'urlarni bostirishga qarata hech qanday shafqat ko'rsatmaydiganligi Asiya Abdul Ahad xonim tarafidan oshkorlangan Xitoyning maxfiy hujjatlarining Nyu-York vaqt gazetining 2019-yili 16-noyabr sonida e'lon qilinishi bilan yana bir qatim oshkorlandi. Mazkur hujjatda Shi Jinpingning Uyg'urlarga qarata bu qatimliq bostirish harakatida bo'lgunchilikka va oshqullikqa qarata mutlaq shafqat ko'rsatmasligi haqidagi bu yo'l yo'riqi bor edi. Bu qadar shafqatsiz bir qatlamning ich yuzining oshkorlanishi yanala chet eldagi hamma Uyg'urni degudek Xitoylarning qo'lidagi zulm ko'rayotgan qadrdonlari haqida isbot va guvohlik beradigan vaziyatni borliqqa keltirolmadi.
oshkorlangan bo'lsa-mu, muhojiratdagi ba'zi Uyg'urlar yanada Xitoy lagerlariga qamalgan, qonunsiz kesilgan va iz-deraksiz yo'qolgan o'riq tuqqanlar haqida guvohlik bermadi. Hatto ular haqida ommaviy so'rinda so'zlashdanmi o'zini qochirib keldi. Bu haqda garchi kichik doirada faoliyatlar uyushtirilgan bo'lsa-mu, butun dunyo miqyosi bo'yicha elib berilgan ko'lamlashgan, izchillikqa ega va puxta tayyorlik ko'rilgan kampaniyalar kamdan kam tashkillandi. Hozir bir Uyg'ur yetakchisining bu haqda na plani, na odamni o'rnidan turg'izadigan yalqinlik va ruh baxsh nutqi va na hammani safarbarlik keltira oladigan tirishchiliklari bo'lmadi. Yetakchilardagi odamni taxmin tushkunlashtiradigan va g'azablantiradigan bir xillik, plansizlik, shaxsiyatchilik va shuhratparastlik nomus kuchidan konini zo'rmu-zo'r davomlashtirish bilan kifoyalandi. Masalan, namoyish qilib qo'yish, bu yerda to'rga chiqib nutq so'zlash va ijtimoiy medialarda buni yozib, Xitoylarni g'oyivani tillab ochiqqa chiqarish qatorliqlar. Dal mush chog'da bir turkum yoshlar va kichik guruhlarning, cho'nglarining va atalmish yetakchilarning og'ziga qarab turaverib, vaqtdan o'ttirishni rad qilib, o'z oldiga ish qilishga kirishib ketdi. Shuning bilan an'anaviy tashkilotlarning Uyg'ur davosiga monopolligi xilli zo'r darajada buzildi. Xitoyning qatliamiga qarshi guvohlik berish va imzo to'plash faoliyatlari bu bir turkum yoshlar va kichik fidoiy guruhlarning tashkillashida 2019 yildan tortib yangi bir bosqichga ko'tarildi. Shundami chet eldagi butkul Uyg'ur jamoatini qoplagan psixik qalamg'anchilik hammani ta'sir ostiga ilib, qatlamga qarshi ilib beriladigan faoliyatlarni yanada unumsiz qilib keldi. Yana nurg'un Uyg'urlar bu qatlamda boshdan oxir sukut turib keldi. Sukutning orqasida albatta kallaning chunqur-chunqurlariga o'rlashgan qo'rqinch bor edi. Bu qo'rqinch bir tarafdan Xitoylarning uzoq yillik qo'rqitib, ürkütib va qisasxo'rlik bilan boshqarishidan manbalangan bo'lsa, yana bir tarafdan shunday sharoitda insonning ongsizlikdagi o'zini qo'llash mexanizmidan manbalangan edi. Ruh analiz ilmida o'zlik qo'g'dinish mexanizmi ongsiz mexanizm bo'lib, qubul qiluvsiz yoki yoshirin ziyonli qadiqtovchidan kelib chiqargan endishini azaytishni ko'zda tutadi. Masalan, ishda xo'jayinidan dashnam ishtagan bir xizmatchi uyga qaytib kelib ayoliga yoki bolasiga vaqirab ketadi. Chunki ularga vaqirash xo'jayiniga vaqirashga qaraganda ko'p bexatardir. Shu orqali bu xizmatchi xo'jayiniga bo'lgan qo'rsoq ko'pikni boshqalardan elish orqali bu vaqtdagi andisini yengillatadi. Bu bir qism Uyg'urlarning Xitoylardan ololmagan o'chini o'zining qarindoshlaridan elishiga o'xshaydi. Bu ikki xil psixik holat tashqi jihatdan majburlangan qo'rqitish bilan ichki jihatdan jazolanishdan qo'rqishni ichkilashtirish mohiyatda bir tanganing ikki yuzidir. Ammo muhim nuqta shuki, bu o'z navbatida ichkilashgan qo'rqinch shaklidagi ichkilashgan zulmdir. Ichkilashtirilgan zulm odatda mustamlika yoki irqchilikqa to'lgan jamiyatda ko'p yuz beradi. Buningda izilguchi guruhining zulm qilg'uchi guruhining zulm qilish metodlarini o'ziga qarshi ongsiz va hatto ba'zida angliq qo'llanishini ko'rsatadi. Bundoq izilguchi o'zini kamsitish orqali o'zining nazarida yuqori darajada turadigan va hurmatlanadigan guruhiga o'xshashlashish istigini qondiradi. Bu ma'lum bir guruhga uzoq mezgil izlash o'rnida turgandan keyin ezguchilarning o'zlari haqidagi kamsitishlarni va bir taraflamaliklarni ichkilashtirishni, ularni qabul qilishni va o'ziga va o'zi bilan bir guruhdagilarga baho berishni o'lcham qilishni ko'rsatadi. Bu oxirida ularning o'ziga qarata salbiy qarashini va o'zining sho'rpeshanligini o'zidan ko'rishini keltirib chiqaradi. Masalan, ba'zi Uyg'urlarning nihoyatda dabdaba yoki o'zini kamsitish bilan
Uyg'urekning qo'lidan hech kelmaydi deyishi mohiyatda ularning Xitoyning Uyg'urlarning qo'lidan hech kelmaydi deydigan ko'rinishni qabul qilib, uni ichkiylashtirib olganligining mahsulidir. Bu yana o'z atrofidagilardan dardini elish, zulm qilg'usini ongsiz do'rash orqali g'urursizlanishga qarata psixik tangpunlikqa erishmoqchi bo'lish va o'z ishidan zulm qilg'uchi va qilinuvchilik qurilmasini qayta barpo qilish orqali o'zaro to'qinish qatorliq qilmishlarni o'z ichiga oladi. Bu Uyg'urlarning hozirgi holatiga uyg'un keladi. Buningda kollektiv g'ururi dafsanda bo'lgan millatning a'zolari buningdan keyin kelib chiqqan g'urursizlanish tuyg'usiga qarata psixik tangpunlikqa erishish uchun ichki qismda bir-biri bilan bo'lgan jidal majroni ulg'aytish orqali bir-biridan dardini oladi va bir-biriga g'ururini ko'rsatib qo'yishga ziyoda birlashdak benormallikni oshkorlaydi. Bu haqda kitobimizning keyingi qismlarida yana manbalangan aman qilish zihniyati to'xtalamiz. Agar biz bu Uyg'urlarni kuzatsak, shuni bayqay olamizki, qo'rqinchdan manbalangan aman qilish zihniyati ularning qarshiliqining uzil kesil va uzunga so'zilgan bo'lishining kamchil bo'lishidagi asosiy omillardir. Shuningdek, bu ham Xitoyning chet eldagi Uyg'urlarni yiroqdan turib, ularning qarindoshlarini tutqunlik tutish orqali ularning qo'rqimsizlik bilan harakat olib berishi va o'ylashini kontrol qilishidagi muhim omildir. Bu ma'nodan ular ya bir tarafdan butkul Uyg'urlarning kelayotgan qirg'inchilikni faqat o'zining oilasiga kelayotgan zulmga qaraytib tushunib oladi, yoki uni butunlay ko'rmasga sala oladi, yoki texim murakkab ma'nodan o'zining va oilasidagilarning boshiga kelgan zulmning to'g'ri ekanligini ko'ngli tahqiqlay oladi. Bu ma'nodan zulmning eng asosiy shakli tashqi zulmning ichkilashib, o'ziga zulm qilish shakliga aylanishi va uning oxiri berib tashqi zulmni oqlab o'zini gunohkor qilishga yetaklashidir. Qo'rqinch odamni kontrol qilishning eng unumli vositasidir. Mayli qaysi xildagi hokimiyat shakli bo'lsin, masalan, hokim mutlaqlik, fashistik, natsizmlik, sotsialistik yoki kapitalistik hokimiyat shakllari bo'lsin, hammasi odamni qo'rqitish orqali boshqaradi. Ammo qo'rqitishning vositasi va darajasi bir-biriga o'xshamaydi. Buningda qo'llanildigani dal odamning tabiatidagi mono turdagi prinsipdir. Odam azobdan qochadi va shodlikni qo'g'lashadi. Shunga odamni azoblash orqali, masalan, jazolash orqali uni qo'rqitgili va qo'rqitish orqali uni odatda qilishga unamaydigan ishlarni qildirg'ili bo'ladi. Shodlikdimi ham shundoq. Odamni shodlantirish orqali, masalan, mukofotlash orqali uni o'xshashla u odatda qilishga unamaydigan ishni qildirg'ili va qilmaslikka kerak bo'lgandan yondirg'ili bo'ladi. Yuqorqi hokimiyatlarning hammasi degidek mush xildagi mexanizmni insonlarning kontrol qilishi uchun qo'llanadi. Demak, Xitoyning ilgari Uyg'urlarni qo'rqitib boshqarishi bu qatimliq qatlam yuz bergandan keyin texmi yuqori pallaga chiqdi. Chet eldagi Uyg'urlarmi buningdan mustasno qolmadi. Xitoyning Uyg'urlarga hatto ularni qirib turibmi selayotgan qo'rqinchni tövandagi ziyoratdan bilib mumkin. Xitoyning Uyg'urlarga hatto ularni qirib turibmi selayotgan qo'rqinchni tövandagi ziyoratdan bilib mumkin. 2 oy ilgari BDT va Yevropa Birligi rayonida Şinjanning ba'zi tekshirishlarni olib berdi. Hamda mening shahrim bu tekshirishlarga tanlandi. Men ularning nurg'un kishilarni qo'yib berganligini, chunki ularning Xitoyning Uyg'urlarga nimalarni qilayotganligini yoshirish maqsadining borligini bilaman.
Mening onam qo'yib berilganlarning biri bo'lishi mumkin. Ammo men bu xabarning rostligini jazmlashtirolmayman. olmayman. Chunki men uning bilan aloqalashishdan iborat bu xatarga tavakkul qilishni xohlamayman. Chunki ular Xitoy doiralari u chog'da uni qayta qamishi, qiynishi va uningdan battarini qilishi mumkin. Sükut ko'p hollarda Sharqiy Turkistondagi va chet eldagi nihoyatda nurg'un Uyg'ur uchun ta hozirgacha o'zini qo'g'dash mexanizmi bo'lib kelgan bo'lsa-mu va mushu orqali ular Xitoy bilan qarshilashishdan voz kechib kelayotgan bo'lsa-mu, Uyg'ur qatlami yanala Xitoyning aslidagi plani bo'yicha davomlashaverdi. Bu qatlam so'zlagannimi, so'zlamay sukut turgannimi faqat Uyg'ur bo'lsa-la oyab qo'ymadi. So'zlamaganning o'riq tuqqanlari so'zlaganninkidekla jazolanaverdi. Yoki uning jazolanishi faqat bir qancha kungacha yoki oygacha kechikdi. Xolos. Oxirida so'zlagan bilan so'zlamaganning farqi qolmadi. Chunki Xitoyning nazarida Uyg'urlarning farqi yo'q. Ular faqat qidilsila bo'ladi. Shuning bilan bir vaqtda Uyg'urlar dunyoning jumladan ilgari o'zlarining qarindoshlari deb qarab kelgan qarindosh Turkiy millatlarining o'zlarining boshidan kechirayotgan qirg'inchilik tutgan sukutini alam bilan ko'rdi. Yotning sukuti yondan o'ssa, o'zining jondan o'tdi. Bu sukut bir tarafdan Uyg'urlarning tayanchsizligi, g'aribligi va umidsizligini kuchaytirib o'tdi. Yana bir tarafdan bu ba'zi Uyg'urlarning o'z xalqi ustida ilib berayotgan qirg'inchilikqa o'zining tutayotgan sukutini yoshirish orqali bo'ldi. Yoshirun aqlash bo'ldi. Bu ikki sukutga, ya'ni dunyoning bu qatlamini tutgan sukuti bilan ba'zi bir qism Uyg'urlarning o'zining millatining boshiga kelayotgan baloyi ofatlik bu qirg'inchilikqa tutgan sukutiga Xitoyning lagerlari va turmalarida beshiga kelayotgan qora qismat haqida zuvonmi so'zlayolmay, sukutga, ehtimol mangulik sukutga mahkum qilingan Uyg'ur qatlami birlashib, odamning kunini shirkandirgidek jimjitlik paydo bo'ldi. Lagerlar va turmalarda sukutga patirilgan ashu Uyg'urlar, chet eldagi bir qism Uyg'urlar, Sharqiy Turkiston va boshqa joylardagi Xitoylarning va butkul dunyoning degidek o'zlarining boshiga kelayotgan kulfatlarga sukut qilayotganligini bilmaydi. Ular faqat lavlarini unsiz midiriltib, kimlardandir umid kutatdi. Birarining o'ttirg'i chiqib, o'zlarini qutuldirib olishiga talmiratdi. Jimjitlikning mo'jiz kabi buzilishiga sariqatdi. Shundala o'zining beshidan o'tkazgan tasvirligisiz azob-uqubatlarni so'zlashga intilatdi. Chet eldagi nurg'un Uyg'ur uchun dunyoning sukuti ularga qattiq alam qildi. Ularni cho'nqur umidsizlikka g'arq qildi. Ularning ba'zilari o'zlarini qadrsiz, tashlayetilgandek va hatto allaqachon qilgan allaqandoq gunohlar uchun qarg'algandek his qildi. O'zlarini uzoqqa so'zilgan va hatto oxirgacha ko'rinmas azob to'nelining ichida qachon oxirlashi noma'lum bu qirg'inchilikning azoblari ichida qechayotgandek his qildi. Bu hislar ularning ba'zilarining o'ziga ich og'ritish, o'zini kamsitish va o'zini kuchsiz his qilishga elib bordi. Bu hislar bilan ba'zi Uyg'urlar o'zini butunlay tashlab o'tdi. Ular mumkinsizlikning bo'shligiga tashlandi. Bu bo'shliq insoniysizlik bilan bag'ritoshlikdan tutgan muzdek bo'shliq edi. Shunday qilib, Uyg'urlar yangi, yo'chun va so'g'uq dunyoga qaytadan ko'z ochdi. Ular o'zining tig'dek yolg'izligi va o'zini faqat o'zining qutuldira oladiganligi haqidagi bu faktga yuzlandi. Bu dunyoda ular o'zining ich og'riqi, azob uqubatlari, barbod bo'lgan tushlari
va asoratlarini o'zi yolg'iz bir taraf qilishga qoldi. Mana shundaq ahvol ostida yana ba'zilar bu sharoitni normallashtirishga boshladi. Normallashtirish qilmishlar va ideyalarning takrorlash, ideologiya, siyosiy va ijtimoiy o'zgarishlar yoki tashviqot orqali normal bilinishga boshlashidek jarayonni ko'zda tutadi. Masalan, ilgari ayollarning hukumat o'rinlarida huquq tutishini tasavvur qilish mumkin emas edi. Ammo yaqinqi bir necha 10 yillik ijtimoiy islohotlar va ayollar harakatining kuchayishiga ergashib, bu hozir hech kim hayron qolmaydigan bir ahvolga aylandi. Buni xuddi bir aqliy va rad qilishga bo'lmaydigan reallikdek qabul qilishga boshladi. Uyg'urlar ilgari xalqaro sahnalarda yilda bir necha qatimliq kishilik huquqqa aloqador cho'nroq dokumentlardan sirt asosan tilga ilinmagan. Shunga men bilinmagan bir millat edi. 2018-yili Ömer Bik Ali'ning guvohlik berishi va Adrian Zenzining lagerlar haqidagi ilmiy tadqiqotining e'lon qilinishi bilan ilgirki yo'chun bu millat asta-asta hammaga tunishliq bo'lishga boshladi. Ilgari Jongodagi bir oz sonliq millat yoki Uyg'ur musulmonlari deb qaralgan bu millat yana shu Jongoda eng qattiq bostirishga uchrayotgan millat sifatida tanilishga boshladi. Ularning nomimi o'xshamagan matbaa, axborot va muassasalarda xilma-xil atalishga boshladi. Jongoliq musulmonlar, musulmon Uyg'urlar, Uyg'ur azonliqlari va hatto Xitoy musulmonlari. Uyg'ur degan bu millat nomining bu qadar xilma-xil atalishi nuqul holda boshqalarning Uyg'urlarni tushunmasligini emas, balki Uyg'urlarning kimligidagi murakkabliklarni o'ttirg'i chiqardi. Bo'libmi bu Uyg'urlarning boshqalar tarafidan o'zi xohlagan shaklda atalolmasligidek ichinishli holatni o'ttirg'i qo'ydi. Amdilikda Uyg'urlar dunyoga qabohatlik bir tragediya sababli asta-asta tanilishga boshladi. Etnik yo'qotilishga, diniy jazolanishga, kultural qatlamga yoki qatlamga uchrayotgan xalq buni qandoq atash boshqalarning ko'rish nuqtasining qandoqligi qoldirildi. Lager to'g'riliq xabarlar asta-asta ko'rilishga boshlagandan keyin chet eldagi Uyg'urlar tuyuqsiz o'zini xalqaro sahnada boshqalarning jiddiy diqqat nazarining markazida ko'rdi. Xilma-xil nurlar tushirilgan bu sahnada turish ularning ba'zilari uchun haddidan ziyoda bir oz g'alita va hatto paradoksaldekmi bilindi. Chunki Uyg'urlar albatta xalqaroning o'zini va o'zining masalasini qancha tez va qancha to'g'ri bilsa, ularning shuncha ko'ngil bo'lishiga erishgili bo'lganligini bilatdi. Ammo shuning bilan bir vaqtda ular qancha to'nilgan sari o'zining buningga shuncha tayyorliksiz ekanligini his qildi. Shuningdek, ularga diqqat ag'dirilgan sari ularning qanchalik darajada izzat hurmatining dafsanda qilinayotganlik obrazimi texmi ichinishli shaklda namoyon bo'ldi. Qisqasi, bundaq bir yorqin sahna ularni bakla tantirtibatdi. Bu tomoshabinlarga u qadar tez, tuyuqsiz va kutilmagan bir shaklda e'tiqsiz bir fojia sababli to'liq yuzlanish edi. Shuningdek, bu haddidan ziyodalikning yana bir muhim nuqtasi shu ediki, Uyg'urlar tomoshabinlarga parlaq qadimiy kulturga ega millat emas, balki yo'qolish oldidagi modern millat sifatida ko'ringan edi. Texmi ichinishli ularning xeyli ko'p qismi qirilayotgan bo'lsa-mu, yanala nima uchun qirilayotganligini bilmayotgandek edi. Ba'zilari faqat xira-shira holda biz musulmon bo'lg'achqila o'ldirilyapmiz deyaytdiki, ammo Xitoylarning Uyg'urlarni faqat musulmon bo'lganlik uchun qirmayotganligidek sababni ichkirilab tushuntirib berolmaydi. Yana bir nuqtadan ular
nemishqa dunyoning o'zlarining beshiga kelayotgan bu mudhish reallikni tushunolmayotganligini tushunmayotgandekmi qiladi. Odamni eng qaymaqtiradigan bir yeri, gerçi bu sahnada Uyg'urlar ko'z oldida o'zini kuzatayotgan millionlarcha tomoshabinlarning borligini bilsa-mu, ammo ularning mutlaq ko'p qismi degidek, ularning ko'z oldida qirilishiga sukut qilayotgandek edi. Ya'ni ularning ko'p qismi degidek parvosiz tomoshabinlar edi. Bu sahna idrokiy nuqtadan ular uchun ba'zi bir turib rostdek, bir turib xomxayoldek bilinadi. Hech bo'lmasa hamma narsa shu qadar qora besiqqa o'xshaydi. Ular buningdan o'yg'ansala hamma narsa asliga keldigandek qiladi. Ammo ular bu qora besishdan qutulishga tirishgan sari tegsiz bir qorong'ulikqa borgan sari cho'kib ketayotgandek his qiladi. Yig'ib aytganda Uyg'urlar tarixda kam uchraydigan bunday qirg'inchilikni kutmaganidek, dunyoning o'zini tuyuqsiz ko'zitishidan kelib chiqqan gangirash, nomus qilish va ansirash holatlarini kutmagan edi. Bo'libmi, buningda ularning mavjudligining eng uyatli qismi dunyoga bilindi. Ularning bir qismi hatto ruhiy jihatdan yalang'ochlangandek his qildi. Qisqasi, bu ularga kollektiv uyatlanish ilib keldi. Demak, Uyg'urlarning hali ham shiddatda va uzul-kesil bir mudhish bag'ritoshlikda yurgizilayotgan qatlamga qaytirgan inkoslari ularning mavjudligining ularga ta hozirgacha ayon bo'lmagan tartiblarini oshkor qildi. Shuningdek, ularning buningdan keyingi mavjudligini, kimligini, boshqalar bilan bo'lgan munosabatini va dunyoni tushunishini ular his qilolmagudek darajada o'zgartib etdi. Qatlam tajribasi ularning vujudidagi ham parlaq, ham xunuk, ham buyuk, ham pastkash taraflarning hammini o'ttirib chiqardi. Qorong'uligi va xunukligi bilan bu tajriba ularni yo'qotmoqchi bo'lsa, yorug'ligi va yuksakligi bilan ularga yashash jur'atini ato qildi. Ularni vayron qilgan narsa shuning bilan bir vaqtda ularni yashashga undadi. Shu orqali ularning insonligining kirzislik ma'nosini o'ttirib chiqdi. Bu oxiri shundoq bir haqiqatni ayon qildiki, odam kirzis ichida ruhning qorong'uliklariga eng cho'kalaydi. O'zini tegi-tegidan eng toniyalaydi. Ana shu yerda ruhining qorong'uligida vujudidagi hayotlik erasining yo'riqlikqa talpinishining vaznini to'liq his qiladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum qarindoshlar. Anglayotganinglar Doktor Mamtimin A'loning Uyg'ur qatlami psixologiyalik nazar nomli kitobi. Bugun o'qiydiganimiz mavjudlikning 4 tusi. Odam o'zining halok bo'lishiga qadar to'xtamay o'ladi. Martin Heidegger. Bu qatlam dastlabida bizga xuddi surreal va u dunyolik hodisdek bilindi. Xuddi u bizning hayotimizning sirtidek, xuddi u tarixning qorong'uliklarida ilg'o qilish ta'sis bo'lgan bir g'oyiblikdek bilindi. Shundaqla ayni vaqtda bizda uni to'liqi bilan tushunishga yordam beradigan biror uqumi yo'qdek edi. Biz uni nima deb atashni damalliqqa bilolmay, lug'atlarimizga jiddiy murojaat qildik. Uni tamoman tushunishning kamchiligi bizni ta'malliqqa bir kollektiv bo'lish sutimiz bilan nimalarni mangulik yo'qotganligimiz va yana nimalarni yo'qotadiganligimiz haqidagi o'ylarni to'liqi bilan o'ylashdanmi
mahrum qildirdi. Chunki uni haqiqiy ifodalaydigan, gavdlantiradigan va ta'birlaydigan bir uqumning kamchilligi uning to'liq tushunilishiga to'sqinlik qildi. Buningda ko'pincha Uyg'ur tashkilotlar va faoliyatchilar, chet ellik siyosiyonlar, mutaxassislar va faoliyatchilarning bu hodisani nima deb ataydiganligiga diqqat qildi. Bu hodisa dastlabida ig'ir kishilik huquq dafsandachiliklari, ondan kultural qatliam, kultural irqiy qirg'inchilik yoki boshqa nomlar bilan ataldi. Texi yaqingacha uni nima deb atash birlikka kelmadi. Mayli o'z ichimizda, mayli sirtimizda bo'lsin, oxiri Xitoy hokimiyatining Uyg'ur ayollariga qarata sistemalik ilib borgan tug'utni cheklash va bolyotqusidan bovoqlarni majburiy elib o'tishdek inson qalbidan chiqqan harakatlari oshkorlangandan keyin va Xitoy Zinzning ushbu hadisini BDTning qatliam o'lchamiga tushadiganligini o'ttirib qo'ygandan keyin bu atalqu bara-bara qatliamga muqimlashqa boshladi. Ahvol shu bo'lganki, biz xuddi ko'kdan erkinlaylib tushayotgandek bir qorong'ulikqa ko'lliktib qulayotganligimizni xira-shira biletdik. O'lim turmushimizga shundoq tuyuqsiz va shundoq vahimlik ustib kirdiki, biz nima qilishimizni, nima deyishimizni bilolmay qoldik. Vatan o'limgohga aylandi. Biz o'limning zilzilasidan shok bo'ldik. Bu o'limning ta'siri bizning realligimizni butunlay ostin-ustin qilib o'tdi. Ölümdən ibarət bu g'oyat zo'r va mudahish bir kuchning teng kelgusiz qo'rqinchli ta'siri ostida qoldik. Hech qaysimiz buningdan qanday qutulishni bilmaydik. Bizning ilgirki barliq soddaliqlarimiz, galvonliqlarimiz va yengiltaklarimizning hammasi tuyuqsiz o'limning rad qiluvsiz jiddiylik ostiga tushdi. Ba'zilar uchun hayot tuyuqsiz o'limdanmi battar bir jarayonga aylandi. Bu o'zgacha tajriba bizning bu dunyoda bo'lishimizning tuslarini mangulik o'zgartib o'tdi. Biz ilgari ma'lum ma'nidan o'zimizning huzuri ichida yashayotdik, xizmat qilatdik. Ma'lum davlatning pasportiga erishib qolsak, ko'pinchimiz vatanga berib, ota-ona, urug' tuqqanlarimizni yo'qlab kelishning ko'yida edik. Chet elda namoyish desa, necha ming Uyg'ur bor davlatdan aran 10-20 mizla chiqib, Xitoyni andisanda kishilik huquqqa dafsanda qilish bilan ayblab qo'yib, o'zimizgimi, Xitoygami bek yomon bo'lib ketmay, jahonsozlik bilan yashayotdik. Hatta allaqandaq allomillarimizmi bizni Xi Jinping taxtga chiqqandan keyin uning dadasining Uyg'urlar bilan bo'lgan aloqasi tufayli bizning bundan keyin texmi yaxshi kun ko'rib ketishimiz mumkinligi haqida ba'zilab bizni texmi shirin uyqularga masxush qilib o'tgan edi. 2015-yillari Xitoy vatandagi Uyg'urlarni chet elni ko'rib kelishga aydab yurganda bir qismlarimiz o'riq tuqqanlarimiz bilan bu davlatda ko'rishib olganligimizdan shod edik. Ana shundoq bir xotirjam paytda biz lagerlar haqidagi qo'rqinchli xabarlarni anglashga boshladik. Tragediyalar xabarning kuchayishi, Xitoyning Uyg'urlarni vayron qilishining borgan-sari adishi va dunyoning sukuti ichida biz dastlabida mundaq 4 xil mavjudlik tuslarini oshkora qildik. Taqdirchilik, numus, gunoh va yordamchisizlik. Tövəndə bu tuslarni psixologiyalik va falsafaviy nuqtadan qisqacha izohlaymiz. Taqdirchilik. Avval taqdirchilik tusi haqida to'xtalaylik. Bu oldi bilan bizning oldin bekitilgan holatdan qutula olmaydiganligimizni ko'rsatadi. Bu bizning bu xil holatdan
qancha qilsaqmı qutulolmaydiganligimiz, şuna buningga kuchashning behudligi haqidagi burumlangan qarashlarimizni ko'rsatdi. Uyg'urlarning uzoq yillik mustamlaka sharoitidan o'ylaganda, taqdirchilik mohiyatda bizning haddidan oshgan boshqarish, bo'ysundirish, zulm va qattiq intizom muhitida yetishtiradigan bir xil psixik tusimizdir. Buning radikal misoli turmadan iborat o'ziga xos sistemalik boshqarishi bor intizom muhitidir. Bundaq muhitda hech qanday tasodibiylikqa yo'l qo'yilmaydi. Hamma narsa boshda qandoq bekitilgan bo'lsa, shu bo'yicha shartsiz ijro qilinishi kerak. Yakka individualning xohishi, his tuyg'usi yoki erkinligi deganlarning hammasi bundaq muhitda qat'iy nazarga ilinmaydi. Şuna bundaq muhitda uzoq yil yashagan odamda uning suri barg'ansir oshadi va oxirida o'zining hech nimani o'zgartirishga ko'zi yetmaslikdek qarash asta-asta shakllanadi. Tashqi kontrollikning uzoq muddatlik ta'siri bilan uning ichidagilarda oxiri o'zini ichki jihatdan kontrol qilishdan voz kechish boshlanib, o'zini ashu muhitga to'liq topshirib o'tish, uningga taltikus bo'ysunish kelib chiqadi. Yana bir tarafdan bu o'zini qo'g'dash mexanizmining bir qismi bo'lib, bundaq tashqi kontrollikqa qarshi chiqish, badal to'lashdan derak bergachga aman qilish uchun odam uningga bo'ysunishni tanlaydi. Bo'ysungan siri o'zining qarshilik qilish kuchini, texmi muhimi irodasini texmi yo'qtidi. Sharqiy Turkistonning ilgirki usti ochiq turmiligi va uning hozir butunlay lagerga aylantirilishi Uyg'urlarning umumyuzlik mahbuslik sharoitini qurib chiqdi. Bu ham ularning vahshiy intizom ostidagi qarorsizlikqa, amalsizlikqa va bo'ysunishga to'lgan hayotini ta'birlaydigan bo'ldi. Oqibat bu ularning engidagi taqdirchilik qarshini cho'nqurlashtirib o'tdi. Bu kontekstdagi taqdirchilik turmaga solinishga o'xshaydi. Uningdan qutulmaslikdan kelib chiqadigan amalsizlik engi bor. Belgiyalik psixolog Gigomi Engelbertning qarashicha, turma mahbuslarning bo'shliq, vaqt va tan haqidagi takshiliklarni o'zgartirib o'tadi. Hissiyot turmushini ozlashtirib o'tadi hamda kimligini muhimsizlashtiradi. Ular uchun o'xshamagan tezlikda ikki xil vaqt yo'nalishi bo'ladi. Birinchisi ularning kundalik turmushi bilan bog'langan vaqt bo'lib, haddidan ziyoda takrorlikqa to'lgan. Mahbuslar qandoq vaqt uxlash, qo'pish va yuyinish qatorliqlarni tanlay olmaydi. Bularni gundupaylar ularga belgilab beradi. Ularda asosan hech qanday bir ishga qarata qaror berish huquqi bo'lmaydi. Yana biri mahbuslar bilan hech qanday mas qadamlik munosabati bo'lmagan tashqi dunyodagi vaqtdir. Men qo'yib berilgandan keyin yavruni yoki yer shariviy o'rin belgilash uskunisini bilmaydigan mahbuslarni ko'rganman. Qisqasi, turma ularning ijtimoiy sizlashishini keltirib chiqaradi. Ularning dunyo bilan bo'lgan munosabatini cho'nqur o'zgartirib o'tadi. Bu nuqtadan olganda taqdirchilik odamning o'ziga ta'sir ko'rsatayotgan kuchga qarata hech qanday aks ta'sir ko'rsatilmaydiganligini bilgandan keyin barliq qarshilik va reallikni o'zgartirish urinishlaridan voz kechish xohishini ko'zda tutadi. Buningda o'zgarmas bir kelgusining yuzlanishiga ishonish va o'zini uningga topshirib o'tish xohishi bara-bara yetiladi. Taqdirchilik reallikqa pasib qatnashish shakli bo'lish sifati bilan uningga moslashish iqtidorining kamchilligi va uni o'zgartirish g'oyasining tuvan yoki asosan yo'qligi bilan xarakterlanadi. Bu hatto shaxsning yoki kollektivning o'zining farovonligiga ko'ngil bo'lmasligidan kelib chiqadigan sharoitni o'zgartirolmasligi holati sifatida tushuniladi. Uyg'urlarning qarshidagi taqdirchilik
Bo'libmi Uyg'ur qatliamidan keyin texmi kuchaygan taqdirchilik mohiyatda bizning kimligimiz, tariximiz va realligimizga singib ketgan. Bo'libmi u Uyg'ur kulturining, ya'ni biz tanlashdan ilgari bizni tanlagan kulturimizning negizlik qismlarining texmi kuchlik va gavdalik aks etishidir. Nietzsche o'zining Jahonkezdi va uning soyasi degan asarida Türk taqdirchiligi degan atalg'uni o'ttirib qo'ydi. Bu atalg'u orqali u odamning saqlanig'ili bo'lmaydigan hodisiga bo'lgan voz kechish pozitsiyasini tushundirdi. Türk taqdirchiligining mana mushundoq mohiyatlik kamtikligi bor. Ya'ni u odam bilan uning taqdirini bir-biridan farqli ikki narsa deb qaraydi. Bu nazariyaga asoslanganda taqdiri bilan elishib, uni mat qilmoqchi bo'ladi. Lekin oqibatda taqdir hamon g'alaba qozonadi. Shunglashqa eng aqliy yo'l voz kechish yoki u odam o'zining ko'ngli xohlagan shaklda yashashdir. Fakt shuki, har bir odam taqdirning bir parchasidir. Bu ma'nodan taqdirchilik saqlanğılı, şun o'zgartkil bo'lmaydiganini qabul qilishni ko'rsatadi. Türk kültürü bilan manbadash bo'lish sifati bilan Uyg'ur kulturel kimligi ba'zilar uchun ma'lum ma'nodan taqdirchilik pozitsiyasiga egidir. Bu pozitsiya qatliam davomida texmi kuchayishga boshladi. Ba'zilar o'zlarining Uyg'ur bo'lib tug'ilib qolganligidan qattiq pushaymon qildi. Buni menga xeyli nurg'un Uyg'urlar oshkora yoki yoshirin shaklda dedi. Ularning qarashicha Uyg'urlik, ya'ni ularni mushundaq bir qatlamga duchor qilgan Uyg'urlik ular uchun bir qog'ozdek taqdirmish. Nietzschening qarshidagi taqdirchilik Türklarning kutilmagan, tushundirgisiz yoki tasoddifiy baxtsizlikni tushuntirish yo'lidir. Bu orqali kishilar qiyinchilik va baloyi ofat bilan yarashishga va uningdan olqishga ilhomlantiriladi. U taslimchilikni emas, balki birovning o'zining bu dunyodagi oldin ola bekitilgan ahvolni qabul qilishini ko'rsatadi. Mushu kontekstda men Uyg'ur qatlamini qisqacha tahlil qilaman. Xitoyni asos qilgan jamiyatda Uyg'ur bo'lmoq kundalik xiristdir. Biologiyalik nuqtadan Uyg'urlarning yuzi Xitoylarninkidan xarakter, shakl va rang jihatdan farqlanadi. Ammo bu faqat biologiyalik farqni ko'rsatmaydi, balki uning siyosiy ma'nosi bordir. Bu oldi bilan Xitoylik bilan Uyg'urlik o'rtasidagi tubki farqni bildiradi. Xitoy uchun farq qadimdan boshliqlikni, yotvoshlikni va texmi muhimi tahdidni bildiradi. Bu haqda Xitoylarning mundaq bir mashhur so'zi bor. Mening qavmimdan bo'lmaganning yuragi menga so'qmas. Fei wo zu lei chi shim bi. Shuning uchun yotliq, farq Xitoyning vujudida andish qo'zg'arliq omildir. U ya yo'qotilishi ya bo'ysundirilishi kerak. Yo'qotilmaganida vaqtincha bo'ysundirilib turiladi. Ammo adoqqa nishon yanala uni yo'qotishdir. Chunki u yo'qolmaydi ekan. Xitoyning kallasi hargiz xotirjam bo'la olmaydi. Shunga Xitoylar hammani o'ziga bo'ysundirishni istaydi. Bu xuddi ularning chet el odam, narsa va yer nomlarini beshamlik bilan cho'qim o'zining tilining talaffuzi ortiga bo'ysundirishiga o'xshaydi. Ular faqat o'zining tilidala hammani o'ziga bo'ysundirishidagi qurol sifatidagi tilidala xotirjamlik his qiladi. Buningdan shuni yana ko'ra olamizki, til har vaqt Xitoylar uchun reallikni bo'ysundirishdagi siyosiy quroldir. Ondan u odam bilan odam o'rtasidagi aloqalash qurolidir. Shuning bilan bir vaqtda yotvoshlik salbiy ma'noga ega bo'lib, siyosiy jihatdan xatarlik,
psixologiya jihatdan oldin faraz qilg'ili bo'lmaslik va diniy jihatdan maslalik bo'ladi. Bo'libmi Uyg'urlar uchun 5-iyul qirg'inchiligidan keyin shundoq bo'lib keldi. Bu ma'nodan Uyg'urlarni Xitoy jamiyatida nihoyat osonla bilib olg'ili va osonla qaram qilg'ili bo'ladi. Masalan, Uyg'urlarning soqol qo'yishi 2017-yildan tortib cheklandi. U Xitoy jamiyatiga xirasibdi mos kelmaydi deb qaraldi. Qadimki Xitoyda soqol shakliga beqib jasoratning, pishib yetilganlikning va ijtimoiy o'rinning belgisi deb qaraladi. Modern Xitoylarda soqol burunqidek qo'yilmas bo'ldi. Bu haqda Xitoy ziyolisi Lin Yutang mundaq deydi. Kishilarning chechi va terisining rangi necha ming yillik madaniylashgan uy ichida yashashning mahsulidir. Erlarning yuzida soqolning umumyuzlik bo'lmasligi yoki oz bo'lishi mushxil unumning bir timsolidir. Bu nurg'un Xitoy erlarining shaxsiy soqol birtivosini qandoq ishlatishni bilmasligidek paketni mumkinlikka aylantirdi. Xitoy Xalq Cumhuriyati qurilgandan keyin soqol kona an'ananing bir qismi sifatida madaniyat zo'r inqilobida tashlab etilgan 4 konalik, kona urf-odatlar, kultur, odatlar va ideyalar tarkibiga kirgizildi. Shu munosabat bilan shuni deyish mumkinki, soqol qo'yish ijtimoiy va kultural jihatdan ko'nliqqa tava deb qaralib, rag'batlantirilmaydigan qilmishga kirgizildi. Hatto bu xil holat kommunist ustozlari deb qaraladigan Karl Marx, Engels va Leninlarning soqol qo'yish odati bilan qarama-qarshilik shakllantirsimi, garchi Xitoy kommunistlardan Zhou Enlai bilan Mao Zedongmi yosh vaqtlarda soqol qo'ygan bo'lsa-mu, keyincha hammasi inqilobiy birdaklik va yo'ldoshlik an'anasining obrazini barliqqa keltirish ehtiyojidan soqollarni oldirib etdi. Shuning bilan Xitoy siyosiy zihniyatida soqol farqining, birdaksizlikning omili bo'lib qoldi. Uyg'urlar o'zining Xitoylar bilan o'xshabroq ketadigan an'anaviy odati bo'lmish soqol qo'yishni o'z jamiyatida davomlashtiraverdi. Ular uchun soqol dal ijtimoiy salohiyatning, aql-farosatning, yashanganlikning belgisi edi. Diniy jihatda rag'batlantirilgan odat edi. Ammo o'xshash soqol yaqinqi yillarda Xitoylar uchun yo'l qo'yildi. Ammo Uyg'ur uchun cheklandi. 2017-yili Xitoy hokimiyati Uyg'urlarning soqol qo'yishini kiyim-kechakni boshqarish nizomnomasi bo'yicha cheklash qonuni chiqardi. Xitoy hukumatı bu cheklashni terrorizmga qarshi turish bahonasida qildi. Uningcha uzun soqol qo'yish diniy pozitsiyaning va qarshilikning tashqi ifodasi edi. Buningga xiloflik qilganlarning jazosi keyincha Xitoylarning atalmış qayta tarbiyalash markazlari bo'ldi. Xitoylarning Uyg'urlarning soqoliga bunchalik rezil va qattiq muomala qilishiga ma'lum ma'nodan uning Uyg'urlarning diniy kimligini belgisi bo'lganligi sabab bo'lgan deyishga bo'ladi. Masalan, keyingi 11-sentabr dunyosida mayli g'arb yoki bir qism sharq davlatlari bo'lsin, ularning ijtimoiy mediasi, gazet jurnallari va kartonlarida musulmonlarning obrazi mundaq 3 shay bilan bog'lanib qayta idroq qilinishga boshladi. Diniy kiyim-kechak, soqol va qilich. Buningda diniy kiyim musulmonlarning diniy kimligiga, soqol ularning urushqoq va agressiv xarakteriga hamda qilich ularning e'tiqodining qo'rqinchli mohiyatini yo'shirin shaklda simvollik ichib beradi deb qaraldi. Bu karikaturiyalashgan obrazlar Xitoylarning idrokiga, tuvan angsizligiga kirib o'rin oldi. Ya'ni u shundoq bir shaklda o'rin oldiki, soqol tahdidning belgisidir. Nurg'un Uyg'urlar shuning ishonadiki, ayni vaqtda Xitoylar qurgan Saddichin sepilining sirtining shimoli va g'arbida yashagan hunlar
ularning ajdodlaridir. Ayni vaqtda onlar Xitoylarga nurg'un qitim hujum qildi. Xitoylar ularning boshqa xalqlarga qaraganda o'zlarining eng vahshiy dushmani qatorida ko'rdi. Chunki onlar ularga tarixda necha qitim uzil-kesil yemirilishdek tahdidlarni soldi. Şuna onlardan qo'rqish Xitoylarning kollektiv yo'shirin engining cho'nqurliklariga o'rilishib ketgan desak, mubolag'alashtirib aytgan bo'lmaymiz. O'ttira xandonlikning qadimki siyosiy yo'llari o'zlarining chegarasini onlarga qarshi qattiq qo'g'dashga tushdi. Xan Udi oxiri onlar bilan elishib, ularni mag'lub qildi. Shuning bilan Xitoylar o'zlari yavoylar deb qaraydigan onlarga ulpan topshirishdek haqoratdan qutuldi. Bu g'alaba ularni onlardan qo'rqib yashashdan ozod qildi. Gerçi onlar oxiri mag'lub qilingan bo'lsa-mu, Xitoylar onlarning o'ziga elib kelgan zulm, qo'rqinch va xo'rliqlarni hargiz unutib qolmadi ham qalolmaydi. Ularning kallasida xuddi hunlarning Xitoycha atlashida gavdlangandek, hunlar hali ham texicha bo'ysundirilmagan yavoyi qullar edi. Bu qullar uzil-kesil yo'qitilmoqcha ularning kollektiv angsizlikdagi hun qo'rqinchi hargiz tugamaydi. Ular reallikdagi saddichinning idrokida so'qib olgan doirasidan hargizmi sirtqa chiqolmaydi. Bugungi Uyg'urlar ashu qadimki hunlarning avlodi bo'lmish g'arbiy diyardagi bu yavoyi Uyg'urlar hali ham Xitoylarning qalbida ularning 2000 yildan beri tugamgan yoshirin kollektiv qo'rqinchini qayta paydo qiladi. Uyg'urlarga bugun Xitoylarning qilayotgan odamning aqli ishongisiz bu o'chmanligining manbasi necha ming yillik tarixdan keladi. Tarix yozadigan, uningdan ibrat oladigan va har vaqt kelgusini qurishga ishiltadigan anga ega Xitoylar uchun Uyg'urlarga bo'lgan bu tarixiy o'chmanlik vaqtning o'tishi bilan unutilib qolmaydi. Balki biror g'idiqlug'ichi bilan davomli o'tirg'i chiqadi. Hatto ba'zida biraqli partalab o'tirg'i chiqadi. Amaliyotda Sharqiy Turkistonda Uyg'urlar ko'rayotgan inson qalbidan chiqqan bu muomalalar mohiyatda bu qadimki to'qinishning real va qayta idroklangan to'qinishning davomlashishidir. Shuni tushunish tas emaski, har qanday bir Uyg'urning soqol bilan yana bir Xitoyning oldida namoyon bo'lishi ularning isiga tarixda hun yavoyilari solgan qo'rqinch bilan keyin mediada yitirilgan islom qo'rqinchisinin birikmasini biroqla yaltida soladi. Uyg'urlarning kimligi qo'zg'aydigan ilgirki qo'rqinch hozirgi musulmonlarga bo'lgan qo'rqinch bilan qaytadan kuchaygan va idroklangan deyishga bo'ladi. Xitoylar bilan Uyg'urlar o'rtasidagi to'qinish nuqul holda siyosiy sohada yuz bermaydi. Balki u tarixiy, jumladan tarixiy ong sohasidami yuz beradi. Bu ikki millatning bugunila emas, balki bugunini barliq keltirgan o'tmishimi hali ham to'qinishdadir. Bu xuddi bizga bir qismatdek bilinadi. Biz xuddi tarix va kultural nuqtadan, garchi ilm-fan nuqtasidan bo'lmasa-mu, yanala bir deterministik oldin ola belgilangan dunyoda yashayotgandek his qilamiz. Uyg'urlar xuddi yanala 2000 yildan beri tugamayotgan bu qora beshikka o'xshab ketadigan tarixda Xitoylar bilan elishyotadi. Albatta, bu to'qinish dastlabida boshlanganida u vaqtda na Uyg'ur, na Xitoy deb aniq bir millat yo'q edi. Shundaqdimi ularning bir-biri haqidagi tarixiy idroklari keyingi kollektiv milliy ong nuqtasidan bir-biriga g'alati tarzda bog'landi va bu bog'lanish
günümüzdeki yeni hadiseler, siyasi ihtiyaçlar ve dünyavi klimatlarda qaytadan canlandırıldı. Bu ahirda bizni vaqtning haqiqatan 2000 yildan beri o'tganligidan gumonlantirib qo'ydi. Bu tarixiy bağlanışning qayta canlanishning yana bir g'alitiligi shuki, ilgari Xitoylar Uyg'urlar ota-bobolaridan qo'rqib, Saddichin sepelini soqqan bo'lsa, bu tarixiy bağlanışning qayta canlanishining yana bir g'alitiligi shuki, ilgari Xitoylar Uyg'urlar ota-bobolaridan qo'rqib, Saddichinni soqqan bo'lsa, әмділікті яны ұйғырларны қорқыншлық деп қарап, ularni g'aljirlik bilan 4 tomning ichiga band qilyotidi. Lagerlar va turmalar. Bu shuni ishora qiladiki, xuddi Uyg'urlarning kaynidan yepishib kelgan mushu qismat hali ham tugamagandek. Uningdan sirt Sharqiy Turkistonning bulung pushqoqlarini qoplab ketgan kuzatish kameralari Uyg'urlarning realligining qechib qutulg'isiz bir koordinatsiyasini barliqqa keltirdi. Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlar hozir Xitoyning vaqt, makon koordinatsiyasida har zaman, har yerdan to'ng'ili va zo'r topilsa, tutquli bo'ladigan holatga elib kelindi. Hatto ularning vujudidagi ginning xaritasimi Xitoylarning qo'lida. Bu dal ularning tarixdagi dushmani bo'lmish Xitoylar bilan bo'lgan elishdagi qechib qutulg'usizlikning ularning mavjudligining ichi sirtidagi fizikalik jihatdagi qechib qutulg'usizlik shakliga o'zgarishidir. Bu xil qo'rqinchlik va cho'ng akining ko'zidan qechib qutulg'uli bo'lmaydigan distopiyancha dunyoda Uyg'urlarning shaxsiyati yo'q. Ular ham hech yerga qechib ketolmaydi. Ularning shaxsiy bo'shliqi zo'rluq, zo'ravonlik bilan egalendi. Ular sirtda bir ommaviy shaxsga aylantirildi. Ular o'zining boshqalarga ko'rinmaslik huquqidan majburiy ayrildi. Ular har tarafdan ko'rgili va kuzatgili bo'lgan bir jismga taraytildi. Yig'ib aytganda, ularning barligi o'zlarining dunyosi tuproqida ko'ztildigan, arkasıga her vaqt tushilgan va obyektivlashtirilgan barliqdir. Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlar uchun har vaqt kuzatish kameralarining kuzatishi ostida yashash ularga nisbatan o'zining shaxsiy hayotiga bo'lgan igidorlik kuchining yo'qolganligini bildiradi. Xitoylar texim ilgirlab ularni tashqi jihatdan emas, balki kallasidanmi kuzatish va qayta shakllantirish uchun lagerlarga soludi. Lagerlarda Uyg'urlarning tenili emas, balki ularning kallasi ruhiy xo'rliqqa uchraydi. Qiyin qistoqqa ilinadi va asta-asta vayron qilinadi. Kallasini vayron qilishda Xitoylar xuddi Ömer Bek Ali aytgandek tova qilishlar, Xitoyning siyosatlarini, jumladan Xi Jinpingning uzundilarini to'xtamasdan yadlash, o'z-o'zini tanqidlash, diniy e'tiqodidan voz kechish va kulturidan yuz o'rishga majburlanadi. Bu ularning kallasida Uyg'urlikqa oid hech qanday bir narsa qolmaguncha davomlashadi. Oxirida ular bir o'simlik odamga aylantiriladi. Ichidan ro'yi sug'urilgan, quruqdalgan va oxiri ichilariga kirib ketgan bir terror orqali yilik-yiliklargacha vayron qilingan. Chet eldagi nurg'un Uyg'urlarning ahvoli buningdan ko'p farqlanib ketmaydi. Masalan, chet eldagi Uyg'urlarning psixikasi Xitoylarning lager, turma va qo'l emgiki o'rinlarida Uyg'urlarga qilinayotgan zulmdan og'ir ta'sirga uchrayotidi. Ularning ba'zilarining psixikasi vatandagilarninkidan farqsiz va hatto battar. Chunki Xitoylarning qutulish basi mushkul obrazi ularni ham o'ngida, ham tushida hali ham aramsizlantiryotidi. Ular ham Xitoyning hissiyot lageriga solangan, o'zini uningda to'xtamasdan tipirlayotgandek,
qutulish uchun jon jahli bilan tirkishayotgandek his qiladi. Bu vaqtda Zulfiya xonimning Avstraliyaliklar gazetida ana Uyg'ur qora besishining oxirlashiga yordam berishni o'tinadi degan suhbat ediki, buni bayonlari hali ham vakil xarakterlikdir. Men o'zimni yordamchisiz va umidsiz his qilaman. Biz tinch hayotni izlayapmiz, ammo bizning hayotimiz tinch emas. Psixik nuqtadan biz tinch emas. Men har kuni butun kechadagidek qora besishlarim bilan ilishib chiqaman va ondan shuni bilamanki, dunyo buningga e'ron qilmaydi. Shuningdek, nurg'un Uyg'urlarning menga deyishicha, ularning tushining ko'p qismi vatanga qaytib, oilasidagilarni izlash bilan boshlanadi. Ondan qandaqdir birdilla Xitoyning saqchilarining, armiyasining yoki odatdagi Xitoylarning o'zini orqasidan qo'g'layotganligini bayqaydi. Shuning bilan jon jahli bilan qochadi va chiliq-chiliq targa cho'milganicha varqirab bu qora besishdan uyg'onib ketadi. Ertasi mushquldagi qora besish yana o'xshash shakl va mazmunda davomlashadi. Xitoylarning qo'rqinch soldigan obrazlari yana chet eldagi ba'zi Uyg'urlarning kallasiga ching o'rnashig'liq. Ularning Xitoyga qarshi so'zlashi bu obraz tarafidan cheklanadi. Ular ya tuqqanlari haqida guvohlik bera olmaydi, ya Xitoylarni ayblab qo'rsoq ko'pkin chiqaradigan namoyishlarga qatnasha olmaydi. Aksicha, Uyg'urlar yo'q yerlarini tanlab, siyosatga aralashmaslik orqali mingisdagi Xitoyning surlik va qiynog'uchi obrazini rozi qilishga urinadi. Xitoyga kallasida bo'ysunib yashayverdi. Yuqorqilardan shuni ko'rilishga bo'ladiki, bir odam uchun eng chong turma fiziklik turma bo'lmasdan, balki ruhiy turmadir. Odamning qo'rqinchga to'lgan kallasiga bekinib qolishidir. Kalladagi ziyoda qo'rqinch odamni umidni ko'rolmaydigan, uning uchun kurash qila olmaydigan qulga aylantiradi. Odam o'zining qo'rqinchi orqali dushmanining quli qilib qo'ydi. O'zini uning uchun ezib berdi. Mana bu insonning eng echinishli baxtsizligidir. Mana mushundaq inson qalbidan chiqqan zulmlar orqali Xitoy o'zining Uyg'urlardan qadimdan ololmagan o'chini elavatadi. Bu orqali Xitoy qalbini 2000 yil parakanda qilib kelgan qo'rqinchdan ozod qilishga tirishyapti. Shundaqla Uyg'urlarga yavoilarcha zulm qilish orqali Uyg'urlarning aslidagi yavoiy obrazini Xitoylarga ko'rsatmoqchi bo'lyapti. Uyg'urlarning asli mushundaq bo'lish tegishlikini ular qechib qutula olmaydigan bir taqdirda qilib ko'rsatishga urinyapti. Numus. Uyg'urlarning dunyosi tashqi jihatdan butunlay vayron qilinyapti. Uylar, mahalla ko'ylar, masjidlar, Uyg'urcha uslubdagi qurilishlar, Uyg'urlarga tava va Uyg'urlikqa vakillik qilgan har qanday bir muassasa, simvollik belga va ishinish shafqatsizlarcha buzg'unchilik uchrayotdi. Ko'ch-ko'ylarda Uyg'urlarni ko'rgili bo'lmaydi. Mushundaq ahvolda Uyg'urlarning mavjudligi ba'zi Uyg'urlarga majburiy holda gunohlik, jinoyatkor va numusliq mavjudlikqa aylantiryapti. Uyg'ur o'zining kimligidan numus qilishga majburlanyapti. Eng ig'ir bo'lganda bu hodisalar Uyg'urlarning o'ziga ishonishdan qilishi, o'zini kemsitishi va oxiri o'ziga nafratlanishni keltirib chiqaradi. Fransiya filosofi Sartre uchun numus o'z bilan o'zga, men bilan boshqalar o'ttirisidagi o'zgacha munosabatni ta'birlaydigan uqum bo'lib, uningda o'zining ojizligi o'ttiriga chiqadi. Bu mavjudlik tusining markazida odamning o'zini o'ng'aysizlantiradigan va shon-sharafini yaksan qiladigan sharoitdan qochishga bo'lgan unumsiz urinishi bor. Numusda odamning mushundaq o'ng'aysiz sharoitda boshqalarning qochay degan sari qocholmasligidek bir amansizligi bor. Uningda odamning o'zini tuyishi, idroq qilishi va anqirishi yo'qmasdan aksicha texmi kuchaydi.
Odam boshqalardanla emas, balki o'zidanmi qochaman deb qocholmayotgandek. Bu ma'nodan nomusda odam o'zining tinidan ajray olmay to'xtab qoladi. Kallasiga texmi sig'diradi. Nomusda odamning o'zining tini bilan kallasiga qanchalik bog'lanib qolganligi eng aniq tuyg'uda o'ttirib chiqadi. Psixologiya nuqtasidan nomus men o'zim anqirgan alohida psixik holat bo'lish sifati bilan nomuvofiqlik, arzimaslik, sharafsizlik, pushaymon, amalsizlik hislarining birikmasidir. Uningda boshqalar bizni nomusga qo'yganida yoki o'zimiz boshqalarning oldida ma'lum bir nomuslik ishni qilib solganda, ba'zilar o'zimizning mavjudligining qimmatini suollaymiz. Ba'zida o'zimizning mavjudligining qimmatini suollaymiz va hatto uni shu vaqtning o'zida bo'lsa-mu inkor qilish darajasiga boramiz. Ashu so'rindan jimmida yo'qolib ketishni, ikkinchi boshqalarga qaytib ko'rinmaslikni arzulab ketamiz. Yana bir nuqtadan nomusda kallamizda biz faxrlanib kelgan ideal o'zlik obrazimiz tuyuqsiz yoki salbiy ta'sirga uchraydi. Yoki vaqtliq bo'lsa-mu ko'paygan bo'ladi. Nomus bizning mavjudligimizga qarata o'zimizda gumon tug'iladigan va bizning sharoitimizga qarata nomuvofiq ekanligimizni bildiradigan mavjudlik holati bo'lg'achqa, uningda bizning dunyo va boshqalar bilan bo'lgan munosabatimizda jiddiy o'zgarish yuz beradi. Oxirida bu bizning o'zimiz bilan bo'lgan munosabatimizga ta'sir ko'rsatadi. O'zimizning ideal kimligi, mayli biz uni qanchalik darajada saqlab qolishga kuchamayli, bizdan vaqtliq bo'lsa-mu yatlashidi. Biz ichimizda vijdonimiz tarafidan ayblanamiz. Ba'zida boshqalarning nazarida o'zimizni ayblashga taraqqiy qilib, o'zimizga qattiqlashib ketamiz. Hatto o'zimizdan xuddi boshqalardek nafratlanishimizmi mumkin. Bu vaqtda o'zimizga boshqalar bizga qilgan muomala qilamiz. İçimizden netçigi bölünümüz. Yana bir nuqtadan ba'zilarimiz nomus qilmaymiz. Hatto dayus kelimiz. Biz nomussizligimiz orqali o'zligimizni ichimizda jazolashdan qutulamiz. Bu chaqda yuzimning qilliqi, jinimning rohati bo'ladi. Bu ma'nodan nomussizlikni odamning o'zligini qo'dashdagi bir xil qo'rinish holati sifatida tushunishga bo'ladi. Bu qatlamning dasipida chet eldagi Uyg'urlarni eng qattiq nomusga solgan xabar turmadagi Uyg'ur qiz ayollarining inson qalbidan chiqqan shaklda bosqinchilik uchrayotganligidir. Uyg'ur qatlami Amani Mehrigul Tursun o'zining mediaga bergan bayonlarida bosqinchilikning lager va turmlarda keng elib berilayotgan jinsiy tajovuzchilik ekanligini o'tirib qo'ydi. Sayragul Saodatboy qizi Gulbahar Jelilova, Qalbinur Sidiq va boshqa amallarmi o'xshash mazmunni o'xshamagan nuqtadan bayon qildi. Shuningdek, Uyg'ur kishilik huquq faoliyatchisi va ziyolisi Abduvali Ayibmi bir qatimliq suhbatida o'zining Xitoy tutqunligida jinsiy zo'ravonlik uchrashdek qo'rqinchli aslamasini qisqacha deb o'tib ketdi. Xitoy turmalari va lagerlarida Uyg'ur qiz ayollari va hatto erlarining jinsiy tajovuzchilik uchrashi oldi bilan bir jinsiy jinoyatdir. Har bir Uyg'urning badaniga qilingan jinsiy tajovuzchilik mohiyatda ularning ro'yi qilingan tajovuzchilikdir. Bu tajovuzchilikning maqsadi lager va turmadagi Uyg'urlarning g'ururini dafsanda qilishni va shu orqali ularni nomusdan o'zining qadr-qimmatini his qilish va ifodalashdan zo'rliq kuchi bilan qoldirishni ko'zlaydi. Bunday jinoiy qilmishda uvalliqqa uchrag'uchi faqat bir jinsiy obyekt sifatida qaraladi. Bu obyekt zo'ravonlik qilg'uchi tarafidan o'zi xohlagan bir shaklga zo'rliq kuchi bilan kirgiziladi. Yaqinda Erkin Asiya radiosining ziyoratini qabul qilgan Sharqiy Turkistondagi sobiq lager o'qituvchisi Qalbinur Sidiq xonim lagerlarda Uyg'ur qiz ayollari duchor bo'layotgan jinsiy zo'ravonlik
va jinoyatlar haqida mundaq deydi. Lagerdagi saqchining qalbinurga hech kimga tinmaslik haqida qasam qildirib aytib berishicha, har kuni 4-5 qiz so'roq bahonasi chaqirtilib, lagerning amaldor va saqchilar tarafidan bosqinchilik qilinadi ekan. Ular hatto qizlarning avrati va maqtiga tok kaltikini tiqib qiynab o'zir oladi ekan. Qalbinur xonim aslimisida yana Uyg'ur qiz ayollarga noma'lum dorilarning yegizilayotganligi va bu dorilarning ehtimol tug'ut cheklash dorilar bo'lishi mumkinligini o'ttirib qo'ydi. Sistemlik bosqinchilik urush qurolidir. Bu orqali ziyonkashlikka uchirg'uvchilarning nomusda ruhiy vayron bo'lish ko'zlanadi. Qarshi tarafga psixik jihatdan ig'ir zarb bergili bo'ladi. Ularning qalbida qoladigan yo'qolmas asorat ularning ba'zilarini ishidan tugishga olib boradi. Uyg'ur kulturi keng ma'nodan olganda bir xil konservativ kulturga kirdi. Bu hali ham er izmlik qarash ustun o'rin turadigan kulturdir. Uningda islomiy aqidalarning ta'siri intayin chunqur. Islom dini qiz ayollarning jinsiy zo'ravonlik uchrashini qattiq cheklaydigan bir dindir. Shu sabab Uyg'urlar tarixdan beri bosqinchilik qilmishiga intayin sezgur va qattiq muomala bo'lib kelgan. Mushundaq bir milliy, diniy va kulturel to'pliqning endi qiz ayollarining lagerlarda sistemlik bosqinchilik uchrayotganligini anglash, tasavvur qilish qiyin bir haqoratdir. Hattoki bu bilganga o'lim bilan teng bir haqoratdir. Uyg'ur kulturi azaldan qiz ayollarni qo'g'dab kelgan va ularga yuksak hurmat bildiradigan bir kultur bo'lib, ularni mehr shafqatning manbai va jamoat hayotining homiysi sifatida ko'rib kelgan. Amdilikda bo'lsa bu go'zal kulturel qimmatlar vayron qilinyotidi. Necha million Uyg'ur erlarining keng ko'lamda lagerga solinishi bilan ularning qizlarini, ayollarini, onasini va boshqa ayol urug' tuqqanlarini qo'g'day olmasligi mislisiz biz ojizlikning o'tirg'i chiqishi bo'lyapti. Ular hozir boshqalarni emas, hatto o'zini qo'g'day olmas holga tushib qoldi. O'zining ojiz deb qaraladigan qiz ayollarini va suyimlik odamlarni qo'g'day olmaslik mayli vatandagi, mayli vatan sirtidagi bo'lsin, vijdoni bor barliq Uyg'ur erlarini nomus qo'ydi. Ilgari Mo'ng'ullarga, Manjularga va keyin Xitoylarga o'zining ayollariga beadablik qilganlik uchun qarshilik ko'rsatilgan Uyg'ur erlari hozir bundoq bir ko'tirib qo'pqisiz alamni, xo'rliqni ko'tirib yurishga majbur bo'ldi. Bu ham Xitoy mustamlikchilarining Uyg'urlarni ruhidan, vijdonidan va g'ururidan ayirib, ma'naviy jihatda kollektiv vayron qilish planining bir qismidir. Eng qabih psixik hujumlarning biridir. Uning ustiga Xitoy hukumati Uyg'ur erlarini asosan degidek lager turmalarga solib qo'yib, Xitoy kadrlarini Uyg'urlarning uylarida qo'shmaq tuqqanchilik nomi bilan birga turishga o'rlashtirdi. Buninglik bilanla qolmay, Xitoy erlarini Uyg'ur ayollari bilan to'y qilishga qiziqtirgan kompaniyalarni boshlab Uyg'urlar bilan to'y qilganlarga iqtisodiy jihatda yordam berish va'dasini berdi. Buningga aloqador tashviqotlar Xitoydagi ijtimoiy medialarda ochiq-oshkora tarqalishga boshladi. Uyg'urlar uchun bu haqorat ustiga haqorat bo'ldi. Bu haqorat ustiga haqorat bo'ldi. Bu Xitoy hukumat tarafidan majburiy elib berilayotgan zo'ravonlik qilg'uchi bilan zo'ravonlik qilinuvchining majburiy nikohi edi. Bu ham Uyg'urlarning qanchalik darajada nomuslik ahvolga tushirib qo'yilayotganligini va ularning sistemlik g'urursizlantirilayotganligini tushuntirib beralaydi. Uyg'urlar uchun bu qabohatlik nomus butun millatning ma'naviy jihatdan Xitoy tarafidan kollektiv bosqinchilik uchrashidir.
Bu Uyg'urlikning har kuni degidek ochiq oshkora dafsana qilinishidir. Bu ziyonkashlikka uchrag'uchiga qilingan sistemalik, qonuniylashgan bosqinchilik bo'lish sifati bilan bir butun millat a'zolariga avloddan avlod davomlashadigan xo'rliqni, asoratni qoldiradi. Yig'ib aytganda, bular butkul Uyg'urlarning aytib tugatkisiz numusidir. Hammamizda bu numus mayli uni e'tirof qilayli, qilmayli bor. Bu bizni har vaqt aromsizlantiradi. Shuning bilan ba'zilarimiz mundaq ikkilanishga duchor bo'lamiz. Bu numusni deyish kerakmi yoki ichimizda saqlab, ichimizni o'rtab o'tib ketishimiz kerakmi? Ruhiy bosqinchilikni bularni qandoq deb bo'lish mumkin? Eng oxirida hammamizni ichimizdan vayron qiladigan mundaq bir savol bor. Sen bir hayot erkak bo'lish sifating bilan bu bosqinchiliklarni to'sishga qarata nima ishlarni qilding? Sen bir hayot erkak bo'lish sifating bilan bu bosqinchiliklarni to'sishga qarata nima ishlarni qilding? Sen bir hayot erkak bo'lish sifating bilan bu bosqinchiliklarni to'sishga qarata nima ishlarni qilding? Gunoh. Bu qatlam mezgilda ba'zilarimiz xuddi yuqorida qisqacha aytib o'tilganidek o'zimizdagi numus tuyg'usining davomi ham uning natijasi sifatidagi gunoh tuyg'usini boshdan kechirdik. Bu gunoh tuyg'usi ig'ir va aldirab saqaymaydigan psixik yaradek qanab turadi. Undaqda bu qandaq gunoh tuyg'usi? Bu savolga javob berish uchun oldi bilan numus bilan gunoh tuyg'usidan iborat bir-biriga yaqin va munosabatlik psixik holatlarning farqini aytib o'tishimiz kerak. Gunoh tuyg'usi odatda biz ma'lum ishni xato qilib qo'ygandan keyin uningga qarata pushaymon qilganligimiz va uni o'zgartirish tirishchiligimizni ko'rsatadigan bir xil hissiyotdir. U mohiyatidan biz bilan bizning o'tmishimiz, bizning ilgirki o'zligimiz, ilgari chiqargan qarorimiz va uning hozirgacha tugamagan ta'siri qatorliqlarga bog'liq bo'ladi. U bizning erkinlikka, erkin tanlash mumkinchiligimizga ega ekanligimizning e'tirof qilinishidir. Chunki agar biz ilgirki qarorimizni o'zimiz erkin tanlamagan bo'lsak, hargiz hozir pushaymon qilib yurmagan bo'lardik. Pushaymonning tubki sababi erkin tanlashning oqibatiga mas'ul bo'lishdir. Chunki erkinlik bo'ladi ekan, cho'qim mushu erkinlikda tanlanganlarning oqibatlariga qarata mas'uliyat bo'ladi. Dal mana mushu mas'uliyat pushaymon hissini keltirib chiqaradi. Biz ko'p hollarda gunoh tuyg'usida bo'lamiz. Chunki bu bizning harakatimizning mas'uliyatini qabul qilganligimizdir. Buni ham boshqalarga ta'minlikqa deyalaymiz yoki oldirab döngiyallaymiz. Ammo numus ko'p hollarda ichki o'ng'aysizlik bo'lganligi uchun uni ko'p hollarda boshqalardan va hatto ba'zi oshqun sharoitda o'zimizdanmi angsiz yoshiramiz. Chunki numusda odam bilan uning qilmishi bir-biriga jepislashib ketadi. U falokat bosgan birining sharafsiz va o'ng'aysizlikqa to'lgan bir ishni boshqalarning oldida qilib solganligidan uyilish hissidir. Ammo gunohda garchi odam numusdagidek o'zining ilgirki harakatidan ayirib qaraya olmasa-mu, uyilish hissiyoti emas, balki o'kinish hissiyoti muhim o'rin turadi. Numusda boshqalarning oldida xato, o'ng'aysiz va qolaysiz bir ishning yuz berib qolganligi muhim o'rin turadi. Uningda boshqalarning salbiy baho berib qo'yishidan ansirash, hatto boshqalarning shafqatsiz bahosidan qo'rqish xohishi bor. Shunga u boshqalardan o'ziga qarab qochishga uringan, ammo mag'lub bo'lgan urinishdir. Bu Uyg'urchada numusdan yerga kirib ketgudek bo'lish deb tasvirlanadi. Buningda yerga kirib ketgil bo'lmasa-mu, ammo uyulishning kuchi uyalg'uchini ashundoq asabiy harakatni tasavvuriy nuqtadan qilishga undaydi. Uningda odam tuyuqsiz yo'qolib ketishni shundoq xohlaydi-ki, xohlagan sari yo'qololmay qiynaladi. Masalan, jamoatning oldida
o'sirib qo'yishni olayli. U men bilan boshqa o'tirisidagi tegidan antagonistik munosabatning qip-yalang'och tarzda his qilinishidir. Uningda ham boshqalardan qo'rqish, ham uning o'ziga istashlik qilishga, uni anglamaganga sevilishga bo'lgan talpinishim bor. O'sirib qo'yg'ichi o'zining jamoat so'rinida o'sirmaslikdan iborat bu ijtimoiy cheklimga xiloflik qilganini biladi. Texim muhimi, boshqalarning o'zini qanchalik darajada zaharg'andilarcha sanglik qilib, shu kichikkina ishqa u kontrol qilishdan mag'lub bo'lgan odatdagi bir qilmishqa uni hatto jamoatning orasida turg'usiz qilib o'tishdan yanmaydiganligini biladi. Uningga hatto o'sirishga aloqador haqoratli laqamlar qo'yilishi va shuningdan tortib u davomli sanglik o'kpiklik qilinishi mumkin. Shuning bilan agar uning yuzi nepiz va tavi nozik bo'lsalar, qayta aktivlanadigan bu nomus tuyg'usidan xo'rlanadi. Shunga nomusning markazida biror ijtimoiy cheklimga xiloflik qilib qo'yishning oqibati emas, balki boshqalarning buni bahona qilib turib, uni qayta xo'rlab o'zirlanishining asabiylikka bo'lgan qo'rqish tuyg'usi bor. Demak, Xitoylarning Uyg'urlarning qiz ayollariga jinsiy tajovuzchilik qilishidimi, Uyg'urlarning shu vaqtdagi va bugungi g'ururiga tegishli emas, balki ularni mangulik xo'rlash asabiyligi bor. Ular buningdan keyin buni har vaqt bizning avlodlarimizning yuziga soladi. Shu orqali yuzimizni nomusning dastidan ko'tarilmas qilib o'tishni, o'zining oldida beshimizni mangu selib, ruhiy qullardek yashashimizni maqsad qiladi. Gunohda odam bilan boshqalar emas, balki uning o'tib ketgan mumkinchiliklari o'ttirisidagi to'qinish muhim o'rinda turadi. Ya'ni uningda nurg'un mumkinchiliklar ichidan xato va nachar bir mumkinchilikning tanlanganligiga qarata o'kinish hissi bor. Uningda bu tanlash qarata boshqalarning qandoq baho berishi bek muhim o'rinda turmaydi. Aksicha, uningda muhim odam o'zining harakatiga o'zi baho beradi. O'zining tanlashidan rozi bo'lmaydi va hatto o'zini rahimsizlarcha ayiblaydi. To'g'ri tanlash elib bormanligidan o'kinadi. Gunoh tuyg'usida yana vaqtning shafqatsizligiga bo'lgan amalsizlikni tan elish bor. Biz birini xato tanladikmi, uni o'rniga keltirgili bo'lmaydi. Birini tanlash boshqa tanlashlarni rad qilish bo'lganligi uchun bu xatolikning alimi texim og'ir bo'ladi. O'q yoddan chiqadi va xato nishonga tegadi. Xuddi chala tekkan o'qdek. Chet eldagi bir qism Uyg'urlarda gunoh tuyg'usini, bo'libmi aman qolg'ushining gunoh tuyg'usini xeyli og'ir va umumyuzlik deyishga bo'ladi. Aman qolg'ushining gunohi degan bu psixologiyalik atalg'u 2-Dunyo urushidan keyin Yahudi qatl-amidan aman qilgan bir qism Yahudiylarda ko'rilgan psixik hadislarni umumlashtirish orqali o'ttirib qo'yilgan. U ba'zilarning boshqalar aman qololmagan asoratlik yoki tragediyalik bir voqeadan ma'lum ishni xato yoki samimiyatsiz qilish orqali aman qolganligiga qarata ko'riladigan o'zlik gunohi, o'z-o'zidan gunoh his qilishni ko'rsatadi. Bu psixik holat yana bir jihatdan aman qolg'ushining ma'lum bir amallar bilan boshqalarning hayotini qo'g'dab qololmaganligidan o'kinish his qilishini o'z ichiga oladi. Uyg'ur islom kulturi tadqiqotchisi Rayn Sam Uyg'urlardagi aman qolg'ushining gunoh tuyg'usini bunday tasvirlaydi. Ba'zilar menga kelib, o'zlarining oila a'zolarining jazo lagerlarida ekanligini aytdi. Boshqalar bo'lsa, mendan o'zlariga aman qolg'ushining gunohi haqida maslahat so'radi. Darren Beyler bu hissiyotni tövendikidek tasvirlaydi. Qechib ketilganlik ve aman qolganlik gunohi haqiqatan og'irdir. Men bilan ilgari bir necha yil yaqin o'tgan Uyg'urlarning menga deyishicha, aman qolg'ushining gunohi ularning tushlariga bosib kirgan va ularning hayotidagi kichikkina xushalliqlarni elib ketgan. Bu gunoh tuyg'usi chet eldagi Uyg'urlarning ishida ota-onasi va o'roq tuqqanlarining vatanda lager va turmlarga elib ketilganlaridek ko'proq ko'riladi. Bunun manbasi ularning o'zining ashu qadrdonlarini qutuldira olmaganligiga bo'lgan amalsiz hissining radikal ifodalanishidir.
Ularning ba'zilari bu qadrdonlarning Xitoylar tarafidan jazolanishini xato holda o'zlarining sababidan deb tushunib oladi. Ba'zida ularning qadrdonlarining boshiga kelgan butkul baloyi ofatlarning tub manbaining Xitoy mustamlikchilari ekanligini bilsa-mu, yana ularni qutuldira olmaganligidan farzandlik yoki o'riq tuqqanlik nuqtasidan afsuslanadi. O'zini buningda gunohkor his qiladi. Uning ustiga bu Uyg'urlarning xeli bir qismining ota-onalariga Xitoy hukumatı qattiq bosim tushirib, ularning qaytib kelishini talab qilgan. Ammo qaytib ketsa, o'zining aman qilmaydiganligini bilgachga, ular qaytmay chet elda qolganlardir. Buningda Misrdan, Turkiyadan va boshqa joylardan Xitoyga ota-onalarining bosimga qaramay qaytmagan nurg'un Uyg'urlar bor. Bularning ota-onalari keyin farzandlarining vatanga qaytmaganligi uchun Xitoy hukumatining o'ch elishiga uchrab, lagerlar va turmlarga solandi. Bu vatanga qaytishni rad qilgan bu Uyg'urlarning bir qismida tabiiy holda aman qolg'ishining gunohini shakllantirdi. Xitoylarning nazarida ko'ngzi an'anasiga ko'ra, oila bilan davlat birdaklikka ega. Oilaning boshlig'iga oiladagilarning itoat qilish talab qilingandek, davlatning otasiga fuqarolarning itoat qilishi talab qilinadi. Chunki davlat bir oila sifatida idroq qilinadi. Uning beshi xuddi oilaning beshiga o'xshaydi. Shuningdek, otaning bolalariga ko'yinishi majburiyati bo'lgandek, davlat otasining fuqarolarga ko'yinish majburiyati bor. Bu ma'nodan Xitoy har vaqt fuqarolardan o'ziga mutlaq sodiq bo'lishni talab qiladi. Agar buning xiloflik qilinsa, xuddi o'zini beqib cho'ng qilgan otasiga osiylik qilgandek, o'zini tarbiyalab yetildirgan vataniga osiylik qilganlik bo'ladi. Buni Xitoyning ommaviy axloqida emas, balki texmi muhimi siyosiy axloqida qabul qilg'ili bo'lmaydi. Xitoy hukumatı shuning uchun chet eldagi Uyg'urlarga vatandagi ota-onalar orqali bosim tushirdi. Ularning bolalarini mayli vatanda, mayli chet elda bo'lsin, kontrol qilishga urinadi. Vatandagi barliq ota-onalar bu ma'nodan Xitoy xohlagan vaqtda ish qilsa bo'lgan tutqoq tikilardir. Bu ma'nodan Xitoy xohlagan vaqtda ish qilsa bo'ladigan tutqoq tikilardir. Uning ustiga ularga ayonki, Uyg'urlarda o'z ota-onasiga sadoqatmon bo'lish an'anasi bor. Shunga bu qatim Xitoylar chet eldagi Uyg'urlarni vatanga qaytarib elib ketishda Uyg'urlardagi ota-onasiga bo'lgan eng nozik hissiyatni yetkazib suiiste'mol qildi. Bu orqali ularning bir qismini aldab apirib olib, o'ltirdi yoki lagerlarga qamadi. Uyg'urlar uchun gunoh tuyg'usi yana kollektiv ma'noga ega. Bu ularning shalliq tarixi bilan nomusliq reallik o'tirishga yotlashni texmi keskinlashtirib o'tadi. Bo'libmi u bir kollektiv xatoga bo'lish bilan uning ilgari o'tkazgan sanoqsiz xatoliklarga hozir mas'ul bo'lishdek bema'nilik hissini ko'rsatdi. Mundaqcha aytganda, u ba'zilarining o'zlarining tarixining xatoliklarining oxiri bir butun millatning butunlay qirilib yo'qolish xavfiga tushib qolganligidan qattiq umidsizlanish hissini ko'rsatdi. Buningda u ba'zida butkul xatoliklarni o'zidan izlash asabiylik shakliga kirib, xuddi aman qolg'ishining gunoh tuyg'usida ko'rilganidek, uning sababini jumladan Xitoylarni diqqatining sirtida qoldirdi. Buning uchun u o'zini ayblaydi va hatto o'zidan nafratlanadi. Oxirida bu xil xohish taqdirchilik qarshi bilan birlashib ketadi. Yordamchisizlik. Chet eldagi ba'zi Uyg'urlarda teran va kunsir kuchayotgan yordamchisizlik hissi bor. Buningga Xitoylarning Uyg'urlarga qaratayotgan qirg'inchiligining to'xtab qolish tugul, aksicha texim kengayotganligi va vahshiylashayotganligi dunyodagi mutlaq ko'p qism davlatlarning Uyg'ur qatlamiga qarata hech ish qilmay tomoshabinlarda qo'l qo'shtirib qarab turishi va Uyg'urlarning ichki qismidagi ushshoq-shushak ziddiyatlardan manbalangan talash-tortishlarning ularning birlik kelishini ig'ir to'sqinlik qo'shirayotganligi sabab bo'lgan. Bu yordamchisizlik tuyg'usining barg'ansir ig'irlashishi Uyg'urlarning yolg'izlik tuyg'usini kuchaytirib o'tadi. Taqdirchilik hissi uningga yondashib ig'irlashadi.
Bundaq esda hozir bilan kelgusi o'tmishdagidekla qorong'u va qo'rqinchli bilinadi. Yana bir qism Uyg'urlarning shundoq o'ylashini qiyos qilish mumkinki, lagerdagi Uyg'urlar lagerlardan qutulsa-mu, ularning normal hayot kechirishi bekla tasdir. Ular cho'qim boshqalarning yordamiga muhtoj bo'ladi. Ammo ularga yordam bera oladigan hech kim yo'q yoki qolmadi. Uyg'ur o'smirlarining ahvoli texmi battar. Ularning yanida ularga yordam beradigan na ota-onasi yo'q. Ularga na o'qituvchilar yordam bermaydi. Ular tashlab etilgan, kamsitilgan va majburiy assimilyatsiya qilinayotgan yangi bir avloddir. Mushularning hammasi ularni Uyg'urlarning ahvolini hech qanday bir ichki tashqi yordamning aldirab o'zgartirilmaydiganligiga ishondirdi. Shunga ular faqat Allohdan umid kutadi. Buning bilan ularning ba'zilari hech qanday bir yordamga ham ishonmaydigan, ham uni kutmaydigan bir holatga ko'chishi mumkin. Bu ham ularning o'ziga qilinayotgan barliq vayronchiliklarni yoki taqdirchilik, yoki qo'rqinchoqlik, yoki mushxil zihniyatda taltukus qabul qilishini ko'rsatadi. Bu taqdirni o'zlarining kallasidagi idrokiy taqdirni qabul qilishdir. Xuddi Nietzsche aytgandek, taqdiringni so'y. Aytqanimizdek, yordamchisizlik yana dunyo tarafidan tashlab etilganlik tuyg'usidan kelib chiqadi. Buningda g'arbdagi az bir qism davlatlardan boshqa mutlaq ko'p qism davlatlar tarafidan bo'libmi o'zlarining musulmon va turk qarindoshlari tarafidan qatl-am davomida hech qanday istashliq va yordamga erisha olmaslik ularning yordamchisizlik tuyg'usini texmi ulg'aytib o'tadi. Bo'libmi ularning musulmonlar tarafidan tashlab etilishi, ammo ma'lum bir ma'nodan musulmon bo'lganlik sababli qirilishi ularni e'tiqodiy qarindoshlar ishida cheksiz asratga qo'ydi. Ularning islom nuqtasidan kafirlar deb qaraladigan Xitoylar tarafidan o'ldirilishiga qarata musulmonlarning xuddi kafirlardan qilishmoqdek muomala qilishi ularni yak yegani qoldiradi, ig'ir qaymoqtiradi. Chunki ularcha musulmonlarga eng ig'ir haqorat qilgan bir hokimiyatda o'zining dini uchun eng qattiq badal to'lagan Uyg'urlarning qirilishiga sukut qilish bilan bu qatlamni elib berish o'tirisida eng oxirida hech qanday farq qolmaydi. Bu yerdagi natija oxirida o'xshash. Uyg'urlar qirilyotdi. 2018-yili İstanbulda bir turkum Uyg'ur yoshlariga qatlamda shakllangan kollektiv asoratga qanday taqobil turish haqida dars so'zladim. Ders boshlashdan ilgari men o'quvchilardan o'zlarining ayni vaqtdagi his tuyg'ularini, garchi bu his tuyg'ularning o qadar murakkabligini bilsam-mu, birla so'zga yig'inchoqlab deb baqishni aytdim. Ularning ichidagi bir o'quvchi menga tayanchsizlik deb javob berdi. Men uningdan nimishqa shunday his qilganligini so'rganimda, u mening ko'zimning ichiga jimit qarab atgandan keyin o'zining nimishqa tayanchsizlikni tushuntirishdimi, o'zini shuncha tayanchsiz his qilganligini aytdi. Orqadan uzoq sukut cho'mdi. Uning uchun o'zini yordamsiz his qilish, boshqalarning ko'ziga azob va xo'rlik tikilib qarab yordam tilashdan a'lodir. Uning bu tayanchsizligi uning o'ziga tayinishdan boshqa chiqish yo'lining yo'qligiga qaraganligining samimiylik bilan tan olishdir. Yordamsizlikni e'tirof qilish, ammo buning uchun boshqalardan yordam so'ramaslik ularning vujudidagi g'ururning oxirgi ifodalaridir. Bu holatda ular har qanday baloyi ofatni jimmida qabul qiladi. Bu uni boshqalarga yig'lamsirab degandan, ularning ko'zlariga mo'ldirlab qaragandan, allaqanday abstrakt insoniyatning vijdoniga qo'ygandan, ular tarafidan pisand qilinmay, o'ziga yana qaytadan tashlab etilgandan 1000 martaba afzaldir. Hatto bularning ichidagi ba'zilar hammadan voz kechib, aman qolg'uchining gunohiga xotim berib, vijdonini arom olish uchun hatto dushmanining qo'lida xuddi o'zining qarindoshlari halok bo'layotgandek halok bo'lishni izlaydi. Bu vaqtda menga necha o'nlagan Uyg'urlar chet elda qatlamni to'sish haqida hech nima qilolmay va boshqalarning masxaralik qarshi ostida yashgandan ko'ra vatanga qaytib
qarindoshlari qamalgan ashu lagerlarda o'lishni istaydiganligini bayon qildi. Bu xayollar bakla radikal, odamning aqli yetmas va hatto kallasidan ketgan odamning saranglarchi planidek tuyulishi mumkin. Ma'lum ma'nodan bu xayollar uzoq muddatlik saqlashning va saqlagan siri Uyg'urlarning vaziyatining kundan kunga battarlashib ketishining ba'zilarda qo'zg'agan psixik oqibatidir. Ularning o'z qarindoshlari va boshqalar tomonidan tashlab etilishi ular uchun o'limdan battar bilinadi. O'lim ularni yolg'on va'dalar bilan davomlashadigan hayotni yashayvergandan uni mardonlik bilan oyoqlashtiradigan afzal degizidir. Bu baş oxiri chiqmas, jasoratlik va qora besishga o'xshab ketadigan azobdan biroqli qutulishga urinishdak angliq harakatga kiradi. Ular uchun birdan-bir umid bu yerdagi umidsizlikni qabul qilish bo'lsa, u holda ular o'zini boshqalarga tayanib qilishdan, ulardan umid kutishdan biroqli ozod qiladi. Bu ularning insoniyatga qilgan eng oxirgi alvidosidir. O'zining dushmaniga yakkigan yuzlanishning, o'ziga o'zi yordam berishning eng oxirgi momentlaridir. Mana mushu chaqda ular birdilla qahramonlarga aylanadi. Ularning angliq azodlikqa chiqishi qahramonlikqa aylanadi. Bu bir g'alati qiyosdir. Chunki ular dushmani bilan qahramonlarcha ilishqushlar emas, balki bu ilishishdan voz kechib, dushmanning qo'lida mardonlarcha o'lishni tanlashni har vaqt o'ylaguchilardir. Ammo mayli qanchalik darajada qo'rqinchoq, vijdonsiz deb ayblansin, ular o'lim orqali o'zlarining dafsanda qilingan g'ururini qo'rqimsizlik bilan qaytarib olmoqchi bo'ladi. Bu hatto ularning idrokida ularning taqdirini ular o'lmoqchi bo'lgan xalqning taqdiri bilan texmi yuksaklikda birlashtiradi. O zaman ularning bizga qoldiradigan va jinimizdan o'tadigan savoli shuki, bizning insoniyligimiz chidab bo'lg'usiz darajada bu qadar ig'ir xo'rlanayotsa, buning uchun hech narsa qila olmayotsak, bizning yana davomli yashashimizning biror maqsadi bormi? Bu dal Xitoylarning bu qatlam orqali bizning kallamizni vayron qiladigan savolidir. Bu savolga qancha passak, shuncha ko'p va shuncha tez vayron bo'lamiz. Bu savolning javobi faqat yashashda. O'zimizda emas, balki lagerlardagi millionlagan qarindoshlarimizning hayotining qimmatga ega ekanligini, uni vayron qilayotganlarga ochiq va keskin bildirish uchun yanada yashashdadir. Bizning mavjudligimizning bu to'rt tusi bizning ruhimizning bu qatlam sababli qanchilgan ig'ir yaralanganligini tushuntirib berdi. Shunaqla bizning intayin kichik va hatto kunsir kichiklayotgan umidga o'zimizni qanchalik bog'lab, qanchalik taslikda yashayotganligimizni bildirdi. Bu tuslar orqali biz har qanday bir qatlamga uchrag'ishlarini ruhiy jihatdan qanchalik vayron qilganligini ko'rib olamiz. Qatlam nuqul holda fizikalik vayronchilikni emas, balki mohiyatdan olganda ularning o'ziga ishonishini vayron qiladi. Va hatto asliga keltirgisiz darajada vayron qiladi. Buninglik bilan to'xtab qolmay, ularning o'zini qayta tirildirishga bo'lgan ishonishini vayron qiladi. Oxirida ular o'zining kallasida o'zining mavjudligining, hayotining va qimmatining borligidan gumonlangan bo'ladi. O'zini nomusli ko'radi, gunohga patadi, kelgusidan butunlay umid uzadi. Bizning keyingi qismlarda muhokama qilmoqchi bo'lganimiz dal mushu qo'rqinchli tushkunlikning qora soyasidan qanday inib chiqishga tirishni o'rganishdir. Assalomu alaykum qarindoshlar. Anglayotganinglar Doktor Mamtimin A'loning Uyg'ur qatlami psixologiyalik nazarnoma kitobi. Bugun o'qiydiganimiz Xitoyning Uyg'urlarga olib berayotgan psixologiyalik urushi. U dal yaxshi tashviqotning barliq omillaridir. Sen hech kim qarshi tura olmaydigan va hamma odam qo'llaydigan bir shiorni ijod qilmoqchi. Hech kim uning nima ma'no berayotganligini bilmaydi. Chunki u hech nimani bildirmaydi. Noam
Chomsky. Biz urushdimiz ve bizning düşmanimiz töven angsızlıqning hammani sömürdiganligini biladi. Wayne Gerard Trotman. Qatlam bir adamni öldürüşni bildirmaydi. Amma qanchalik adamni öldürse, ondan onun qatlamning o'lchimiga tushadiganligi haqidami aniq bir belgilama yo'q. Aniq shuki, har bir hayot muqaddasdir. Uning yashash huquqi bardir. Amma qatlam dal mana shu hayotni vayron qiladi. Bu huquqni oyoq osti qiladi. Uning maqsadi ma'lum guruh xalqni ularning irqiy, diniy, tarixiy va siyosiy qarash tufaylidan vayron qilishdir. Bu ma'nodan qatlam nishon qilingan guruhining a'zolarini qora qo'yiq o'ltirish orqali ularning butkul hayotlik manbalarining hammini vayron qilishni ko'zlaydi. Bular bizning Holocaustda, Rwanda qatlamida, Kambodja va Rohingyalarning qatlamida ko'rganlarimizdir. Bu kollektiv harakat ushbu qatlamning qurbonlariga tasavvur qilg'isiz ziyonlarni soladi. Bu dal qatlamni qo'zg'uvchilarning va uni elib borg'uvchilarning adoqqa maqsadidir. Bu orqali ularni ham moddiy ham ruhiy jihatdan ikkinchi asliga keltirolmas qilib o'tishdir. Qatlam psixologiya nuqtasidan tushunish intayin qiyin bo'lgan inson qilmishlarining biridir. Buningda kollektiv o'zining boshqa vaqtlarda hargiz chiqara olmaydigan yoshirun, qorong'u va qo'rqinchli instinktlarini, g'azab va nafratini va o'chmanligini qatlam qurbonlariga chiqaradi. Uningda axloqiy jihatda nimaning yaxshi va nimaning razillik ekanligi o'tirisidagi farq yo'qsa, psixologiyalik jihatdan nimaning normal va nimaning benormal ekanligi o'tirisidagi farq yo'qaydi. Axloqiy jihatdan u qatlamchilarning boshqalarga, jumladan qurbonlarga empatiya ko'rsatish iqtidoridan mahrum qoldirilganligining mahsulidir. Empatiya o'zini boshqalarning o'rniga qo'yib yoki shundoq tasavvur qilib turib, ularning hislarini va tajribalarini ham bahriya olish iqtidorini ko'rsatadi. Bu odatda hissdoshlikdan farqlanadi. Hissdoshlikda boshqalarning his-tuyg'ulariga qatnashib, ularga kelgan kelishmasliklarga qarata azoblanishni ko'rsatadi. Uningda bu azobni boshqalarning nuqtasidan turib his qilish ahvoli yuz bermaydi. Shuning bilan ular o'zlarining qilmishining intayin xatarlik oqibatlarini o'ylamaydi, o'ylatqizilmaydi yoki o'ylay olmaydi. Bundaq bir marhumlikning ta'siri ostida odam sadistik, inglizcha sadistik bo'lib, boshqalarni azoblash, qiynash va xo'rlash orqali huzurlanish yuzlanishini ko'rsatadi. Va hatto insoniylikdan chiqqan tarzda boshqa vaqtda qila olmaydigan va hatto o'zimi qilishni o'ylab boqmagan vahshiylikka bemalol qadam bosadi. Qatlam qilg'uvchilar to'piga o'rtaq tava bo'lish salohiyati ularda tavalik, sabdoshlik, nishondoshlik hissini qo'zg'atadi. Ular bir-biriga qarab, bir-biridan ilhomlanib, texmi qo'rqinchli vahshiylikni qiladi. Ular o'zini bundoq kollektivda bir yakki shaxsdan ko'ra bir to'pning parchasidek ko'radi. Buning bilan ularning kallasini boshqa hammaydan to'g'ri deb qilayotganligi, shunga qilg'inining to'g'riligiga xato fikr egilagan bo'ladi. Shunga ular harakatining oqibatini jiq o'ylab ketmaydi. Uning ustiga to'pning ichida turish va uningga tava bo'lish ularning ba'zilarida nomsizlik va ko'rinmaslikdek xato sezimni keltirib chiqaradi. Shuning bilan ular xuddi qilayotganini hech kim bilmaydigandek, ko'rolmaydigandek xotirjamlikda qo'rqinchli jinoyatni davomlashtiraveradi. Natijada qilayotgan qilmishiga bo'lgan mas'uliyat eni jiddiy ravishda tuvallaydi. Odatda qatlamning psixologiyalik qo'zg'atqich kuchi qo'rqinch, g'azab va o'chmanlikdan tarkib topadi. Qatlam qo'zg'uvchilar o'ziga agashkuchilardagi mana shu hissiyotlarni qo'zg'atish va ulg'aytish orqali ularni qatlamni qilmasi bo'lmaydigan bir vazifa sifatida qarashga va qo'l silib uni bejonidillik bilan o'rnashga kuch kiritadi.
Buningda insonning vujudida bor bo'lgan va ularning bu dunyoda yashashi va saqlanib qolishida muhim rol o'ynaydigan bu hissiyotlar bir taraflama holda yasab chiqilgan dushmanga qo'yib berilishga ustulik bilan yetaklaydi. Uning haddidan ziyoda salbiy va vayronqilg'ish shaklda qo'yib berilishiga qarata bexatar, ko'p hollarda qonun jihatdan qo'g'dalgan muhit hozirlanadi. Shunday qilib, uzoq muddatlik elib berilgan sistemlik tashviqot va meng'uyush jarayonlari orqali ergashuvchilar psixik jihatda kelgusida elib beriladigan qatliamning oqibatlariga qarata sezimsizlashtirilgandir. Qatliam shaxs yoki guruhini qalbning cho'nqurlaridagi bo'libmi angsizliqidagi zo'ravonlikni nishonlangan dushmanga qaratishga va uningdan chiqarilishga qarata fursat bilan ta'minlaydi. Qatliamni qo'zg'ovchilar turli tashviqotlar orqali shundoq bir xatarlik signalini yo'llaydiki, ularning zarba bermoqchi bo'lgan dushmani gunohkorlardir. Ularning jazolanishi barhaqdir. Ular cho'qim o'zining qilgan gunohlari va hatto jinoyatlari uchun hassalab badal to'lash kerak. Uning ustiga ularning hayoti bir pasiq hayot bo'lib, hatto biror o'simlikning yoki hayvonning hayotidanmi qadrsizdir. Mana shundoq tashviqotlar orqali qatliamning yuz berishining butun mas'uliyati qatliamga uchirg'uvchilarga allaburun ortilib bo'lgan bo'ladi. Bu yerda shundoq bir bema'nilik borki, qatliamga uchirg'uvchilar allaburun o'zining qatliamga uchirishining sababkori va mas'ullariga aylanib bo'ladi. Ular o'zining kelgusidagi o'limining o'tmishdagi va hozirgi sababkorlaridan qilinadi. Ular o'zining cho'qim o'ldirilishi kerakligiga hayot vaqtida oldin ola tasdiqlatqiziladi. Hech qanday bir qatliam bir kechada yuz bermaydi. Har qanday bir qatliamning yuz berishi uzoq so'zilgan tayyorlik mezgiliga muhtojdir. Ba'zida necha asrlik o'zaro dushmanlik qatliamning yuz berishini tarixiy, ijtimoiy, diniy va psixologiyalik sharoitlar bilan ta'minlaydi. Doktor Gregory Heistanten 2016-yili o'zining qatliamlarni selishtirib tadqiq qilishining natijasi sifatida qatliamning 10 bosqichini o'ttirib qo'ydi. Bu bosqichlar odatda tuz liniyalik deb qaraladi. Ammo bu 10 bosqichning mushu tartibda birining orqasidan biri o'lishib yuz berishi notayin. Shundimi, ko'p qism qatliamlar bu bosqichlarni o'zida o'xshamagan sharoitlarda va vaqtda namoyon qiladi. Birinchi, turlarga bo'lish. Bu millati, irqi, dini yoki davlat tavalligiga qarab biz va ular degan dualizmning ikkilikning barliqqa kelishini yoki aslidan bar bo'lgan dualizmning asta-asta to'qinishga aylanishini ko'rsatadi. Masalan, Germaniyada germanlar bilan yahudiylar, Rwandada xutular bilan tutsilardan iborat qarama-qarshi etnik guruhlarga bo'lindi. Xitoyda bo'lsa, Uyg'urlar bilan Xitoylardan iborat ikki qarama-qarshi guruhlarga bo'lindi. 5-iyul qirg'inchiligidan keyin bu qarama-qarshilik Xitoy mediasi va hukumat xodimlari tomonidan barg'ansiri salbiy va to'qinishchan shaklda ishlatilishga boshladi. Uyg'ur terrorchilari bilan Xitoy ammasi degandek. Ikkinchi, simollashtirish. Qatlam elib boruvchilar qatlam qilinuvchilarni simvollik belgilar, mazmunlar va kiyim-kechaklar orqali ayirishga boshlaydi. Masalan, Germaniyada Holocaust vaqtida yahudiylar Davidning yulduz orqali farqlantirildi. Uyg'urlar bo'lsa Xitoyda saqal qo'ygan va badbashir shaklda ommaviy tashviqotda ko'rilish va sazoyi qilinish orqali Xitoylardan ayrildi va ularning islomiy kimligi terrorizm bilan bog'lanishli simvollarda ifodalanishga boshladi. 3. Kamsitish. Hokim guruhi qonun, urf-odat va siyosiy kuchdan foydalanib boshqa guruhlarning jumladan qatlam qilinuvchi guruhining haq-huquqlarini inkor va bekor qiladi. Masalan, 1935-yildagi natsist Germaniyasining Norimberg qonunlari Germaniyadagi yahudiylarning fuqaroligini, ularning hukumatda va universitetlarda ishlashini bekor qildi. Bu orqali natsistlar yahudiylarni Germaniyadan hech yerga chiqolmas qilib o'tgandan keyin ondan ularni turkum-turkumlab tutqun qilib jazo lagerlariga avatdi.
Uyg'urlarning ahvolida Xitoy hukumatı 2016-yildan keyin barliq Uyg'urlarning pasportini yig'ib olib, ularning Xitoydan hech yerga chiqolmas qilib etgandan keyin ularni turmlab jazo lagerlariga yo'lladi. Chet eldagi Uyg'urlarning pasporti to'shib ketganlarga ularni yengilab bermasdan faqat Xitoyga qaytib ketish uchun bir qatimli ishlatkili bo'ladigan sayohat hujjati chiqarib berdi. Bu orqali ularni Xitoyga qaytgan amon tutib, lagerlarga so'ladi. Shuningdek, vatandagi Uyg'urlarni keng ko'lamli ishdan bo'shatib, ularning bir qismini qo'l emgikiga soldi. Avstraliya Strategiyalik siyosat institutining 2020-yili martda e'lon qilgan setishga chiqarilgan Uyg'urlar qayta tarbiya, majburiy emgak va Shinjongdan alqon kuzatish degan dokladda Uyg'ur qul emgiki va ularni ishlatgan dangliq markalarning hammasi degidek tafsiliy bayon qilindi. 4. İnsonsizlashtirish. Hakim gruppa yana bir gruppaning insonligini inkor qiladi. Ularning a'zolarini hayvonlar, ziyandosh hasharotlar, qurut qo'ng'izlar yoki kasalliklarga o'xshatadi, tangdosh qiladi. Bu orqali insonsizlashtirilgan gruppa qarta yerginch shakllantirdi. O'chmanlik ulg'aytiladi. Bu bosqich intayin halqiliq bosqichdir. Agar oldingi bosqichlar bu bosqichga taraqqiy qilmasa, qatlamning yuz berishi asosan mumkin bo'lmaydi. Bu bosqichga kelganda hokim gruppa qatlam qilg'uvchilarga qarata keng ko'lamli kuch kiritgich tashviqotni qanot yaydirib va ularning hayotini xatar ichida deyish orqali ularning ko'ngliga qo'rqinch soladi. Qatlam qiling'uvchilarni vayron qilmasa, ularning o'zini vayron qiladiganligidan iborat. Ya sen, ya men yaşayman deydigan hayat mamatlik ultimatumni o'ttirib chiqaradi. Qatlam qiling'uvchilar meynatchilik, bulg'inish va axloqsizlik bilan barobarlashtiriladi. Odamdan tuvan yoki battar maxluqlar sifatida ko'riladi va jamiyatning kushandilari sifatida idroq qilinishga yetaklanadi. Qatlam elib berishga kuch kiritilayotgan gruppa a'zolariga shundoq tashviq qilinadiki, ularning jamiyati bu kushandilarni yo'qotmay turib, o'zining bexatarligi, sog'lomligi va pokizligiga erisha olmaydi. Mushundaq sharoitda qatlam ob'ektlari qonun orqali o'zini qo'g'day olmaydi. Bu qonunmi ham qatlam qilg'uvchi gruppaning liderlarining o'chmanlik urqini chachadigan, o't quyruqlik qiladigan nutqlarini cheklamaydi. Masalan, Xitoylarning bir qism a'zo amaldorlari Uyg'ur qatlami boshlanishdan ilgarila Uyg'urlarni xatarlik terrorchilardan qilib ko'rsatish, ayiblash va jazo lagerlarining qurilishini aqlash uchun ularning iqtidori, e'tiqodi bo'lgan islom dinini xatarlik virusga o'xshatdi. Bu orqali bu virusni qayta tarbiyalash yo'li bilan bartaraf qildiganlik haqida jar soldi. Demak, Uyg'urlar allaburun Xitoy jamiyatida cho'qim tozalanishi kerak bo'lgan viruslarga o'xshatilib insonsizlashtirildi. 5. O'rinlashtirish. Qatlam ko'p ballarda biror davlat yoki hukumat tarafidan armiya bilan soqchini safarbarlikka keltirish orqali o'rinlashtirildi. Davlat ba'zida maxfiy soqchilarni ishlatish orqali qatlam qilinmoqchi bo'lganlarni qattiq kuzatadi. Uchurlarning sirtqa chiqib ketishini butunlay qamal qiladi. Qatlam qiling'uvchilarni ig'ir qiyin qistoqqa oladi va o'ldiradi. Bu yana alohida harbiylarni, soqchilarni va gundupaylarni tarbiyalab qatlamga soladi. Bu vaqtda ushbu qatlamga yetakchilik qilayotganlarni xalqaroning oshkora ayblishi bakmi muhimdir. Shuningdek, ularning chet ellardagi boyliqlarini to'nglatish, ularga viza bermaslik va ularning guruhlarini qonunsiz deb e'lon qilish qatlamning texim adab ketishining oldini olishdagi muhim yo'llardir. Uyg'ur qatlamida Xitoylar Sharqiy Turkistondagi yuqorisi atalmış Şinjan Uyg'ur Avtonom rayonining barliq organlaridan tartib, töveni yerlik aholi boshqarish komitetigacha hamma tarmoqlarni ishga soldi. Bo'libmi barliq soqchi va gundupaylarni ishga solib, Uyg'urlarni keng ko'lamli tutqun qilish, ularni Xitoyning ichki o'lkalariga yoshirin yo'tkash, ichki a'zo savdosi qilish, lagerdagi Uyg'urlarni so'roq qilish, ularga bosqinchilik qilish, ularni o'ldirish va qul emgikiga selish qatorliq inson qalbidan chiqqan jinoyatlarni o'tkazib o'tadi.
Bununğa qarata Birleşken Dövlətlər Təşkilatının heç qandaq bir önümlük eyibləşi və tosuşu bolmagan ahval astida Amerikanın Uyğur məsələsi boyunca Magnitski qanuni Uyğur qatliamıga məsul deb qaralğan 4 Xitay əməldarıga Qin Chuango, Zhu Hailun, Wang Mingshan və Hu Liujunga qo'llandi. 6. Qutuplaştırış. Qatliam gruppasi təşviqatını texmi küçəytib, texmi qalcırlaşdı. Özünün gruppasidagilarini pat arada yüz beradigan keng ko'lamlik tozalash harakatiga tayyorlik qilish uchun ularga ilib beriladigan singdirishni kuchaytirdi. Shuningdek, qatliam gruppasidagi ashqullar o'zlarining qon purab turadigan tashviqoti va qilmishlarini tanqid qiladigan mo'tadillar va liberallarning ovozini o'chirdi. O'ziga qilinadigan barliq qarışıqlarning hammini qo'rqitish, popoza qilish, yolg'on so'zlash va aldamchilik qilish qatorliq usullar bilan yo'qotishga tirishadi. Shuningdek, hokim guruhpa o'zining qilmishlariga qarata qonundan destek izlaydi yoki uni qonundan o'tkazadi. O'zlarining butkul qilmishiga qarata qonuniy destek tayyorlaydi. Texmi ilgirlab qatlam qiling'uchi guruhpa o'zini qonun jihatdan qo'g'dash iqtidoridan tamoman qoldiriladi. Natijada hokim guruhpa ularga qarata har qanday ishni qilishga to'liq huquqli bo'ladi. Uyg'ur qatlamini olsak, Xi Jinping 2014-yili 2-oyning 2-qatimliq Xinjiang xizmati yig'inida so'zlagan nutqi mohiyatda XKPning Uyg'urlarga qarata keng ko'lamlik ajallik bostirishining ham siyosiy ham qonuniy yetakchi iddiasidir. Mana shu nutq bu qatimliq qatlamning maqsadini qip yalang'och o'tirib qo'ydi. 7. Tayyorlanish. Qatlamliq o'ldirilishliklarga qarata sistemalik plan tuzildi. Natsistlar Yahudi masalasiga nisbatan oxirgi tadbir planini tuzdi va uni qadam bosqichliq ijro qildi. Ular ko'p hollarda o'zlarining planlarini efemizmlik, siliqlig'ichi atallar bilan niqoblaydi. Ular etnik tozalash, saplashtirish yoki anti-terrorizm degandek atallar orqali o'zlarining nishonini bildiradi. Ular qatlamni elib berish uchun qurol setib oladi yoki uni keng ko'lamda ishlab chiqaradi. Avomni qurban guruhidan qo'rqadigan qilish orqali ularning o'chmanligini qo'zg'aydi. Liderlar agar ularni o'ltirmasak, ular bizni o'ltiradi deb ularni o'ltirishni o'zini qo'g'dash nomida zo'rlashtirdi. Uyg'ur qatlamini elib berishdagi butkul jarayon Xitoy hukumat tomonidan boshdan oxir anti-terrorizm bahonasida elib berilib kelinyapti. Buningdagi kuch kirguvchi logika shuki, agar biz Uyg'ur terrorchilarini o'ltirmasak, ular bizni o'ltiradi. Shunga biz ulardan o'zimizni qo'g'dimsak bo'lmaydi. Buni elib berishdagi asosli muassasa bo'lmish qushxonalar siliqlashtirilib, Uyg'urlarni nomratlikdan qutuldirish bo'yicha tarbiyalashdagi qayta tarbiyalash markazlari deb ta'riflanyapti. Bu orqali Uyg'ur qatlamining butkul maqsadi yoshirilib, dunyoni, Xitoy fuqarolarini va Uyg'urlarni aldash ko'zlanyapti. 8. Ziyonkashlik qilish. Bu bosqichda qurbonlar etnik yoki diniy kimligi bo'yicha boshqalardan ayirib o'tiladi, o'lim tizimligi tuziladi. Davlat tarafidan bir tutash planlangan qatlamda qurbonlarning mol-mulki musodara qilinadi. Ba'zida ular alohida gettolarda yashashga buyuriladi yoki jazo lagerlariga elib kelinadi yoki ocharchilik qoplagan rayonlarga yo'tkab kelinib, ochliqdan o'ldiriladi. Ular qasddan hayotlik uchun zarur manbalardan mahrum qoldirilib, asta-asta o'ldiriladi. Masalan, oziqliq, suv, dora va boshqalar. Ularning avlod qoldirishi cheklanadi yoki ular tibbiy usullar orqali avlod qoldira olmas qilib o'tiladi. Ayollar bo'lsa, umumyuzlik holda majburiy tug'mas qilib o'tiladi. Balasi tushirib o'tiladi. Balalar ota-onalaridan ayirib o'tiladi. Qurban guruhining aqalli kishilik huquqlari qonunsiz o'ltirishlar, qiynashlar va majburiy yetkazishlar davomida sistemalik dafsanda qilinadi. Qatlamliq qirg'inchilik keng ko'lamda rasmiy boshlanadi. Bular maqsadli holda qurban guruhini vayron qilishni ko'zlagan qatlamliq harakat kategoriyasiga kiradi. Jinoyatchilar o'zlarining qilmishlariga qarata xalqaro jamiyatning qanday inkas qaytarganligini yaqindan kuzatadi.
Agar xalqaro jamiyatning ularning qilmishiga qarata inkosi bo'lmasa yoki sus bo'lsa, ular shuni to'nib yetadiki, xalqaro jamiyat faqat tomoshabin sifatida turib beradi va yangidan yangi qatlamlarga yo'l qo'yadi. Bu bosqichda qatlam tez qutquzishi cho'qim e'lon qilinishi kerak. Kuchli davlatlarning, rayonlik tashkilotlarning BDT xavfsizlik kengashi yoki BDT umumiy majlisining aralashishini qo'lga keltirilishi kerak. Xalqarалық qurolliq aralashishga tayyorlik ko'rishi yoki Qurbon guruhining o'zini qo'g'dishga tayyorlik qilishiga yordam berilishi kerak. Uyg'ur qatlamida bu bosqichning yuqorida bayon qilingan asosiy alayliklarning hammasi tepiladi. Ammo tepilmayotgani xalqaro jamiyatning, jumladan BDTning Xitoyning besimi ostida butunlay sukut turib olganidir. Shuningga ko'ra, Xitoy qatlam jinoyatchilari Uyg'ur qatlamini hech tartmasdan texmi ashaddiy yo'sinda davomlashtiryotdi. 9. Yo'qotish. Bu bosqich bakla tez o'tadi. Keng ko'lamli qirg'inchilik umumiylik yuz beradi. Bu qotillar uchun yo'qotishdir. Ular bu yo'qotishni hech tartmasdan qiladi. Chunki ular o'zining o'ltirayotganini odam emas, balki odamdan to'van maxluqlar deb qaraydi. Qatlam harakatlari qurbonlarning qanchalik insonsizlashtirilganligini qo'rqinchli tarzda ayon qiladi. Jasadlar maxfiy bir taraf qilinadi, kuydirib o'tiladi yoki kollektiv ko'mitiladi. Bosqinchilik urush quroli sifatida ishlatilib, Qurbon guruhining g'ururini yer bilan yeksan qilish yoki ularni gin nuqtasini o'zgartirish yoki ularni o'ldiritish uchun ishlatiladi. Qurbonning kultural va diniy muassasalari vayron qilinish orqali ularning mavjudligi tarixdan o'chirilish xavfiga duchor bo'ladi. Bu bosqichda faqat tez va kuchli qurolliq aralashishlar qatlamni to'xtata oladi. Haqiqiy bexatar rayonlar yoki Qurbon guruhidagilarning qichish koridorlari kuchli xalqaro qurolliq aralashish yo'li bilan echilishi kerak. Agar qatlam kichik doiralik bo'lsa, BDTning yuqori tayyorlik brigadasi yoki YBning Yevropa Birligining tez inkas qo'shini ishga solinishi kerak. Agar qatlamning doirasi keng bo'lsa, BDT tarafidan tasdiqlangan ko'p tarafli qo'shin ishga solinishi kerak. Agar BDT xavfsizlik kengashi faoliyat olib qolsa, BDT Xartiya 8-bobining ro'yi bo'yicha rayonlik ittifoqdoshlar cho'qim harakatga o'tishi kerak. Uyg'ur qatlamida Xitoyning g'oyasur harbiy, siyosiy va iqtisodiy kuchining ayvisi ostida BDT butunlay faoliyatga keltirildi. Hatto Xalqaro inson haqlari komissiyoni Uyg'ur guvohlik berguvchilarining tizimligini Xitoy hukumatiga topshirib berishdak jinoiy qilmishni sodir qildi. Uning ustiga Uyg'ur qatlami yurgizayotgan davlat turuqliq Xitoyning 2020-yili 10-oyda BDT kishilik huquq kengashining a'zosi bo'lishi Uyg'ur qatlamining BDT kanallari orqali to'xtatilish mumkinligini butunlay yo'qqa chiqardi. 10. İnkarlash. Bu oxirgi jarayon bo'lib, ko'p hollarda qatlamga agishib yuz beradi. Bu keyingi qatlamning yoki qilinayotgan qatlamning davomlashishining aniq alomatidir. Bu vaqtda ba'zida qatlamchilar ommaviy qabrlarni ko'lab, jasadlarni ko'ydiradi. Bu orqali pokitni yo'qotmoqchi bo'ladi. Shundaqla shohidlarga va amallarga qattiq besim tushirib, ularning og'zini etmoqchi bo'ladi. Ular o'zlarining biror jinoyat o'tkazganligini jon-jahl bilan inkor qiladi va butun mas'uliyatni qurbonlarga ortadi. Ular jinoyatlarining tekshirilishiga qattiq to'sqinlik qiladi. Qatlamga mas'ullar huquqdan majburiy tushirilmaguncha hargiz tushmaydi. Hem jinoyatning sotlanishidan qo'rqib, yoshirin holda boshqa davlatga qochib ketmoqchi bo'ladi. Tinivilishga qarshi turishdagi eng unumli yo'l qatlam mas'ullarini xalqaroliq yoki davlatlik sudda sotlab jazolashdir. Sudda faktlar o'tirib qo'yiladi, jinoyat bekitiladi va mas'ullar jazolanadi. Ilgari Yugoslaviya, Rwanda yoki Sierra Leone'dagi qatlamlarga qarata xalqaroliq jinoiy ishlar sudi ochilgan. Yerlikdimi paket anlash yig'inlari ochilib, qatlamning muhim va asosli liderlari amaslarga qarata qonuniy vositalar qo'llanish kerak. Uyg'ur qatlamida Sharqiy Turkiston surgun hukumatining yaqinda Uyg'ur qatlamini xalqaroliq jinoiy ishlar sudi sunish tirishganliklari Uyg'ur qatlamiga mas'ullarni xalqaroliq qonun orqali jazolash bo'yicha besilgan intayin muhim qadamdir.
Bu qadamning utuqliq bo'lish bo'lmasligidan qat'iy nazar, bu Uyg'urlarning qatliamning qurbonlari uchun adolat talab qilishidagina emas, balki ularning psixik tangpunlikqa erishishidagimi intayin muhim bir yo'ldir. Bu haqda keyin texim ilgirlab to'xtalamiz. İnsonsizlashtirish qatliamning yuz berishdagi muhim bir bosqichdir. Masalan, odamdan tuvan biz nemishqa boshqalarni tushiramiz, qul qilamiz va yo'qitamiz va yaqin nashr qilingan insonsizlik haqida, insonsizlashtirish va uningga qanday qarshi turish haqida degan kitoblarning avtori David Livingstone Sims o'zining NPR radiosiga bergan suhbatida mundaq deydi. İnsani sizlashtirishni ta'birlash va tasvirlash muhimdir. Chunki u sharafsizlik va qatlamga yo'l ochadi. U texmi ilgirlab mundaq deydi. Kishilar boshqalarni insonsizlashtirganda amaliyotda ularni insondan to'van maxluqlar sifatida idrok qiladi. Nasr yahudiylarni antermenchen yoki to'van insonlar deb tasvirlaganda ularni o'xshash sifatida qo'llanmagan. Ya'ni ularni to'van insonlarga o'xshaydi demagan, balki ularni haqiqatan to'van insonlar deb atagan. Shundaqla bu qatlam jarayoni zo'ravonlikni azod qila oladi va bu zo'ravonlikning nishonini axloq jamoatidan chiqarib tashlay oladi. Bu jarayonda nishonlangan irq, diniy guruh, etnik to'plum yoki kollektiv tadrijiy holda nihoyat yerginishlik va razgi narsaga o'xshatiladi. Masalan, ayni vaqtda natsistlar yahudiylarni chashqonlarga, Rwandadagi xutular tutsilarni suvarkiga o'xshatgan edi. İnsonsizlashtirish nishon xalqni yo'qotishdan iborat bir biologiyalik zaruriyatni jiddiy o'ttirg'i chiqaradi. Chunki bu hayvonlar odatda insonlarning salomatligiga ziyon yetkazadi deb qaraladi. Ya'ni bu o'xshashlarning orqasida shundoq bir shurkinarlik uchur borki, nishonlangan guruhga mushu hayvonlardekla yerginishlik, ziyonliq va kushandilikdir. Ularning mavjudligi ommaviy saqliqqa ziyonliqli emas, balki tahdiddir. Bu xil yoshirin tahdid uchuri anglag'uvchilarning tuvan angsizligida bu xil xatarlik tahdidni yo'qotishning ta'xirsizligidan iborat jiddiylik tuyg'usini barliqqa keltiradi. Bu o'xshatish mohiyatda odamiylikni hayvoniylikqa tushirish jarayonidir. Bu orqali anglag'uvchilarning kallasida odam tadrijiy holda davomli elib beriladigan tashviqotlarning hosilati sifatida hayvonlashadi. Ularning kallasida bu hayvonlikdan saskanishlar emas, balki uningdan qo'rqish va yerginish shakllantiriladi. Bu hayvonlar hamda odamlar emas, yo'qitilmasa, ular yo'qitiladi. İnsanның kallasidagi eng tubki va eng ibtidoiy bexatarlik tuyg'usi mushuning bilan tizla unumlik aktivlashtiriladi. İnson qiyofatidagi bu hayvonlarning yo'qotilishi dal ularning omon qolishining psixik oldingi shartidir. Bu ideya ularning kallasiga qayta elib berilgan tashviqotlar orqali singdiriladi, ichkilashtiriladi. Tashviqotning ta'sirining doirasi qatlamga yetaklanayotgan odam ommani tadrijiy manipulyatsiya qiladi. Bu kollektiv idroklangan tahdidni yo'qotish uchun qilmasi bo'lmaydigan siyosiy yoki diniy vazifalar emas, yoki saqliq haqidagi ogohlantirishlar emas, balki bir axloqiy buyruq bo'ladi. Bu axloqiy buyruq o'z-o'zidan tahqiqlangandir. Natijada bu tashviqotlar shundoq bir ajoyib kollektiv irodani barliqqa keltirdiki, ularning o'tkazmoqchi bo'lgani bir jinoyat emas, balki bir ulug' axloqiy vazifani ijro qilishdir. Bu yerdagi muhim nuqta shuki, insoniyat tarixidagi nurg'un qatlamlarda nishonlanuvchi guruhining liderlari o'z a'zolarini yana shuningga taltoks ishontirdiki, ularning yo'qtilg'ini odamlar emas, balki hayvonlardir. Bu ishni bu guruhdagilarni shundoq bir xomxayolga keltirib yetaklaydi-ki, ularning qilmishi ulug'vordir. Ya'ni o'zlarining omon qolishini qo'lga keltirishga atilgan ulug'vor qilmishdir. Ular buning uchun axloqiy jihatdan mukofotlanadi. Tarixda yodlanadi. Shunga ularda o'zining qilmish uchun hech qanday bir gunoh tuyg'usi bo'lmaydi. Shuning bilan hissiyot jihatdan hissiyatsizlashtirilgan, gunoh tuyg'usidan mahrum qoldirilgan va axloqiy jihatdan o'zining harakatining oqibatiga qarata sezimsizlashtirilgan nishonlanuvchi guruh a'zolari kollektiv holda bir-birining vahshiyligidan taxmin jasoratlanadigan vahshiylikka hech ikkilanmasdan qadam qo'ydi.
Uyghur qatlamı bo'lishdan ilgari Uyg'urlarning obrazimi nihoyat yerginishlik, xatarlik va tahdidlik bo'ldi. Uyg'urlar 5-iyul Urumchi qirg'inchiligidan keyin izchil holda Xitoyning har qaysi medialarida birdek holda terrorchi deb tashviq qilindi. Bu tashviqotlar Uyg'urlarning shundoq bir obrazini Xitoy ommasining kollektiv idrokida yerlashtirdiki, Uyg'urlar yerginishlik va qo'rqinchli emas, balki tahdidlikdir. Uningdan keyin Uyg'urlarning e'tiqod qiladigan dini bo'lgan islomga bir virusga o'xshatilishi ularning kollektiv ruhiy kasallardan ekanligidek obrazni o'ttirib chiqardi. Demak, ular Marks degan apyundek dinga e'tiqod qiluvchilar bo'lishibdi bilan bu qabohatlik dinning kasalman viruslari bilan yo'qlanuvchilardan edi. İslam bilan terrorizm ma'nida so'zga aylanib bo'lgan Xitoy jamiyatida bu shuningdan derak beradiki, Uyg'urlarning kallasi terrorizmlik virusi bilan yo'qlangan. Ular bu virusni Saudiya Arabiston, Turkiya, Malayziya, Qozog'iston va O'zbekiston qatorliq islom davlatlariga chiqib yo'qtirib kelgan. Shunga ularning Xitoy jamiyatida erkin ozod yurishi xatarlik. Chunki ularning kasali boshqalarga yuqishi va ularning hayotiga xavf yetkazishi mumkin. Shuning uchun ular bu virusdan qutulish uchun Xitoy kommunistlari tarafidan doktorxonada, ya'ni qayta tarbiyalash markazlarida yotqizilib sistemlik davolanish kerak. Shunlashqa Xitoylar shundoq deb turibdiki, boshqalar, jumladan Amerika tarafidan ayblanayotgan Uyg'urlarni yo'qotishni ko'zlaydigan bu qatlam qandaqdir insoniyatga qarshi jinoyat emas, balki Xitoyning Uyg'urlarni virusdan qutuldirishga yordam berishi va o'zini terrorizmning virusining qo'dashdagi aqliy harakatdir. U gunohsizlarga qilingan qotillik emas, balki terroristlardan haqli qo'g'irishdir. Xitoy hukumatining yuqoridagi ming tashviqotlariga ishonadigan, keyinchi ishonadigan qilingan yoki Uyg'urlarga tegidan o'ch Xitoylar albatta Xitoy Kommunistik partiyasining Uyg'urlardan iborat xatarlik virusni o'zining hayotlik boshliqidan yo'qotib berishidan favqulodda rozimanlik his qiladi. To'yatni buzish dal mana shu maqsadning tarkiblaridir. Bu şuar Uyg'urlarning zaharlik o'tchib ekanligidek obrazini Xitoylarning idrokiga sunadi. Zaharlik o'tchib ekanligidek obrazini Xitoyning idrokiga sunadi. Bu o'tchib chuqur milsidan qo'mirib tashlanishi va ashu tuproqda ikkinchi qayta o'silmaslik kerak. Bu yerdagi virus bilan yiltizning har ikkisi biologiyalik atalg'ulardir. Bu atalg'ularni qo'llanish orqali Xitoy kommunistik tashviqotchilari avom Xitoylarning kallasiga nimaning sog'lom ijtimoiy hayot ekanligi va nimaning bundoq hayotligida tahdid elib kelayotganligidan iborat oddiy hamma odamning jonijon manfaatiga munosabatli qoidani nihoyat osonla va g'albilik holda kirgizalaydi. Hammamizga ma'lumki, sog'lom hayot butun insoniyat talpinadigan va uni barpo qilish uchun kuchaydigan hayotdir. Bu hayot ularga baxt ato qiladi. Shunga bu organik va garmoniyalik hayotning tahdidi hargiz qabul qilinmaydi va hargiz kechirilmaydi. Siyosiy dushmanning biologiyalik nuqtadan hayotlikning dushmani sifatida tasvirlanib, ammoga ko'rsatilishi Uyg'ur qatlami haqidagi Xitoy tashviqotining qanchalik inchik o'ylashganligining dalilidir. Chunki bu orqali har qanday bir insonning hayotlik instinkti va pozitsiyasini tizla to'liq aktivlashtirg'ili bo'ladi. Hayotlikning dushmani mayli kim bo'lishidan qat'iy nazar rahim shafqatsiz vayron qilinish kerak. Bo'lmasa hayotlik vayron qilinadi. Tabiatning qonuniyati shuki, nimiki yoki kimiki bundaq tabiiy hayotlikqa tahdid shakllantiradi ekan, uningga rahim qilinmaydi. Uyg'urlar cho'qim bu hayotlik boshlig'ini vayron qilishdan ilgari uzil-kesil vayron qilinish kerak. Bu jarayonni tilshunoslik nuqtasidan tushuntirishga bo'ladi. Xitoy tili Xitoylarning kultural psixikasini tushunishga bir qulay ham muhim ko'znakdir. Buningga oldi bilan qurilmachilik nuqtasidan qarab boqayli. Xitoyning dunyosi boshdan oxir til bilan qurilgan, boshqariladigan va o'zgaradigan dunyodir. Xitoyni tushunish oldi bilan uning tilini tushunishdan boshlanish kerak. Chunki uning tili, uning ruhiy dunyosi bo'lib qolmasdan Xitoy tashqi dunyoga bo'lgan pozitsiyasi, xohishi va irodasini bildiradigan belgilarning tarixiy sistemasidir. Xitoyning xetining ma'nosi uni tashkil qilgan yon bo'laklarning va qismlarning o'rtaq bir kontekstga kirish orqali amalga oshadi. Bu ma'nodan butun bir so'zni tushunish, uning tarkiblarini ham ayrim ham qo'shib tushunishdan hech bo'lmasa idrok qilish va hatto tuyishdan ayrilmaydi.
Şuna, agar Uyg'urlar oddiy ammo yerganishlik ismlari bilan atalsa, buning obrazi Xitoylarning kallasiga nihoyat tezla o'rnashadi. Ular bu ismni tezla esida tutib oladi. Onunğa ciddi inkas qaytaradi va shu bo'yicha darrov yetaklanadi. Buningga ko'ra, Xitoyning zihniyatida Uyg'urlar, Şinjanliklar va terroristlar degan bu uch so'zning hech qanday farqi yo'q. Shuningdek, ularning berikmasi eng oxirida Uyg'urlar virusdir deydigan eng oddiy, ammo eng vahimalik va yerganishlik bir ifodalash tarayğınida Uyg'urlarni ularning nazarida qo'rqinchli va yerganishlik bir maxluqlarga aylanadi. Bularni qilish uchun Xitoy urush qilishga tayyorlik qilmaydi, balki o'zining tilini mediada qayta o'ynasila yetarlik unumli yarata oladi. Hitler ayni vaqtda ijtimoiy darvinizmni suiiste'mol qilish orqali o'zining yahudiylarni qirishni nazariy nuqtadan sharhladi. Albatta ijtimoiy Hitler ayni vaqtda ijtimoiy darvinizmni suiiste'mol qilish orqali o'zining yahudiylarni qirishini nazariy nuqtadan sharhladi. Albatta, ijtimoiy darvinizm Hitlerning yahudiylarning qirishiga mas'ul emasdir. Hitler faqat uni bir xil logikalik vosita sifatida aqliy tafakkuri yuqori deb qaraladigan germanlarni qoyil qilish uchun ishlatdi. Bu nuqtai nazarda Germanlar Yahudiylarning tahdidi ostida bir butun millat sifatida yo'qolish xavfida qolib ko'rsatilgan va ularning buningda his qilindiriladigan qo'rqinchi va buningga qaytiradigan g'azab nafrati urg'utildi. Hitler uning bilan qolmay 1933-yilidan toki 1945-yilgacha German jamiyatini davlatning salomatligiga ziyonli biologiyalik tahdidlardan xoli qilish, tozalash kampaniyalarini qo'zg'adi. Bu tahdidlar dal yahudiylar edi. O'xshash usulda Xitoy doiralari bu biologiyalik hukmlarni ishlatish orqali Uyg'urlarni vayron qilish planini Xitoy jamiyatiga tabiiy qilib ko'rsata oladi, tushuntira oladi. Uning qo'llangan bu o'qitishları intayin tezlikda va chunqurlikda Xitoylarning o'z-o'zini qo'g'dash instinktini qo'zg'aya oladi. Bu orqali Xi Jinping yetakchiligidagi Xitoy hukumatı Uyg'urlarga elib berilayotgan psixik urushni Xitoy ommasining kallasida normallashtirib oladi. Keskin qilib aytganda, Xitoyning Uyg'ur qatliamining markazida psixik urush taktikasi bor. Bu urushning faqat ikkala maqsadi bor. Biri Uyg'urlarni millat sifatida kallasida qayta shakllantirish, qayta qurashtirish va qayta yaratish, xitoylashtirish. Yana biri bu qatlamni xalqaroga aldab ko'rsatish. Urushda psixikalik texnikalarning muhimligi Xitoy zihniyati uchun uncha yangilik emasdir. Miladidan burunqi 6-asrda Xitoy generali va harbiy strategiyachi Sunzi urushda yengishda psixologiyalik omillarning muhimligi haqida sistemlik to'xtalgan. Sunzi tunji bo'lib urushda qanday qilib aldashchan usullarni qo'llanish orqali dushmanning ko'z qarashlari, hissiyotlari, pozitsiyalari va qilmishiga ta'sir ko'rsatgili va hatto payt kelsa ularni o'zgartgili bo'lganligi haqida mufassal nazariyalarni o'tirib qo'ydi. Psixologiyalik urush nihoyat qobil bir kallaning reallikning o'zining manfaatiga uyg'unlashtirib, qaytadan qurashtirib chiqib, yolg'onchilik, o'sak so'zlar, qo'rqinch selish va tashviqot orqali urushda yengishni maqsad qiladi.
Bu urushning markazida yoki dushmanning qalbidan utush yoki agar undaq qilish mumkin bo'lmasa, ularning qalbida vayron qilishdek bir adoqqa nishon bor. Sunzining cho'qing'ichisi bo'lgan Mao Zedong 1951-yildan 51-52 yillari uzluksiz elib berilgan ideya o'zgartish kampaniyalari orqali Xitoy fuqarolarining kallasini qisqa oraliqda muvaffaqiyatli o'zgartib, ularning marksizm, leninizm va maoizmni qabul qilishini tez orada ishga oshirdi. Cho'ng shaharlardan tortib toki yiroq yezi qishloqlargacha elib berilgan bu kampaniyalar odamni hayron qoldirgudek natijalarga erishdi. Bu kampaniyalarda ishlatilgan psixik texnikalar o'z-o'zini tanqid qilish, siyosiy bilimlarni to'xtamay yodlash, o'zini o'zgartish irodnomalarini yezish va uni boshqalarning nazoratiga topshirish, boshqalarning ma'lum qilish va ulardan chek-chegarasini ayirish va singdirish qatorliqlarni o'z ichiga oldi. Bu kampaniyalarda xalq oldi bilan kommunistlar tarafidan siyosiy jihatdan savodsiz va ishonchsiz, ideologiya jihatdan ojiz, shunga jiddiy tarbiyalanishga muhtoj deb qaraldi. Shunga ular o'zlarining ideologiya jihatdan xato o'rinda turayotganligini e'tirof qilishga majburlandi. Buning uchun ulardan cho'qim kommunistlarning bu jihatda ularni yetaklash xarakterlik yordamini qabul qilishi va uningga moslashish talab qilindi. Ular faqat kommunistlarningla ularni o'zlarining xato, og'dirmachilikqa to'lgan va xatarlik ideologiyalik yo'ldan andirib, to'g'ri yo'lga boshlay oladiganligiga ishonishga yetaklandi. Shuningdan tartib ideviy o'zgartish, ideviy birdaklikni saqlashning Xitoydagi barliq millatlarni birdan-bir ideologiya bo'lmish sotsialistik ideologiyada qattiq kontrol qilishning muhim yo'liga aylandi. Yillar sari kommunistlarning xalqni psixik jihatdan kontrol qilishi texnik sistemlikqa, inchiklikka va g'oyat zo'r ko'lamga ega bo'ldi. Shuning bilan bir vaqtda bu xil kompaniyalar qo'rqinchli talofatlarni elib keldi. Masalan, madaniyat zo'r inqilobidagi tugamas ideviy kurashlar Xitoyni g'oyat zo'r ruhiy kasalliklar jamiyatiga aylantirdi. Hamma odam bir-biridan qattiq gumonlanish natijasida bir-birining kallasini bilish, kontrol qilish va yoki vayron qilish asabiyligida oxiri hammaylang kallasidan ketishdak oqibatga qoldi. Uningdan keyingi Xitoy siyosiyonlarining hammasi degidek ideviy birlikni ishga oshirish uchun psixik texnikalarning, masalan, tashviqot, ommaviy manipulyatsion, psixik besim shakllantirish va kollektiv qo'rqinchni ichkilashtirish yo'llari orqali psixik jihatdan kontrol qilish yo'lini tutib keldi. Xitoydagi ideya islohoti mundaq bir oldingi tushunishga tayanganki, kimki siyosiy jihatda xato yo'lda bo'lar ekan, u cho'qim siyosiy jihatdan davolanish kerak. Bu dal Xitoy siyosiy besimning patologiyalashtirilishi va majburiy psixik davolash elib berishning qonuniylashtirishidir. Bu xil qarashning manbasini Mao Zedongning 1942-yili 8-fevralda so'zlagan partiya ishidagi dogmachilikqa qarshi turish degan nutqidan izlash mumkin. Bu nutqda u partiya ishidagi asabiylik va ushshaq burjua inqilobchilarining bir taraflamliklarining partiyaga keltirgan xatarlari haqida to'xtaladi. Bu xatarlarni tugutish uchun partiya ishidagi bu xil ushshaq burjuaziya qoldiqlariga cho'qim "sen kasal" deb farqlab aytilishi va ular partiyaning davolashini cho'qim qabul qilish kerak. Mao Zedong va uning izbosarlarining kallasida shundoq bir dogma boshdan oxir mavjud bo'lib keldiki, XKP bilan bir yo'lda bo'lmaslikning o'zi siyosiy jihatda qabul qilg'ili bo'lmas xatoliklar emas, balki psixik jihatda sal qarashga bo'lmaydigan kasallikdir. Shunga faqat kommunistik doktorlarla ularni bir kasal sifatida davolay oladi. Bu kontekstdagi doktor bilan kasal o'rtasidagi munosabat hargizmi o'zaro hamkorlik nuqtasidan emas, balki majburiylik nuqtasidan tushunilishi kerak. Kasalda o'zga qandoq diagnosning qo'yilganligi va qandoq davolanganligiga aralashish huquqi bo'lmaydi. Faqat aktivlik bilan moslashishi va davolanishi qabul qilish kerak. Shuningdek, kommunistik doktorlarmi shuningga shaksiz ishindiki, ham ishonishga majburlanadiki, ular kasallarning saqligi uchun ajr singdiruvchilardir. Ular xuddi qadimki greklarning tipi Hippokratesning zaxmlandirma degan meditsina prinsipi bo'yicha kasal davolaydi. Ular yana shuningga ishonishga yetaklanadiki, doktorlarning davolashi meditsina nuqtasidan emas, balki axloq nuqtasidanmi qoidaga uyg'undir. Ular har zaman o'zining qilayotganlarining mutlaq prinsiplik ekanligiga chin tutadi. O'zining qilmishiga qarata texmi ilgirlagan holda axloqiy o'ylashda bo'lmaydi. Bir kommunist uchun odamning kallasi ishonchsiz bir bo'shliqdir.
Chunki u xatarlik ideyalarning iziqtirishiga uchrab turadi. Bu ma'nodan kallani har vaqt bu xatarlardan saqlash kommunistik hokimiyatning muhim burchidir. Buningda har bir kallaning partiyaning prinsip bo'yicha birdek minishiga kafolat qilish ochiqdir. Shunisi bizni hayron qoldirmaydiki, kommunistlar har vaqt kishilarning kallasidan gumonlanib turadi. Shunga kallani tekshirib turish ular uchun cho'qim qilinsa bo'lmaydigan bir zarur xizmatdir. Ammo kallaning ko'rinmasligi ular uchun jiq ovarchiliklarni keltirib chiqaradi. Shunga ularning butun ishimi xiyoli qandoq qilganda individuallarning kallasini ko'rinadigan qilishdir. Bunun çaresi mecburi iqrar qildirish orqali hech qandaq bir maxfiyatlikning kallada ko'rinmay qolishining oldini olish, tövnam yazdirish, bir-birini chiqishtirish salmog'ini zo'raytish, kallani yuyish va qattiq qiyin qistoq qilish orqali kalladagi hamma maxfiyatlikni so'zlatish qatorliqlardir. Shuning bilan bir vaqtda kallaning ko'rinmasligi kommunistlarni har vaqt endishiga solib turadi. Bu endisha kuchayganda qo'rqinchqa va hatto paranoyaga o'zgardi. Paranoya hech qanday pakt bo'lmagan ahvol ostida haddidan ziyoda qo'rqinchqa va endishiga to'lgan hissiyot bo'lish sabab bilan paranoya ma'lum yo'llar orqali boshqalarning tahdidiga uchrayotgandek, boshqalarning ko'zish ostidagidek his qilishni ko'rsatadi. U nurg'un kishilarda hayotning ma'lum mezgilda ko'rilishi va keyinchi yo'qolib ketishi mumkin. Ammo u uzoqqa so'zilsa va kallani har vaqt chilmab tursa, bu psixik qalamqonchilikning ifodasi bo'ladi. Buningdan qutulish uchun ular texmi radikal metod orqali kishilarning kallasining texmi chunqurlarini tekshirishga boshlaydi. Buningdagi maqsad hargizmi nuqul holda ularning kallasini to'liq ko'rish emas, balki texmi muhimi o'zini o'zi ko'ra olmaslikdan kelib chiqqan paranoyaning tugumas besimidan ozod qilishga urinishdir. Xitoy kommunistlarida o'rtaq bo'lgan paranoyaning besimidan ozod bo'lishga urinish xohishi o'z navbatida Uyg'urlarni Xitoylardan butunlay ayirib tashlash orqali ularning kallasidan keladigan xatarni to'liq yo'qitishdek asabiy bir planga yo'l ochdi. Mana bu Xitoylarning Sharqiy Turkistondagi jazo lagerlarini qaysi xil psixik qo'zg'atqichning va benormallikning yetakchiligida qurganligining asosidir. Gemishakchi olsun. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalamu alaykum qarindoshlar. Anglayotganinglar doktor Mamtimin Alaning Uyg'ur qatlami psixologiyalik nazar nomli kitobi. Bugun o'qiydiganimiz Uyg'ur qatlamiga ta'tir bayon. 2000 yil qatlamni nima bog'laydi? Assalomu alaykum qarindoshlar. Anglayotganinglar doktor Mamtimin Alaning Uyg'ur qatlami psixologiyalik nazar nomli kitobining 75-beti Uyg'ur qatlamiga ta'tir bayon. 2000 yillik qatlamni nima bog'laydi? Ziyoda ko'p huquqning intayin oz sondagi odamlarning qo'lida bo'lishidir. Simon Rosenthal. Qatlam urush emas, ammo u urushdan xatarlikdir. Rafael Lemkin. Uyg'ur qatlami boshlangandan beri vatanning ichki-sirtidagi Uyg'urlarning kallasiga eng ko'p kelgan savollarning biri bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Uyg'urlar qanday qilib bu qadar qo'rqinchli qatlamga qoldi? Uyg'urlarning xili ko'p qismi Uyg'urlar bilan Xitoylarning bir-birini yaxshi ko'rishmaydiganligini biladi. Texmi muhimi Uyg'urlar Xitoy hukumatining Uyg'urlarni assimilyatsiya qilish g'arazining borligini xelidan beri bo'libmi Xitoyning qo'sh tillik ma'arif siyosati yo'li qo'yilgandan keyin biladi. Ular yana shuni biladiki 5-iyul qirg'inchiligidan keyin bu ikki millat o'rtasidagi munosabat tadrijiy holda o'zaro yoqtirmaslikdan o'zaro o'chmanlikka qarab taraqqiy qildi. Shundaqdimi Uyg'ur qatlamining bu qadar tezlikda, bu qadar keng doirada va bu qadar chunqurlikda odamning tinini shurkundirgudek iroda va vahshiylik bilan elib berilishini aqlga sig'dirish haqiqatan tas. Shundaqdimi
agar bir qatliamning oldidagi bir necha 10 yillik ahvollarni sovuqqonlik bilan qisqacha analiz qilsak, Xitoyning Uyg'ur qatlamining kishiltilgan xaritasini ko'ra olamiz. Bu xarita uning maqsadini texmi oydinlashtiradi. Shuningga ko'ra, Xitoylarning Uyg'urlarga 1980-yillardan buyon tutgan siyosatlariga bir qur ko'z yugurtib chiqish zarurdir. Tövende Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlarning haq-huquqlarini talab qilish va Xitoy hukumatining uningga qaytargan inkos jadvalini ko'rib baqayli. 1980-yillarda Sharqiy Turkistondagi ikki qatimliq oliy maktab o'quvchilar harakatida Uyg'urlarning talabi Xitoy hukumatini avtonomiya qonunlarini haqiqiy ijro qilishga chaqirish, Xitoy aqqullarini cheklashni talab qilish, Sharqiy Turkistonning yer osti boyliqlarining talon-taroj bo'lishini to'xtatish, Lopnurda atom siniqini elib berishni to'xtatish qatorliqlar. Xitoy hukumatining inkosi bo'lsa, o'quvchilar harakatining Sharqiy Turkistonning boshqa joylariga kengayib ketishining oldini olish, quruq va'da berish, o'quvchilar vakillarini jazolash, o'quvchilarga qartilgan siyosiy ta'lim-tarbiyani kuchaytirish, Xitoylarning Sharqiy Turkistonga eqib kirishining salmoqini texmi oshirish qatorliqlar. Xalqaroning inkosi bo'lsa, asosan yo'q deyarlik. 1990-yillarda Barin inqilobi, G'ulji qirg'inchiligi yuz berganda, Uyg'urlarning talabi Sharqiy Turkistonning mustaqilligi, diniy erkinlik, Uyg'urlarning kulturel haq-huquqlariga hurmat qilishni qo'lga keltirish qatorliqlar. Xitoy hukumatining inkosi bo'lsa, qurolliq bostirish, Uyg'urlarni bölgünçilik nomi bilan texmi qattiq bostirishni kuchaytirish, 7-numurliq maxfiy hujjatni tuzish va ijro qilish. Sharqiy Turkiston Islom harakati tashkilot tuyuqsiz chet elda Hasan Mahsum tarafidan 1997-yili qurildi va Xitoydagi ba'zi voqealarga bo'lgan mas'uliyatni elishga boshlaydi. Buning bilan Xitoylarning Uyg'urlarning qarshilik harakatining xarakterini zo'ravonlik qilib bekitishi boshlanadi. Bu voqealar ham Xitoy hukumati tarafidan halqiliq paytlarda chet elga Uyg'urlarni oshqun zo'ravonlikda yeva texmi ilgirlab terrorizmda ayblashda ishlatiladi. Uyg'urlarning diniy e'tiqodini o'z ichiga olgan faoliyatlarini cheklash qatorliqlar. Xalqaroning buningga bo'lgan inkosi nihoyatda kichik doirada qisman matbuotlarda e'lon qilingan. G'arbdagi kishilik huquq tashkilotlarining yillik dokumentlaridan yer olgan. Uyg'urlarning chet ellarda siyosiy panohlik tilash ishlarida turtkilik rol o'ynagan. 2000-yillarda 5-iyul qarshiligi yuz bergan. Uyg'urlarning talabi Shaogandagi qirg'inchilikning adil tekshirilishini talab qilgan. Chet eldagi Uyg'urlarning Rabiya Qodir xonimning yetakchiligida o'z taqdirini o'zi belgilashdan iborat siyosiy nishonni o'ttirib qo'yishi va xalqaroda ilgari surishi. Xitoy hukumatining inkosi anti-terrorizmni Uyg'urlarni bostirishga destak qilishning salmoqini oshirish. Ovozini qarallik chiqarib turadigan Sharqiy Turkiston Islom harakatining to'rlardagi Xitoyga qarshi tashviqoti kuchaydi. Shuningdek, Xitoyning Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlarning qarshiligini butunlay terrorizmga bog'lashimi mos qadamni kuchaydi. Qurolliq qattiq bostirish, uzoq muddatlik qamoq jazosi berish, chet eldagi tinch yo'l bilan Xitoyning Sharqiy Turkistonda elib berayotgan harakatlarini pat-pat terrorizm bilan ayblash. Bo'libmi 5-iyul qirg'inchiligining mas'ulligini ayni vaqtdagi Dunyo Uyg'ur qurultayining raisi Rabiya Qodir xonimga do'ngash va shu orqali o'zidagi mas'uliyatdan qochish. 3 xil kuchlarga qarshi turish nomi bilan Uyg'urlarni bostirishni kuchaytirish qatorliqlar. Xalqaroning inkosi. Inkos mujmal, chunki u voqeani xalqaroliq jamiyatning mustaqil tekshirishi bo'lmadi. Xitoy g'alabalik holda ichki, tashqi jihatdan tashviqot olib bordi. Shunga Xitoyning ushbu qarshilikni ta'birlashi va statistikaları ig'irlik bosib ketdi. Kishilik huquq dokumentlaridan bir qadar tafsiliy va obyektiv yer oldi.
2010 yillarda kichik doirali qarshiliklar Baydagi, Qashqardagi, Yakandagi, Xotandagi va boshqa joylardagi qarshiliklar yuz bergan. Uyg'urlarning talabi chet eldagi va Sharqiy Turkistondagi Uyg'ur va Uyg'ur bo'lmagan islom diniy da'vatchilarining tabliq qilishi kuchaydi. KKP, KK va QQ va keyin WeChat orqali vatanning ichiga qartilgan va hatto vatanning ichida turib elib berilgan jihad qilishning farzligi haqidagi tashviqotlar ochiq-oshkora holda tarqatildi. Xitoyning uchga qarshi turish nomida g'aljirlik bilan elib berilayotgan xo'rliqlarga yakma-yak yoki ma'lum kichik darajada qarshilik ko'rsatish salmoq oshdi. 2015 yilida Xitoyning Uyg'urlarga 5 iyul qirg'inchiligidan keyingi pasport tarqatish siyosati tuyuqsiz bo'shidi va Uyg'urlar Xitoy hukumat tarafidan chet elga chiqib ko'rib kelishga rag'batlantirildi. Chet elga chiqib kirganlarning keyin 2016 yildan tortib pasportlari tartiblendi. Agar ular Turkiya, Qozog'iston, Malayziya, Saudiya Arabiston va Indoneziya qatorliq 26 sezgir davlatga qaysili maqsad bilan borgan bo'lsa, qora qo'yuq tutildi. 2017 yildan tartib lagerlar Sharqiy Turkistonda maxfiy holda keng ko'lamli qurilishga va Uyg'urlar uning so'linishga boshladi. Uyg'ur ziyolilarini 200'lük qilish bilan ayblab, keng ko'lamda tutqun qilish boshlandi. Shuning bilan bir vaqtda Uyg'ur jamiyatida ko'zga ko'ringan jamoat arboblarimi, masalan, san'atkor, diniy zotlar, savdogarlar va boshqalar orqa-orqadan tutilishga boshladi. Uyg'ur o'smirlari ota-onalaridan ayrilib, tirik yetimlarga aylantirildi. Xitoy hukumatining inkosi vatan ichi va sirtida elib berilgan Suriyadagi jihodga qatnash chaqiriqi bilan necha minglagan Uyg'urlarning Sharqiy Janubiy Osiyo davlatlariga sirliq holda Xitoyning hech qanday to'sqinliksiz chiqalishi va u yerdan Turkiya orqali Suriyaga berib, islomiy davlatga qatilib, xalqaro matbuotlarda e'lon qilinishiga ergishib, Xitoylarning Uyg'urlarni terrorizm bilan ayblashi ko'paydi va bu taki 2017 yili Xitoyning Uyg'ur qatlamini boshlashigacha izchil davomlashdi. Diqqat qo'zg'arliq nuqta shuki, 2018 yillardan keyin Sharqiy Turkiston partiyasining hech qanday ovozi chiqmadi, ham Xitoymi bu partiyani ayblab ketmaydigan bo'ldi. 2014 yili Xi Jinping Qashqarni ko'zdan kechirganda Sharqiy Turkistondagi zo'ravonlik qilmishlariga qarata vayron qilish xarakterlik zarba berdiganligini ta'kidladi. Chin Chuango 2016 yili Tibetdan Sharqiy Turkistonga o'tkab kelindi va Uyg'urlarni bostirish salmoqini oshirishga boshladi. Uyg'ur qarshiligini tinchlik yo'li yoki qarshilik shaklida bo'lsin, butunlay qirib tashlashga buyruq berildi. Uyg'urlarni terrorizmga qarshi turish nomi bilan qattiq bostirish kuchaytirildi. Uyg'urlarning harakatini to'liq kuzatish uchun Sharqiy Turkiston to'liq kuzatilish ostiga ilindi. Sharqiy Turkiston to'liq saqchi davlatiga aylantirildi. Uyg'urlarni lagerlarga qayta tarbiyalash nomi bilan so'lab, ularga qarata qatlam yurgizish boshlandi. Xalqaroning inkosi tadrijiy holda xalqaro jamiyatning jiddiy diqqat e'tiborini qo'zg'ashga boshladi. Bo'libmi Xi Jinping Tibetda qonxo'rlik bilan sesqnoma purkatgan Chin Chuangoni Xinjiang parto sekretarligiga tayinlab, Uyg'urlarga qartilgan besimning jiddiy ortishiga sabab bo'ldi. Uyg'ur qatloami keng ko'lamli boshlandi va bu qatlam xalqaroning jumladan Amerika hukumatining jiddiy va izchil tanqidiga uchradi. Xalqaroliq tashkilotlar, bo'libmi BDT bilan YB Uyg'ur qatlamida sukutda turdi, tomoshabinlik rolini o'ynadi. Musulmon davlatlari umumyuzlik Xitoyning Uyg'ur qatlamini qo'llash pozitsiyasida bo'ldi. Amerika hukumati Uyg'urlarga aloqador bir yurish qonun loyihalarini ma'qulladi. Ammo bu qonun loyihalari Xitoyning Uyg'urlarga elib berayotgan qatlamini to'xtatishga qarata cho'ng rol o'ynamadi. Bu yil oktyabrda Kanada parlamentida Uyg'ur qirg'inchiligining xarakteri qatlam sifatida tanildi. Bu mash kitob nashr qilingan vaqtdagi bu yil ekanmi?
Xitoy hukumatining Uyg'ur qarshiligiga bo'lgan inkosi 1980-yili qarmoqqa tinchlik suhbatlashish amaliyotda ilgirlab bostirishga. 1990-yili vaqa chiqqan yerni markaz qilib, soqchi va armiyani ishga solib qurolliq bostirishga. 2000-yillari soqchi, qurolliq qism va armiyani ishga solib keng ko'lamlik bosqizishga. 2010-yillari gunohkor bilan gunohsizni farqlandirmasdan naq maydonda qurolliq bostirishga. 2020-yili vatandagi Uyg'urlarni butun millat bo'yicha qirg'in qilishga va uningdan keyin chet eldagi barliq Uyg'urlarni qaytarib elib ketib, qatl qilishga vakillik qildi. Ya'ni 6-si chiqsa, 78-betdagi grafikda. Yuqorqi ikki jadvaldan shuni ko'rib olishga bo'ladiki, birinchi, Uyg'urlarning talabi barg'ansiri Sharqiy Turkiston xalqining mustaqilligi va siyosiy haq-huquqlarini talab qilishdan tadrijiy holda kishilik huquqni va hatto uning bir qismi bo'lgan diniy haq-huquqlarini talab qilishga tarayapmadi. Bo'libmi, chet eldagi ko'p qism Uyg'ur tashkilotlarining 1990-yillardan beri qilib kelayotgan da'vosi toki yaqingacha kishilik huquqni talab qilish bilanla kifoyalanib keldi. Ikkinchi, Xitoyning Uyg'urlarni bostirishni taqiqlashda ishlatadigan jinoyatlari 1950-yillardagi yerlik millatchilikdan bo'lginchilikdan zo'ravonlikdan terrorizmga kengaydi. Uyg'urlar xatarlik terrorist kuchga, Xitoy bo'lsa bu kuchning qurboni sifatida idroq qilinishga yetaklandi. Ya'ni Xitoy hukumati tadrijiy holda o'zining mustamlikchilik obrazini 1980-yillarning oldi-keynida bo'lginchilikning qurboni, 11-sentabr voqeasidan keyin terrorizmning qurboniga o'zgartib, xalqaroga Uyg'urlarni terroristlar va o'zini Uyg'ur terrorizmining qurboni qilib ko'rsatishi ma'lum darajada g'alaba qozondi. Uyg'ur tashkilotlari Xitoyning bu tashviqotiga nisbatan asosan hech qanday unumli tashviqot va harakat elib bora olmadi. 5-iyul qirg'inchiligidan keyin Xitoy hukumati Uyg'urlarni tadrijiy holda bütün Xitoylarga qo'rqinchli terrorist kuch sifatida ko'rsatishga kuchidi va bu orqali ularning keyinroq elib beriladigan Uyg'ur qatloamiga bo'lgan qo'llashini qo'lga keltirishda g'alaba qozondi. Shuning bilan Uyg'ur qatloami Xitoy kommunistlari bilan amaldorlarining emas, balki odatdagi Xitoy fuqarolarining keng qo'llashiga erishdi. 4. Xitoyning Uyg'urlarni idora qilishdagi savzi bilan tayoqni aralashtirib qo'llanishdek vositasi tunji qatim Barin inqilobida o'zgardi. Savzi bilan tayoq qarshi tarafga ko'zlangan qilmishni qildirish uchun mukofotlash bilan jazolash birlashtirib qo'llanishni ifodalaydigan o'xshatishdir. Buning kelish manbai shuki, ot arvasini haydayotgan arvkash yalqov otni tizmandirish uchun ya uning ko'z oldida savzini pulanlatadi, yoki uning sag'risiga tayoq yoki qamchi bilan soladi. Xitoy barg'ansiri tayoq ishlatadigan bo'ldi. Bu ham Xitoy iqtisodi eshib, dunyoda qad ko'tarishidan keyingi o'ziga bo'lgan g'oyat zo'r ishonishi bilanmi bog'lanishliq. Bo'libmi, xalqaroning Xitoyning 1989-yildagi 4-iyun o'quvchilar harakatida ayblashdan asta-asta qilishi va aksicha barg'ansiri Xitoyning bozoriga kirishi uchun uning bilan hamkorlashishi va uning kishilik huquqni dafsanni qilishlariga ko'z yumishlari Xitoyning xo'rakini taxim o'stirib, Uyg'ur bilan Tibet masalasida o'zining digini bo'yicha ish ko'radigan va xalqaro qoida usullarni ko'zga ilmaydigan qildi. Natijada Xitoy hukumati o'zining butkul chumbardisini yirtib tashlab, qonxo'r abdi bashirisini oshkorladi. Uyg'urlarni bostirishi barg'ansiri keskinlashdi va rahimsizlashdi. Ya'ni Xitoy hukumati dastlabki sulh salo qilib qo'yib, keyin orqadan pichoq urib, Uyg'ur millatchilarini qattiq vayron qilishdan keyincha soqchilarni va armiyani ishga solish orqali har qanday shakldagi Uyg'ur qarshiligini hech qanday rahim shafqat qilmasdan vayron qilishga va eng oxirida butun millat bo'yicha qirg'in qilishga taraqqiy qildi. 5. Xitoylar Uyg'urlarni dastlabida diniy asabiylik, keyin terrorizm yo'li bilan vayron qilishni 1996-yildagi 7-numurliq maxfiy hujjatda o'ttirib qo'yib bo'lgan.
Shuningdan keyin nurg'un diniy zotlar mushu yilning oldi orqasida O'rta Osiyoga va keyincha Afg'oniston va Pokistonga chiqib, dastlabki Sharqiy Turkiston islom markazini qurdi. Uningdan keyin Mamtimin Hazrat boshchiligidagi millatchilar bilan O'rta Osiyoni markaz qilib, ular bilan bir mahal ziddiyatlashdi. Bu ziddiyat oxirida millatchilarning 1990-yilning oxirlarida mag'lub bo'lib tarqalib ketishi, ammo Sharqiy Turkiston islomiy harakatining maxfiy harakatini davomlashtirishi bilan tugallandi. Shuningdek, Uyg'urlarning 2010-yildan keyingi diniy targ'ibotlarida islomiy jihodchilik kuchlik va ochiq-oshkora targ'ib qilinib, Uyg'urlarning diniy asabiylikda butunlay qaralanishida muhim rol o'ynadi. Demak, Xitoy tadrijiy holda Uyg'ur qarshilik ko'rsatishini islomiy jihodchilikqa, xalqaro terrorizm tashkilotlariga, masalan, Al-Qoida, Taliban va boshqalarga bog'lab, butkul Uyg'ur qarshilik harakatini emas, balki vatandagi barliq Uyg'urlarni terrorizm bilan qaralash maqsadiga yetdi. 6. Xalqaroning Uyg'ur masalasiga bo'lgan qiziqishi boshdan oxir sus bo'lib keldi. Xitoyning kuchi oshgan sari islom dunyosi va bir qism taraqqiy qilayotgan va qilgan davlatlar Uyg'ur qatlamiga sukut qiladigan holatda shakllandi. Demak, Xitoyning Uyg'urlarni bostirishi bir kunmi to'xtagani yo'q. To'xtamadila emas, aksicha texmi kuchaydi. Shuningdek, Uyg'ur qarshiligining bir qanotimi barg'ansiri diniy tus elishga boshlab, Xitoyning Uyg'urlarni terrorizm bilan ayblashi bilan ustma-ust mangdi. Uyg'urlarning Suriyada to'xtashi va u yerda terrorizm kuchlari bilan bog'lanishliq deb o'ttirg'i chiqishi Xitoyning Uyg'ur qatlamini o'zil-kesil holda terrorizmga qarshi tadbir deb aqlashiga mukammal isbot bo'lib berdi. Ya'ni Suriyada Uyg'urlarni paydo qilib, terrorizmga o'qishliq boshlab bo'lgan Xitoylar tizlikli lagerlarni qurib, qatlamni boshlab etdi. Shuningdek, ayni vaqtda Xitoyning ko'ziga mix bo'lib qarilgan Uyg'urlarning biri bo'lgan Rabia Qodir xonimmi dal mush paytda o'zi uzun yil yetakchilik qilgan Dunyo Uyg'ur qurultayining bir qism a'zolarining birlashib, ichki qarshilik ko'rsatishi bilan raisligidan istiqbolnoma bilan majburiy qoldirildi. Bu ma'nodan Xitoyning Uyg'urlarni bu qadar vahshiylik bilan qirishini oldin ola planlangan va Uyg'urlar o'zi bilib bilmay moslashgan bir planning mahsuli deyishga bo'ladi. Shuning uchun Uyg'urlarning bu qadimqi beshidan o'tkazayotgani Xitoylarning 40 yildan beri izchil turda ijro qilib, eng oxiri qatl-amni to'xtatgan bir suiqasdining ijro qilinishidir. Agar Uyg'urlarning buningga butunlay tayyorligi yo'q deb qaralsa, bu shuning uchunki ular yoki Xitoyning maqsadini bek osonchaqlab qolgan, strategiyada butunlay ketkizib o'tgan, yoki Xitoyning Uyg'ur qarash harakatini ichidan kontrol qilishga qo'li bekli chunqur yerga so'zilgan bo'ladi. Dal mushu mumkinchiliklar hali ham navbatda Uyg'urlarning birlashalmasligi asosiy sabablardir. Bu ma'nodan ular Uyg'urlarning qatlam vayronchiligida qanday rol o'ynagan bo'lsa, ularning bu vayronchilikdan birlashish orqali qutulishining mumkinsiz bo'lishidimi shunchalik rol o'ynayotdi. Yig'ib aytganda, bu qatimqi qatlam mayli ko'lam, mayli vositasi, mayli texnikasi va mayli tashviqoti jihatdan bo'lsin 21-asrda emas, balki insoniyat tarixidami kam ko'riladigan bir qabohatlik tragediyadir. 1949-yildan keyin XKP rahbarligida elib berilgan siyosiy harakatlarni sovuqqonlik bilan kuzatsak, bu hokimiyatning har bir harakatidan qon temib turadiganligini ko'rib olamiz. Shunga uningdan Uyg'urlarga rahim shafqat kutish yoki ularni bundaq qilmaydi deb qarash yanala uchiga chiqqan siyosiy soddalikdan boshqa narsa emasdir. Undaqda bu qadar vahshiy bir hokimiyatni Uyg'urlar qandoqsiga tuvan yoki xato mo'ltirlab qoladi? Assalomu alaykum qarindoshlar. Hozir anglaydiganinglar Doktor Mamtimin Alaning Uyg'ur qatlami nomli kitobining 2 psixik tajriba, 2 tadbiqlash mavzusi. Agar sen bir paqini qaynayotgan suvga solsang, u cho'qim tezlikda sakrab chiqib ketadi. Agar sen uni sovuq suvga solsang va uni asta-asta qizitsang,
paqa shu yerda taki o'lguchi turdi. Shotlandiya Englandda hozirga qadar turib kelgachga nurg'un kishilar uningga ko'nib qoldi. John Nayvin. Qachoniki o'zingni ko'p sonliqlar tarafda ko'rsang, bu to'xtash va o'ylanish vaqtidir. Mark Twain. Psixik nuqtadan olganda Uyg'urlarning yaqinqi 40 yillik tarixini tag'imi ilgirlagan holda tushunish uchun qaynagan paqa sindromini misol olaylik. Mazkur misol fransuz faylasufi va yozuvchisi Oliver Clerc tarafidan o'ttirib qo'yilgan bo'lib, odatda qutulib ketish mumkin emas deb qaralgan sharoitda yetiladigan hissiyatiy arg'inlikni ko'rsatadi. Bir paqani liq suv qachilangan sovuq suvga selib, sus o'tni qaynatayli. Dastlabida temperatura o'rlagan sari paqa badanini asta-asta qiziyotgan suvning temperaturasiga moslashtirib harakat qilishga majburlanadi. Ya'ni u badanining temperaturasini tengshash orqali temperaturasi asta-asta ko'tarilayotgan suvga moslashmoqchi bo'ladi. Suv qaynash nuqtasiga yaqinlashganda paqa o'zini davomli suvning temperaturasiga moslashtira olmaydi. Bu vaqtda paqa sakrab chiqib ketishga tamshalsa-mu, chiqib keta olmaydi. Chunki u butun kuchini suvning temperaturasiga moslashtirishga sarf qilib, xo'ritib bo'lgan bo'ladi. Shuning bilan u oz o'tmay o'ladi. Bu yerda zodi nima paqani o'ltirdi? Ko'p qism kishilar buning qaynayotgan suv deb javob berish mumkin. Ammo uni haqiqiy o'ltirgan narsa 3dir. Biri, uning suvdan qachon sakrab chiqishini qaror qilish iqtidorining yo'qligi, ya'ni kemligi. Yana biri, uning suvga bog'ligan xato umidi. Uningcha, u faqat suvning temperaturasiga o'zini moslashtirsa, omon qolg'ili bo'ladi. Ammo u suv barg'ansir qizisa, o'zini oxir o'ltirib tashlaydiganligini ya bilmaydi yoki oldin ko'ra olmaydi. Uchinchisi, uning o'zini faqat o'zining sharoitining ichidala, ya'ni u chilinib turgan suvning ichidinla ko'rdiganligi va shu bo'yicha hukm qildiganligidir. Uning butkul sharoiti barg'ansir qiziyotgan suv va qanday qilib uningga moslashishi hargizmi uning boshqalar tarafidan qurilgan hayot-mamotlik bir o'yin ekanligi emasdir. Uning diqqati suvning temperaturasining oshishiga markazlashib qolgan va bu suvning sirtidagi muhitni ham ko'ra olmaydigan, ham uning o'zining suvning ichidagi sharoiti bilan birlashtirib qaray olmaydigan bir taraflama diqqatdir. Hayotda biz davomli o'zimizni moslashtirib turishimiz kerak bo'ladigan ba'zi sharoitlar bor. Masalan, do'stlik, nikoh, xizmat qatorliqlar. Ammo hamma moslashishda siz cho'qim o'zingizdagi ma'lum tarafni, qimmatni yoki pozitsiyani o'zingizning xohishi bo'yicha moslashtirasiz yoki tashqi kuch tarafdan moslashtirishga majburlanasiz. Hatto ba'zida qimmat qarashlaringiz bilan sharoitni madora qilishga majburlanasiz. Bu vaqtda qanchalik madora qilishingiz sizning yadrolik qimmat qarashlaringizdan qanchalik voz kechishingizga bog'liqdir. Masalan, Sharqiy Turkiston davlatini qurish ishida voz kechilmas qimmat shu bo'ldiki, u Xitoy hukumati tomonidan 1949-yili mustamlika qilingan va ilgari mustaqil bir davlatdir. Buningdan keyingi barliq siyosiy nishonlar mana shu qimmatdan chetlamay davomlashi kerak. Ammo boshqa qimmatlar, masalan, Sharqiy Turkistonning mustaqil bo'lgandan keyingi poytaxtining qayeri bo'lishi, saylam tuzumi, parlamentlik yoki boshqa shakldagi siyosiy qurilma bo'lishi qatorliqlarda texim ilgirlab so'zlashga bo'ladi. Shuni aytib o'tish kerakki, dal mana shu madora qilinmaslik kerak bo'lgan bu tipki prinsip 20-asrda asosan ko'p qism siyosiyonlar tomonidan ya mundaq shaklda madora qilingachqa, Uyg'urlar siyosiy bo'ronchaqulliq dengizda xuddi nishonni yuttirgan kemidek to'lqinga agishib vayron bo'ldi.
Ammo shundaqmi vaqt keladiki, biz moslashish nomi bilan madora qiladigan va hatto yo'qotadigan qimmatlarni dangsab, voz kechishni qaror qilishni bilishimiz kerak. Bo'libmi, mag'durimiz bir vaqtda cho'qim qaynayotgan suvning qachon sakraydiganligimizni bilishimiz va uningga qarata qaror qilishimiz kerak. Bo'lmasa, paqqa o'xshash kechikimiz. Shuningdek, yana ba'zi sharoitlar bor. Ma'lum vaqt o'tgandan keyin yaxshilanib qolishi yoki bir izda uzoq muddat davomlashishi mumkin. Masalan, nachar havo ma'lum vaqtdan keyin yaxshilanishi mumkin. Yana ba'zi kasallarmi ma'lum vaqtdan keyin yaxshilanib qolishi mumkin. Ammo yana shundaq sharoitlarim borki, u vaqtning o'tishi bilan yaxshilanmasdan, aksicha texmi nacharlashishi mumkin. Masalan, yomon xarakterlik rak hujayralarining ko'payib, joniga zomin bo'lishi. Mustamlika sharoiti bo'libmi, kun suri kuchayotgan bir partiyalik davlatning sharoiti, uning tarixiy sharoiti bilan kollektiv psixik sharoit qatilib, hamon nacharlashadigan sharoitga kiradi. U toki o'z ichidan yoki sirtqi kuchning majburlashi bilan vayron bo'lmasa, o'zligidan yaxshilanib qolmaydi. Shunga bundaq sharoitga majburiy tushganlarning xuddi paqqaga o'xshash yoshirin tarzda uning yaxshilanib qolishidan umid kutishi ajalli xatolikqa kirdi. Hatto buni o'z kelgusiga qarata o'tkazilgan kechirgisiz xatolik deyishga bo'ladi. Gerçi buni aman qilish psixikasining ta'siridan shundoq bo'lgan desakmi, dal mushu psixika oxirida uning aman qolmasligini keltirib chiqaradi. Bundaq sharoitni o'zgartirishga urinish kerakki, hargizmi xato umidning allaylishiga ergashmaslik kerak. Chunki xato umid ba'zida umidsizlikdanmi xatarlikdir. Odam ba'zida o'zining sharoitida to'xtab qolishning qurboni bo'ladi. Quduqdagi paqa osmonni faqat quduqning og'zining cho'ngliqichilikla deb qaraydi. U hargizmi quduq ichida turib, quduqning sirtidagi dunyoni bilolmaydi. Hamda bu tashqi dunyoni o'zining suvning ichidagi dunyosi bilan birlashtirib, o'zining sharoitiga qarata butun surik idrokqa ega bo'la olmaydi. Buningda makonning cheklamasi idrokning cheklamasini, idrokning cheklamasi ko'z qarashning cheklamasini, ko'z qarashning cheklamasi pozitsiyaning cheklamasini, pozitsiyaning cheklamasi dunyoni bilishning cheklamasini, dunyoni bilishning cheklamasi oxiri uni o'zgartishning cheklamasini keltirib chiqaradi. Yashayotgan dunyoyimizni cho'lta bilsak, to'liq o'ylanilgan qaror chiqara olmaymiz. Shuningdek, qarshimizdagi dushmanimizni to'liq bilmasak, faqat xiyolimizdagi xato qurashtirilgan yoki ko'ptirilgan yoki o'riqlatilgan dushman bilan xato urushga tushamiz. Shuningdek, butun dunyoni bizning sharoitimizda deb bilsak, ig'ir xatolashgan bo'lamiz. Buning uchun dunyoyimizning sirtidagi texmi kengri, texmi murakkab va texmi yangi dunyoni bilishimiz kerak. Bilolmasakmi, hech bo'lmasa uning mavjudligini e'tirof qilmasak bo'lmaydi. Uyg'urlarning 1949-yildan keyingi ajallik kamchiligining biri dal mushu qaynayotgan suvdagi paqaning kamchiligiga o'xshaydi. Bu kamchilik shuki, ular vaziyatning tadrijiy ig'irlaydiganligi va keskinlashadiganligidan iborat bu yuzlanishni bilmadi ham bilolmadi. Shunga uningga mag'duri barida uzil-kesil qarshilik bildirilmadi. Texmi yamini o'zini mustamlika qilib yo'qotmoqchi bo'lgan Xitoydan umid kutib, o'zlariga rahim shafqat qiladi deb qarab oldi. Bu xuddi allaburun aniq bo'ladigan, ham hozircha ko'rinmay turayotgan kelgusini hozir orqali o'zgartirishga urinishdek xato sezimga o'xshaydi. Hatto ba'zilarning Xitoylarning ularni damalliqqa yo'qotmay turayotganligini yoki butunlay xato holda Xitoyning davomli yaxshi bo'lib qolish mumkinchiligining isboti yoki Xitoylar Uyg'urlardan qo'rqqanligi uchun, ularning ko'nglini utish uchun ularga yaxshi muomala qiladi deb bexastalarcha tushunib olganligidir. Ikkinchisi, yana bir misol olaylik. Bu 5 maymun tajribasi deb ataladi. Mazkur tajriba haqidagi ma'lumotlar 1996-yildan beri ilm sohasida qo'llanilyotidi. U Gary Hamil bilan Seki Piraxaladning kelgusi uchun musobaqalashish degan kitobida tunji qatim ko'rilgan. Ko'rildi deyishning sababi uning zo'r ehtimollikqa to'qib chiqarilgan hikoya bo'lishi mumkin.
Chunki yuqorqi ikki avtorning hech qaysisi bu hikoyaning haqiqatan bir psixologiyalik tajriba ekanligi aloqador biror isbotni ta hozirgacha ko'rsatgani yo'q. Shundoq bo'lsa-mu, bu hikoya nurg'un sohalarda intayin keng naql elinib, gruppa psixikasini, jumladan gruppaning huquqqa yoki ko'p sonliqqa qarata ifodalaydigan birdaklik, moslashish, agishish va bo'ysunish qilmishlarini tushuntirishda qo'llanilyotidi. Biz bu yerda ushbu misolni yuqoridagi kitobdan oldik. Bir tadqiqotchi 5 maymunni bir qafasga solabdi va qafasning ustiga bir sapoq bananni esib va uning chiqishiga bir shotini qo'yibdi. Birinchi maymun bananni elishga tamshalganda tadqiqotchi 5 maymunning hammasiga 5 minutlik sovuq suv sepdi. Bir ozdan keyin ikkinchi maymun ixtiyorsiz holda bananlarni elishga tamshalganda tadqiqotchi 5 maymunning hammasiga yana 5 minutgacha sovuq suv sepdi. Ondan bu tadqiqotchi maymunlarga ikkinchilab suv sepmabdi. Ammo 3-chi maymun shot orqali banan elishga tamshalganda qolgan 4 maymun uning etlib olg'izmabdi. Chunki ular yana qayta sovuq suv sepilish jazosiga uchrashni xohlamabdi va uning oldini oldi. Ammo ular tadqiqotchining endi o'yinning qoidasini o'zgartib, ularga sovuq suv sepmasdan, balki boshqa usulda ularni texim ilgirlab bananni olg'izmaydiganligini xiyoliga keltirmabdi. Ondan tadqiqotchi 5 maymunning birini qafasdan elib o'tib, yangi bir maymunni ularga qatibdi. Bu yangi maymun ilgirki banan elish va buning uchun sovuq suv sepilish jazosiga uchrab boqmagan maymun ekan. U bulardan xabarsiz bo'lg'achqa shotiga chiqib bananni olmoqchi bo'ldi. Shu asnoda boshqa 4 maymun uning etlib kelib, uni olg'izmabdi. Shuning bilan bu maymun shuni tizli bilibdiki, u bananga eslishla boshqalarning hujumiga uchraydi. Shunga banan elishning bu qafasda cheklanganligi kollektiv idroklanibdi. Ondan tadqiqotchi ikkinchi maymunni yangi bir maymun bilan almashtiribdi. Bu yangi maymun ilgirki ishlardan xabarsiz holda bananga eslibdikan, oldin qatim banan elishi yo'l qo'yilmagan yangi maymunni o'z ichiga olgan qolgan 4 maymun uning etlib olg'izmabdi. Shuna qilib, tadqiqotchilar bu qafasdagi maymunlarni mana shu usul va tartibda bir-birlab almashtirib chiqibdi. Har qatim yangi maymun 4 ko'n maymun qatilib bananni yegis kelib, shotiga chiqib uni olmoqchi bo'ladi ekan, ular tabiiyla bu 4 maymunning hujumiga uchraydi ekan. Shuning bilan u ikkinchi bananga qo'l uzatmaydigan bo'ladi ekan. Shunday qilib, oxirida hech qaysi maymun bananga qo'l uzatmaydigan bo'libdi. Keyin tadqiqotchilar shuni qiyos qilibdiki, agar birov bu maymunlardan nimishqa bananni elib yemaydiganligini so'rasa, ular cho'qim, chunki biz azaldan bu bananlarga qo'l uzatib boqmagan deb javob berdi. Har qanday bir jamoat va kulturlarning qiliplashgan bir yurish qilishga qat'iy bo'lmaydiganlari, tabulari bo'ladi. Bular boshqalarning harakatiga to'salg'u shakllantiradi. Bundaq to'salg'ular odamning taraqqiy qilishini to'sadi. Masalan, bir idrokni misolga olsak, ko'p hollarda ularning xizmatini qilishning sinoqdan o'tgan an'anaviy, unumli yo'llari va tajribalari jo'g'langan bo'ladi. Bu idoraga yangi ishga kirgan xizmatchilar dastlabida bu yo'llar va tajribalarni o'rganadi. Ularga shu narsa o'rgatiladi-ki, ularning bu yo'llar va tajribalardan boshqacha yo'l va tajribalar bilan ish qilishiga yo'l qo'yilmaydi. Ular boshqacha qilish haqida taklif bersa, ko'ngil xizmatchilarining to'sqinligiga uchraydi. Chunki ular o'zlari o'rganib qolgan yo'lni o'zgartirishni xohlamaydi. Buni yangilik yaratib beqish urinishi deb qaramasdan ishdan putoq chiqarish va hatto xatarlik ish deb qarab oladi. Mushu orqali o'zining xizmatidagi bexatarlik tuyg'usini yo'qotib qo'yishdan qo'rqadi. Qisqasi, hech kim aldirab o'zgarishni xohlab ham qo'llab ketmaydi. Shunga yangilik ular uchun bir banan elish jarayoni bo'lib, hech kimning elishiga yo'l qo'yilmaydi. Agar nimishqa elishga yo'l qo'yilmaydiganlik so'ralsa, azaldan shundoq bo'lib kelinganligi do'qqilinadiki, bir qatim bo'lsa-mu elib beqishga yo'l qo'yilmaydi. Chunki bir qatim elib qilinsa, boshqalarning tizlikda uni do'rab, hammalarning bana yegis kelib ketib, jazolanishining va qalayimqonchilikning chiqishining oldi elinadi. Chunki ularning kallasida har vaqt gavdrinligini bana yeyishning huzuri. Bir qatim bo'lsa-mu emas, balki yeyish sabablik yana bir qatim jazolanishdir. Bundaq ahvolda jazoning qo'rqinchi har vaqt uni buzib beqishning huzuridan kuchli bo'ladi. Shunlashqa uningda jazolash unumli kontrol mexanizmi hisoblanadi.
Bu tecrübe bizge 100 yıllık tariximizdeki mundaq bir facialik psixikimizni tushundirib berdi. Erkinlikni elishdan qo'rqish. Biz o'zimizni qafasda deb farz qilsak, banan dal bizning ruhimiz muhtoj bo'ladigan banandir. Xuddi maymunlar tabiatidan bananni yeyishga amroq kelganidek, odammi tabiatidan erkinlikka intiladi. Hech kim turmada yetib qilishni, uningda boshqalarning boshqurishi bo'yicha quldek yashashni xohlamaydi. Ammo hamma odam erkin tug'ilgani bilan erkin yashay olmaydi. Erkin o'lolmaydi. Bo'libmi Uyg'urlarning 100 yillik sharoitida ular har vaqt erksiz yashab keldi. Shundaqdimi uni qo'lga keltirishdan bir minutni voz kechmadi. Har qatim Uyg'urlar erkinlikka otlangan, ularning dushmanlari ularni qalliq bostirdi. Ya'ni bu xuddi bu tajriba aytilganidek ularga so'q suv sepdi. Bu orqali bir tarafdan ularni jazolasa, yana bir tarafdan boshqalarga erkinlikka intilishning qo'rqinchli badalini ko'rsatib, ularni erkinlikni qo'lga keltirishdan yaltaytmoqchi bo'ldi. Shuning bilan erkinlik bara-bara Uyg'urlar uchun bakli ta'sir qo'lga keladigan va hatto qo'lga kelishi mumkin emasdek, bakli jafoliq va jazolanishga to'lgan bir tanlashdek bilindi. Bunun bilan ular o'zining erkinligini qo'llash irodasidan voz kechib qolmasdan, balki yana boshqalarning bu vaqtdagi qizg'inligiga so'q suv sepadigan, ularni singan ninini yemaydigan, boshqalarga balo tep beradigan deb qaralaydigan. Hatto Xitoy hokimiyatiga aktivlik bilan ularni chaqiradigan va ularni Xitoylarning qo'li orqali joylatqizib o'tadigan holat avj oldi. Hatto bundoq joylatqizishni numus, sotqinlik va jinoyat deb qaramasdan, balki umumning tinch xotirjamligining kafolati deb qaraydigan bo'ldi. Shundaqla o'zining qilmishini Uyg'urlarga qilingan ziyonkashlik emas, balki ularni ofatdan saqlab qolish, qutqizish deb tushundirdi. Kitobxonlarning bu nuqtani texnik cho'nqiroq tushunish uchun men qatnashgan 3 g'ayvat, 3 hikmat degan suhbatning Qashqardagi Mahmudjon "Men Uyg'urlarni qutqizib qoldim" degan qismini YouTube'dan anglab boqishni umid qilaman. Bo'libmi 1949-yildan keyin Xitoyning atalmish namratlarni bayqilish siyosatining nayranglaridan nurg'un Uyg'urlar Xitoylarni o'ziga haqiqiy baxt saodat elib keldi deb qaraydigan va erkinlik izlaguvchilarni bo'lsa o'zining bu baxt saodatiga to'p chechayotgan to'polonchilar va hatto dushman sifatida ko'radigan bo'ldi. Shuning bilan erkinlikdan iborat bu bananga qo'l uzata oladigan qop yuraklar nihoyat oz chiqdi. Ko'p qismi bo'lsa bananni elishqa emas, balki Xitoy yo'l qo'ygan doirada singan nenini yeydigan o'ytildi. Shunga Xitoy hokimiyati erkinlikni qo'llashchilarning sonining intayin oz bo'lishi sababli ularni intayin oz sondagi bir uchun bo'lgunchilar deb betinib atay oladigan bo'ldi. Shundaqla texim ilgirlab bananga qo'l uzatmaydiganlarning qo'li orqali uningga qo'l uzatadiganlarni ichki jihatdan cheklab kelishda g'oyat zo'r muvaffaqiyatga erishdi. Texmi muhimi erkinlikka intilish sababli jazolanish, xatarga tavakkul qilish deb qaralgan bo'ldi. Aksicha erkinlikka intilmaslik bo'lsa, xatardan saqlanish deb bilindi. Buning bilan erkinlikning ma'nodash so'zi kollektiv angsizlik xatari bo'ldi. Nurg'un odamlar xatardan saqlanish haqida bir-biriga vaz-nasihat qilgan holat shakllandi. Erkinlik ko'p qism Uyg'urlar tarafidan tadrijiy holda xuddi elishqi bo'lmaydigan banandek bir tabuga aylandi. Kimki uningga intiladigan, u boshqalar tarafidan to'sqinlik uchraydigan va hatto yaklanadigan holat shakllandi. Bundaq kollektivda xatarga tavakkul qilmaslik hayotning xotirjamligining kafolati sifatida ongsiz idrok qilinadigan bo'ldi. Ularga shundoq oddiy bir qonuniyat singdiki, faqat Xitoyning tishiga tegmasala, qafasda bo'lsa-mu rohat yashag'ili bo'ladi. Uningda taloga chiqishning hojati yo'q. Hatto talo bu qafasdan xatarlikdir. Shunga eng bexatar joy yanala aşı qafasdir. Uningda jazolanmaslikning o'zila mukofotlanishdir. Erkinlikni rad qilish baxt saodatdir. Erkinlikni qo'llashchi bir uchumlarga qarshi turish vatanparvarlikdir. Bu xil kollektiv psixik holat uzoq davomlashgandan keyin ichkilashib, ularning harakat mezoniga aylandi.
Ular xuddi qaynayotgan suvdagi paqaga o'xshash o'zining sharoitining qandoqligiga bo'ysunsalar, sharoitining yomonlashib ketmaydiganligiga ishonish bilan yashadi. O'zining sharoitining qoidasiga bo'ysunsalar, sharoitining yomonlashib ketmaydiganligiga ishonish bilan yashadi. Ularning butkul o'y doirasi qandoq qilganda erkinlikni qo'g'lashmaslikli bo'ldi. Xuddi 5 maymunning ishimi xiyoli qandoq qilganda bosh-boshdoq biror maymunning qoidani buzib, bananni elib qilishining oldini elishqila beg'ishlangandek. Oxirida Uyg'urlarning 1950-yillardagi erkinlik tushunchasi 1990 va 2000-yillarga kelganda g'oyat zo'r chekinishni ko'rdi. Bu tushuncha intayin oz sonli kishilarning hayot nishoni bo'lgani bilan nurg'un Uyg'urlar uchun bir xatarlik tushuncha bo'lib keldi. Xuddi suvning temperaturasi baribir eshib, uningga moslashib ketayotgan paqani oxiri moslasholmas qilib o'ltirgandek, Uyg'urlarning erkinligini qo'g'lashmay, bananni yemay, qafasning sharoitiga itoat qilib yashashimi oxir ularning kollektiv o'ldirilishini to'sib qola olmadi. Shuning bilan bir vaqtda 5 maymunning hikoyasi bizning chet eldagi ba'zi Uyg'urlarning liderlarini bosh ko'targizmaslik asabiyligini tushuntirib beradi. Buningda Uyg'urlarning haqiqiy manfaatini chiqish qiladigan va uning uchun qurbonlik berishning o'lchimini yaratuvchilar ko'p hollarda qattiq va hatto ba'zida shiddatli hujumga uchraydi. Aksicha Uyg'urlarning chet eldagi mustaqillik ko'rishini jon beqishning yo'li qilib olgan, saviyasiz va qurbonlik berish ro'yi kamchilar bo'lsa, azizlanib, haqiqiy yetakchilar sifatida boshchi ko'tariladi. Buningdagi muhim psixik mexanizmni yanada 5 maymun hikoyasi orqali tushuntirishga bo'ladi. Ya'ni haqiqiy liderlar bir qism Uyg'urlar qo'rqib va badal to'lashdan bosh tortib kelgan erkinlikni qo'g'lashni istaydi va boshqalarning shunday qilishini talab qiladi. Ammo bu uningga agish orqali badal to'lashni va jazolanishni, masalan, vatandagi o'roq tuqqanlarning jazolanishi bo'lsa-mu, xohlamaydi. Ammo bu erkinlik izlaguvchilar va uningga qurbon berguchilarning jasorati ularning vijdonining bir yerlarini rohatsiz qilib turadi. Ba'zilari hatto kallasining bir yerlarida ularga qoyil bo'lsa-mu, yana bir yerlarida ularga agishdan kelib chiqadigan ziyonni o'ylab, yanada to'xtab qoladi. Ko'p hollarda bu ularning kallasining pragmatik qismi ularning ideal qismidan g'olib keladi. Shuning bilan ularning ba'zilari angsizlikda, yana ba'zilari irodasiga xilof holda bu erkinlik jangchilaridan qusur izlashga boshlaydi. Bu orqali ularning g'ururini g'adaqlab, ularni ko'z oldida badal to'lashga majburlayotgan, ham ularning soxtaligi, qo'rqinchoqligi va g'urursizligini ichib tashlayotgan bularni uzil-kesil yo'qotishga yo'l tushidi. Buning uchun bularning kichikkina xatoligini haddidan ziyod ko'ptirish orqali ularni layoqatsiz qilishga tirishib, o'zining layoqatsizligini shu orqali yapmoqchi va oxirida o'zining soxta vatanparvarlik obrazini saqlab qolmoqchi bo'ladi. Agar ularning bu shumliqlariga bosh egmasa, ular texim asabiylashidi. Yuqorida ko'rganimizdek 5 maymun hech zaman o'zlari yaxshi ko'radigan bananni yegizmayotgan tadqiqotchiga o'ch bo'lmaydi-ki, aksicha uning jazolashini keltirib chiqaradigan bosh-boshdoq maymunga o'ch bo'ladi. 4 maymun bu bir maymunni banan elish paylidan to'xtatmoqchi bo'ldi qilmaydi. Shuningdek, bu Uyg'urlar uchunmi shundaq. Ularning bir qismi uchun eng xatarligi ularning dushmani bo'lmish Xitoylar emas, balki ularni Xitoylarga murassasiz qaystirishga undayotgan intayin oz sondagi bu yetakchilardir. Nihoyat, ular yana bir yetakchiga muhtoj. Oddiy aytganda, bir qo'y podasini misol olsak, klassik ma'nodan har qanday bir qo'y podasi bir cho'ponga muhtoj bo'ladi. Cho'pon bu muhtojlikni angliq biladi, ammo qo'ylar bilmaydi. Shunga bu mas'uliyat qo'yni yetaklash mas'uliyati boshdan oxir kimga? Cho'ponga tushadi. Gerçi odamlar to'pi qo'y to'pidan natijasi aqlliq bo'lsa-mu, ular yanada bir yetakchiga muhtoj bo'lib turadi. Uyg'urlardek bir millat uchun texmi shundaq. Assalomu alaykum qarindoshlar. Assalomu alaykum qarindoshlar. Hozir anglaydiganinglar
Doktor Məmtimin Əlanın Uyğur qatliamı psixologiyalik nazar namlı kitabının Uyğurlarda Xitaylarga tayinish psixikasi namlı bölümü. Huquqdan qalayimqan foydalanishlarni keltirib chiqaradigan amil mana mushu tayinib qilishdir. Bill Hawkes. Har qandaq bir mustamlikaning ko'zlaydigani mustamlika qilg'uchining hamma manbalarini talon-taroj qilish orqali ularni yo'qsizlashtirish. Ondan o'ziga moddiy va ma'naviy jihatdan mutlaq biqindi qilishdir. Moddiy biqindilik tabiiy holda ma'naviy biqindilikni keltirib chiqaradi. Ma'naviy biqindilikqa tushgan mustamlika qilinuvchi shundoq o'ylaydigan bo'ladi-ki, uning hayoti butunlay mustamlika qilinuvchi tarafidan bartaraf qilinadi. Ularning kelgusi mustamlika qiluvchiga bog'liq. Hatto bu xil tayinib qilish qancha uzoq davomlashsa, mustamlika qilinuvchilar o'zining mavjudligini mustamlika qilguvchilarsiz tasavvur qila olmas bo'lib qoladi. Uningdan ayrilib qilishdan vahimalanadi. Uyg'urlarning mustamlika ahvolidan elib aytgandimi, ularning Xitoylarga tayinib qilishi ularning qatma-qat muassasalashtirilgan muhitida texmi kuchaydi. Yuqorida ko'rganimizdek, bütün jismi qo'rqinchga silinib boshqariladigan millat biri o'zining nishonida yiroqlashadi. Hatto uningga o'ch qilib yetildiriladi. Yana biri o'zining iqtidoridan gumonlanadi. Natijada asta-asta unda iqtidori bor bo'lsa-mu, uni ishlatmaydigan bo'ladi. Oqibatda uningdan butunlay voz kechib, mustamlika qilg'uvchilarning qo'liga, ko'ziga va xiyoliga biqib yashaydigan bo'ladi. Bu ruhiy jihatda o'ziga ishonish tuyg'usining vayron bo'lganligining mahsuli emas, balki ruhiy biqindilik bilan yashash jarayonida o'zining mustaqil bir insonligidan butunlay ayrilib qolganligidandir. Bu xil biqindilik keyin fizikalik oraliqni talab qilmaydi. Ruhiy biqindi va qul bo'lgan shaxs mayli dunyoning nariga borsin, mayli qanchalik erkin muhitda yashasin, yanala burunqi biqindiligini davomlashtiradi. Kallasida o'zini har vaqt ashu biqindilikqa baxshandi qilib yashaydi. O'zini hech zamon erkin his qila olmaydi, tutolmaydi va texmi muhimi o'zining realligi uchun erkin qaror qila olmaydi. Masalan, chet elga chiqibmi hali ham kallasida Xitoyga biqinib, uningdan qo'rqib, uning ilgari sizib bergan siziqdan chiqmay yashayotgan Uyg'urlar buning misolidir. Bo'libmi, ularning ta hozirgacha Xitoyga yollanib ishlashni tanlashi, uning buyrug'iga bo'ysunishni hali ham bitik ko'tarishi va buning uchun Uyg'urlarning faoliyatlarining har qanday qatnashmasligi va hatto uningga qarshi turishining hammasi buning misolidir. Xitoyning Uyg'urlar orasidagi aka obrazining avj oldirilishi ularda tabiiy holda bu akaning o'ziga ko'yinishi va o'zining hamma ishlarini qilib berishini kutishidek psixik holatining shakllanishiga turtki bo'lgan omillarning biridir. Shuning bilan bir vaqtda Uyg'urlarning kollektiv idrokida yana Xitoylarni maynat, axloqsiz va razil deb qaraydigan qarashma mavjud. Bu ma'lum ma'nodan bir qism Uyg'urlarning o'zini Xitoylardan ustun tutib tura olishdagi muhim axloqiy dastaklarning biri bo'lib kelgan. Bu ko'p hollarda dastlabida Uyg'urlarning Xitoylarni boshqarishiga tushib qolishdan iborat bu xo'rliqni tangshashda psixik tayinish nuqtasi rolini o'tadiki, hargizmi Xitoyning hukmronligiga qarshi keng ko'lamli sapning shakllanishiga qarata uzoqqa so'zilgan va cho'nqur bir qo'zg'atqich rolini o'tayolmadi. Ya'ni buningda Uyg'urlar mustamlika tajribalarini va uningda ko'rgan xo'rliqlarini tangshash uchun Xitoylarning eng salbiy taraflarini turlik hazil, naqshi musiqa, yapti gaplar va hikoyalar orqali ijtimoiy kulturda gohi oshkora, gohi yoshirin ifodalab keldi. Bu orqali o'zi bilan Xitoylar o'rtasidagi kultural va psixik faslni saqlab keldi.
O'ziga ishonish tuyg'usining Xitoy mustamlikasida nihoyat tezla butunlay g'olab tushishining oldini oldi. Bo'libmi, Xitoylarni kamsitish ma'nosida Xitoy deb atash orqali ularning oldida sungan ruhini ko'tarib olishni unutmadi. Shundaqdimi, bu Uyg'urlarning mustamlikadan taltakus qutulishida uzul kesillik va madori qilolmaslik bilan xarakterlanadigan kollektiv mustaqillik irodasini barliqqa keltirolmadi. Yana nurg'un Uyg'urlar Xitoylarning mustamlikasida tayinib qolish psixikasining ta'siri ostida Xitoylarga qarshi chiqib, uningdan kelayotgan kichikkina, amaliyotda haqoratlik manfaatlardan quruq qolishni xohlamadi. Aksicha, o'zlarini ashu muhitda baxtiyor sezdi, bexatar his qildi. Shuningga ko'ra, cho'ng jihatdan Uyg'urlarning xili ko'p qismi Xitoylarga barg'ansir beqinish hissiyotini yetildirdi. Uyg'urlar hatto shundoq bir xotirjamlikka, toki Barin inqilobi Xitoy hokimiyati tomonidan qonliq bostirilg'icha erishdiki, ular faqat Xitoyning gapiga ma'qul deb yaxshi o'qib, jafoliq ishlasila, yaxshi Xitoy ma'arifi va'da qiladigan bir kishilik xizmatga, uyga, maoshga va huquqqa erishadi. Bu imtiyozlar har qanday bir insonning bu dunyodagi tubki moddiy ehtiyojining to'liq qondirilishi edi. Bu Xitoyga ma'qul deb yashashning mukofoti edi. Shu sabab ular uchun kelgusidagi allaqanday g'oyaviy erkinlikni qo'g'lashib, Xitoy bilan dushmanlashib, bundaq imtiyozlardan quruq qolgandan ko'ra ma'qul deb yashash ularni baxtli hayotga ega qiladi. Albatta, Xitoyning bundaq bir sharoitni Uyg'urlarga baxtli hayot sifatida his qildirishi o'zgachil, o'zini emas, boshqalarni oldi bilan o'ylaydigan yoki qandaqdir bir kommunist g'oyaning mahsuli emas edi. Balki u Uyg'urlarni musha orqali o'ziga barg'ansir beqindirish, o'zining kontroliga barg'ansir tushirish edi. Uyg'urlarning o'zining qobiliyatini ishlatmaydigan va hamma narsada Xitoyning ko'ziga qarab ish qiladigan qilib o'tish edi. Bu xil holatning bir qism Uyg'urlarning kallasida chunqur o'rin elishi, yana bir nuqtadan ularning moddiy farovonligini kafolatga ega qilishni oldingi o'ringa qo'yganligi va hatto birdan-bir nishon qilganligi bo'ldi. Ya'ni ularning moddiy ehtiyojlarini qondirish uchun ma'naviy ehtiyojlardan voz kechishga tayyor bo'lganligidir. Buningga Maslow'ning insonning 5 ehtiyoji haqidagi nazariyasi bilan qisqacha qarab boqaylik. Bu 5 ehtiyoj tovandan yuqori qarab taraqqiy qilgan piramidasiman bosqichlardir. Buning eng tövünide moddiy ehtiyoj joylashgan. Bu piramidaning uludur. İnsanlarning nurg'unlari mana shu ehtiyojni qamdab bo'lolmay, ustiga baldoq-baldoq o'rlayolmaydi. Yana ba'zilarning bu ehtiyoj qonganligi uchun texim yuqori bosqichlarga o'rlayalaydi. Bular o'zining moddiy, ya'ni tabiiy va boshqa organizmlardan bo'lgan ehtiyojidir. Ehtiyojni qondirib, o'zining ma'naviy ehtiyojlarining, masalan, muhabbat, tavallik va qadr-qimmat ehtiyojlarining hududidan chiqishga harakat qiladi. Eng oxirida ular o'zlarini eng yuqori, eng oliy va o'zining insonligini eng gavdandiradigan ehtiyojini qondiradi. O'zini reallashtirish. Buningda bexatarlik ehtiyoji odamning moddiy ehtiyoji bilan ma'naviy ehtiyojining o'rtasida joylashgan bir ehtiyojdir. Bexatarlik odamning tabiiy ehtiyojidir. Shundaqla bu odamla emas, balki har qanday jonliq organizm har vaqt muhtoj bo'ladigan muhim ehtiyojdir. U jonliqlardagi yashash irodasi yoki funksiyasidan manbalanadigan, ularning bexatar muhitda o'sib yetilishi va taraqqiy qilishini kafolatlantiradigan muhitdir. Besh ehtiyojning piramidasida eng ostida fiziologik ehtiyoj, ya'ni havo, suv, oziqliq, kulba, uxlash, kiyim-kechak, ko'pish. Uning ustida bexatarlik ehtiyoji, shaxsiy bexatarlik, xizmat, imkonlar, salomatlik, mol-mulk. Uning ustida muhabbat va tavallik, do'stlik, yaqinlik,
oila, bog'lanish tuyg'usi. Uning ustida qadr-qimmat, hurmat, o'zini qadrlash, ijtimoiy o'rin, tunilish, ortiqchilik, erkinlik. Eng ustida o'zini reallashtirish. Odam o'zi eng bo'la oladiganini arzulash. Mana bu piramidaninki tuzilishi. Endi bu sxemani Uyg'urlarning realligiga qisqacha tatbiqlab boqayli. Bu ehtiyojlar ichida Xitoyning boshqarishi ostida Uyg'urlarning eng asosliq, mohiyatlik va oldingi ehtiyoji bo'lmish fiziologiyalik ehtiyojining qinishi intayin muhimdir. Bu ehtiyoj qanmasa, uning ustidagi boshqa ehtiyojlar hargiz qanmaydi. Mustamlika sharoitida bu ehtiyojni qondirish muqarrar holda g'oyat zo'r badalni talab qiladi. Buning uchun o'zining turib Xitoy tarafidan tortilinib boshqarilayotgan suv, terilg'u yer, ochliq, tabiiy boyliqlar, ko'payish huquqi va uy qatorliqlardan bahramand bo'lish uchun hassilab tirishish, hassilab ilishish kerak. Bundaqcha aytganda, haqqi tartqizib qo'ygan o'zininkini uning qo'lidan qayta ilib yeyalash, ichalash, ishlatalash va o'ltiralash kerak. Xitoy bularni o'zining qilib olgandan keyin albatta bekorga bermaydi. Bularning hammasining qondirilishi uchun bir qator siyosiy shartlarga ko'nish kerak. Moddiy ehtiyojni qondirish uchun ma'naviy badal to'lash kerak. Ma'naviy ehtiyojlarning eng prinsipalligi mustaqillikni qo'g'lashdan voz kechish kerak. Qo'rsoq beqish uchun erkinlikdan voz kechish kerak. Hayot qilish uchun sizg'an-siziqdan chiqmaslik kerak. Uning ustiga Xitoylarning nazarida Uyg'urlarni faqat moddiy ehtiyojni qondirishning alakchiligida qoldirishning o'zila uning ustiga Xitoylarning nazarida Uyg'urlarni faqat moddiy ehtiyojni qondirishning alakchiligida qoldirishning o'zila ularni eng ibtidoiy hayvoniy ehtiyojning saviyasida tutib turadi. Ularni buningdan boshqani o'ylamaydigan qiladi. Ularni texim ilgirlab boshqa yuksak, madaniylashgan va insoniylashgan ehtiyojlarni qondirishga qiziqmaydigan qiladi. Hem ularga bu xil shart-sharoitlarmi asosan hozirlanmaydi. Hatto hozirlandi deyilgandimi, bu faqat Xitoyga sodiq bo'lgan bir qism kishilarla va ularning oila tavobatlarga beriladi. Uyg'urlarning bir qismini birinchi bosqichdagi ehtiyojdan chiqaradigan bo'ldimi deyli, ammo ular o'ylab ikkinchi ehtiyoj baltiqiga chiqqanda uni qondirishning naqadar qiyinligini his qila oladi. Chunki mustamlikaga tushgan millatning hech qanday bir a'zosi o'zini bexatar his qila olmaydi. O'zining tupurqib turib bexatar bo'la olmaydi. Chunki mustamlikaning yana bir ismi o'zining bexatarligini yo'qotib, yatning xatiri ostida yashashga majburlanishdir. Chunki mustamlikaning yana bir ismi o'zining bexatarligini yo'qotib, yatning xatiri ostida yashashga majburlanishdir. Shunisi keskin reallikki, armiyasi yo'qotilib, mustamlikaga tushgan millatning o'zini qo'g'dash iqtidori tamoman yo'qolgan bo'ladi. O'zini qo'g'day olmaydigan millat hech zamon, hech yerda bexatar emasdir. Shuningdek, bir shaxs uchun mustamlikada eng chidog'siz va bevosita shaklda yo'qaydigani uning shaxsiyatidir. Uning o'ziga xos dunyosidir. Mustamlika har qanday shaxsiyatni vayron qiladi. Odamni umumlashtiradi, kollektivlashtiradi. Chunki uning uchun mustamlikaga tushganlarning shaxsiy qimmati bo'lmaydi. Shunga ular bir kollektiv bilan taraytiladi. Hech zaman shaxslar ega bo'ladigan hurmatdan bahramand bo'lmaydi va bo'lolmaydi. Ularga faqat besiblangan kollektivning bir a'zosi sifatida, asosan nomsiz a'zosi sifatida muomala qilinadi. Ularning mavjudligi faqat shu kollektiv tavalligida e'tirof qilinadi. Bu ma'nodan ikkinchi bosqichda Sharqiy Turkistonda hech qanday bir Uyg'ur bexatar emas.
Faqat o'zini Xitoyga butunlay sodiq deb o'ylaydigan va buning uchun kecha-kunduz ishlaydiganlarla o'zini bexatar his qila olishi mumkin. Shundaqdimi, ularning Xitoy uchun qanchalik darajada sodiq bo'lib ketishidan qat'iy nazar, Xitoyning nazarida hech qandaq bir Uyg'ur ishonchlik emas. Ishonchlik bo'lmaydi ekan, hech kim yana bexatar bo'lmaydi. Mustamlikaga uchirg'uvchilarning o'zini bexatar his qilishi eng ko'p uchraydigan siyosiy xomxayoldir. Ya'ni zidlik nuqtasidan eng bexatar emas turuqliq o'zini eng bexatar his qilish. Eng qul o'rinda turuqliq o'zini eng erkin his qilish. Eng haqoratlik o'rinda turuqliq o'zini eng g'ururliq his qilishlarning hammasi dal mana mushuning jumlasidandir. Masalan, Xitoy uchun Uyg'ur tilining yo'qotilishi uchun Mo'ng'ullardek qarshilik ko'rsatishning o'rniga ularga tiling yo'qolganga yo'qolib ketmaysan deb popoza qilib, jon jahli bilan xizmat qilgan Nur Bakrimi eng oxirida o'zini qo'g'day olmadi. Demak, Uyg'urlarning bexatarligimi kapolatga ega bo'lmaganda, ularning muhabbat va nafrat tavallik ehtiyojini ishga oshirishi ig'ir to'salg'iga uchraydi. Muhabbat bosqichi do'stiga va oila a'zolariga bo'lgan qarindoshlik va romantik munosabatni o'z ichiga oladi. Shuningdek, bu bizning ma'lum ijtimoiy guruhga tavallikimizni his qilishimizni o'z ichiga oladi. Texmi muhimi bu boshqalarni suyish va boshqalar tarafidan suyilish hissiyotini ko'rsatadi. Vatandagi Uyg'ur realligi keskin ma'nodan bir-biriga qarshi ikki dunyoga bo'lingan. Uyning sirti va uyning ichi. Uyning sirtida xatar, qo'rqinch va xo'rliq. Uyning ichida muhabbat, kuyinish va qo'llash. Agar uyning ichida bundoq bir muhabbat bo'lmagan bo'lsa, sirtdagi dahshat Uyg'urlarning ruhini allaburun para-para qilib o'tadi. Uyg'urlarning vatanda tavallik tuyg'usiga ega bo'lishi to'liq murakkab bir hodisidir. Ular Xitoy davlatining fuqarosi, ammo ular Xitoy emas. Shundaqla ularning ba'zilari bu davlatni o'zining haqiqiy yurkidan so'ymaydi, hatto uningga o'ch. Xitoy to'pi uchun Uyg'urlar ular bilan qandosh, millatdosh va zuvandosh emas yotlardir. Hatto ba'zilar uchun tushuniksiz maxluqlardir, yavoiylardir. Ammo ular bilan birga yashashga majburlangan. Shundimi, ular Uyg'urlarni faqat tashqi jihatdan tushunadi. Ham uningdan ortiqini tushunishni xohlamaydi. Uning ustiga Xitoylar Sharqiy Turkistondagi mustamlika bir hokimiyatning qo'llovchilaridir. Chunki ularning bexatarligi dal ashu hokimiyatdan keladi. Hatto ular uchun Uyg'urlarning ko'z oldida mavjud bo'lishi ularning o'z zamoniga yot ekanligini bildirib turadi. Ularni aramsizlantiradi. Ularning diniy e'tiqodi ularni qo'rqinchga soladi. Ularga media tarafidan ko'ptirilgan terrorizmning vahimasini soladi. Uyg'urlarmi Xitoyning asosiy iqlim madaniyatiga tava bo'lishni xohlamaydi. Xitoylarmi ularni kultural jihatdan o'rtaq bir ijtimoiy tavallikka akirishni xohlamaydi. Mushundaq bir-biridan ayirib yashash Uyg'urlarning kimligiga cho'nqur mujmalliklarni ato qiladi. Uyg'urlar uchun bu ayrilib turish ularning o'zining o'zgacha kimligini yo'qotish hisobiga Xitoy jamiyatiga assimilyatsiya bo'lishni xohlamaydiganligini, Xitoylarning bo'lsa ularni yavoiylar, xatarliklar deb qarash sabablik haqiqiy yo'sinda o'zining jamiyatining ichki qismiga qabul qilmaydiganligini bildirdi. Oxirida Uyg'urlar o'zini mumkinsiz bir holatda bayqaydi. Dushman deb qaralish yoki Xitoydan iborat cho'ng oilada ak ukalardek yashashga undilish. Shundaqla tish tirnog'igacha ist davlatda musulmon sifatida yashash. Oxirida ular Xitoylarga qanchalik siyosiy qulaysizlik bo'lsa, o'zgimi o'zining idrokida shunchalik psixik mujmallikdir. Buningdan shuni ko'rib olishga bo'ladiki, uyning sirtidagi Xitoy tashviqotlarida maqtab ko'tarilgan oilada Uyg'urlarning ko'rdig'ini muhabbat va tavallik emas, balki o'chmanlik va ayrimchilikdir. Shunga
ularning tashqi reallıqı muhabbatdan xoli, ammo ichki reallıqı har vaqt kichik guruhining o'zaro muhabbatiga to'yingan. Ular faqat uydala, o'zining kichikkin jamoatida va ba'zida butun millat miqyosida ko'ngli suv ichkidek muhabbatga va tavallik tuyg'usiga erisha oladi. Bu ba'zida simvollik belgilar va san'at asarlar orqali aktivlashtiriladi. Masalan, Uyg'ur naqshi muzikasi Uyg'urlarga odimiylikning sevgisini berdi. Ularning tavallik tuyg'usini qayta aktivlashtirdi. Taki bu o'xsharliklar yangi taqib ostiga ilinguncha Uyg'urlar ashu kichikkina sevgi uchqunlaridan hayotidagi qorong'ulikni az bo'lsa-mu yo'ritdi. O'zining odimiy qadr-qimmatini his qiladi. Bu his sirtda qadamda bir uchrab turadigan haqoratdan alliq oyoqlarga uchib ketadi. Ularning tavalligi, kimligi ularning diqqatiga qaytib keladi. Ular faqat Uyg'ur bo'lg'achqila ashundaq azob quchirayotganligini his qiladi. Shundimi bu tavallikda o'zini kimliklaydi. Uningga tavadak his qiladi va yanxo'rlikqa hozirlanadi. Ashundaq muhabbatsiz dunyoda Uyg'urlar haqiqiy ma'nodagi qadr-qimmat tuyg'usiga erisha olmaydi. Chunki mustamlikaning o'zila qadr-qimmatning dafsanda bo'lishining boshlanishidir. Uningda her vaqt bir o'chmanlik his qilinadi. Mustamlika qilinuvchi her vaqt mustamlika qilg'uvchilar tarafidan kamsitiladi, chetga qiqiladi, qadrsiz ham ortiqcha his qildiriladi. Bundaq o'chmanlikka necha avlod uchrash bir mustamlikaga tushgan millatni o'zi his qila olmagan darajada kollektiv qadr-qimmatsiz qilib o'tadi. Muhabbatga erisha olmaydigan odamda muhabbat bergidek muruvvat qolmaydi. Başqalarga muhabbat berelmaydigan adam özünü qadrlayolmaydi. Özüdə qadr-qimmat tuyg'usi yetildirolmaydi. Özüdə qadr-qimmat tuyg'usi bo'lmagan adam başqalarga ular erishishga tegishli qadr-qimmat tuyg'usini berolmayli qolmasdan, balki yana o'ziga bo'lgan ishonchni yo'qotib qo'yadi. Chunki o'zini qadrlayolmaydigan odamning o'ziga ishonish tuyg'usi kamchil bo'ladi. Bundaq odam eng oxirida o'zini reallashtıra olmaydi. Şunun bilan Uyg'urlarning xeli ko'p qismi 1 va 2 baldaqda to'xtab qoladi. Bek küçügelleri 3 baldaq chiqarishi mumkin. Ammo har kuni xo'rliq, yeklenishga uchrayotgan Uyg'urlarning haqiqiy ma'nodagi qadr-qimmatini topa olishi va g'ururi bilan yashay olishi intayin qiyinga to'xtaydi. Şunun bilan Uyg'urlar asosan majburiy holda birinchi bosqichda to'xtatilib qo'yiladi va moddiy jihatdan Xitoy hukumatiga tal-to'kis tayandiriladi. Tayanuvchilarning ba'zilari o'zida uzoq so'zilgan, osti xarakterlik va bargan sir ig'irlashadigan tayinish odatini yetildirdi. Buni hatto avlod ara tayinish deyishga bo'ladi. Xitoy raisi Jiang Zeminning 1990-yilning boshlarida o'tirib qo'ygan 3 o'zaro ayrilmaslik siyosati, ya'ni az sonliq millatlar Xitoylardan ayrilmaydi, Xitoylar az sonliq millatlardan ayrilmaydi, az sonliq millatlar o'zaro ayrilmaydi degan siyosati dal mushu tayinish munosabatini burumlab ifodalaydi. Amaliyotda shuar xarakterlik bu siyosatning ostida shundoq bir yoshirin ma'no borki, az sonliq millatlar Xitoylarga tayinadi, shun ulardan ayrilmaydi ham ayrilmasligi kerak. Bu xil tayinish munosabatida tayanğuchi tayandirg'uchini o'zining uzoq muddatlik ehtiyojini qondiradigan, o'ziga idarlik qilib qo'yadigan, o'zini boshqarib beradigan boshpanohi sifatida ko'rishga boshlaydi. Shuning bilan tayanğuchilar tadrijiy holda xuddi qaynayotgan paqaninkidek o'zini mundaq yomon davriylashga ko'radi. Tayinish ig'irlashgan sari tayanğuchi o'zining mustaqil ish qila olish iqtidorini yo'qotadi. Mustaqil ish qilish iqtidorini yo'qotgan sari tayandirg'uchiga texmi tayinadi. Natijada tayanğuchida tayandirg'uchi tarafidan tashlab etilish va uningdan ayrilib qolishdan qo'rqish hissi shakllanadi. U tayandirg'uchiga texmi yopishadi. Tayandirg'uchini suyish hissi mana shunday shakllanadi.
Bundaq munosabatda diqqat qilishga arziydigani shuki, bu yerda har vaqt tayanğuchining o'zini tayinish munosabatining yomon davriyligidan qutuldirishga qarata bir halqiliq payt bo'ladi. Xuddi qaynayotgan paqining suvning ichida uning temperaturasining o'rilishiga moslashish uchun badandagi kuchni xo'rtib o'tib, sirtqa sakrab chiqib o'zini qutuldirish fursatini ketkizib qo'yib, oxiri asta-asta pishib o'lganidek tayinish munosabatidami tayanğuchining tayandırg'uchiga tayini verib, o'zini qutqizish iqtidorini yo'qotib qo'yadigan va oxirida tayinish ishida vayron bo'ladigan bir mumkinchiligi bor. Shuningga ko'ra, agar tayanğuchi o'zining mag'duri borida o'ziga tayinish iqtidoriga erishish uchun jiddiy holda bu yomon davrinishdan chiqib ketishga tirishmasa, oqibatda tayinish patqiqiga borgan sir petib vayron bo'ladi. Bizning ko'rdig'imiz ko'pincha ahvolda tayanğuchining o'zini o'zi odatlangan tayinish munosabatidan ozod qila olmay vayron bo'lishidir. Chunki odam tabiatidan odatning qulidir. Uningdan ozod bo'lish basi mushkuldir. Bizning vatandagi Uyg'urlardan ko'rdig'imiz Xitoylarga tayinib qilishga bo'lgan dastlabki qarshilik. Bu qarshilikning bostirilishi va oxiri bu tayinishning tadrijiy eg'irlashishi, odatlashishi va ko'lamlashishidir. Buningdan kelib chiqadigan ochiq oqibat shuki, tayinish munosabatidan o'zini ozod qila olmaslik Uyg'urlarda o'zining qismatini qabul qilishni keltirib chiqaradi. Bu Uyg'urlarning o'zini qutqizish ishida bargan siri passivlik ko'rsatish bilan xarakterlanadi. Texmi andishiliki, tayanğuchilar tayandırg'uchilarning yordamidan ayrilib qolmaslik uchun bargan siri bo'ysunish xarakterli qilmishlarni tanlab qiladi. Chunki ularning idrokida shundoq bir o'y yerlashib bo'ladi-ki, ular tayanğuchilarning yordamisiz yashay olmaydi. Shunga uning yordamini qo'lga keltirish uchun tayandırg'uchi nima desa, shuni bajarib keltirmak lozimdir. Ular uchun tayini verish qaynoq suvdagi paqadak asta-asta halok bo'lishni emas, balki tayandırg'uchining ko'ngil bo'lishini, erkinlikdan ayrilishini emas, balki tayandırg'uchi tarafidan qo'g'dilishni, o'zining iqtidorini yo'qotib qo'yib, o'zini vayron qilishni emas, balki boshqalarning iqtidoridan foydalanishni ko'rsatadi. Demak, buningda haqiqiy reallik haqidagi idroklash astin ustun bo'lib ketadi. Masalan, tayinib qilish ko'ngil bo'lishga erishishdan, erkinlikdan ayrilish bexatarlikka erishishdan, iqtidoridan ayrilib qilish boshqalarning o'zi uchun hamma narsalarni o'rlashtirib berishidan darak beradi. Uyg'urlardan uzoq yillik Xitoyga tayinib qilish psixikasini texmi cho'nqur tahlil qilibsak, shuni ko'ra olamizki, chet eldagi Uyg'urlarning navbatdagi nurg'un qilmishlarida uning ta'sirlarini ochiq ko'rib bo'ladi. Buning alomatlarini tövendagi nuqtalardan ko'rib olg'ili bo'ladi. Birinchi, o'zining iqtidoriga ishonmaslik, ishonilmaslik. Ig'ir tayinib qilishga ko'nikkan Uyg'urlar o'zlarining biror ishni mustaqil qila olishiga ishonmaydi. Uyg'urlarning mustaqil bo'lishiga texim ishonmaydi. Ularning kallasining cho'nqurlarida Xitoyga bo'lgan bir qoyillik sababli yanala ularning yordamida yashayverish tarafdori bo'ladi. Ular hozircha Uyg'ur mustaqillik tarafdorlarining besimi ostida o'zining bu xiyollarini oshkora o'ttirib qo'ya olmaydi. Shuning bilan ular bu xil xohishni o'zi yashayotgan davlatning farovonligiga yo'tkash orqali o'zining tayinib olish odatini davomlashtiraveradi. Buningda Xitoy hukumati faqat yangi bir hukumatga almashidi. Ammo ularning tayanğuchi bo'lishdek roli almashmaydi. Chunki ular tayanğuchi bo'lishdek bu rolni allaburun kallasida qabul qilib va uni hayotining yashash mezoniga aylantirib bo'lgan. Bundaq Uyg'urlar uchun Uyg'urlarning erkinligi emas, hatto oddiy insoniy haq-huquqlarini qo'lga keltirishimi behudalikdir. Chunki ular uchun Xitoy Uyg'urlarga obdan qaraydi, ularning moddiy ehtiyojlarini obdan chiqadi. Shunga Uyg'urlarning yana erkinlik deb qavg'o ko'tarishi ahmoqonalik, tuzkorlikdir.
Uning ustiga ularcha Uyg'urlarning mustaqil yashash, o'zini o'zi idora qilish va o'zining moddiy va ma'naviy ehtiyojlaridan to'liq chiqish iqtidori yo'q. Ularning yaxshisi bundaq bir xomxayoldan voz kechib, yanala Xitoylarga tayanib yashagan afzaldir. İkincisi ittifoqsizlik. Tayinish sindromida hamma odam tayandırğuchining o'ziga qarshini qo'lga keltirishga tirishqachqa, uningga amalning baricha yaxshi ko'rinmoqchi bo'ladi. Buning uchun uning hamma shartlariga ko'nibla qolmay, boshqalarning u tarafidan yaxshi ko'rinishiga kuchaydi. Kuchaygan siri o'ziga kelayotgan yordamning to'xtab qolishidan ansirash psixikasi yetiladi va bargan sir kuchaydi. Buni bundaq bir misol bilan tushuntiraylik. Bir uyda 4 bola bir o'gay otaning oldida cho'ng bo'ldi deyli. O'gay ota bu bolalarga qattiq qo'llik qiladi ekan. Ularni uradi ekan, haqoratlaydi ekan va xo'rlaydi ekan. Bolalar bu azoblarni yengillatish uchun bu otaning ko'ziga yaxshi ko'rinishga tirishadi ekan. Qilmag'ini qolmaydi ekan. O'gay ota bularni bir-biriga sep qo'yib, birini maqtab, yana birini tushirib boshqaradi ekan. Balalar oxirida uning yaxshichoq bo'laman deb bir-birini uningga chaqirgan bo'pti. Uningga bir-birining aybini echib beradi ekan. Hatto bir-birini qandoq qilganda ularning ojizligini tutib turib boshqarish haqida o'gay otaga yo'l ko'rsatadi ekan. Amaliyotda balalarning bir-birini chiqishi va hatto bir-biriga o'rgolab ziyonkashlik qilishdanmi ayonmasligi o'gay otaning ularni boshqarishini texim osonlashtirib beribdi. Natijada bu balalar o'rtasida qarindoshlik mehri butunlay ko'tarilib, uning o'rnini o'zaro ishonmaslik va o'chmanlik oldi. Ular shuningdan keyin hargiz birlasha olmabdi. Hatto cho'ng bo'lgandan keyinmi birlashib bu o'gay otaga qarshi tura olmabdi. Mana bu Uyg'urlarning vatanning ichida emas, sirtidami ta hozirgacha birlasha olmaslikka muhim sabablarning biridir. 3. Cho'ng ishlarda emas, kichik ishlardami qaror qilishda qiynalish. Uzoq muddat mustamlikada yashagan va mustamlikchilarga tayinib qilish tajribasiga ega xalqlarda ko'p ko'riladigan bir holat o'zining ishiga keskin qaror bera olmaslikdir. Chunki ilgari ularning qaror qilish huquqi tortib olinib, hamma ishni mustamlikchilar qaror qilgachqa, ular tadrijiy holda qaror qilishda boshqalarning og'ziga qaraydigan bo'ladi. Muhim omil shuki, mustamlikchilarning eng qattiq vayronchiligining biri mustamlika qilinuvchilarning o'z-o'zini idora qilish huquqini tortib olishidir. Shuning bilan ular o'zining hayotidagi muhim ishlarga qaror bera olmaydi. Masalan, zaminga kimning kirib, kimning chiqib ketishi, zamindan nimaning elib chiqib ketilishi, nimaning elib kirilishi, boyliqning qandoq taqsimlanishi qatorliq muhim sohalarda mustamlika qilinuvchining so'z bo'lmaydi. U faqat mustamlikchining bular haqida qilgan qarorlarini passiv ijro qilish, uningga moslashish qila buyuriladi. Vaqt o'tgan sari mustamlika qilinuvchilar o'zining zamini haqidagi qaror qilish huquqi va iqtidoridan tadrijiy ayrilib qolmasdan, balki yana ulardan yatlashidi. Xuddi u zamin va uningdagi boyliqlar ularga tava emasdik. Xuddi mustamlikchilarning u tuproq va uningdagi boyliqlarga idorlik qilish, u vaqt qaror qilish huquqi azaldan yo'qdik. Shunisi aniqki, odam o'zi qaror qila olmaydigan tuproq uning tuprog'i emasdir. Reallikda emas, balki psixikada shunday. 4. O'zining haq huquqini qo'g'dashda dadil va keskin bo'la olmaslik. Bu shuningdan kelib chiqqanki, uzoq yil mustamlikada turaverish shu kollektivni haq huquqlaridan mahrum qilib qolmasdan, balki yana ularning bu huquqlarini qo'g'dimas, hatto bu haqda qat'iy o'ylamas qilib qo'ydi. Ular jazolanmaslik uchun xuddi 5 maymun tajribasidek bu vaqtda og'iz ochmaydi. Og'iz ochmaydilar emas, bu vaqtda o'ylashdanmi qo'rqadi. Bu tayinish sindromi nuqtasidan tushuntirilganda
tayanğıcı tayandirilğuchining achchiqini keltirib qo'yish sababli o'ziga berilayotgan yordamdan ayrilib qolishdan qo'rqadi. Shunga haq huquqi tortilyapsimi, dafsanda qilinyapsimi, ashu yordamdan qo'ruq qolmaslik uchun g'ing-ping qilmaydi. Faqat ishlarning kelgusida hozirqidan battar bo'lmasligini arzu qilgandek bir tarzda o'zini aldashga o'tadi. Chunki ularning kallasidagi yordamga ko'nib qilish va o'zini qamday olishiga ishonmaslik ularni psixik jihatdan butunlay passiv holatga tushirdi. Ular haq huquqiga emas, balki o'zining sog' salomatligiga ko'ngil bo'ladigan va shunga shukr qiladigan bo'ladi. Masalan, Uyg'urlarning tayinish psixikasining qanchalik ig'irlashganligini 1985-yildagi atalmış Şinjan Universiteti ve onunla ergashgan başka universitet o'quvchilarining Uyg'ur tilini atalmış avtonomiya qonunining ramkasi ichida haqiqiy qo'llanishdagi haq huquqlarni qo'lga keltirish uchun boshqa bir yurish haq huquqlarini qo'lga keltirish bilan birlikda namoyish qilganligi bilan 2000-yilning boshlarida va uningdan keyin qo'sh tillik ma'rif nomi bilan uni tadrijiy amaldan qoldirganda sukut turganligini va hatto chet eldagi Uyg'urlarning yo'qolayotgan tilini saqlab qolishga bo'lgan intayin ojiz va hatto yo'qning o'rnidagi tirishchiliklarni ko'rsatish orqali aniq ko'rib olamiz. Bo'libmi bular bizga Uyg'urlarning o'zining jonijon manfaatlarini qo'g'dash va o'zini saqlab qolishga tirkish ro'yining ma'lum ma'nodan tayinish sindromining ta'siridan qanchalik holda tadrijiy ojizlab ketganligini ishora qiladi. Boshqalardan haddidan ziyoda yordam kutish, oldida aytib o'tganimizdek, tayinlash sindromi har vaqt boshqa biriga tayinlashni odat qilib olishni ko'rsatadi. Parazitlarcha turmush kechirishmi buning bir tarkibiy qismidir. Masalan, Xitoylarga haddidan ziyoda tayinishga ko'ngan Uyg'urlarning chet elga chiqqandan keyin bo'libmi boy va farovon g'arb davlatlariga chiqqandan keyinmi yanala tayinish odatining kuchida o'zining ikki bilkiga tayinib emas, balki hukumatning farovonlik ta'minatlari bilan yashayotganligiga, tirishmayotganligiga shohid bo'lamiz. Ular bundoq bir yordamga erishish uchun haddidan ziyoda aqlliqlashib ketadi. Hatto bir xil abdallik psixikasi bo'yicha harakat qiladi. Bu shaxsning jon beqishdan olqib, Uyg'urlarning siyosiy sohasidagi siyosonlarning jon beqishigacha umumyuzlik singib keraklik. Albatta, bütün imkonlaridan ayrilgan Uyg'urlarning nurg'un ishlarda, jumladan qatl-omni jiddiy to'xtatishda boshqalardan yordam tilishi bakli normal va tushunishli bir ish. Ammo buning salbiy tarafi bor. Bo'libmi, bu chekni eshib ketsa salbiylik aylanadi. Masalan, yaqinqi 2 yildan beri bir qism Uyg'urlarning, bular siyosiy yetakchilar va faoliyatchilarning o'z ichiga oladi. Uyg'urlarga ko'ngil bo'ladigan birlarini qo'lga keltirishda bir-biri bilan normalsiz baslashganligiga shohid bo'ldik. Ularning buninglik bilanla qolmay, yordam beradigan odamning yoki organning ko'ziga issiq ko'rinish uchun bir-birini chiqib, g'ayvatini qilib qaralashdek normalsiz, numussizliklarmi bor. O'gay ota sindromiga qarang. Bu xuddi abdallarning ko'proq sadiqaga erishish uchun bir-biri bilan yenidan o'tkishlarni talashib baslashiga va hatto vaqti kelsa urushishiga o'xshaydi. Bundaq ahvolda sadiqa vergichi bu abdallarning numussizligidan ularga insoniy yordam berishdan yaltiydi. Uning ustiga texmi yamini bundaq abdallik psixikasi yetilib qolganlar hech zaman bir-biri bilan birlashib cho'ngroq bir ish qilishga kuchimaydi. Ularning o'ylaydigani va o'ylay oladiganini faqat o'zining och qolmasligidir. 6. Har vaqt tashlab etilib, o'ziga qarashga majbur bo'lishdan ansirash hissi. Bu tayinlash sindromidan yetilgan holat bo'lib, bu mustaqil yashash iqtidorining emas, balki irodasining bargan sari yo'qolayotganligini bildiradi. Bu xil ahvolda ular yolg'iz qilishdan, tashlab etilishdan va oxiri o'ziga o'zi qarab qilishdan qattiq ansiraydi. 7. Qarama-qarshilikqa to'lgan rollarni elishga majburlanish.
Gepimizni oldi bilan mundaq bir misoldan boshlaylik. Geni A. Bunin 2018-yili Uyg'urlar bilan elib borgan suhbatlarni asos qilgan "Biz vayron qilingan xalq. Nemishqa Xitoydagi Uyg'ur musulmonlari qo'rqinch ichida yashaydi" degan maqolasini The Guardian da e'lon qiladi. Mazkur maqola Qashqardagi Uyg'urlar orasidagi teran chorasizlik tuyg'usini mundaq tasvirlaydi. Necha qatim men ma'lum darajada chorasizlik tuyg'usiga tushgandak va ko'nglidagini deb lavitishga aran turayotgandek ko'rinadigan kishilar bilan uchrashdim. Bundaq ish birinchi qatim o'tgan yili kuzda Qashqarda yuz berdi. U vaqtda men bir jamoat xavfsizligi xizmatchisi. Bular ko'p hollarda Janubiy Shinjongdagi asosan Uyg'urlardan tarkib topgan eng tuvan darajadagi formasiz xizmatchilardir. Meni bir choyxonaga taklif qilib, bir ustalda qarshimda o'ltirganida bo'ldi. U shu kuni tushdan keyin ishlamay, yelida bir salomatlik tekshirishidan qaytib kelgan ekan. Aramizda elib berilgan suhbat jiddiy bo'ldi. U mendan mening Uyg'ur tarixi haqida nimalarni bildiganligimni va keyin mening bir xalq sifatidagi Uyg'urlarga qanday qaraydiganligimni so'radi. Keyingi savol mening Shinjongga qilgan ziyoratim davomida Uyg'ur kimligining bir xil tashqi dalillanishini izlash yo'li sifatida mendan nurg'un qatim so'ralgan va menga ta'sir qilgan savol edi. Nima deb javob berishimni bilolmay tarafsiz javob berishga tirishdim. Uyg'urlar boshqa xalqlarga o'xshash bir xalqdir. Uning yaxshilarimi, nacharlarimi bor. U sen o'zingning haqiqiy o'yini yoshiryapsan deganicha men bilan yuzlashdi. Faqat mushu atrofingga qarab baq. Sen Qashqarda o'zing ko'rib kelyapsan. Biz vayron qilingan bir xalqmiz. Hammamizga ma'lumki, hozir Qashqarning vaziyati bo'libmi u yerda bu saqchi aytgan vayron bo'lgan Uyg'urlarning ahvoli 2018-yillarga solishtirganda texmi jiddiy tarzda yomonlashdi. Bu Uyg'ur saqchining savolidan uning Uyg'urlarning vayron bo'lganligiga ishonganligini ko'rib olishga bo'ladi. Buningda vayronchilikni anqirish, ammo uni to'xtatishga qarta hech ish qila olmaslikdek bir ichinishlik to'qinish bor. Xuddi keyin to'xtaldig'imizdek o'xshash saqchi mustamlik sharoitida bostirg'uchi hokimiyatga tayinish nuqtasidan bir-biriga qarama-qarshi rollarni elishga majbur. U vayron qilinayotgan bu xalqning bir parchasi. Uning qurboni, uni sirtdan kuzatuvchi ham boshqalarga so'zlaguchi. Shundaqla saqchi bo'lish sifati bilan bu vayronlikqa hassa qo'shquchidir. Ya'ni u xalqni va uning kulturini ham so'yguchi, ham uni vayron qilguvchilarning bir qismidir. Yig'ib aytganda, bu 4 rol uning vujudida mundaq bir tragediyalik shaklda birlashgan. Vayron qilinguvchi o'zini vayron qilguvchilar bilan birlashib, o'zini vayron qilish bilan bir vaqtda uni yana sirtdan bir kuzatuvchi sifatida ko'rib turuvchi shohiddir va uni boshqalarga so'zlab berguchi qurbondir. Zulmga uchrashining zo'rliq yoki o'zi xolash yo'li bilan ko'p xil rol elish hodisini keyin tahlil qilamiz. Odamning qarorlari va hukmlarining hammasining ostida intayin ko'p qatlamli ongsiz hukmlar va qarorlar bo'ladi. Bu hukmlar bizning qimmatlarimiz, qarashlarimiz va ishonishlarimizning aks etishidir. Bularning ba'zilari bizga ayon, yana ba'zilari bizning yoshirin bo'ladi. Bizning qilmishlarimiz mohiyatda bizning ideyamizning tashqilashishidir. Bu ideyalarning bir qismi aqliy bo'lsa, yana bir qismi g'ayri aqliydir. Masalan, mashhur psixolog Albert Ellisning qarashicha, uzoq muddat davomlashadigan va murakkab bilinadigan ko'p qism hissiyot hodisalari amaliyotda masalalarni g'ayri aqliy shaklda o'ylash velishimizdan kelib chiqadi. Ya'ni g'ayri aqliylikning yuz berishi radikal va ko'p hollarda salbiy yakun chiqarish xohishidan kelib chiqadi. Masalan, agar bir g'ayri aqliy kishi xizmatidan ayrilib qolsa, u buni o'zining baxtsizligi emas, balki yana qo'rqinchli bir ish sifatida o'ylab oladi. Shuning bilan
Özünün karga kelmес bolğaçqa, xizmetidan quruq qalğan deb qarab oladi. Hamda barliq mas'uliyatni o'zidan ko'radi. Shuning bilan o'zini yaramas deb qarash sababli boshqa bir xizmatni ikkinchidan izlamaydi va bir umr xizmatsiz o'tadi. Bu xil qarashning aksi aqliy qarash bo'lib, o'zlikka foydalidir. U aqliy pozitsiya tutib, radikal va o'z-o'zini vayron qiluvchi yakunga erishishga aldirab ketmaydi. Balay ofatni obyektiv analiz qiladi va uni bir yurish aqliy yo'llar orqali yengishga tirishadi. Masalan, ularning ko'p o'ylaydigani tövendagi savollardir. Masalaning sababi nima? Natijasi-chi? Uning hal qilishda qanday qilish kerak? Qaysi bosqichlarni bosganda az sarfiyat, moddiy va hissiyoti bilan ko'p unum qozong'ili bo'ladi qatorliqlar. Albatta, bu xil o'ylash odati balay ofat elib kelgan salbiy omillarni ko'rmaslikka selib yoki ularni suyuldirib o'tishni yoki bir tarafga qayrib boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lishni ko'rsatmaydi. Aksicha, u masalaga ig'ir besiq, taktiklik va yiroqni ko'zlagan usulda qarashni ko'rsatadi. Masalan, xizmetidan ayrilib qolgan bir aqliyatchi buning sababini o'zidanmi, sharoitidanmi va boshqalardanmi izlaydi. Boshqalarning qilmishini va bu qilmishlarning orqasidagi qo'zg'atuvchi omillarni, psixik, ijtimoiy va iqtisodiy omillarni sovuqqonlik bilan analiz qilib, masalaning markazini tushunishga harakat qiladi. Oldirab qaror qilib o'tmaydi. Bu jarayonda u butun gunohni o'zida qo'ysimi, o'zini hech zamon kerakka kelmas va tugashgan deb qaramaydi. Aramizda Uyg'urlarning pat arada halok bo'lish haqidagi qiyoslarning bo'lib kelayotganligiga uzoq mezgil bo'lib qoldi. Ilgari bundoq o'ylash sal oshqin bilinadi. Chunki o'zini xotirjam his qilayotgan va Xitoyga tayinib yashashni baxtli hayot deb qaraydigan nurg'un Uyg'urlarning orasida bundoq o'ylash va uni boshqalar bilan hambaharlash to'lim g'alati bilinishi tabiiy edi. Texi yaqinqi 2-3 yil avvalgacha Uyg'urlarning xeli ko'p qismi o'zlarining Xitoylar tarafidan kollektiv qirilishiga ishonmay kelgan edi. Chunki ularning nazarida o'zlarini beqib kelayotgan Xitoylarning ularning az to'la xatolik uchun ularning qirishi to'lim bema'nilik edi. Uning ustiga tayinib olish psixikasi ularga shuni o'rgatganki, Xitoylar Uyg'urlarga u qadar o'ch bo'lsa, ularni beqib yurmay allaburun o'ltirib o'tgan bo'ladi. Shunga Xitoylarning ularni beqib kelganligi ularni asraydiganligining dalili bo'la oladi. Ammo 2017-yildan buyon boshlangan qatl-am bu xildagi Uyg'urlarning kollektiv idrokiga shundoq bir qo'rqinchli qaymoqishni soldiki, bu qadar rahimsizlik bilan qiradigan Xitoylar nimishqa bizni o'ziga tayandirib yillarcha beqib keldi amsa? Biz haqiqatan mana shundoq qo'rqinchli qirg'inchilik ichida dunyoning ko'zlab yo'qolib ketarmizmi? Bu savol Uyg'urlar o'zini amdi ep qocholmaydigan ta'xirsiz qo'rqinchli savolga aylandi. Ilgirki misaldagi saqchining bahosini chunqur analiz qilsak, shuni bayqaymizki, nurg'un Uyg'urning navbatdagi qarshini gavlandiradigan mundaq bir o'rtaqlik bor. Uningcha Uyg'urlar peshidan kechirayotgan qirg'inchilik darhaqiqat har qanday aqliyatchini inkos qaytarishni qiynaydi. U mundaq o'tib ketadigan yoki bir mezgil hamma narsani astin-ustin qilib o'tib, jimib qoladigan baloyofat emas, balki u bir millatning kollektiv haqoratga uchrashi, qiyin-qistoq elinishi va terrorlanishidir. Buni har qancha aqliy muomala qilish, plan tuzish bilanmi aldirab hal qilg'ili bo'lmaydi. Hatto ba'zilar uchun bu Uyg'urlarning zavoli bo'lishi mumkin. Shunga bu xil oxir zamonlik tushunchasi tabiiy holda nurg'un Uyg'urning kollektiv inkosi bo'lib qolayotir. Buningda halqiliq masala yanada o'zimiz kontrol qila olmaydigan g'oyat zo'r va insoniyat tarixida kam ko'riladigan bu qirg'inchilikni qanday hal qilish mohiyatda bizning yoshirin engimizda nimalarning barliqqa keldiganligi, qanday ta'sir qo'zg'aydiganligi va shu orqali bizning harakatimizning qanday qilinadiganligiga munosabatlikdir. Masalan, biz bayram bo'layotimiz. Bir taraf
ümid üzsek texim vayron bo'lamiz. Yana bir taraf bizda endi ümid yo'q. Ümid üzsek vayron bo'lamiz degan taraf oxirgacha elish kerak. Butunlay yo'qolsaqmi, g'ururimiz bilan yo'qolayli deb qarasa, bizda endi ümid yo'q degan taraf yana ikkiga bo'linib, biri buningga biz o'zimiz sababkor, biz yaramas, rezil xalqmiz desa, yana biri endi aslimizga kelolmaymiz, biz butunlay tugashdik deb qaraydi. Bu qurilmadan ko'rilish mumkinki, navbatda mayli vatanning ichi yoki sirtidagi uyg'urlar bo'lsin, Xitoylarning elib berayotgan qatlamidan iborat bu qo'rqinchli hodisa bizda g'oyat zo'r psixik masalalarni paydo qilyotdi. Buningga qaytaradigan inkoslarimiz har xil, to'qinishchan, radikal va uchiga chiqqan salbiy bo'lyotdi. Bunday inkoslarning ko'p qismi normaldir. Chunki benormal va radikal hodisiga bizmi ba'zida benormal va radikal inkos qaytarishimiz kerak. Ammo bu chekdan eshib ketsa va uzoq so'zilsa, bizning psixikimizning o'zini vayron qilishi texmi qabohatlik bo'ladi. Bu inkoslarga nazar solsak, eng o'ngdikisi ijobiy o'ylashning natijasidir. Uning illis degandek butunlay aqliy bo'lib ketishi notayin. Ammo u bizni mayli aqliy yoki aqliysizlik bo'lsin, yanada kontrol qilish mumkin bo'lmayotgan qatlam oldida o'zimizni kontrol qilib jiddiy chora izlash mumkinchiligiga ega qiladi. Hatto mag'lub bo'lsakmi, tugashsakmi, o'zimizning aqlini o'zimizning qutulishi uchun eng yuqori darajada ishlatgan bo'lamiz. Bundaq bir aqliy uyg'oqlik va sezimchanlik bizning aql yetmas bir mudihlikning oldida tik tura olishimiz uchun to'liq muhimdir. Oddiy aytsak, bu baloy ofatga inkos qaytarishda cho'ng jihatdan ikki tanlash bor. Ijobiy va salbiy. Hatto qaysini tanlashimiz eng oxirida natijaning qanday bo'lishini, ya'ni bizning vayron bo'lib yo'qolishimizdek yuzlanishni o'zgartirmaydi deb qaralsimi, ijobiy pozitsiya bizni yanada ofat oldida salmoq tutadi. G'ururimizni saqlashimizga yordam beradi. Bizni ruhiy jihatdan texmi tez va texmi echinishli vayron bo'lishdan to'sib qoladi. Agar undaq qilmasak, shundaq vayron bo'lamizki, bu dal bizni vayron qilayotganlar kutayotgan oqibat bo'ladi. Ruhiy jihatda kollektiv saranglashgan, ijtimoiy ig'ir ixtilofga to'lgan, siyosiy hayoti nishonsizlik bilan xarakterlanadigan, kollektiv izzat hurmati yer bilan yakson bo'lgan. Uning ustiga biz yanala hayot turmiz. Bu hayotlik o'zini qutqiza olmay, Xitoyning qonliq tapini ostida hayotidan ayrilayotganlarning bizning kutadigan umidini oqlashimizni talab qiladi. Bu ma'nodan bu hayot bizning hayotimiz emasdir. Uningda hayotini odamdek yashay olmayotganlarning va hayotidan vaqtsiz ayrilganlarning haqqi bor. Yana bir tarafdan bizda yana saqlab qolishga va keyingi avlodlarga yetkazib berishga tegishli nurg'un kultural qimmatlar bor. Keyingi avlodlarning bularni bilish va bulardan foydalanish orqali o'zining kollektiv kimligini yot ellarda qaytadan qurashtirib chiqishga jiddiy ehtiyoji bor. Bu nuqtadan biz hayotlarning umid o'yir turib, tirishib, umidi uzdivatqanlarga yordam berishdek boshqa tartib bo'lolmaydigan odamiy burchimiz bor. Buningdan shuni ko'rib bo'ladi-ki, bizning hayotda chiqargan hukmimiz, masalan, biz tugashdik degan hukm bizning pozitsiyamizni belgilaydi. Ya'ni bizning buning qarta passiv yoki aktiv, ijobiy yoki salbiy pozitsiyada bo'lishimizni ko'rsatadi. Bizning pozitsiyamiz bizning qanday harakat qilishimizni, ya'ni bizning xirsni qabul qilib, hech narsa qilmaslik yoki uningga qarshi harakat qilishni ko'rsatadi va buningdan natija hosil bo'ladi. Yoki xatar bo'ysundiriladi yoki xatar yengadi. Buni bir ta'sir va aks ta'sir zanjiri deb qiyos qilsak, oldingi inkos keyingi inkosimizning qanday bo'lishini belgilab beradi. Bu yerda shuni alohida ta'kidlash kerakki, Xitoy darvaqa bizni keng ko'lamda shafqatsizlar chiqaryotdi. Buni ehtimol hozircha to'sib qila olmasligimiz, kontrol qila olmasligimiz mumkin. Ammo bu yerda ularning yo'qotilmaydigan va kontrol qila olmaydigan bir narsasi bor. Bizning hayotlik ironimizdan manbalangan qarshilik ko'rsatish ruhimizdir.
Biz qirilishni to'xtatolmasligimiz mumkin. Ammo biz uni to'xtatishga keraklik milliy irodani o'zimizda ching to'xtata olamiz. Uni erkin tanlay olamiz. İnsan qalbidan chiqqan vahshiylikka odamiylik yo'limizdan qaytarmo'jinga o'talaymiz. Bu irodani Xitoy hargiz yo'qotolmaydi. Ammo bu yanada bizga bog'liq. Agar bu irodadan voz kechsak, biz taslim bo'lgan bo'lamiz. U chaqda hech kim bizni qutqiza olmaydi. Biz dushmanning kutganidek, iroda qilganidek halok bo'lishni tanlagan bo'lamiz. Biz faqat o'zimizga tayinishni o'rgangandila, tayinishning bizga o'rgatgan chirkinliklari, nomussizliklari va g'ururсizliklardan ozod bo'la olamiz. Biz faqat o'zimizga ishongandila, o'zimiz to'g'ri deb qaragan nishonga yeta olamiz. Biz faqat o'zimizni qutqizishdak irodaga ching eslagandila, yiqilgan yerimizdan dast tura olamiz. Inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalamu alaykum aziz qarindoshlar. Hozir anglaydiganinglar doktor Mamtimin A'loning Uyg'ur qatlami psixologiyalik nazarnoma kitobining qayg'urish va uning ta'sirlari nomli bo'limi. Qayg'u seni o'zgartmaydi. Xeyzil u seni ayon qiladi. John Gern. Qayg'urma. Yo'qotganlaring boshqa bir shaklda sen qaytib keladi. Jaloliddin Rumi. Ushbu qatlam davomlashgan sari chet eldagi hamma Uyg'ur degidek yetilgan mundaq bir o'rtaq psixik holat bor. Yo'qotish va uning qayg'urish. Ular tuproqlarni nurg'un yillar ilgari yo'qotdi va shuningdan keyin o'zining vatanida mahbusdek va hatto quldek yashashga majbur bo'ldi. Ular o'zlarining diniy haq-huquqlarini, o'limalarini, an'anasini, muassasalarini tamamen degidek yo'qotyapti va hozir majburiy holda dinsizlikqa majburlanyapti. Ular o'zlarining kulturining yadrolarining bir bo'lgan va ajdodlari necha asrlardan beri so'zlab kelgan tilini yo'qotyapti. Va hozir bu tilning keyingi avlodlarda saqlanib qolishi to'liq xarisliq bir ishga aylanyapti. Ular o'zlarining keyingi avlodlarini yo'qotyapti va bu avlodlar hozir majburiy xitoylashtirish jarayonida tasvirligisiz asoratda qilyapti. Asorat tortyapti. Ular osmonini qora qog'larda qoplab ketgan kameralarning ko'zishi ostida lagerlarga va turmalarga qamalish jarayonida o'zining bexatarlik tuyg'usini yo'qotyapti va qechib qutulg'usiz bir sharoitga mahkum bo'lganligini tan olishga majbur bo'lyapti. Ular lager va turmalardagi tugumas va zulmliq ming yo'yishlarda o'zining kallasini yo'qotyapti va kelgusida nima qilishini bilmayapti. Ularning mutlaq ko'p qismi degidek salomatligidan ayrilyapti va hatto ba'zilari lagerdan chiqqandan keyin o'lib ketishga boshladi. Ularning ba'zilarining eng qorong'uda, ular eng ehtiyojli bo'lgan, ularga qaramay turib olgan insoniyatga bo'lgan ishonchimi yo'qolyapti va dunyodan bezyapti. Chet eldagi Uyg'urlar bo'lsa, vatandagi Uyg'urlarning bir-birlab yo'qolib ketishi va o'ltirilishidan yuraklari par-par bo'lyapti. Butkul Uyg'ur diasporasini hasratning qor bulutlari qopladi. Amerikada yashaydigan Iroda Qashqari 2019-yili chet eldagi Uyg'urlarning yo'qotish hasratlarini mundaq yig'inchoqladi. Jamoatimiz yaqinda Uyg'ur kalendaridagi eng muhim bayramlarning biri bo'lgan Navruz bayramini qutlaqlamoqchi. Tabriklash faoliyati odatda naqsh usullar aralashgan she'riyat kechiligi va komediyalarni o'z ichiga oladi.
İrada Qashqari bu qatimliq tayyorlik komitetining ichida bo'lib, o'zining atalmış Şinjandagi xalqning izchil zulmga uchrashining bu qatimliq tabriklashning kayfiyatiga qattiq ta'sir ko'rsatganligini aytdi. Bu qatim usul o'ynash amaldan qoldirildi. An'anaviy naqshlar matam temalariga va navbatda atalmış Şinjangda lagerlarda yetayotgan Uyg'ur san'atkorlari yozgan nadir naqshlarga markazlashadi. Biz hasratlanayotgan bir xalqmiz, dedi Qashqari. Ko'nglimiz yerim, yurakimiz laxta. Til bilan ta'sirligisiz mana shundaq g'oyasor kollektiv yo'qotishda ularni eng qattiq hasratlantirdig'ini yanada vatanini yo'qotishdir. Chunki boshqa hamma narsani yo'qotish dal ularning vatanini yo'qotish sababidandir. O'zining eng yaxshi ko'radigan odamini yo'qotish ba'zida dunyoni yo'qotishdek bilinsa, vatanini yo'qotish hamma narsaning yo'qolganligini bildirdi. Dal mana shu yo'qotish hissining markazida teran bir qayg'urish bor. Kötürüp qopqisiz bir qayg'urish. Qayg'urish odamning yaqin odamlari va narsalarining o'lib ketishi yoki yutib ketishiga qarta qaytiradigan normal inkosidir. Bu haqda Gerard Le Stesser mundaq deydi. Bizning yo'qotishga qanday inkos qaytirishimiz muhimdir. Bu inkos keng ma'nodan bizning hayotimizning sifati, nishoni va ta'sirini belgilaydi. Bu qayg'u hasrat yo'qotishga, bo'libmi chunqur munosabat va mehr-muhabbat qurilgan birining o'limiga qaytariladigan inkosdir. Gerçi bu inkos ko'p hollarda yo'qotishga bo'lgan hissiyotni inkos bo'lsa-mu, yo'qotishga bo'lgan hissiyoti inkos bo'lsa-mu, uning yana bir fizikalik, bilishlik, qilmishi, ijtimoiy, kultural, ma'naviy va falsafiy taraflari bordir. Hayotda ham erishimiz ham yo'qotimiz. Hayot berganni o'lim oladi. Shundimi hayotda ba'zi erishganlarimiz yo'qotganlarimizdan, yana ba'zida yo'qotganlarimiz erishganlarimizdan ko'p bo'ladi. Mayli qanday bo'lsin, har qanday shakldagi yo'qotish bizni qayg'uga soladi. Chunki yo'qotishning alimi barliqning shodligidan kuchlidir. İnsan tabiatidan salbiylikka ijobiylik qaraganda sezimchan keladi. Yo'qotishda insonning bu dunyoda bo'lishining psixik asoslarining biri bo'lgan bexatarlik tuyg'usi jiddiy xatarga uchraydi. Ontologiyalik nuqtadan yo'qotish yo'qolgan narsaning ta'sirining engimizda yo'qolmay davomlashishidir. Bu yo'qlikning barliqlashishi bizni har vaqt besaramjon qiladi. Chunki u yo'qolgan narsaning yo'qolmas xotirasidir. Uning realligimizda yo'qsimu xiyolimizda yo'qmaydiganligining sababidir. Biz hayotimizda nurg'un yo'qotishlarga qayg'uramiz. Xizmatimiz, yaxshi ko'radigan velosipedimiz, salomatligimiz va tunji muhabbatimiz qatorliqlar. Bu ma'nodan yo'qotish ikki xil bo'ladi. Fiziklik va abstrakt. Oldinqisi individual ma'lum fiziklik munosabatda bo'lgan va o'lchalaydigan obyektning yo'qishini ko'rsatsa, keyingisi rafiqasi o'lib ketish sababli xotirjamligini va sevgisini yo'qotish qatorliqlar. Yig'lash qayg'urishning normal tarkibiy qismidir, ammo yig'lash va yo'qotganlar haqida so'zlash ba'zida ziyonli bo'lishi mumkin. Ya'ni yo'qotganlarni so'zlashga zo'rlansa va haddidan ziyoda so'zlab va yig'lab ketsa, buning ruhiy sog'liqqa belgilik salbiy ta'siri bo'ladi. Ammo qayg'urish cho'qim mo'tadil va qayg'urg'uchi o'zini kontrol qiladigan ahvolda cho'qim so'zlanmasi bo'lmaydi. Chunki yo'qotish sag'ir tilda desak, yurakni yeydi. Odamni ichidan tugashtiradi. Uni boshqalar bilan, bo'libmi hissdoshlik qilguvchilar va hatto empatiya qurolg'uvchilar bilan o'rtoqlashganda psixik aslik kelishga foydali bo'ladi. Bu haqda qayg'urish va uni davolash bo'yicha ko'z ko'ringan psixolog Kübler-Ross o'zining 2005-yili nashr qilingan oxirgi kitobi Qayg'u va qayg'urish ta mundaq deydi.
Hikoyangni doim tafsiliy deb turish, qayg'urish jarayonida muhim o'rinda turadi. Sen cho'qim uni so'zlab ichingni bo'shatmasang bo'lmaydi. Qayg'u cho'qim saqayganligiga qarata shohidlanish kerak. Bu psixik davolashdagi katarsis prinsipidan kelgandir. Katarsis kuchlik yoki besilingan hissiyotlarni qo'yib berish orqali psixik bo'shinish tepish jarayonini ko'rsatadi. Bu dastlabida Aristotel tarafidan o'ttirib qo'yilgan uqum bo'lib, uningga ko'ra odamlarning tragediyadan huzurlanishi, ularning hissiyotlarini, bo'libmi kallasidagi salbiy hissiyotlarni bu orqali tozalay olishidir. Bu xuddi qaynayotgan qozonning to'qini ichib, besimini tuvallatish uchun uning g'o'rini chiqarib o'tishga o'xshaydi. Bunun bilan odam yeniklab qoladi. Gerçi psixologiyada hikoyasini aytishning qayg'uning ta'sirini yeniklatishga haqiqatan foydasi borligi haqida qoyilqilalik bir fakt bo'lmasa-mu, ammo odamning yo'qotganlarga yolg'iz qayg'urishiga qaraganda uni boshqalarga aytib berishi yanada muhimdir. Bu ma'nodan chet eldagi Uyg'urlarning ahvolini aytganda, vatanda Xitoy lagerlari va turmalarga elib kirilgan, yo'qotilgan yoki o'ldirilgan ota-onalari, urug' tuqqanlari, do'stlari, yurtdoshlari, kasbdoshlari va boshqalar uchun ijtimoiy mediada guvohlik berish yanada muhim o'rinda turadi. Siyosiy jihatdan bu Uyg'urlarning Xitoy hukumatining Uyg'urlar, Qozoqlar, Qirg'izlar va boshqa turkiy tillik millatlarga elib berayotgan qatl-amining razil va yoshirin yuzini dunyoga ichib tashlashda ahamiyati intayin zo'rdir. Bu Uyg'ur qatl-amining hozirgi Xitoy hukumati tarafidan rad qilinishi va tinivilinishi rad qilishda va kelgusida xalqaro sudlarda Xitoyning qatl-am jinoyati bo'yicha sudlashga paket to'plashda intayin muhim o'rin turadi. Chunki qatl-am bir xalqni taltikus yo'qotishni nishon qiladi. Bu yo'qotish shu xalqning a'zolarini emas, balki ularning hamma narsasini, jumladan tarixini, kollektiv xotirasini va adolat talab qilish jasoratini yo'qotishni ko'zlaydi. Guvohlik berish mana shu mislsiz yo'qotish harakatiga bo'lgan qarshilikdir. O'tkazilayotgan jinoyatning so'rqining hargiz yo'qolmaydiganligini keskin bildirishdir. Bu ma'nodan har bir guvohlik Xitoyning jinoyatini bir qatim o'tirib qo'yish, uni bir qatim so'roqlash va kelgusidagi adolat uchun bir qatim paket to'plashdir. Guvohlik berishning psixik jihatdagi roli siyosiy jihatdagi rolidagla muhimdir. Guvohlik berish, keskin qilib aytganda, bir katarsis jarayonidir. Haqorat deyiladigan, adolat chaqiriladigan, jinoyatga bo'lgan g'azab nafrat ifodalanadigan va insoniy yashashga bo'lgan umid o'ttirib qo'yilgan bir jarayondir. Buningda besilingan hissiyotlar etilib chiqadi. Tushib ketgan boshlar qaytadan dushmaniga tik qaraya oladi va xo'rlangan g'urur o'zini qayta namoyon qila oladi. Bu orqali sal qarashga bo'lmaydigan psixik aslik kelish unumini yaratqili bo'ladi. Yana bir nuqtadan hayoti vayron qilingan bir odam uchun haq adolat talab qilish shu kishining hayotini yangi va mohiyatli ma'noga ega qiladi. Uning hayoti bir maqsadga ega bo'ladi. Qatl-am tarafidan vahshiylarcha vayron qilingan hayotlik bu jarayonda qaytadan psixikada, kollektiv psixikadami ham shunday quriladi. Texim muhimi bu jarayonda vayronchilik ishida o'lganlar uchun adolat talab qilish ularning chidamchiligini oshiradi. Hayotda maqsad bo'lish va uning uchun yangvoshdan tirkishish odamning vujudidagi barliq qudratni, biz banda tasavvur qila olmaydigan barliq moddiy va ma'naviy qudratni ayon qiladi. Ba'zilarda yo'qotishga qarata yig'lay olmasaqmi, yo'qotishga bo'lgan tabiiy va sog'lom inkas bo'lib, qayg'urg'uchini psixik jihatdan ching tutib turishdagi muhim omildir. Chunki ba'zi kishilar yig'lamaslik orqali qalbida yoshirin holda o'zining qayg'usini yeniklatishga harakat qiladi. Ammo shuni deyish kerakki, yo'qotganlari oldida yig'lash hargiz ojizlikning ifodasi emas. Ko'zdan oqqan yosh yuzni yuvmaydi. U yurakdagi hasratni yuydi. Bo'libmi, erlarga kelganda yig'lash texmi ojizlikning belgisi bo'lmasligi kerak. Shunisi aniqki, bir er
aqay deb qolgan ko'z yoshini to'xtatib ola olish mumkin. Ammo vujud hamon bir amallar bilan yig'laydi, ham yig'lab olish kerak. O'zini bo'shitib olish kerak. Bu orqali u qalbidagi hasratni sirtga qo'yib beradi. Yana qayta yig'lamaslikka g'ayrat to'playdi. Qayg'urish haddidan ziyoda qattiq bo'lsa va uzun so'zilib ketsa, murakkablashgan qayg'uga aylanib ketadi. Ba'zida qadrlik odamidan ayrilib qolg'uchlarmi o'zida, ba'zida bevosita holda bu xil qayg'uning alomatlarini ifodalaydi. Bu xil qayg'u odatdagi qayg'uga o'xshamaydi. Buningda qayg'urg'uchining qattiq qayg'urish sababli mental va fiziklik buzish alomatlari ko'riladi. Odatdagi qayg'u bilan murakkablashgan qayg'u o'rtasidagi farq qarata Mayo klinik tadqiqotchilari mundaq qaraydi. Oldinqisi yo'qotishga bo'lgan qayg'urish hissini ko'rsatadi va ma'lum mezgil davomlashib, asta-asta pasaydi. Ammo bu qayg'u murakkablashgan qayg'uga aylansa, yo'qotish hislari qayg'urg'uchining normal hayotlik iqtidorlarini joriy qildira olmasga qo'ydi va uning ta'siri nihoyat uzoq mezgil davomlashadi. Agar qayg'uga psixologga ko'rinmasa, uning kasallik ahvoli ham og'irlashib ketishi mumkin. Uning alomatlari tövendikicha. Yo'qotqanga va yo'qotgan qadrlik odamdan qolgan narsalarga haddidan ziyod diqqat berish, o'lgichini sig'inish va uning o'limini qabul qila olmaslik yoki qabul qilishda qiynalish, sezimsizlik yoki ayrilib qolish. Yo'qotishga qarta har vaqt achchiq yotish, hayotdan huzurlanolmaslik, tushkunlik yoki chunqur azob, hayotning doimlik ish kuchlarining o'disidan chiqolmaslik, ijtimoiy faoliyatlardan o'zini tortish qatorliqlar. Uyg'urlarning bu qatlamda yo'qotganlari, yo'qotayotganlari va kelgusida yo'qotadiganlarini til bilan tasvirlash mumkin emasdir. Bu bir butun millatning hamma narsasining degidek intayin shafqatsizlikda va razillikda yo'qotilishidir. Bu xuddi Türk'e mıxlanğan bir adamның jaza sübtüdə göşünün bir burdamda yulub taşlanıb, axırı qansırab, çidoqsız azab içində ölüşüge oxşaydı. Bu qiynaqның ən rəzil tərəfi şu ki, o jazalanğuchini bir vaqtda ikki xil qarama-qarshi rolni tang alishga zorlaydı və şu arqali qiynaqның dərisini ikki qatlash maqsadiga yetməkçi boldu. Bir vaqtda həm Türk'e azaplanğuchi, həm bu azapның şahidi bolışqa məcburlanğuchi. Onun yana bir muhim rol elishga yo'l qo'yilmaydi. O'zini qutqizish. Shuningdek, bu qiynaqning vaqti uzartilgan bo'lib, azoblanuvchining nali faryodi, azoblanishi qancha uzoq so'zilsa, uni jazolag'uvchilarning sadistik huzurimi shuncha uzoq so'zildi va shuncha qanidi. Uyg'urlarning yo'qotayotganining yana bir tragediyalik ma'nosi nuqul holda ularning qanchalik narsalarni yo'qotayotganligi emas, balki qanchalik narsani yo'qotganligining to'liq bilmasligidir. Bunun asaslık sebepleri tövendikçe. Biri, Xitay hükümeti bu qatlamni intayin məxfi elib beriyotidir. İkincisi, Xitay hükümeti bu qatlamning Uyghur qurbanlarını asasen chet elge chiqarg'izmaslikqa qattiq diqqat qilib kelyapti. Üçüncüsü, chet eldeki Uyg'urlar vatanda nima ishlarning bo'lganligini na telefon orqali bilmaydi, na berib. To'rtinchisi, bu qatlam texi oxirlashgani yo'q. Bu bililmeslik chet eldeki Uyg'urlarni qattiq andishiga selayotidir. Ular TikTok'ning u yer bu yerdagi ba'zi video parchalari, chet elga chiqib qolgan rasmlar, chet el muxbirlarining xabar maqolalari va analizlar orqali bu qatlam to'g'riliq to'liqsiz ma'lumotlarga erishyapti. Shuning bilan bir vaqtda bu bililmeslik ma'lum ma'nodan u qadar qo'rqinchli ish emas. Chunki chet eldagi Uyg'urlar Xitoy elib borgan qatlamning haqiqiy darajasi, ko'lami va zahmatining oqibatlarini to'liq yoki to'liqroq bilganida hozirgidan necha ruhiy vayronchilikqa va qalayonchilikqa duchor bo'ladi. Shunga bu bilmaslik Uyg'urlarni ruhiy jihatda ma'lum bir umid tutib turyapti. Ularning qalbini bir mo'jizaga talpindiryapti. Shundaqmi bu bilmaslik yanala Uyg'urlarning chunqur andishiga solg'uvchi omildir. Ularning ba'zilari vatandagi ota-onalarining hayot yoki o'ldirilganligini bilmaydi. Bu bilmaslikda ular yanala ularning hayot deb o'ylab, ularning hamon bir kuni ashu do'zaxsimon muhitdan qutulishiga umid bog'lay oladi. Ammo ularning ota-onasi allaburun bu qatlamda vafot bo'lgan bo'lsa, ular buni bilmay yursa yoki kechikib bilsa, buning asrati texim ig'ir va texim alamlik bo'ladi.
Yaqında Erin Xandili və Nazli Bahmani tərəfindən elan qilingan Uyğur şairəsi Fatima Abdulg'afurning dadisi Xitoyda 2 yillar ilgari vafot bo'lgan. U buni texi yaqinda bilgan sarlavalik xabar maqolasi chet elda Fatimaning va uning kabi sanoqsiz Uyg'urlarning boshiga kelgan yo'qotish, musibat va vatanda nim bo'layotganligini bilmaslikning azobini tafsiliy yozadi. Xabarda Fatima o'zining bu xabarni olgandagi ta'siratini mundaq bayon qiladi. Men uni til bilan tasvirlab bera olmayman. Bu bekla qo'rqinchlidir. U yana o'zining musibatlik his-tuyg'ularini she'r orqali mundaq ifodalaydi. Sen yo'q minutlar, vaqtliqni unutgan, uyqudagi ko'z, kunduzligini unutgan. Mazkur maqolada yana Sidneyda yashayotgan 2 bolasi va ayoli vatanni tutib qolinib, chet elga chiqarilgan Mahmudjon Abdurahimning echinishli hikoyasiga yer berilgan. U bu vaqtda mundaq deydi: "Qadrdoning yo'qolsa, hal bo'lmagan qayg'uchimisan?" Mazkur maqolada chet eldagi Uyg'urlarning mushu xildagi azobli kechmishlariga qarata kishilik huquqni kuzatish tashkilotining Xitoyga mas'ul direktori Sophie Richardson majburiy o'qitib etishlarning asoratli bo'lganligi uchun xalqaro qonunni qattiq tafsir qilishga kirdiganligini aytadi. Avstraliyadagilar emas, balki dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur diaspora a'zolari attigini o'rnidan turibla o'zlarining qadrdonlarining nadiligini va naga qamalganligini, ularning yana qayta ko'ra oladigan, ko'rilmaydiganligini yoki qo'rqinchli holda ularning tirik yoki o'lganligini bilmaslikning asoratiga duch keladi. Angliyalik ayol McQueenlar 2007-yili Portugaliya sayohatga borganda qizi Magdalene tuyuqsiz yo'qolib ketdi. Bu xabar ta hozirgacha Angliya matbuotidagi qiziqtirgan bo'lib kelyotdi. Shuning bilan ularning hayoti butunlay ostin-ustin bo'lib ketdi. Ular har kuni ham qizini yo'qotib qo'yishda qo'rqinchli aslamasidan cheksiz azobga cho'ksa, yana bir tarafdan bu azob ichida qizini topishga bo'lgan umidini yo'qotmaydi. Uningga mahkam eslab yashaydi. 2018-yili ata McKean o'zining bu 11 yil ichida qanchalik ruhiy azobga duchor bo'lganligi va hatto tushkunlik potqanligini bir qatorliq televiziya suhbat programmasida tomoshabinlarga ochiq oshkor aytdi. Yuqorqi yo'qotish kechmishlaridan shuni ko'rib olamizki, qadrdonini o'limga emas, balki noaniqlikqa yo'qotib qo'yishning qayg'usida umid bilan umidsizlanish, iztirob bilan mo'jizani kutish, gunoh tuyg'usi bilan iroda qatorliqlar tang mavjud bo'ladi. Hatto ba'zida eng umidsizlanganda tuyuqsiz qizining yanada o'lim xabarining kelganligidan iborat bu holat ularga yangi, garchi u qadar mavhum va ba'zida aldashchan bo'lsa-mu umid bag'ishlaydi. Ya'ni ular uchun qizining o'lim xabarining kelmaganligi ham umid bag'ishlarlik, ham andishlik bir murakkab holatdir. Shundaqla ular qizini qayta ko'rishdan iborat bu tasavvuriy umiddan hamda bahramand bo'layotganda, ularning qalbini ushtumtut qizining allakimlarning qo'lida allaqanday qiyin kunlarni ko'rayotganligidek ichinish sarguzashtlarining tasavvuri tilg'aydi. Ular mana shu jiddiy o'zgarishlar davomida ma'naviy jihatda goh o'lib, goh tiriladi. Ya'ni yashashning buyukligida qayg'u umidga o'rin bo'shatsa, ozli o'tmay o'limning yoshirin xirislarida yana shu umid qayg'u o'rin bo'shatadi. Bu o'rin bo'shatishlar to'xtamay davomlashadi. Ularning kallasi mushu o'rin bo'shatishlarda to'xtamay davom qo'ydi. Texmi echinishliqi ularga bu umidni berayotganligi kaskin reallik nuqtasidan ularning qizining haqiqatan hayot ekanligini bilganligi emas, balki uning o'lik tirikligini bilolmasligidir. Ya'ni uning tirikligiga bo'lgan ishonch faqat uning o'lim xabarining kamligidilla, texi bilinmaganligidilla kelgan. Ammo hech kim uning haqiqatan o'lik yoki tirikligini bilmaydi. Dal mushu bilmaslik vaqtincha yoki mangulik bilmaslik umidning manbasidir. Bu ma'nodan umid biz bilmagan shayga qilinadigan ishonchdir. Umid biz ko'rolmaydigan, ammo ishonadigan kelgusiga ijobiy nazarda qarashdir. Texim ilgirlab aytsak,
yo'qolg'uchining tirikligini bilish yana uning sog'-salomatligini bildirmasligi mumkin. Ehtimal u odam qiyos qilolmaydigan azobli kechmishlar davomida ruhiy jihatdan ig'ir zaxmiga uchragan bo'lishi mumkin yoki fizikalik jihatdan ig'ir xo'rlanib falaj qilingan bo'lishi mumkin. Nimaliki bo'lmasin, uning tirikligila uning qadrdonlari uchun yanada bir xushalliqdir. Qo'rqinchligi agar u mangu tepilmasichu, tepilmaslik yo'qotishning eng azobli shaklidir. Uningda yo'qotishning borligi, uning ochiq eslamasi odamning kallasida har vaqt qo'rqinchli tarzda alanglab turadi. Uningga hargiz ruhiy oromlik bermaydi. Yo'qotquchi bir ömür, bir qarang'u va oxirlashmas koridorda, ma'naviy koridorda yo'qolg'uchini izlab o'tadi. Odam tug'ilgandan keyin o'ladi. O'lganda uning qabrisi qotiriladi. Bu uning jasadining nadligining nishonidir. Bir qabrining tiklanishi nuqul holda kimning u yerda ko'milganligini emas, balki bir hayotning oxirlashganligining belgisidir. Bu oxirlashish dafn murosimi va qabr orqali simvollik bildiriladi, xotirlanadi. Agar qabri bo'lmasa yoki qabrida yotadigan odamning jasadi tepilmasa, bu odamni besaramjon qiladi, iztirob qiladi. Bu butunlay biz odatlangan hayot tajribasiga qarama-qarshi bo'lgan tushuncha, qarshi tuyg'uliq holatdir. Buningda hayot xuddi g'uvuldab turgan qarang'uliq tomon mangu yepilmagan eshikka o'xshaydi. Yo'qolg'uchi xuddi tepilmoqchi mangu o'zining go'rini topolmay tinib yurayotgandek, go'rida yotilmay mangu sarson sargardon bo'layotgandek bilinadi. Har qatim uni eslasak, uning u tarafini tasavvur qilib baqsaq, tiniqimiz to'xtab qolgudek darajada hasrat chekimiz. Chet eldagi nurg'un Uyg'urlarning psixik ahvoli dal mana shundaq. Hozir mutlaq ko'p qismimiz vatandagi urug' tuqqanlarimizning o'lik tagligini bilmaymiz. Ba'zilarimizning bildiganlarimiz bir qism yoki hamma urug' tuqqanlarimizning Xitoy lagerida yoki turmalarda yoki qo'l emgak zavodlarida ekanligidir. Albatta, bu ularning tirik ekanligini bildirdi. Ammo ularning bu tirikligi o'lim purab turadigan joylardagi o'limgohdagi tiriklikdir. Har qatim bularni o'ylaganda, tasavvur qilganda hammamizning qalbi bir qatim alamda qayg'uga cho'kadi, mo'jiladi, alanglaydi. Ammo yana birdamdan keyin ularning qo'yib berilishiga bo'lgan g'uvo umid bizni sirliq tarzda bezlaydi. Keynidilla ularning tirik ekanligiga shukr demaslikka amal topolmay qolamiz. Bir kunlari qayta ko'rishning shirin xiyollari ko'nglimizni allaydi. Birdamdan keyin lager haqidagi guvohlikdan birini anglagandan keyin lassida bo'lib, ko'nglimizga kelmagan xiyollar kelib, qo'rqinchga tushamiz. Kallamiz mana shundoq egizpazlik, umid bilan umidsizlik, umid bilan umidsizlik, qayg'urish bilan intilishning murakkab aylanishida to'xtamay tavranadi. Uyg'urlarning navbatdagi ahvolidan elib aytganda, ular bu qatlamning kollektiv qurbonligiga uchrag'ishlardir. Ular bo'libmi chet eldagi Uyg'urlar yuqorida aytib o'tganimizdek bu qirg'inchilikning vositalik qurbonlari. Uning shohidlari ham kuzatkichidir. Shundaqla ular ham vatandagi qadrdonlarini qutqizuvchi, ham o'zlari hissiyot nuqtasini olganda qutqizishga muhtojlardir. Mana shu murakkab rollarni bir vaqtda elish Uyg'urlarning kollektiv psixikasining naqadar murakkablikka, davolg'ishlarga va qalayimqonchiliklarga to'lganligini tushuntirib berdi. Chet eldagi Uyg'urlar hech zaman bir xil qurolni, qiyosiy yoki real ep baqqan emas. Ularning bu xilma-xil rollari ko'p xil bo'lishdan tashqari bir-biriga qarshidir. Psixik rol, ya'ni idroklangan rol odamning o'zini idrok qilishida muhimdir. Bu orqali odam o'zining o'yini, harakatini ham uning maqsadini aniqlaydi. Shunaqla boshqalar bilan aloqa qilishidi. Rol to'qinishi jamiyatshunoslikdagi muhim atalg'i bo'lib, odamning bir-biri bilan to'qinishadigan ikki rolini tangli elishi yoki elishga majburlanishi yoki ikki rolning bir-birini chetga qo'yadigan ikki vazifasini tangli elishini ko'rsatadi. Buningga misol olsak, bir doktor kasal bo'lib qolsa, u ham doktor ham kasal bo'ladi. Rol to'qinishida ma'lum individual
dual ega bo'lgan ikki xil vazifa, rol yoki ijtimoiy kutishlarni birli vaqtda ado qilg'ili bo'lmaydi. Birini qilib, yana birini qilish ma'lum qanoatlanishni barliqqa keltirsimi, yana bir tarafdan vazifa va kutish ado qilinmay, ko'ngli yerimliq kelib chiqadi. Bu xil to'qinishchan rolni ilib yoki ep qilish hech qachon hamma tarafni va hamma kishini to'liq rozi qiladigan natijani ep kelmaydi. Birini rozi qilish ko'p hollarda yana birini norozi qilishni oldingi shart qiladi va oxiri ko'ngilsiz xulosalanadi. Rol to'qinishi qancha uzoqqa so'zilsa, odam shuncha jiddiylashadi, stressga tushadi va erib charchaydi. Vaqt o'tgan sari u odamda umidsizlik va hatto o'zini nafratlanish va gunoh tuyg'usini keltirib chiqaradi. Bu odamning ishida o'zi bilan o'zi tensiz jon talishga o'xshab ketadi. Diqqat qilinmasa, odam boshi oxir chiqmas to'qinish ichida qoladi. Uyg'urlar beshidan kechirayotgan rol to'qinishi o'zining idrokida shakllangan ichki rol bo'linishi bo'lib, uni ular o'zligidan ongli holda shakllantira olmaydi. Uning qachon va qanday oxirlashishini to'liq belgilay olmaydi. Aksicha, u Uyg'urlarning navbatdagi alohida sharoitining talabi va aloyiligi tarafidan shakllangan bo'lg'achqa, faqat bu sharoit o'zgarmaguncha bu rol to'qinishining o'zgarishi basi mushkuldir. Shunga Uyg'urlar qatlam to'xtamog'icha bu qatlamning hozirgi davomlashishidan kelib chiqadigan bu rol o'linishining ruhiy qiynoqlaridan hargiz qutulolmaydi. Undaqda bu azoblardan qutulishning qanday yo'li bor? Bu yerda ilgari Uyg'ur tiliga tarjima qilinib, bir aza g'ulg'ul qo'zg'agan Dali Karinlikning Qayg'urmang, Batirlarcha yashang degan kitobini qisqacha eslash zarurdir. Mazkur kitobning bir avlod Uyg'urlarning mustamlaka ostidagi qayg'uliq ro'yxatini yengishiga, hayotga aktiv va umidvor pozitsiya tilishiga qanchalik yordam berganligini so'zlamayli qo'yaylik. Bu yerda diqqat qilarlik shuki, kitobning asli ingliz nusxasidagi ismi How to Stop Worrying and Start Living bo'lib, xitoychaga Beyo'xo Yongandi Shinxo deb tarjima qilingan. Shuning bilan xitoychadan uyg'urchaga tarjima qilingan bu kitob tabiiy holda Qayg'urmang, Batirlarcha yashang deb tarjima qilingan. Aslidagi inglizchasi qandoq qilganda ansirashni to'xtatib, hayotni yashashni boshlag'ili bo'ladi deb tarjima qilinsa to'g'ri bo'ladi. Shuningdek, kitobning ismi amaliyotda ushbu kitobdagi markaziy ideyaning kitobxonlarga ixcham va oldin ola bildirilishi edi. Ammo xitoycha tarjimada aslidagi asarning bu mavzu orqali gavdalanadigan asosiy maqsadi salpal burma o'tilgan. Uningda hayotdagi andishini bir yoq qayirib qo'yib yashag'ili bo'ldigandek bir puroq chiqib qolgan. Amaliyotda avtorning demoqchi bo'lgani ansirashni yo'qotishning mumkinsizligidir. U har vaqt inson sharoitining texmi taroit beysaq bizning insonligimizning muhim tarkibiy qismidir. Shu sabab qayg'urmaslik mumkin emas, ammo qayg'uni pasaytish, ma'lum ma'nodan yengish, uni kuchga aylantirish va hatto uningdan olqish mumkin. Dali Carnegie idealarining muhim tarkibi qadimki Grek filosofi Epkurusdan tepish mumkin. U boshqalar tanqidlagandek hedonist emasdir. Hedonist huzur alovat surishni qo'llashchi va uningga o'zini atuvchi shaxsni ko'rsatadi. Bu atalg'u qadimki Grek falsafasidagi hedonizm deb ataladigan shodlik atalg'usidan kelgan bo'lib, hayotda faqat shodlik yoki azoblar bizni qo'zg'atadi deb qaraydi. Etiklik yoki baholashchan hedonizmning qarashicha faqat shodliklar odamning qo'g'lishiga arziydi ham uning qimmati bor. Azobning qo'g'lashchiligi yo'q yoki u qo'g'lishga arzimaydi. Angliya filosofi Jeremy Bentham psixologiyalik va etiklik hedonizmini tadqiqlab, o'zining axloqlar va qonunlashtirishning prinsiplarini tunishtirish degan asarini mundaq boshlaydi. Tabiat insoniyatning ikki egilik huquqli xo'jayinining boshqarish ostiga qo'ydi: azob va shodlik. Bizning nimani qilishimiz kerakligini o'ttirib qo'yish va nimalarni qilishni belgilashimiz faqat bularning sababidandir. Amaliyotda u dal uning aksini deydi. Ya'ni
u insonlarni to'xtamasdan o'ziga huzur bag'ishlovchi ishlarni va narsalarni qo'g'lishi vermasdan, balki o'zlariga huzursizlik elib keladigan narsalardan, masalan, azob, qayg'urish va qo'rqinchdan saqlanishga chaqirdi. U odamlarni o'zidagi iztirobga cheklim qo'yish orqali turmushdagi oddiy va ahamiyati ko'p hollarda tuvan qariladigan shodliklardan huzurlanishga chaqirdi. Oila, do'stlik va ko'ngillilik sayohat. Bu xil oddiy shodliklarni hayotimizda qo'g'lish orqali azobdan xoli va tinch xotirjamlikka to'lgan hayotni to'liq bilan amalga oshirish maqsadiga yeta olamiz. Tashqi dunyo o'zgarishchan va faraz qilg'usizdir. Shuni uni tamoman kontrol qilish mumkin emas. Chunki u cheksiz mumkinchilikda sekund ichida o'zgara oladi. Biz bo'lsak, ko'p bo'lsa, ma'lum vaqtda nihoyat cheklik o'zgarishlarni oldin qiyos qila olamiz. Lekin yana bu qiyoslarimizning ko'p qismi amaliyotda yuz bermaydi. Bu ma'nodan tashqi dunyo mayli biz qanchalik qiyos qilayli, hamon bizning qiyosimiz bo'yicha emas, balki o'zining cheksiz sabab natija zanjirining unumini boshqarish bo'yicha o'zgarib turadi. Uning bizga beradigan ta'siri ham shundoq. Biz har vaqt bu dunyoning har bir o'zgarishiga inkas qaytarib ma'amiz desak, iztirobga, ruhiy oraliqqa, tinchsizlikqa va oxiri azobga mubtalo bo'lamiz. Hatto buni nazariya jihatdan olganda to'liq qilish tamoman mumkinsiz bir ishdir. Shunga chiqish yo'li shuki, odam oldi bilan hayotida nimalarni kontrol qila oladiganligi va yana nimalarni qila olmaydiganligini obdan ayriya olish kerak. Buningda bizning kontrol qila olmaydiganimiz har vaqt o'zgarib turadigan tashqi dunyo va uning bizga beradigan ta'sirlaridir. Biz bu ta'sirlarni taltikus yo'qota olmaymiz, ham kontrol qila olmaymiz. Ammo kontrol qilishimiz mumkin bo'lgani bu ta'sirlarga qaytarilgan aks ta'sirlarimizdir. Bizning uningga qaytarilgan inkaslarimizdir. Ya'ni bizning kontrol qila oladiganimiz bizning inkaslarimiz. Kontrol qila olmaydiganlarimiz bu inkasning tashqi qo'zg'atqichlaridir. Shunga zehnimizni o'zimiz kontrol qila oladiganga markazlashtirib, kontrol qila olmaydiganimizni o'z mayliga qo'yib etmasak bo'lmaydi. Buningda biz kuchimizni o'zimiz qila oladigan ishga markazlashtirib, qila olmaydiganlarimizga ortiqcha vahim yemaymiz. Bu orqali biz o'zimiz kontrol qila olmaydiganni kontrol qilish urinishidan kelib chiqadigan behuda stress, tashvishlanish va iztirobni azaytamiz. Epkurus bu haqda mundaq deydi. Ba'zi narsalar bizning kontrolligimizda, yana ba'zilari undaq emas. Kontrolligimizdagilar ko'z qarash, qo'g'lishish, istak, nafrat va yig'ib aytganda bizning harakatlarimizdir. Kontrolligimizda bo'lmaganlari badan, mol-mulk, nom-sharaf, buyruq va yig'ib aytganda bizning harakatlarimizdan bo'lmaganlaridir. Bu orqali u kontrol qila oladiganlarimiz bilan kontrol qila olmaydiganlarimiz o'rtasida aniq fasil sezishga hamda oldinqisi uchun ko'proq boshqa turishga, keyingisini amal bor o'yimizning sirtida qoldirishga chaqirdi. Bu haqda Carnegie kitobida mundaq deydi. Agar iqtisodiy ahvolimizni yaxshilash mumkin bo'lmasa, u holda o'zimizning uningga bo'lgan mental pozitsiyamizni yaxshilay olishimiz mumkin. Bu tipik stoikcha qarashdir. Hammamizga ma'lumki, bizning iqtisodiy ahvolimizning ba'zilari darvaqa bizning kontrolligimizda bo'ladi. Masalan, nimaga mablag' solish, qandoq solish va foydani, ziyonni qandoq bir taraf qilish qatorliqlar. Shundaqla uningda yana bizning kontrolligimizdan olqib ketganlarmi bo'ladi. Masalan, bozor, pul paxalligi, xaridorlarning tanlashi, sotiladigan molning sifati qatorliqlar. Ba'zida biz shundoq bir iqtisodiy ahvolda qolamizki, savdimizni ro'noq topqizishga qancha kuchimayli ziyon tortib turamiz. Shundoq vaqtda biz yanala o'zimizning ziyon tortishga bo'lgan pozitsiyamizni o'zgartira olamiz. Ziyon tortsaqmi, hayotdan kechib ketmay, yanala hayotdagi eng kichik xushalliklardan bahramand bo'lish fursatini qo'ldan bermay yashay olamiz. Buni Carnegie hozirda yashash va o'sha xushalliklarni qo'ldan bermaslik deb ataydi. Biz o'zimiz istaganning hammasiga ega bo'la olmaymiz. Shunga kunimizni ansirash va o'chmanlik bilan zaharlamayli. O'zimizga yaxshi qarayli. U texim ilgirlab, odamni hayron qoldiradigan mono so'zlarni yozadi. Shuni unutmasligimiz kerakki, hatto biz puxta qasholangan bir dunyoga ega bo'lsakmi, kunda 3 vaqt tomoq yeymiz va har vaqt bir karavotda yotamiz. Buni hatto bir quduq ko'lg'uchim qila oladi.
Ehtimal u texmi zo'q bilan tamoq yeyishi va Rockefeller'dan xotirjam uxlay olishi mumkin. Buningdan shuni ko'rilish tas emaski, mayli Epikuros, mayli stoikchilar, mayli Carnegie bo'lsin, hammasining targ'ib qilayotgan shodlik tushunchasi shuki, odam shodlikni qalbidan tepishi kerak. Chunki faqat qalbdala haqiqiy shodlik bo'ladi. Uzoq saqlanadi va ma'nilik bo'ladi. Tashqi dunyoga bog'lanish odamni shodlikni qalbidan huzurlanishdan mahrum qoldiradi. Uning ustiga uning umrimi ko'ti bo'ladi. Uzoqqa bormaydi. Tutib qolg'ili bo'lmaydi. Faraz qilib qayta shakllantirish texim mumkin bo'lmaydi. Uning ustiga o'zidan sirt turadigan shaylardan shodlik tepishga urinish odamni o'zining yoshirin iqtidorini to'liq namoyon qilish va reallashtirishdan to'sib qo'yadi. Albatta, ularning qarashlari o'zimizning kontrolida bo'lmagan ahvol, sharoit va shaylar bilan qarimiz bo'lmasligi kerak deganni bildirmaydi. Faqat ularning qayta ta'kidlayotgan nuqtasi odamni behuda ansirashning qurboni bo'lishdan saqlanib, o'zining vaziyatiga qarata realistik va aqliy qarashga ega bo'lib, o'zgarishchan dunyoda aldirab o'zgarib ketmaydigan fazilatning va odatning va pozitsiyaning kuchi bilan shodlik qo'g'lashga va erishilgan shodlikni yaxshi saqlashdir. Ammo Carnegie'ning qarshida bundaq bir oqibatni nazardan saqit qilmasligimiz kerak. Ya'ni u odamning taqdirining tamoman o'zining qo'lida ekanligini mutlaqlashtiradi. Odam o'zining xo'jayinidir. U o'ziga ega bo'lishi kerak. Mazkur kitobda u shunday bir ideyani qayta ta'kidlaydiki, nimaning yuz berishidan qat'iy nazar bu yerda salla bor bo'lgan bo'lasan. Yana o'zingdan boshqa hech kim senga tinchlik olib kela olmaydi. Bu qarashning negizi manchilik va individualizmdir. Uningda shaxs o'zining irodasi bilan qarorning markazini deb qaraladi. Shaxsning kollektivning va jamoatning kontrolidan xoli qoldirilishi, izdiladigan erkinligi va o'z-o'zining yetarliligi ta'kidlanadi. Bu qarash yana shuni o'ttirg'a chiqaradiki, ziyoda individualizm jamoatchilikdan ayrilgan, faqat o'zini o'ylaydigan shaxsiyatchilikda to'xtaydi. Bu vaqtda Shvetsariyalik tarixchi Yakob Burkhartning qarashicha individualizm shaxsiyatning sifatiga aylanadi. Bu shaxsni muqaddaslashtirish bo'lib, hatto uningga cho'qinish darajasiga boradi. Ammo bizning bu yerda demoqchi bo'lganimiz shuki, hammani shaxsning qalbida bir taraf qilish, yanada u yashayotgan jamiyatning uningga ko'rsatgan ta'sirining uning o'zini moslashtirish va qobiliyatidan ba'zida olib ketish mumkinchiligini chetga qo'ygan bo'ladi. Masalan, intayin qattiq nomrodchilikda tug'ilgan bir bola mayli qanchalik darajada aqlli bo'lib ketsin va mayli qanchalik darajada qalbida o'zini bezdiyalasin, yanada qattiq qiyinchilikda yashashdan qutula olmaydi. Ammo Carnegie'cha psixologiya shunday deydiki, bir insonning xushalliq topolmasligi, baxtli yashay-olmasligi eng oxirida uning o'ziga bog'liq. Buningdan shunday yakun kelib chiqadiki, odam o'zining shodligiga mas'ul bo'lishi kerak. Uni cho'qim yaratishi kerak. Undaq qila olmasa, u mag'lub bo'lgan bo'ladi. Bu orqali ular sharoitning u bolaga qanchalik salbiy ta'sirlarni berganligini nazardan saqit qilganidek, u bola yashayotgan davlatning va jamiyatning uning va u kabi millionlagan nomard bolalarning o'sib yetilishiga bo'lgan mas'uliyatini nazardan saqit qiladi. Mavjud kulturning uning o'sib yetilishiga bo'lgan ta'sirini o'ylashmaydi. Bu mohiyatda ba'zi hokimiyatlarning menga yo'sh xarakteridagi tashviqotlarida ko'p qo'llaniladigan shaxsning erkinligini targ'ib qilganda qilib, amaliyotda ularni o'zlarining baxtsizligining asosiy mas'ullari qilib qo'yishni va shu orqali chirik va besimchan davlatning qobiliyatsizligini hamda iqtisodiy tuzumning nomuvofiqligini yoshirishni ko'zlashdek manipulatsiyaga o'xshaydi. Bundaq ahvolda shaxs barliq baxtsizligini o'zidan ko'rishga odatlantiriladi. Nachar iqtisodiy tuzumga qarshi turishdan barg'ansiri qilib, faqat o'zini ayblaydigan bo'ladi. Hammani o'zidan ko'radi. Gunoh tuyg'usiga patadi. Buni Uyg'urlarning ahvoliga tatbiqlasak, ularning navbatda boshdan kechirayotgani odatdagi ko'ngilsiz hodisa emas, yoki u keyincha yaxshilanib ketadigan bir qatimliq tabiiy ofat emas.
yoki u bir qancha odamning o'limini keltirib chiqargan qatnash va'dasi emas. U 21-asrdagi bir millatning barliq a'zolarining degidek o'ldirilishi, turmalarga solinishi va majburiy emgakka selinishni keltirib chiqargan mislsiz qatlamdir. U endi takrorlanmasin degan achchiq cho'qonlardan keyin ilgirgisidanmi qo'rqinchli tarzda dunyoning ko'zichilab yuz berayotgan kollektiv qotillik insoniyatga qarshi jinoyatdir. Bunday ahvolda Uyg'urlarning kollektiv psixikasining buningga moslasha olishi, uningga qarshi o'zida chidamchilik shakllantira olishi, uningga tayina olishi, o'zini qaytadan qurib chiqishga umid bog'lay olishi odatdan tashqari yaxshidir. Odatdan tashqari qiyindir. Astagfirullah. Bundaq ahvolda Uyg'urlarning kollektiv psixikasining buningga moslasha olishi, uningga qarshi o'zida chidamchilik shakllantira olishi, uningga tayina olishi, o'zini qaytadan qurib chiqishga umid bog'lay olishi odatdan tashqari qiyindir. Bundaq ahvolda Uyg'urlarni faqat o'zining qalbidan shodlik izlashga chaqirishning o'zi bekla mumkinsiz. Ularning azobini to'liq tushunmaganlik va hatto ularning azobiga hurmat qilmaganlik bo'ladi. Bu qadar chidag'isiz va sanab tugatkisiz yo'qlashga qarata Uyg'urlar qandoq inkas qaytarish kerak? Zulm davomlashayotgan, o'lim ko'z oldimizda yuz berayotgan va biz hech ish qila olmayotgan ahvolda qandoq qilishimiz kerak? Tashqi dunyodan kelayotgan va biz hargiz kontrol qila olmayotgan, aksiya bizning tuproqimiz, boyliqlarimiz, imkonlarimiz, xalqimiz va hatto bizning his tuyg'ularimizgacha kontrol qilinayotgan bu alvastisman kuchning oldida bizda bo'lishga tegishli ma'naviy kuch nima bo'lish kerak? Bu nuqtadan agar biz kontrol qilgan narsa asosan qolmagan yoki butunlay qolmayotgan bo'lsa, qanday qilishimiz kerak? Keskin savol shuki, bu qadar ko'tirib qo'pqisiz azob va qayg'u oldida o'zimizni o'ldirib olishimiz kerakmi? Nima shunday qila olmaymiz? Mashhur psixolog va holokist amani Viktor Frankl o'zining aslamsida natsist jazo lagerida azobga chidamay o'zini to'qsimliq to'saqlarga etib o'ldirib olganlarni ko'p ko'rganligini azob bilan yozadi. Shundaqla u bu jarayonda yana o'zini o'ldirib ololmay, hayotga yana umidvor qarab oxiri saq qolgan va lagerlardan ozod qilingandan keyin yangi hayotini muvaffaqiyatli boshlaganlarni ko'radi. Shuning bilan u o'zining Odamning ma'ni izdishi degan mashhur kitobida odamning vayronchilik tortqanda intayin qabohatli sharoitda omon qilishi va olg'a qarab ma'olishida muhim bo'lgan ikki omilni o'ttirib qo'ydi. Qaror qilish qobiliyati va pozitsiyaning erkinligi. Odamdan hamma narsa tortib olinsimi, uningdan mundaq bir narsani hargiz tortib olib bo'lmaydi. Bu inson erkinliklarining eng oxirgisidir. Her qanday sharoitda o'zining pozitsiyasini, o'zining mang'an yo'lini tanlash. Uning qarashicha, shuni esimizdan chiqarmasligimiz kerakki, bizning sharoitimiz bizga qarata marhamatsizdir. Ammo bizning uni qanday o'ylashimiz, tushunishimiz va sharhlashimiz o'zimizning marhamatiga bog'liqdir. U bu vaqtda mundaq bir misolni oladi. Bir odam ayolining o'lib ketganligi sababli qattiq azoblanib, uning yeniga psixik maslahat keladi. U bu erga mundaq deydi: "Agar siz o'zingiz ayolingizdan burun vafot bo'lib ketgan bo'lsangiz, nima ish yuz beradi?" U javoban: "Ayolim qattiq azoblanadi" deydi. Ondan Frankl uningga bu azobni uning o'zi tortganlik sababli ayolini azob tortishdan xalos qilganligini aytadi. Buningda, ya'ni har ikki odamning cho'qim biri azoblanish kerak bo'lganida, erning azoblangani ayolninkidan yaxshiroqdir. Ayolininkidan yaxshiroqdir. Hatto bu tasavvuriy shaklda deyilyapsimi, agar bu o'lim baribir ularning birining boshiga kelsa va uning muqarrarligini kontrol qilib bo'lmasa, ham bu o'lim sababli ularning ishidan cho'qim bir azoblanish kerak bo'lsa, u zaman erning azoblangani yaxshi. Bu yerdagi muhim nuqta Frankl uchun odamning azoblanishi va qayg'urishi u biror ma'noni topganda to'xtaydi. Ya'ni bir odamning o'zining nima uchun azob tortayotganligini bilishi uning qanday azob tortishini belgilaydi. Agar odam sababsiz azob tortsa, bunday azobning ma'nosi bo'lmaydi.
Bu qo'rqinchli va hatto dahshatli bir azob bo'ladi. Ammo sababi bor, azobning hammasining ma'nilik bo'lishimi natayin. Muhim nuqta shuki, odam cho'qim u azobni o'zi bilan ma'lum ma'ni ustida munosabatlashtira olishi kerak. Bu ma'nini biz hayotimizda bayqaymizki, qaytadan ijod qilmaymiz. Biz uni yashash orqali, ya'ni muhabbat va biz tanlagan shaklda hayotimizni qayta o'zlashtirish orqali bayqaymiz. Shundoq u deydi: agar biz sharoitni o'zgartirishga qodir bo'lishdan qolsak, u zaman biz o'zimizni o'zgartirishga qirislanamiz. Uyg'urlar uchun bu ma'no zodi nima bo'lishi kerak? Agar ular sharoitni o'zgartirilmasa, o'zini va o'zining pozitsiyasini qandoq o'zgartirish kerak? Mishada bu bilik tugabdi. Alloh hammamizning qayg'ularimizni ko'tarib olsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum qarindoshlar. Hozir anglaydiganlar doktor Mamtumin A'loning Uyg'ur qatlami psixologiyalik nazariyatnoma kitobining qayg'uning bosqichlari nomli bölümü. Bu bölüm biraz uzunken ama muhim. Şuna biraz vaqt ajratib istəyirlər anlaşılmalarını ümid qılıman. Qayg'uning bosqichlari. Qayg'u okeanga o'xshaydi. U to'lqinlar ichida keladi, ketadi, oqadi. Ba'zida suv tinchlanadi, ba'zida ziyoda to'lqinlanib ketadi. Bizning qila oladiganimiz faqat qandoq suv o'zishni o'rganishdir. Viki Xedresin. Elizabeth Kübler Ross Ölüm ve Ölüş degan kitobida o'limga qayg'urishning 5 bosqichining borligini o'ttirib qo'ydi. Bu bosqichlar munolardan iborat. 1. Rad qilish va ayrim yashash. 2. G'azab. 3. Kelishish. 4. Tushkunlashish. 5. Qabul qilish. Elizabeth shuni aniq aytadiki, qadrdan odamlarni yo'qotib qo'ygan, ularning o'limi uchun qarliq tutayotgan va qayg'urayotgan odamlarning hammasining bu 5 bosqichni besishi natayin. Uning ustiga uning qarliq tutish bosqichi 1 bosqichdan 5 bosqichga qadar tuz liniyada bo'lishi natayin. Ba'zilarning bu bosqichlarning hammasini besishi natayin. Ba'zida ular ma'lum bosqichga yetganda yana orqaga inib ketishi va yana qaytadan oldiga qarab menishi mumkin. Shuningdek, o'xshamagan kishilarning qayg'urish usulimi bir-biriga o'xshamaydi. O'xshamagan kulturga va insonlar to'pining qayg'urish odatimi bir-biriga o'xshamaydi. Bo'libmi, intayin echinishlik, tragediyalik bir tajribani va hatto qatlamni beshidan o'tkazgan va o'tkazayotgan bir millatning qayg'usini ifodalashi texnik murakkabliklarga to'lgan bo'ladi. Uning ba'zi bosqichlari ehtimol shu vaqtning o'zida bir necha boshqa va tarmoq bosqichlariga bo'linib ketishi mumkin. Hatto bu bosqichlarga tabi bo'lmagan boshqa omillarni o'zida gavdalik ifodalashi mumkin. Mayli qandoqli bo'lmasin, bu bosqichlar bizga qattiq azobli bir kechmishni beshidan kechirgan odamning, guruhining va millatning egri to'qayliqqa to'lgan ma'naviy safarini bilib olishimiz uchun intayin muhim ahamiyatga egadir. Tövəndə biz Uyğurlarning 2018-yili Xitoylarning Sharqiy Turkistonda qurgan lagerlarning ichki qismidan nimalarning yuz berayotganligi haqidagi guvohliklarning tunji qatim portlash xarakterli xabar sifatida dunyo matbuotlarida e'lon qilingandan keyingi qaytargan inkaslarini bu 5 bosqich bo'yicha qisqacha analiz qilamiz. 1. bosqich rad qilish. Bu bosqich haqida muhokamamizning oldingi qismlarida to'xtaldik. Buningdan shuni ko'rdikki, lager haqidagi xabarlar portlash xarakterlik bilinganida chet eldagi Uyg'urlarning nurg'unlari ham shok bo'ldi, ham quloqlari anglayotgan mudhish xabarlarga ishonmadi. Bundaq bir ishning bo'lishini aqlga sig'dira olmadi.
Bundaq bo'lishi mumkin emas. Xitoylar Uyg'urlarni bundaq qira olmaydi yoki Xitoylarning bundaq qilmishiga dunyo hargiz qarab turmaydi degan so'zlarni dastlabida biz nurg'un odamlardan nurg'un yerlarda nurg'un qatim anglab ketdik. Psixologiya nuqtasidan buni yanala benormal tragediyaga insonning qaytaradigan normal inkosi deyishga bo'ladi. Chunki echinishliq, shoklarliq va qo'rqinchli voqeaning rostli yuz berganligiga ishonmaslik va ishonilmaslik kallamizdagi mudofaa mexanizmining bir qismidir. Bu ma'nodan angsizligimizdagi mudofaa mexanizmi bizni tuyuqsiz yuz bergan bu xil salbiy uchurlarning ziyon zahmatidan vaqtincha saqlaydi. Bundaq bir ishning yuz berishiga dastlabida ishonmaslik bizni hissiyot jihatdan sezimsizlashtiradi. Bizga o'zimizga kelib olishimiz uchun vaqt va fursat beradi. Bundaq mexanizm kallamizdan davrab kelayotgan zahmatli his tuyg'ularning, g'azabning, arsinishning, qo'rqinchning, andishining va qaymoqishning ta'siridan vaqtincha to'sib turdi. Bizning paketni rad qilishimiz bizning aqliyatsizligimizdan ko'ra bundaq paketning bizga elib keladigan rad qilg'usiz, elib qochqusiz va bevosita zilzilasidan vaqtincha qutulishimizdir. Ammo bu xil to'sib turish va shu orqali mudofaa qilishning ta'siri keyincha asta-asta qoladi. Tövəndəki cədvəldə bu basqıçda görülən fiziologiyalik və hissiyati özgürüşlərdir. Cədvəldə fiziologiyalik özgürüşlər özünü ep qaçış, keçişdiriş, unutuş, diqqətini yığalmaslıq, oylamay iş qilish, davamlıq özünü aldıraş qılıb bilish, mən yaxşı, məndə çataq yox deb turish. Hissiyati özgürüşlər şok buluş, hissiyatsızlıq, qaymoquş, özüge bekinivelish. Bu basqıçda biz asta-asta besivilingan, tosuvilingan bu ta'sirlarni his qilishga boshlaymiz. Garchi uning kuchlikligi bizning bunda xabarlarni ko'raverishimiz sababli xeyli zo'r darajada ojizlasimi, yanada bizning mental dunyomizni ostin-ustin qilayotgan kishini saqlab qoladi. Hatto ba'zilarimiz bu basqıçdan o'tishdan nimishqa shundoq fojialik voqeaning bizga yoki bizning qadrdonlarimizga yuz berganligini tushunolmay bekla qiynalamiz. Ba'zilarimiz buni peshonamizning ta'tirligidan ko'rsak, yana ba'zilarimiz buni ilgari qilgan biror gunohlik ishlarimizning jazosi sifatida tushunib beqishga urinsak, yana ba'zilarimiz buning yanala ashundoq yuz berganligini bir mantiqiy yo'lda tushunishda va boshqalarga tushuntirishda qattiq qiynalamiz. Hatta ba'zi dindorlar bizga bundaq bir qatlamning yuz berishini bizning Allohning yo'lida ma'ng'ilgan gunohimizdan deb tushundiradi. Bütün to'qimni bizning ruhimizga beshamlarcha ortadi. Hargizmi bu qatlamni qilayotganlarning inson qalbidan chiqqan gunohi haqida biror og'iz gapni qilib qo'ymaydi. Dal shu paytda bundaq nomussizlarcha gunoh ortish bilan Xitoyning bizni terroristlar deb gunoh ortib qirayotganligi o'rtasida farq yo'qaydi. Demek, her ikkisi bizni gunohkor, şunu qirilish kerak deb qaraydi. Biri haqiqiy qirg'inchilik qiladi, yana biri dinni burumlash orqali bu qirg'inchilikni oqlaydi. Oxirida her ikkisi o'xshash qotillik bo'lib chiqadi. Yana bir nuqtadan bizning hamma ishni sabab natija munosabati bo'yicha o'ylashga ko'nikkan aqliy kallamiz bu fojiani aqliylashtirish urinishlarida qaymoqdi. Biz bunun bilan hatta hayotimizning qimmatini suallashga boshlaymiz. Bundaq bir fojiadan keyin bu dunyoda yashashning yana biror qimmat qalamdi. Asta-asta yuz berishi mumkin emas deb qarinayotgan yo'qotish, fojia yoki tragediya yuz berayotgan tragediya reallikdagi tragediya sifatida idroklanishga boshlaydi. O'zining yo'qotganlari uchun qayg'urayotgan nurg'un Uyg'ur uchun bu bosqich vaqtlik inkas bo'lib, ularni azobning birinchi to'lqinidan o'tkazadi. Ammo bu bosqichda Uyg'urlarning ahvoli sal o'zgacha bo'ladi. Uyg'urlarning 1949-yildan buyon Xitoy hukumati tomonidan turli batnomlar bilan qirilib kelayotganligi bir paket bo'lsa-mu, ularda yanala intayin kuchli omon qilish istigi bo'lib kelgan. Buning ustiga ular faqat Xitoyga siyosiy jihatdan qarshi chiqmasa, kunini elishiga yo'l qo'yiladiganligiga ishonishga odatlangan. Ular bir kun saqla qolsa, ertasiga umidvor qarashga, ertaning cho'qim bugunda yaxshi bo'lishiga ishonishga majburlangan. Chunki
Bundaq bir eng aqalli ümid bolmaganda adamning yoki bir millatning ət üçün tirişigə heç qandaq bir türtki qalmaydı. Amma bu qatlam bundaq işinişlərinin topsini kökü sorup etdi. Onun Uyğurlara elib kelgan eng qorqunçlu signalı şu boldu ki, əmdi Uyğurlar siyasi cəhətdən Xitaylarga təltüks boysunmusun, ularning əslidəki plan boyunca qara qoyuq yoxtulğan. Bu ma'lum ma'ndan ba'zi Uyg'urlar uchun favqulodda ma'niga ega bir aldanishdir. Tarixiy talay aldanishlarga to'lib ketgan Uyg'urlar yanala omon qilib yashab kelgan edi. Ammo bu qatim texi yaqingacha millatlar ittifoqligi, uch ayrilolmaslik, uchgagilik qilish degan o'xshagan shiorlar bilan Uyg'urlarning ko'nglini tutib, amin topqizib kelgan Xitoylarning tuyuqsiz Uyg'urlarni kollektiv qirg'in qilishi ular uchun eng oxirgi, eng qattiq aldanishdir. Uning ustiga ba'zi Uyg'urlarda Xitoylarga qarata to'lim bir tarafdan qarash bor edi. Ularning qarashicha Xitoylar to'g'riyo'lak edi. Shunga ular hiyla-mikirga tayinib jon baqatdi. Ular Uyg'urlarni bir millat sifatida dunyoning ko'zida qatlam qilishga hargiz jur'at qila olmaydi. İbtidai qaramlıq bilan Xitoylarni jismoniy jihatdan ko'zga ilmaslik ham ularning makkarligi sababli axloq jihatdan yerginish nurg'un Uyg'urlarga shundoq bir ruhiy ustunlik va shundoq bir xomxayolsimon ishonch berganki, Xitoylar ularga o'ch bo'lgan taqdirdami yanada ularga tegalmaydi, chunki ular tegidan qo'rqinchoqlardir. Bu haqda menga birining ishonchlik va shohidlik vaqalik sifatida so'zlab berishicha, 2017-yili Turkiyaga kelgan bir dangliq Uyg'ur ziyolisiga Turkiyadagi bir necha o'quvchilar vatanda konsert eshayotgan zulm sababli vatanga qaytmay Turkiyada yoki boshqa bir g'arb davlatida qolib qolish haqida maslahat berganda, u ziyoli temkin va o'ziga ishongan holda Xitoylar bizga tegalmaydi degan va bir necha kundan keyin vatanga qaytib uzun o'tmayda lagerga so'langan. Demoqchimizki, bu qatimqi qatlamning Uyg'urlar uchun bu qadar zilzilalik bo'lishi faqat uning qanchalik vahshiylik bilan elib berilayotganligidan emas, balki Uyg'urlarning bu qonxo'rlikni oz to'lib bilsa-mu, uni yanada xatarli holda xato mo'chirlab qolganligidir. Texmi muhimi bu yanada Uyg'urlarning o'zi to'liq tushunmaydigan dushmanining tuyuqsiz va shafqatsiz hujumiga uchrashidir. Buningda o'zini to'liq tushunib bo'lolmagan bir millatning tarixdan beri o'zi to'liq tushunib bo'lolmagan yana bir millat tarafidan tushuniksiz bir tarzda tuyuqsiz kollektiv vayron qilishiga qarata ajoyib echinishli bir pushaymoni bor. Ikkinchisi g'azablanish. Tragediya va baloyi ofatni rad qilish va uningdan o'zini ep qochish ma'lum mezgillik bo'ladi. Har kuni degidek kelayotgan o'lim xabarlari, lagerlarning rasmlari, hikoyalari ularning reallikdan qocholmaydiganligini tan olg'izadi. Shuning bilan yo'qotishning azobi o'zining kuchini ko'rsatishga boshlaydi. Xo'rliq, nohaqchilik va adolatsizlik tuyg'usi birlashib, g'oyat zo'r bir salbiy kuch ustida psixikimizda to'planadi. Jadvalda fiziologiyalik o'zgarishlardan umidsizlik, masxaravozlik, zonliq qilish, terakkaklik, agressivlik yoki passiv agressivlik, talash tortishga osonlik kirib qolish yoki mushlishish, aroq yoki boshqa zaharli ichimlikni iste'mol qilishga ortish, hissiyatiy o'zgarishlar, rallilik, savarsizlik, o'chmanlik, o'ng'aysizlik, g'azablanish, kontroldan chiqib ketgandek his qilish. Bu yerda ralla degan so'zni tövəndəki izohlabdı. Bu sözün fe'l shakli ralli bo'lmoq bo'lib, inglizchadagi frustrationning turkchadagi husronning tarjimasidir. Bu psixologiyada biror narsani o'zgartirmaslik yoki uningda utuq qozonmaslik sababli xafa bo'lish yoki bezorlik hissini ko'rsatadi. Agressivlik yoki passiv agressivlik degan fiziologiyalik o'zgarishdagi passiv agressivlik odatda bevosita agressiv emas, balki vositalik agressiv bo'lgan qilmishlarga qaratildi. Bu xildagi kishilar qarorlik holda oilasining va boshqalarning talablariga kechiktirish,
g'um saqlash yoki jahillik orqali inkos qaydirdi. Agar ular bir ishdan ochiqlangan bo'lsa, o'zining sarang emasligini, normalligini qayta ta'kidlaydi-yu, ochiqdan ergiz yonganlik alomatini ko'rsatilmaydi. Uyg'urlarning ahvolida 2018-yilda yuqori pallaga chiqdi. İctimai mediada Uyg'urlar şokdan keyin o'ziga kelib, nima bo'lganligini odatda anqirishga boshlab, ko'zi ko'rayotgan, qulqi anglayotgan, qalbi to'yayotgan va kallasida o'ylayotgan bu qirg'inchilikqa qarata g'azab nafratini ifodaladi. Bu nafrat xuddi volqandek etilib chiqdi. Ayni vaqtdagi ijtimoiy medialardagi inkoslarni eslasak, g'azab nafratning Uyg'urlarning muhojiratdagi hayotida ko'rsatgan eng muhim va eng kuchli kollektiv inkos ekanligini ko'rib olamiz. Hatta ba'zi Uyg'urlarning, bo'libmi Uyg'ur yoshlarining Xitoydan qisos elish, qurolli harakat qilish va o'lguchi elishi sadolari intayin kuchli shaklda o'tirib qo'yildi. Bu g'oyat zo'r ma'naviy energiya afsunarligi hech qanday bir Uyg'ur yetakchisi yoki tashkiloti tarafidan cho'nqur kuzatilmadi. Uning ahamiyati yetarli tonilmadi va to'g'ri bir yo'lga yetaklanmadi. Albatta, ayni vaqtda hatto hozirmi qurolli qarshi ko'rish mumkinlik bo'lmasligi mumkin edi. Ammo bu g'oyat zo'r energiya chet eldagi Uyg'urlarning Xitoyning zulmiga ko'rsatgan intayin kam ko'rilgan va aql bilan ishlatilsa ajoyib unum qozong'ili bo'ladigan bu kollektiv ruhi energiya asosan boshqa ketdi. Ularning ko'p qismi afsunarligi bir-birimizni ayblashga qartildi. 2018-yilning oxirlaridan tortib 2019-yilning o'ttirlarigacha mening kuzatishimcha diaspora Uyg'ur jamiyati ig'ir qalamqonchilikqa to'ldi. U ko'p qism Uyg'urlar g'azablik, ammo nima qilishni bilmaydigan, jiddiy bir ishni qilishga tashna, ammo ularni yetaklaydigan odam bo'lmagan, ittifoqlashishning zaruriyati eng bilingan, ammo Uyg'urlar eng bo'lingan bir davr bo'ldi. Uyg'urlar kollektiv asabiylashdi, saranglashdi. Bu bir ma'naviy saranglik davridir. Agar biz kelgusida hozirqadimmi sovuqqan bir shaklda mushu vaqtlarda nima ishlarning yuz berganligini texmi cho'nqur va texmi inchik o'ylasak, shuni ko'rib olishimiz mumkinki, bu davr mohiyatda Uyg'urlarning bir milliy to'pliqqa to'liq kirib, uyullashib bo'lmaganligidek ochiq paketni oshkor qildi. Bu vaqtda tarixdan biri Uyg'ur jamiyatining uyushqoqligiga oshkora va yushirin ta'sir ko'rsatib kelgan va hal bo'lmagan yurtvozlik, rayonvozlik, diniy guruhvozlashish, ziyoli ulamo to'qinishi o'zining kuchini namoyon qildi. Texim echinishliqi Uyg'ur siyosiy o'ylanishlarida toki shu chaqqicha el bo'lmagan, ham el bo'lmaydigan boshqa talash tortishlarmi, masalan, kelgusida qurilmoqchi bo'lgan davlatimizning ismini Sharqiy Turkiston deyish kerakmi yoki Uyg'uriston deyish kerakmi? Ushbu davlatning xarakteri demokratik bo'lish kerakmi yoki shariatni asos qilish kerakmi? Uyg'urlarni Türk deyish kerakmi yoki Uyg'ur deyish kerakmi deydigan munozirlar qaytadan o'tirib tushib jiddiy kayfiyat yaratildi. Bir qarasa, bu alatoplan odamga, sakratda yotgan bir odamning geliga uning o'riq tuqqanlari esilib, ilgirki qarzini qaytirib olib, ondan u dunyoga ketish kerakligi haqida charchalayotgan. Arziyat aytayotgan g'oyasi bir asabiy muhitni eslatadi. Yana bir qarasa, bu Uyg'urlarning ro'yatga tuyuqsiz jo'langan g'oyasi energiyani Xitoyga qo'yib bera olmay yoki qo'yib berishdan qo'rqib, texnik bexatar va bevosita shaklda bir-biriga qo'yib berish orqali bo'shinish tepishga urinishdek ma'naviy anarxiyani eslatadi. Ya'ni, mana mushundoq muhitda vatandagi Uyg'urlarning qo'rqinchli ahvoli bir tarafda qilib, chet elliklarning bir qismi bo'libmi eng g'azablangan va asabiylashganlari o'zlarining qalbida naga qo'yib birlashi texana ma'lum va bekitilmagan salbiy energiyani bir-biriga ma'lum ideologiyalik kurashni davomlashtirish nomida bexatarroq shaklda qo'yib berdi. Bu anarxiya yana xuddi mushu fursat o'tib ketsa, ularning ideyasi butunlay keraksiz bir narsaga aylanib qolishga bo'lgan vahimadan ifodalandi. Shuning bilan ular o'zining ideyasini g'alzirlik bilan bozorga silib, diqqatni tortishga va shu orqali o'zining donoligini bildirishga kirishib qoldi. Bu vaqtda ba'zi bir qism siyosiyonlarning a'zo ko'payish niyati kuchaydi. Kim qanchalik ko'p odamni qoyil qilib orqaga ag'ashtira olsa, u shuncha haqqoniy va uning yo'li shuncha to'g'ridek bilinadigan bo'ldi. Bu xuddi to'polondan to'g'ach o'g'irlashdek bir ish edi. Shuning bilan nima qilishni, nega berishni bilmay qolgan xalqni orqasiga selish bo'yicha ma'lum doirada musobaqa qilish bo'ldi.
Oxirida shundoq bir ochiq manzara borliq keldiki, vatandagi Uyg'urlarni qutqizishga qaratilish kerak bo'lgan barliq zehn, plan va imkoniyatlar odam tushungisiz darajada Uyg'urlarni o'zining ichki qismidagi arzimas, ba'zida qasddan ulg'aytilgan va ba'zida boshqa nishonga buralgan jidal majrolarga etildi. Faqat oz sondagi sagak faoliyatchilarning bu kollektiv sarangliqqa aralashmay, o'zining Xitoy hokimiyatining jinoyatini dunyoga bildirishga bo'lgan tirishchanliklari va orqa-orqadan chiqib guvohlik berayotgan Uyg'urlarning irodasidan sirt bu davrni nurg'un ish jiddiy qilinish kerak bo'lgan, ammo qilinmagan, asosan zoyi ketgan bir davr deyishga bo'ladi. Shundoqla bu Uyg'urlar ishidagi ziddiyatga aralashib, bir-biriga zarb berib, qalbni eng shikastlatib olgan va shu sababli birlik kelishi texim mumkinsizlashgan bir davr bo'lib qoldi. Bu davrda chet eldagi Uyg'urlar g'azablanish bilan bir vaqtda yana g'oyat zo'r stress va andishaning ostida qoldi. Shundoq deyish mubolag'a emaski, kollektiv tirikkaklik, rallilik, o'chmanlik, mayuslanish, umidsizlanish, numus, gunoh va yordamchilik hislarimi Uyg'ur diasporasini ruhiy jihatdan ostin-ustin qilib o'tdi. Uyg'ur hayoti xotirjamlikini tamoman yo'qotdi. O'zini teksiz iztirob ichida ko'rdi. Qisqasi, o'zini tashlab etilgandek, qarg'algandek va yo'qolishi peshonasiga putilib ketgandekmi his qildi. Uning aqliy asoslariga ig'ir dast ketdi. Chunki aql bilan tushunish mumkin bo'lmaydigan bir qo'rqinchli qirg'inchilik ularning aqlini ishlamaslik qilib qo'ydi. G'oyat zo'r benormallik ularning normallik tuyg'usiga ig'ir buzg'unchilik olib keldi. G'ayri aqliy, benormal va qalayimqanchilikqa to'lgan davrda chet eldagi bir qism Uyg'urlar mayli angliq yoki angsiz bo'lsin, aqliylik, normallik va tartibning turmushidagi muhimligini xira-shira bilib turadi. Ularning bir qismi ham shunga ishonadiki, xuddi g'ayri aqliylikda aqliylik, benormallikda normallik va qalayimqanchilikda tartib bo'lganidek, ularning bu davrimi bu ikkiliklarning murakkab aralashmasidan putgan edi. Ular tadrijiy holda bir qutbdan yana bir qutbga asta-asta yutkilayotganligini sezib turadi. Chunki ular qatlam barliq keltirgan g'oyat zo'r g'azab nafrat davrida uzoq tura olmaydi. Bu g'azablar bexatar nishonlarga qo'yib berilgan, ichki to'qinishlar allakimlarning utqi bilan pasayib qolgan va vatandagi qatlam davomlashayotgan va dunyoning uningga bo'lgan diqqati asta-asta kuchayayotgan ahvolda Uyg'urlarning ma'naviy hayoti normallashishining zaruriyatini his qildi. Bir jadval vakkan. G'azabning mazmuni va shakllari, tafsiloti, yuzlanish oqibatlari mavzusida ko'rib boqaylik. G'azabning mazmuni va shakllaridan g'azab obyekti tafsiloti birinchisi Xitoylar, ikkinchisi Uyg'urlar. Uyg'urlar ichida birinchisi Uyg'ur jamoati, ikkinchisi Uyg'ur yetakchilari, uchinchisi Uyg'ur tashkilotlari. Uchinchisi o'zi. Yuzlanish, g'azabning obyektining yuzlanishi Xitoyga bo'lgan qarshilikning qiyinlik, xatarning yuqorilik va fursatning kamligi, chet eldagi Uyg'ur qarshiligining g'oyat zo'r salbiy energiyasini qiyinlik darajasi tuban, ammo energiyani qo'yib berishga muvaffaq bo'lgan bir bexatardek obyektga burdi. Bir-biri bilan ilishish. Uyg'urlarning hayot mamotlik karizasida Uyg'ur tashkilotlarining iqtidorsizliklari shu suv ustiga aylab chiqdi va bir qismlari tanqid ostiga aylandi. Ammo tanqid hech qanday bir islohotni barliqqa keltirolmadi. Ishlar hech o'zgarmasdan atam aytgan boyiqi palsim mengaverdi. Qatlamdan kelib chiqqan kollektiv asoratning ifodalari Uyg'urlarning ijtimoiy munosabatining hamma sohalarga qadar o'zining ta'sirini ko'rsatishga boshladi. Do'stlik, o'ruk tuqqandarchilik, nikoh va tashkilotchilik. Ba'zi individuallarda o'zini tuvan ko'rish, numus va gunoh tuyg'usi kuchaydi. Bularning oqibati Xitoyga qarshi turish nishoni ba'zida o'z ichiga buraldi. Kollektiv talash-tortish kuchaydi. Kollektivning zehni arzimas talash-tortishlar bilan xo'ritildi. Ba'zilar g'azabni o'ziga qaratdi. Buning oqibati o'zidan og'rinish, hammani o'zidan ko'rish, o'ziga bo'lgan hurmat suslashish va yo'qash, o'ziga ishonmaslik va hatto o'zidan nafratlanishga taraqqiy qildi.
Gruppelashish xohishi jiddiy kuchaydi. Bu orqali Uyg'urlar o'zidagi stress va razillikni boshqa guruhdagilarga yo'lga qo'yib bera olishining bahosini topdi. İttifoqsizlik kuchaydi. Uyg'urlarning ittifoqlashishi texmo mumkinsizlikka aylandi. G'azabni ifodalash shakli. G'azabni ifodalash shaklining tafsilotida namoyish qilish, imzo to'plash, guvohlik berish, kollektiv yoki shaxsiy yurish, ijtimoiy mediada qatlam haqida ma'lumot berish, siyosiy yo'llar bilan ko'rishish, qatlam haqida ba'zi maqolalarni turli tillarda e'lon qilish, axborot yig'ini ichish, dastlabki qadamlik qatlam uchur omborlarini qurish qatorliqlar. Buningki yuzlanish xalqarodagi mashhur shaxslarni Uyg'urlar uchun so'zlashga qoyil qilish. Xitoy bilan qarshilashayotganlar bilan dastlabki qadamda birlashishga urinish. Masalan, Tayvan, Hindiston, Yaponiya qatorliqlar. Ammo buning qarta hech qanday bir strategiyalik plan yo'q. Amerika hukumatı, Yevropa Birligi va boshqa davlatlarning Magnitskiy qonunini Xitoyning Uyg'ur qatlami qarta qo'llanishni qo'lga keltirish. Her qaysi davlatlarning Uyg'urlarning navbatda uchrayotgan kollektiv qirg'inchiligining ta'birining Birlashgan Davlatlar Tashkilotining qatlam o'lchamiga tushadiganligini taqiqlashini qo'lga keltirish va buning qarta jazolash tadbirlarini yo'lga qo'yishdir. Xitoyda 2022-yili o'tkazilmoqchi bo'lgan Olimpik musobaqasini amaldan qoldirish, Birlashgan Davlatlar Tashkilotining Xitoyga bo'lgan besimini oshirish. Buning oqibati yani bu g'azabni ifodalash shaklidagi ikkinchisining oqibatlari hozirgi ahvolda Xitoy hukumati qatlamni davomlashtiraversa, Uyg'ur tashkilotlarining Uyg'urlarni birlashtirib, haqiqiy unumli qarshilik ko'rsatish birligi qurilmasa va buning plani o'tirib qo'yilib ijro qilinmasa, g'azablanayotgan Uyg'urlar ig'ir psixik arg'inlik his qiladi va bara-bara bu ishdan o'zini tortib, o'zini psixik jihatdan parvarish qilishga, bu ishdan chekinib chiqishga ve özünün keyinki avlodlarini o'zi turayotgan davlatga loyiq qilib tarbiyalashga tushib ketadi. Uyg'ur qarshiligi umumiylik ojizlaydi va hatto yo'qolib ketish xavfiga duch keladi. G'azabning yetaklanishi. Ba'zi Uyg'ur tashkilotlari, yangidan qurilgan ba'zi guruhlar va shaxslar va chet elliklar buning obyekti. Buning yuzlanishi markazlashishdan tarqoqlikqa yuzlanish, kollektivdan shaxsiylashish, mustaqillik harakatiga yetaklanish, xalqaro islomiy harakatga burashga urinish. Buningdagi oqibatlar g'azab dunyoviy miqyosda sistemlik yetaklanmagachga uning to'g'ri chechilib ketish, nishondan chetnash va o'z ichiga qaratilishdak foydasiz omillar kuchaydi. Uyg'urlarning g'oyasidir salbiy energiyasini to'g'ri va unumli yo'lga yuzlandira oladigan bir rahbarlik qurilmasi bo'lgan ehtiyoj barg'ansiri bilinishga boshladi. G'azablanish arg'inligi dastlabki qadamda ko'rilishga boshladi. G'azabni yetaklash mas'uliyati buning tafsiloti Uyg'ur tashkilotlari, jamoat arboblari, diniy arboblar, ziyolilar yoki shaxslar. Buningdagi yuzlanish tashkilotlar tövəndəki səbəblər tüpəyli g'azablanayotgan xalqni yetaklay olmadi. Hech qaysi tashkilot dunyoviy saylam orqali qonuniylikni o'rnatmagan. Shunga chet eldagi Uyg'urlarning umumiylik qo'llashi va himoyasi kamchil. Tashkilot yetakchilarida umumiylik holda shaxsiyatchilik, o'z mabtulluq va o'z qarindoshlariga qarata ichkilashtirilgan zulm qilish ig'ir. Nurg'un tashkilotlar bilan xalq ayrilib ketgan. Nurg'unlari o'zini iqtisodiy jihatdan yordam qiladigan va siyosiy destek beradigan davlat va boshqa masalalarning xizmatini qilishga bir vositaki, hech zaman xalqning manfaatini chiqish qilib bir ish qilishga mustaqil muassasa emas. Buning oqibatlar tashkilotlarga ishonish jiddiy tuvallaydi. Ammo o'zi bilgancha ish qilish sababli siyosiy anarxiya shakllanadi. Texmi ilgirlagan psixik qalamqonchiliklar qayta bosh ko'tardi. Chet eldagi Uyg'ur jamoati asta-asta parchalanib, ikkinchi bir yerga kelolmas bo'lib qoladi. Biz yuqorida ko'rib o'tgan bu jadvaldan ko'ramizki, hozirgi holat yana davomlashsa, Uyg'ur qatlami to'xtamasa, Uyg'urlarning o'zaro talash-tarash tugamaydi. G'azablangan ammo g'azabini qanday chiqarishni bilmay, ichidan ralli bo'ladi va hatto turkumlab Uyg'ur qarshilik harakatidan chekinib chiqadi. Oxirida hamma ish faqat bir turkum shaxslar o'zining oila tavobatlarini surishti qilishdak eng aqlli darajaga tushadi. Chet eldagi kollektiv g'azabdan manbalanadigan kollektiv qarshilik ko'rish harakati shaxsiy qarshilik shaxsning o'zining vatani uchun ado qilgan majburiyatiga taalluq ishga aylanib, doirasi jiddiy taraydi.
Xuddi hozir ko'rayotganimizdek. Üçüncüsü kelishish. Shuni oldin aytish kerakki, hasratlanishning har bir bosqichi qayg'uli voqea yo'qotish yoki tragediya yuz bergandan keyin odamning bu reallik bilan kelishish, uni kallasida azm qilish va oxiri uni qabul qilib, uning ta'sirlari bilan yashashni o'rganish jarayonida ko'rilgan egiz pastliklarda kuchlik va muqim psixik tayinish nuqtasini tepish urinishlaridan taraf topadi. Kelishishmi ham shundoq. Bu bosqich ushbu yo'qotish va tragediyani bartaraf qilishda avval rad qilib beqish, ondan ochiqlanish orqali tasvirga tushmagan ig'ir hasratni yo'qotish hissini kelishish orqali tasvirga tushirishga urinish va bu orqali hasratni yo'qotish vositasidir. Texmi muhimi hasratlanishning ikkinchi bosqichi bo'lgan g'azab nafrat uzoq davomlashmaydi. Chunki indan kuchli qo'zg'algan achchiq uzoqqa paylamaydi. Achchiqlanish arg'anliqqa kelib chiqadi. Odam g'azablanibmi hasratini pasayta olmaganda tabiiy holda agar mundoq bo'lsa qandoq bo'ladi degandek qiyosiy shartlik savollarni o'zini to'xtamasdan so'rash orqali o'tmish bilan to'xtamay dialog quradi. O'zgartgili bo'lmas o'tmishni o'zgartib va kontroldan alburun chiqib ketgan kechmishni qaytadan kontrol qilib boqmoqchi bo'ladi. Ishlarni qaytadan hatto mumkinsizligini bilib tursimi, ratlab, alburun yuz bergan ham yuz berayotgan tragediyaning yoki oldini olmoqchi, yoki uni yaxshi burmoqchi va yoki uning salbiy ta'sirlarini amal bar azaytmoqchi bo'ladi. Bu bir azobli jarayondir. Chunki u mumkinsizlikni qayta mumkinlikka aylantirishga asabiylarcha urinishning behudaligi bilinguncha va hatto uningdan keyinmi to'xtamasdan davomlashadigan tipirlashdir. Mana bu kelishish bosqichining tiz sizmasidir. Uningda mumkinchilik bilan mumkinsizlik, hozir bilan o'tmish, reallik bilan xamxayli o'tirsida tugumas dialog, tugumas to'qinish bo'ladi. Bir qarasa bu holat xuddi elishib qilishga o'xshaydi. Chunki uningda odam taqdir bilan qayta kelishayotgandek bilinadi. Yana bir qarasa u odamning amalsizligidan bir amallarni g'aljirlarcha tepish urinishidek bilinadi. Shunisi aniqki, bu bosqich butunlay normal bir bosqich. Garchi u qanchalik darajada g'ayribiy normal va ruhiy kasallikdek bilinishidan qat'iy nazar, u insoniydir. U insonning amalsizlik ichida o'zining qayg'usini yengiltish uchun bor kuchi bilan tirishib-tirmishidir. Odam bu bosqichda qattiq qiynalib, ondan o'zining qayg'usini yengiltishga yordam beradigan keyingi bosqichlarga yo'tqiladi. Shunga bu bosqich odamning qorong'ulikdan yorug'likka chiqish uchun eng asabiy urinishdir. Buni tövəndəki cədvəldən ko'rib bo'ladi. Kelgusi yoki o'tmish haqida ko'p xayol qilish, gunoh hissiyoti, ziyoda jiq o'ylash va ansirashdan nomus qilish, o'zini boshqalarga solishtirishdan ayblash, kelgusini qiyos qilish va eng nachirini oldinala faraz qilish, qo'rqinch, endisha, mukammalchilik, xavfsirash. Har vaqt men chuqum ne qilishim kerak edi. Agar menda bo'lgan bo'lsa deb o'ylash yoki shunday so'zlash, o'zini to'van ko'rish, o'zi va yoki boshqalarga hukm berish. Bu yerdagi mukammalchilik, psixologiyada mukammalchilik perfectionism, nuqsonsizlik va qusursizlikqa birlashdik umumyuzli xarakter uslubini ko'rsatadi. Bu uslub ko'p hollarda o'zini tanqidiy baholashlar va boshqalarning bahosiga ziyoda qarashni keltirib chiqaradi. U hayotni tugumas ideal o'lchamlarga yetishning jarayoni qilib oldi. Yetilmasa har vaqt andisha, kirishib qilish xatarlik majburiy qalamqonchilik, obsessive compulsive disorder, yeyish qalamqonchiliklari, eating disorders va hatto o'lish qo'zg'alishlarida bo'ladi. Shunga odamning o'zining insonligini va xatolikdan xoli bo'lolmaydiganligini bilishi va shu bo'yicha ish qilishi muhimdir. Endi o'zini to'van ko'rish, Amerika psixologiya jamiyatining tajriba ta'biricha o'zini to'van ko'rish kompleksi, ya'ni tuguni real yoki tasavvuriy kamchilikdan kelib chiqadigan nomuvofiqlik va xavfsizlashlik asosliq hisni ko'rsatadi. Bu atalg'u 1907-yillari psixologiyada Alfred Adler tarafidan qo'llanishga boshlangan bo'lib, bu orqali nima uchun nurg'un kishilarning o'zining manfaati va hayotdagi nishoni bo'yicha harakat qilishda qo'zg'atqichining kamligini tushuntirishda ishlatilgan. Chog'dash psixiatristlar, psixik kasalliklarni ko'ra oladigan va dori berib davolaydigan doktorlar, psixologlar va boshqa ruhiy kasallik xodimlari bu atalg'uning o'rniga
töven özlük qadarlashi yoki o'zini qadarlash tövenligini ishlatadi. Bu bosqichning markazida kontrollikdan chiqib ketgan psixik hayotda shu kontrollikni qaytadan asliga keltirishga urinish bor. Bu kontrollikning asliga kelishi mohiyatda shu odamni o'zini kontrol qilish, balanslashish va aqliy inkas qaytarish mumkinchiligiga ega qiladi. Kelishishda umidsizlanish bilan andisha birlashib ketadi. Bu bosqich ochiqlanish bilan tushkunlashishning o'ttirasiga joylashgan. U odamni birda ochiqlanish va ochiqni qisos elish orqali chiqarish va va'da qiladigan puxodan chiqish hissiyoti bilan ta'minlasa, yana birda uni yo'qotgan narsalari va odamlar sababli azoblaydi. Bu bosqichda odamning kallasi yanada reallikni rad qilish, reallikda bo'lgan tragediyalik voqeani yoki yo'qotishni tan olmaslik va hatto uningga ishongisi kelmaslikdek murakkab psixik ilishlarga to'lgan bo'ladi. Bu ilishlar albatta birinchi bosqichdagi shok eslari bilan ikkinchi bosqichdagi g'azab nafratning kallada to'liq bir taraf bo'lganligining va yanada cho'kma hosil qilib turayotganligining mahsulidir. Bu shuni tushuntirdiki, ba'zida yuz bergan tragediyalik voqeaning xarakteri va uni beshidan kechirayotgan odamning psixik muhitining o'xshamasligiga qarab, bu 5 bosqich bir-biridan aniq hosil qilib ayrilib turmaydi. Aksicha bir-biri bilan aralashib ketadi. Oldingi bosqichlar keyingi bosqichlarda yana ko'riladi yoki keyingi bosqichlarmi ba'zida oldingi bosqichlarda oldinroq ko'riladi. Tövendeki jadvaldan biz bu jarayonning mazmunlarining Uyg'urlarga munosabatli qismlarini qisqacha ko'rib chiqamiz. Avval shuni cho'qim aytib qo'yish kerakki, bu 5 jarayon odatda saqlay olmay o'lib ketgan kishiga qarata musibat tutish jarayonlarini ko'rsatadi. Uyg'ur qatlami bo'lsa, elam davomlashayotgan bir qatlamdir. Shunga uni bu 5 bosqichga bo'lish yanada to'liq natija bermaydi. Shundaqdimi, nurg'unlarimiz bu jarayonda ota-onamizni, urug' tuqqanlarimizni va do'stlar birodarlarimizni yo'qotdik. Bu noktadan hammamiz kollektiv azlarmiz. Tövende bu bosqichda Uyg'urlarda ko'riladigan umumiy psixik holatni ko'rib boqayli. Jadvalda o'kinish, agar mana bo'lgan bo'lsa bu qatlam bo'lmaydi deb qarashning shakli, misollari, agar Uyg'urlar Xitoyga qarshi chiqmagan bo'lsa, mushu qatlam bo'lmaydi. Qattiq variantlari. Buning yana mundaq variantlari bor. Agar Uyg'urlar islom diniga e'tiqod qilmagan bo'lsa, bu qatlam bo'lmaydi. Yoki Uyg'urlar islom diniga mo'tadil e'tiqod qilgan bo'lsa, bu qatlam bo'lmaydi. Yoki bularning ta'tiri subtidagi varianti, agar Uyg'urlar islom diniga haqiqiy e'tiqod qilgan bo'lsa, bu qatlam hargiz yuz bermagan bo'ladi. Uyg'urlar Xitoylar bilan kelishib, ular bilan avtonomiyaga rozi bo'lib yashagan bo'lsa, bu qatlam bo'lmaydi. Uyg'urlar tarixda Xitoylarga aldanib ikki jumhuriyatni tartib qo'ymagan bo'lsa, bundaq bo'lmaydi. Bularning hammasi o'kinish, ya'ni bunda bo'lmagan bo'lsa, bu qatlam bo'lmaydi deb qarash. Buning alayliklari ko'pincha hollarda Uyg'urlar yakki shaxs yoki kollektiv nuqtasidan ma'lum ishni xato qilganligi uchun mushunday qatlam kelib chiqqan degan xato qarashni asos qiladi. Bu tadrijiy holda gunohni o'zida qo'yishga taraqqiy qiladi. Bu xil o'y andisida Xitoydan iborat qatlam yurgizuvchi davlat qonuniy, vijdoniy va axloqiy ayblashdan saqit bo'lib qoladi. Oxirida bu ba'zilarda o'z-o'zidan arasini va nafratlanishini keltirib chiqardi. Yana bir shakli gunoh. Agar men yoki biz manda ishni qilmagan bo'lsam yoki bo'lsak, bu qatlam bo'lmaydi. Chet ellik Uyg'urlarda ko'p ko'riladi. Buning misollari ko'pincha chet ellik Uyg'urlarda ko'riladi. Agar chet elda Xitoyga qarshi faoliyat qilmagan bo'lsak, ehtimol bunday bir qirg'inchilik bo'lmasligi mumkin edi. Agar Uyg'urlar Suriyaga bormagan bo'lsa, bunday bir qirg'inchilik bo'lmagan bo'ladi. Agar Robiya qadarda kishilar Xitoylarga keskin qarshi turmagan bo'lsa, bunda qatlam bo'lmagan bo'ladi. Agar Uyg'urlar mustaqillik talab qilmagan bo'lsa, bunda qatlam bo'lmagan bo'ladi. Agar Uyg'ur bo'lib berilmagan bo'lsam, bu qatlamga uchirmas bo'lg'aydi. Degandek. Buning alayliklari buningda o'zining Xitoy zulmiga qarta qilgan yo'lliq va o'zini qo'llash xarakterli qarashligiga qarta dilg'ulluq va qaymoqish bor. Buning bilan o'zining qilganlarining ma'nisi va ahamiyatini inkor qilish xohish kelib chiqadi. Bularning yig'indisi yana gunoh tuyg'usini barliqqa keltirdi yoki birini texim cho'nqilashtirdi. Yana bir shakli andisha, chet eldagi Uyg'urlardagi andisha. Buning masalalari tövendeki ahvallarda
endish shakllantirdi va mavjud endishlarni texim og'irlashtirdi. Oila tavobatlarining o'lik tirikligining noma'lumligi, lagerlardagi qabihliklarning tasavvuriy obrazlarining kallada qayta ko'rilishi, vayron qilingan diniy hayot, bu vaqtdagi to'xtamasdan bilayotgan salbiy xabarlar, vayron qilinayotgan kultural qadriyatlar, ichki a'zo savdosi, bolalarning ota-onalaridan majburiy ayirib etilib yetim qoldirilishi, Uyg'urlarning kelajagi. Buning alayliklari, bu endişler hergiz aldırıp tügümaydı. Hatta lager taqalgandan keyinmi Uyg'urlar taltekis xotirjamlik erishmigicha bu endish aman qilindi. Masalan, vatandagi Uyg'urlar lagerdan qo'yib berilsa-mu, Xitoylarning yirtqich nazarlari va Uyg'urlarni hamma yerda ko'zib turgan kameralari ularning aldirab xotirjam turmushga erisha olmaydiganligini ochiq tarzda bildirib turadi. Endişe og'irlashsa, uzoq so'zilsa, tushkunlik va boshqa psixik holatlarga o'zgaradi. Yana bir şekli ümitsizlik. Bunun misalları tövendeki amillar ümitsizligini keltirib chiqardi. Xitoyning to'xtamasdan elib berayotgan qatlami, chet eldagi ba'zi tashkilotlarning qobiliyatsizligi va shaxsiyatchilik sababli xalqdan barg'ansir ayrilib qolishi va milliy birlikni barliqqa keltirishga to'sqinlik qilishi yoki uningga ovoz qo'shmasligi. Vatandagi Uyg'urlarning xabarining barg'ansir yomonlashishi, xalqaroning Uyg'ur qatlamini to'sish va tugutish tirishchiliklarda o'zining yetarlilik bo'lmasligi. Uyg'urlarning chet elda Xitoyga qarshi elib berayotgan sablarining barg'ansiri shalanglashishi. Uyg'urlarning qatlamga uchirg'uchilik rolining barg'ansiri qul emgiki qilg'uchilik roliga aylanishi bilan kamsitilishga uchrash ehtimollari qatorliqlar. Buning alayliklari kelgisiga ijobiy nazar bilan qarash barg'ansiri ojizlaydi. Uyg'urlarning o'z-o'ziga bo'lgan o'chmanligi, yaratmasligi va ko'ngli qilish kuchaydi. Chet eldagi Uyg'urlarning barg'ansiri o'zdirayotgan davlatning asos iqlim kulturiga singib kirishish yuzlanishi tuzilishidi. Natijada Uyg'urlarning chet eldagi mavjudligimi ig'ir xirisga uchrab, assimilyatsiya bo'lib tuzilishidi. Shuning bilan Xitoyga assimilyatsiya bo'lishni rad qilib, bu qadar ig'ir bedel to'lagan nurg'un Uyg'urlar oxiri turli psixik, ijtimoiy va siyosiy besimlar tufaylidan o'zi turayotgan davlatning yerlik kultural assimilyatsiya yoki angliq tanlaydi yoki uningga asta-asta majburlanadi. Bu bosqichda bizning diqqatimizni jiddiy tortish kerak bo'lgan bir nuqta shuki, chet eldagi Uyg'urlarning o'zining milliy kelgusiga bo'lgan ishonchi jiddiy tuvallaydi. Uyg'urlarning mustaqillikni nishon qilgan siyosiy harakatlar emas, balki yana uning asosi bo'lgan bir millat sifatida saqlanib qolishimi keyingi avlod qolmay ta'xirsiz krizislarga duch keladi. Chunki hozirning o'zidami xali ko'p sonli Uyg'urlar ko'nglida vatanni uzil-kesil qo'ldan ketdi. Uni endi qaytarib olg'il bo'lmaydi. Hamda vatandagi Uyg'urlarım asosan vayron qilindi, qirib yo'qotildi deb qaraydi. Shuningdek, ular ham atrofidagi Uyg'ur tashkilotlari va yetakchilarining ularni chet elda biror ahamiyatli kelgusi yetaklay oladiganligidan barg'ansir gumonlandi. Shuning bilan ular o'zi bilan kelishga tushdi. O'zining hayotini ahamiyati haqida o'ylandi. Ularning diqqatining markaziga asta-asta allaqanday buyuk siyosiy g'oyalar emas, balki eng muhim konkret va shaxsiy nishonlar keldi. Ularning bolalarining kelgusi haqida jiddiy o'ylanish, chunki o'zining kelgusini o'ylashga burilish axloqiy nuqtadan, hozirgi mavjudligimizning manfaat nuqtasidan shaxsiyatchilik kirsimi, uni kechirishga bo'lmasimi, psixologiyalik nuqtadan uni odamning o'zini qo'llash mexanizmining rol o'ynashining mahsuli deyishga bo'ladi. Chunki qatlamga uchragan millatning yoki xalqning asliga kelishdagi muhim omillarning biri qarama-qarshilik nuqtasidan kallasini amalbar ashu qatlamning xotirasini yiroq qilishdir. Hatto bu u qadar qiyin va ba'zilar uchun mumkinsiz bo'lsin. Chunki qatlamni unutib bilish, u vaqtda ko'p so'zlarga aralashmaslik va u vaqtdagi xabarlarni o'qimaslik qatorliqlar odamning angsizligining o'zini qo'llash mexanizmlarining biridir. Albatta, yuqori deganimizdek bizga aloqalar ko'ngilsiz voqealarni boshqalarga so'zlab berish ruhiy jihatda asli kelishimizga foydalidir. Yana ba'zi odamlar ularni boshqalarga so'zlab yurmay, biroq to'sib o'tishga urinadi. Bu o'xshamagan voqealarga va odamlarga boqib o'xshamaydi. Bu Freudning ruh analizida rad qilish deb ataladi. Intayin ko'p uchraydigan o'zini qo'llash mexanizmi bo'lishi bilan u biz ko'ngilsiz reallikni va faktni qabul qilishni rad qilgan vaqtimizda yuz beradi. Bu xuddi biz avval so'zlab o'tgan rad qilishga o'xshab ketadigan mexanizmdir. Buningda biz bu xildagi voqealarni yoki hadislarni kallamizda bizning xotirimizdan
angsizligimizda yuqori chiqib, bizning ang bo'shligimizda paydo bo'lib, bizni bearam qilishdan to'sib qo'yamiz. Shu orqali uning bizga solgan paragandchiligining oldini olamiz. Bu xuddi tamaki chekadiganlarning tamaki chekishning ularning salomatligiga ziyonli ekanligini qabul qilishni rad qilib turib oldiganligiga o'xshaydi. Buning odatdagi kundalik turmushdagi o'xshash shakli qumga beshini tiqib olgan tuga qushidir. Ya Allah. Albatta, odamning kallasida hech qanday bir xotir yo'qolib ketmaydi. Ko'ngilsiz xotirlar texim yo'qolmaydi. Ularning ba'zilari bizni davomli parakanda qilmaslik uchun faqat angsizligimizda bostirilib qo'yiladi. Ustiga chiqishi cheklanadi. Ammo ba'zida bunday xotirlar bizning irodamizga xilof holda va bizning to'sishlarimizni unumay, masalan, tush muhitida yoki biror gapni xato deb solgan vaqtimizda tuyuqsiz angsizligimiz paydo bo'ladi. Bizni chiroqsiz parakandachilikka soladi. Bu bosqichning yana muhim bir aloyiligi vatanning ichki sirtidagi Uyg'urlarning o'zlarining qutqizilishiga qarata bir mo'jizani kutishidir. Mo'jiza Uyg'urlarga o'xshash kollektiv azob chekayotgan bir millat uchun ikki xil ma'noga ega. Bir tarafdan u ularning qorong'ulikdagi umidiga o'xshaydi. Uning ustiga islom diniga e'tiqod qilgan musulmonlardan bo'lish bilan ular Allohning mo'jizasi bilan bu zulmdan qutulishni orzu qiladi. Yana bir tarafdan u Uyg'urlarning kollektiv ruhining qanchalik ojiz va bilgili bo'lmas mumkinchilikka bog'lanib qolganligini tushundirdi. Chunki mo'jizani kutish buning qanchalik diniy ma'nosida bo'lishidan qat'iy nazar, yanada shu kollektivning ruhining naqadar tushayotganligining, o'zini naqadar ojiz his qilayotganligining va adolatni qo'lga keltirishga o'zining chamining naqadar yetmayotganligining ifodasidir. Yana bir ma'nodan Uyg'urlardek uzoq yillar mobaynida o'zining erkinligi va mustaqillik uchun bütün sep bo'yicha jenidan, melidan va barliq imkonlardan kechib boqmagan va uning uchun ig'ir bedel to'lab boqmagan bir millat uchun bu yanada ishning aslini tanlashdek bilinadi. Chunki mo'jizaga berilgan kalla xuddi yuqoridagi deganimizdek yoki adidan ziyod kuch farqida o'zini qattiq ojiz hisoblab qoladi yoki uzoq yillik tanish munosabatida o'zining ishi uchun o'zining qo'li to'muzda to'ngadigan bo'lib qoladi. Uningdan sirt mo'jiz kutishning yana bir salbiy tarafi, uning butunlay kontrollikda bo'lmaydigan kelgusini birla ehtimollikqa faqat g'alaba qilishga taraytishidir. Uningda ko'p hollarda boshqa alternativlar qoldirilmaydi. Uningda faqat qutulishlar, boshqalar tarafidan qutqizilishlar bo'ladi. Ma'lum ma'nodan uni boshqalarga ruhiy jihatdan tayinishning eng yuqori shakli deyishga bo'ladi. Boshqalarga har qanday shaklda tayinishning bir bedeli bo'lgandek, bu xil tayinishning bir bedeli bo'ladi. Agar ular kutgan ashu mo'jiza yuz bermasa, Uyg'urlarning kollektiv ruhi texmi tushkunlashadi. Ularning mo'jizaning yuz berishiga bo'lgan kutishi qancha yuksak va qancha zoriqishlik bo'lsa, bu mo'jiza amalga oshmasa, ashu yuksaklikdan igizlikdan g'olab tushishimi shuncha qattiq va shuncha ichinishlik bo'ladi. To'rtinchisi tushkunlik. Kelishish muvaffaqiyat bo'lmaganda odam o'zini yengilgandek his qiladi, tushkunlashadi. Bu vaqtda odam qayg'urishning hissiyot jihatda kunsir oshadigan ig'irlikni to'liq bilan his qilishga boshlaydi. Bu shundoq bir jarayonki, u odamning haqiqatni rad qilishi to'liq oqmagandan keyin tragediyaning zarbilik ta'sirlariga ichki jihatdan asta-asta yuzlanishidir. Bu ta'sirlar ilgari rad qilishda besivlanish, ondan ochiqda tashqi obyektlarga yuzlantirish, ondan kelishda to'la madora qilinish yo'li bilan bevosita his qilinmaydi. Ammo bularning hammasi yanada aslidagi yo'qotishning ruhiy zilzilasini butunlay to'sib qila olmaydi. Uni boshqa yoqqa buriy olmaydi yoki talto'kis yo'qotolmaydi. Odam bu yo'qotishning zarbasiga hamon yuzlanishi kerak. Tushkunlik odamning bu zarbiga oxir yuzlangandan keyingi holatidir. Ya'ni bu yo'qotishning real ma'nosining ruhimizni yanada parakanda qilishidir. Hissiyot bu reallik bilan elishidi. Yo'qolishdan qolgan barliqni, yo'qotishning ta'sirining yo'qolmasligining ta'sirini bartaraf qilishga majbur bo'ldi. Hissiyot bilan reallik o'rtasidagi bu tirkishish uzoq davomlashishi va teranlikka qarab taraqqiy qilishi mumkin. Shu vaqtda odam o'zini tushkunlashganda his qiladi. Bu bosqichda odam o'ziga qaytadi. O'zini va o'zining dunyosini qup-quruqdek his qiladi. Yo'qotishdan qolgan yo'qlikning borligi barg'ansiri zo'rayotgandek bilinadi. Shuning bilan odam hayotining ma'nosini savollaydi. Ashu yo'qotishlardan keyin hayotini yolg'iz yoki burunqidek o'tkazib keta olishining mumkinligidan gumonlanib qoladi.
hayotining biror ma'nosining bor yo'qligini bilolmaydi. Agar g'azablanish bilan kelishish aktiv ruhiy holat turiga kirsa, bu bosqich passiv, ya'ni sukutlik turiga kiradi. Odam o'ziga cho'kadi, cho'kkan sari jimib ketadi. Yolg'izlikni xohlaydigan bo'lib qoladi. O'zi yaxshi ko'radigan ish, harakat va faoliyatlardan borgan sari qoladi. Shuning bilan tushkunlik uni xuddi qora tomondek o'z qo'yniga oladi. Bu bosqichda bizning tasavvurlarimiz joyiga tushib qoladi. Biz eg'ir besiq bo'lishga boshlaymiz va kelishish mag'lub bo'lgan ashu ko'rish bo'limidan tadrijiy holda o'zimizning reallikka qarashga boshlaymiz. Biz asta-asta qandoq qilib biz so'ygan odamlarni yo'qotganligimizni qabul qilishga boshlaymiz. Bu yo'qotishning ta'siri va ma'nosi kallamizda bargan zo'raydi. Bizning vahimimiz pastga tushishga boshlaydi. Kallamizdagi hissiyot tumanlari suzilib, reallik tuyg'umiz aniqlanishga boshlaydi. Albatta bu kelinkilik tushkunlikka kirmaydi. Bu yerki kelinkilik tushkunlik clinical depression. Odatdagi ko'ngli buzilish yoki tushkunlikdan farqlanadi. Bu bir necha haftaga davomlashadi. U odatda qadrdonining o'limi sababli ko'rilgan tushkunlikdan farqlanadi. O'ziga qo'yib bersam, doktorga yoki psixologga ko'rilmasa, yaxshilanish alomati ko'rilmaydi. Bu ma'nodan u tushkunlikning texim og'ir shakli bo'lib, og'ir tushkunlik yoki og'ir tushkunlik qalamqonchiligi deb ataladi. Amerika psixiatrik jamiyatining ta'biriga ko'ra, uning tövendikidek asosiy alomatlari bo'ldi. Azablanish va yig'lang'ulik, qop-quruqlik hissi yoki umidsizlanish, kichikkina ishqimi ochiqlanish, tirkish, ralla bo'lish, jinsiyat yoki tantarbiyadek normal faoliyatlarga qiziqmaslik yoki ulardan o'zlanolmaslik, uxlashda qiynalish. Bu uxlay olmaslik yoki bek jiq uxlashni o'z ichiga oladi. Harg'inlik va jonsizlik, hatto kichikkina vazifalarni qilishda qiynalish, ishtaysizlik, o'roqlab ketish yoki ishtaylik bo'lib ketish hamda semirish, andisha, tashvishlanish yoki oromsizlik, o'ylash, so'zlash yoki badan harakatlari ostob qilish, qadr qimmatsizlik yoki gunoh hislari, o'tmishdagi mag'lubiyatlar bilan kirishib qilish yoki o'zini ayblish, o'ylashda diqqat qilish, diqqat yig'ishda, qaror qilishda va o'tmishdagi ishlarni eslashda qiylanish. Ko'p hollarda yoki qayta yuz beradigan o'lilish haqidagi o'ylar, o'lilishga urinish yoki o'lilish. Tushundirish qiyin bo'lgan fizikalik masalalar, masalan, beli yoki beshi og'rib turish. Bu alomatlar kelinkilik tushkunni kundalik vazifaning o'disidan chiqolmasmi qilib o'talaydi. Masalan, u maktabga berib o'qiy olmasligi, xizmatini burunqidek qila olmasligi va do'stlari yoki jufti bilan bo'lgan munosabatni almashtirolmasligi mumkin. Shunga bundaq vaqtda cho'qim doktorga ko'rinib, sistemlik davolanish kerak. Kelinkilik tushkunlik har yoshdagi kishilarda bo'ladi. Hatto bolalardan bo'ladi. Ammo kelinkilik tushkunlik hatto ig'ilishib ketgandimi psixologiyalik maslahat berishga qatnashish, buningda bilishning davolash, cognitive therapy va anti tushkunlik dorisini yeyish orqali yaxshilanadi. Gerçi uzil-kesil saqayib ketmasimi, shuningdek uning yaxshilanishiga yuqorqi davolash bilan birga yana tantarbiya bilan shug'ullanish, diniy va kultural faoliyatlarga qatnashish, o'zining kayfiyatini tashishga diqqat qilish qatorliq usullarni obdan manfaat qiladi. Bu vaqtdagi usullar Mayo Killing to'rbitidan ilinibdi. Gapni o'ziga kelsak, bu kelinkilik tushkunlikka kirmaydi, ammo u uzoq so'zilsa va yaxshilanmasa psixik kasallikka o'zgarib ketadi. Tövende bu bosqichdagi o'zgarishlarni qisqartirib o'tamiz. Fiziologik o'zgarishlar, uyqu va ishtaylik o'zgarishlar. Hissiyot o'zgarishlar azob, mag'dursizlik, umidsizlik, ijtimoiy faoliyatlarga qiziqmaslik, yordamchisizlik, hech ish qilish xush yoqmaslik, g'amkinlik, yig'lash, ko'ngil qilish, aroqqa yoki boshqa zaharli ichimliklarni iste'mol qilish, ortish, haddan ziyoda his qilish. Shuningdek bir vaqtda yana bir qismlar bu bosqichda kelinkilik tushkunlikni o'zida ayon qiladi. Ular o'zi ich og'riqqa tortayotgan yo'qotishni faqat unuta olmaydi. Uning ta'sirini har vaqt his qilib turadi. O'zini gunohkor his qiladi. O'zi ilgari yaxshi ko'rgan ishlar va harakatlardan o'zini bargan sari tortadi. Oxirida biz mundaq 4 xil yuzlanishni ko'ramiz. Bu yerda tushkunlik, A. Kelinkilik tushkunlik, voz kechish, C.
B. Vaz geçiş. C. Elişiş. D. Normallaştırış. Şimdi bu normallaştırış bilen elişishni qabul qilish, tushkunlikni qabul qilish va kelishish. Kelinkilik tushkunlik. Xuddi yuqorida aytganimizdek, bu tushkunlik bosqichidan o'talmaguchilardek ko'riladi. Ularning oxirgi manzilga yetishiga nihoyat uzoq vaqt ketadi. Ular o'zlarida yuqorqi naqlida tilga ilingan alomatlarni ayon qiladi. Bu shu nuqtadan alohida ta'kidlash kerakki, tushkunlik ish zamon beg'am, o'z ishiga puxta, shaxsiyatchi va huzur alovatchini izlamaydi. Uningga giribtor bo'lganlar afsunarligi ko'p hollarda hissiyoti tuyg'un, sezimchan, aqlliq, g'ururliq va keskin kishilardir. Ular azoblanishni qalbning tag-taglarida his qiladi. Nomusdan vujudi o'rtanadi. Beshiga kelgan xo'rliqlardan beshini ko'tarolmaydi va bo'layotgan vahshiyliklarni aqli bilan qancha qilibmi tushuna olmaydi. Aksicha nomussizlar, g'urursizlar, butparastlar, fursatparastlar va samimiyatsizlar aldirab tushkunlashmaydi. Chunki ular hayotning nohaqsizliklariga sukut qila oladiki, hargizmi uningga aldirab qarshi turib ketmaydi. Nomusga arsinmaydi. Qilmishlari uchun gunoh tuyg'usiga patmaydi. Shuning bilan biz bu bosqichda oramizdagi bir turkum qo'rqmas, vijdonliq, hissiyotliq va odamiylikka boy uyg'urlarni yo'qitib qo'ydik va yana yo'qitib qo'yamiz. B. Voz kechish. Uyg'urlarning hozirgi zamon ahvolidan olganda bu turdikilar orqaga chekinmaydi, oldiga mangmaydi. Faqat yo'qolib ketadi. Yo'qolib ketadi deganimiz ular amalbar tragediyalik voqealikni eslatadigan so'z, rasm, programma, kompaniya, namoyish va aslimlarning har qandaqidan o'zini tortadi. Bu holatda o'z navbatida psixik asoratning alomatlari bo'lishi mumkin. Shunga bu yerdagi o'zini elib qochish ikki xil shaklda keladi. Biri mo'tadil yoki ig'ir asorat sababli o'zini elib qochish. Yana biri asorat sababidan emas, balki o'zini psixik jihatdan asrash, shaxsiyatchilikni o'z ichiga oladi. Sabablik angliq holda o'zini elib qochish. Bu haqda keyin taxminlab to'xtalamiz. Ularning ba'zilari qayg'usini hech kimga demay, ichida saqlaydi va asta-asta bartaraf qilmoqchi bo'ladi. Yana ba'zilari bu haqda hech nima o'ylamaslikka tirishadi, qiynaladi va o'zi bilan bo'ladigan hayot shaklini tanlab yashaydi. Ularning yana ba'zilari bir mahallik ichki to'qinishdan keyin butunlay tushkunlashib ketishi yoki o'zini qaytadan kuchlantirib, elishqushlarning sabiq qetilishi mumkin. C. Elishqushlar. Bular chet eldagi Uyg'urlarning ichidagi eng jangovar guruhidir. Ular har soatdan, har yerdan, har yoshdan va har tashkilotdandir. Ularning vujudidan biz Xitoy hokimiyatiga qarata texi o'chmagan va aldirab o'chmaydigan g'azab nafratni, ko'nglida texi oxirlashmagan va ehtimol hargiz oxirlashmaydigan kelishishni va Uyg'urlarni qutqizishga yanmas irodani ko'ra olamiz. Ularning ba'zilari garchi tuqqanlarni qayg'ursimi, atrofdagilarning nomussizligi va jon baxtligidan ro'y tushsimi, dunyoning nomardligidan ichi o'rtalsimi, yanala orqaga chekinmay har vaqt bedel to'laydi. Yana ba'zilari qo'rqimsizlik bilan Xitoy hokimiyatining keng ma'nidan butkul Uyg'urlar qilgan qatlam jinoyatini so'ksa, tor ma'nidan o'zining qadrdonlarining izdirkini qiladi. Yana ba'zilari qo'lidan kelishicha sijil, unumlik va tillarda taslim bo'lgandek qarshilik harakatlarini qiladi. Ular Uyg'urlarning Xitoy hokimiyati vayron qilmoqchi bo'lgan g'ururining vayron bo'lmaganligini va bo'lmaydiganligini bildirgichlardir. Ularning bir qismi mushu qahramonligi bilan oxiri beshga kelganlarni qabul qiladi, ammo uning hisobini tiniqi bo'lsa elish uchun harakat qiladi. Yana ba'zilari haddidan ziyoda kuchayish va ruhiy qiynoqqa o'zini oldirib qo'yib, tushkunlik ketishi mumkin. Shunga ularning holidan xabar olish chet eldagi Uyg'ur jamoatining muhim vazifalarining biridir. Ularmi ham o'zining psixik sog'lig'iga diqqat qilishi va o'zini asrashi kerak. D. Normallashtirish. Bu yerda men normallashtirish haqida bir qadar kengroq to'xtalaman. Chunki bu hozir yuz berayotgan va uning ta'sir kelgusida texnik kuchli ko'rilishi mumkin bir psixik va ijtimoiy hodisidir. Normallashtirish odatda ilgari benormal deb qaralgan ideyalar va harakatlarning barbara bir yurish, ijtimoiy o'zgarishlar, besimlar va kontrolliklar davomida normal deb qaralishi va xuddi shundoq bo'lishi kerakdek qabul qilinib, kundalik turmushda qo'llanilishini ko'rsatadi. Ma'lum ideologiyalik qarash yoki qilmishning normalsizlikdan normallikqa aylanishiga turtki bo'ladigan omillar intayin nurg'un. Vaqtning o'tishi bilan barliqqa keladigan ijtimoiy, siyosiy taraqqiyotlar va islohotlar shundaqla insonlarning o'zini va o'zining sharoitini tushunishining cho'nqirlishi va ilgirilishi, shundaqla ijtimoiy adolat tushunishning barbara avj olishi qatorliqlar. Uning ustiga insonning psixikasidan olganda ma'lum bir ish, ideya yoki tashviqot takrorlanavergandan keyin kishilarda uningga qarata angsiz holda
ko'nib qilish hadisi ko'riladi. Uning dastlabki yatliqi va benormalligi barbara yo'qolib, kishilar tarafidan tabiiy qabul qilinadi. Masalan, ayni vaqtdagi natsist tashviqot kalla kesari Joseph Goebbelsning mundaq bir mashhur so'zi bor. Agar sen bir yolg'onni qancha cho'ng va to'xtamay qilsang, kishilar oxiri uningga ishonishga boshlaydi. Bu so'z bizga normallashtirish haqida bir necha muhim nuqtani bildiradi. Biri, ba'zida normallashtirilmoqchi bo'lganning to'g'ri, haqiqiy va aqlga muvofiq bo'lishi shart emas. Ammo u cho'qim bakli cho'ng tasavvurdan olqigan va g'alati bo'lishi kerak. Hamda qayta takrorlanishi, kallani narkoz qilishi, tanqidiy sezimchilikni yo'qotish kerak. Nimishqa? U qancha g'alati bo'lsa, xalq uni aqliga sig'dirishga ko'p urinib boqildi. Hatto 10 qitim rad qilib boqadi-yu, 11-si kelganda uni davomli rad qilishdan zerikib to'xtab qolishi mumkin. Shunga eng bema'ni gap ba'zida eng bozorliq va hatto eng ishonchli satchilik yoki suiqasd nazariy ustida tarqalishi va nurg'un odam uningga ishonishi mumkin. Uning ustiga ba'zilar o'zi o'tkazayotgan xatoni va hatto jinoyatni odamning aqliga sig'siz darajada bema'ni qilib o'tish orqali uning aql tarafidan keskin va rad qilinishining oldini oladi. Natijada kishilar uni shundoqmikin deb qoladi. Masalan, Xitoyning qo'shmoq tuqqandirishlik siyosati dastlabda chiqqanda kishilar uningga ishonmagan, ammo Xitoylar odam ishongisi kelmaydigan mushu siyosati va amaliyati orqali Uyg'urlarning oila qilmish qimmatlarini vayron qildi. Bir qism Uyg'urlar bo'lsa, menmi shundan ichida chet elda buni boshqalarga so'zlab qancha so'zlab tushuntirilmadi. Uyg'ur tragediyasidagi eng bema'ni bir nuqta shuki, Xitoy qatl-am lagerlarini dunyoga Uyg'urlarning ishga urilishiga va bu vaqtda hunar o'rganishiga yordam beradigan qayta tarbiyalanish markazlari deb tushuntiryotdi. Buningdagi bema'nilik shuki, odam o'ldiradigan qushxona tarbiyalash markazi sifatida to'ntiryotdi. Xuddi Uyg'urlar o'ldirilish uchun tarbiya olish kerakdek. Qotil bo'lsa shafqat sifatida o'zini tushuntiryotdi. Bu yerdagi muhim nuqta bu nuqtai nazarlarning qanchalik yolg'on, aldashchan va odamning aqli yetmasligida emas, balki Xitoylarning qanday qilib mana shunday bema'niliklarning orqasiga inson aqli yetmas jinoyatlarni yo'shiralishidir. Bu xildagi bema'niliklar odamda qaymoqish keltirib chiqardi. Bu qaymoqishda odam yolg'onni anglayversa, ba'zi zerikish his qiladi va uni aqliy jihatdan texnik ilgirlab tanqidiy nuqtadan bog'lab beqishdan voz kechadi. Bema'nilikdagi qo'rqinchli takrorlanish va hech qanday gunoh tuyg'usiz uni to'g'ri ko'rsatishga urinish odamning aqlini qabul qilish va mushu qabul qilish darsdan olqib ketadi. Shuning bilan ba'zilar yoqasini tutgan peti turib qoladi, yana ba'zilari uning ishonib qoladi. Yana biri inson kallasi haddidan ziyoda bema'ni bir hikoyani qayta anglayversa, uning alternativ shakllarini qiyos qilishga ulgurmay qoladi. Ko'p hollarda qarish taraf oldin olib bekitib olgan hukm chemberki ichida tafakkur qilishga o'zi bilib bilmay majbur bo'ladi. Masalan, Uyg'ur qatlamini Xitoy hukumatı boshdan oxir terrorizm qarshi turish va o'zini qo'g'daydi deb tushuntiryotdi. Butkul Uyg'ur qatlami bu orqali diniy asabiylikdan manbalangan terrorizm bilan uningga qarshi turish o'tiriski to'qinish sifatida tushunilishga va shu orqali bir taraf qilinishga yoshirin yetaklanyotdi-ki, hargizmi mustamliki bilan uningga qarshi turish ve bir xalqning haq-huquqlarining ig'ir darajada dafsanda qilinib qatlam qilinishi bilan qatlam qilg'uchi mustabid ham qonxo'r bir hokimiyat adolat bilan zo'ravonlik o'tizga to'qinish shaklda haqiqiy namoyon bo'lmayotdi. Natijada Uyg'urlarla emas, balki boshqalarmi bu qatlamni Xitoy oldin ola tayyorlab bergan hukm chemberki, apsun chemberkicha tushunadi. Yoki aksidan qarasak, ba'zi Uyg'urlar Xitoyning qarshi turayotgani faqat dinimiz bo'lgandan keyin buningda texnik ching turishimiz kerakkan deb butun qutulishni diniy qurildirishga va diniy jihatdan qutulishga bog'lab oldi. Hatto o'zi bilib bilmay diniy jihatdan texmi qattiqlashga, oshqunlashga boshlaydi. Buning bilan bundaq yomon davraylish kelib chiqadi. Xitoy Uyg'urlarni terrorizmga bog'lagan sari Uyg'urlarni islom dinining milliy qutulishning birdan-bir yo'li va kurash nishoni qiladi. Bir millatning mustamlikadan qutulishidagi boshqa muhim va xalqlik sohalardan nazardan sirtda qoldi. Siyosiy huquq, kultural qadriyatlarni turdirish va saqlash, demokratik yo'l bilan Xitoy besib olgan Sharqiy Turkistonning ozodlik uchun tirashish, xalqaro qonunlardan foydalanish orqali Xitoy hokimiyatining jazolatish qatorliqlar, shuning bilan Xitoyning Uyg'urlarga qaratayotgan qatlami tor doirada tushunilish kerak chiqadi. Tushunilish kelib chiqadi. Bundaq tor doiralik tushunish oxirida chet eldagi Uyg'ur qarshiligining yo'llarini barg'ansir taraytib birlik kichikka kirgizadi. Bu ma'lum ma'nidan
ba'zi Uyg'urlarning bu qatlamni normallashtirish jarayoni sifatida tugallanadi. Oldi bilan Uyg'urlarning bu qatlamni qanday normalashtirilganligini haqida qisqacha to'xtalaylik. 2018 yılı 5. ayda Sharqiy Turkistondagi nihoyat ko'lamlashgan, sistemlashgan va inson qalbidan chiqqan lagerlar haqidagi qo'rqinchli xabarlar isbotli tarqalganda butun dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'urlar tavrab ketgan edi. Ammo vaqt o'tgan sari ularning ba'zilari bu topdan asta-asta ayrilib, o'zining g'avg'osiz shaxsiy turmushiga qaytdi. Bu xil hodisaning sabablari nurg'un. Tushunishimizcha, muhim sabablar to'vandikicha. Biri, ularning bir qismida shaxsiyatchilik bir eg'ir bo'lib, faqat o'zini o'ynaydi. Bu deb butun millatning boshiga kelgan o'rtoq kulfat. Agar butun millat qutulmasa, uning ota-onasi ham haqiqiy qutulgan bo'lmaydi degan bu haqliq nuqtani ya tushunmaydi, ya xubsallik qilib tushunmagan bo'lib oladi. Natijada Uyg'urlarning umumiy erkinligini qo'lga keltirish uchun haqiqiy bedel to'lashni xohlamaydi. Yana biri, ularning yuragi Xitoyning necha 10 yillik qo'rqitib boshqarish tizimidan ezilib ketgan. Ular bananni yeb, eg'ir bedel to'lab qolishdan qo'rqadi. Ular ham yana shu o'xshash tuzumni texnik qo'rqinsiz yetishganlardan farqlanadi. Ularning qo'rqinchini yoshirin qo'llayotgan omil yanada ularning yuqorida aytgan shaxsiyatchiligidir. Shunisini hayron qolarlik emaski, hatto chet eldimi ular Xitoylarning yoshirin va yiroqdan vositlik kontrol qilish ostida bechoralarcha yashaydi. Yana ba'zilarda bu ishni endi o'ngishil bo'lmaydi deydigan umidsizlik bor. Yana ba'zilarda Xitoyning qilganlarini to'g'ri deb qarashdak benormal psixikama yetilgan. Bu omillarning ko'p qismi ulardagi qo'g'dinish mexanizmi bo'lib, ularni ilgirlagan holda qatlamning ta'siridan kelib chiqqan tushkunlikning ang'iga tushib ketishdan saqlaydi. Nimaliki bo'lmasin, ularning barabara Uyg'ur qatlami uchun bir ish qilishdan bosh tortishi va vatandagi Uyg'urlarning holi bilan kori bo'lmasligi Uyg'ur mavjudligining patologiyalik masalalarning biridir. Chunki bundaq normallashtirish texnik ko'payadi, ham kelgusida texnik ko'payadi. Bu chet eldagi Uyg'ur qarshiligiga og'ir ta'sir ko'rsatib qolmay, yana qarshilik ko'rsatishni davomlashtirayotganlarga sezilarlik besim tushirib, ularni bundaqlardan ichindirdi, g'azablantirdi, nafratlantirdi. Texnik yamini o'zi qilayotgan qarshilikning ahamiyatidan gumonlantirdi. Bir millatni qirg'inchilikdan aman eson chiqarishi uchun turtkilik rol o'ynaydigan, o'zini suyish va o'ziga ishonish hissi mana shundaq siyosiy, ijtimoiy va psixik bo'linishlar dastidan og'ir xirsqa duch keladi. Bu xil normallashtirishda hozirgi qo'rqinchli va favqulodda qatlamning ta'siri barbara ojizlaydi va hatto yo'qaydi. Ba'zilarning idrokida Uyg'urlarning o'limi xuddi kinolardagi voqealardek bilinadi. Ularning kallasiga lagerdagi va turmlardagi millionlagan Uyg'ur faqat bir istatistikadekla, hatto uningdan battar va asli qoldirishga kashlik qilgan uzun va so'ralmas sonlardekla bilinadi. O'z qarindoshlarining hayoti uni sanaydigan sondinmi qadrsizlashidi. Bu orqali ular o'zining qarindoshlarini emas, balki o'zidagi eng aqlli insoniy tuyg'udanmi yatlashidi. Qalbida hissiyotsiz, g'urursiz va sezimsiz bir jismga aylanadi. Yana bir qism Uyg'urlar o'zini qatlamning ta'siriga uchratmaslik uchun u to'g'risidagi har qanday ishqa va gapga aralashmaydi. Ularga hatto Uyg'urlarning qilayotganligi haqidagi xabarlar xuddi xalqning xabarlaridagidekla bilinishga boshlaydi. Ularga bular ta'sir qilmaydi. Oxirida ular hammani qabul qiladi va shundan keyin qatlamdan yo'qolib ketadi. Yana biri Xitoylarning qatlamga borgan sari xuddi normal ishdek muomala qilishidir. Buning sababi shuki, Xitoy tarixida keng ko'lamli qirg'inchilik intayin ko'p yuz bergan. Ularda buning qarta tarixiy bir sezimsizlik bor. Shunga Lushin o'zining savdoyi xotirasida Xitoyning 5000 yillik tarixini psixik kasallik doktorxonasiga o'xshatdi. Uningda Konzining shafqatlik va sadoqatmandlik bo'lishdan iborat saxta axloqining ostida odamning qalbini shirkindiradigan kollektiv ruhiy go'zallik realligi bor. Odamni yeyishda kannibalizm bor. Yani bir kannibalizm, odam yeyishchilik. Yana bir jihatdan ularga tushayotgan xalqaroliq besimning to'limi ojizligi ularni o'zining qotilligidan yiqmas qilib o'tadi. Uning ustiga ularning bir qismida bu qatlam jarayonida odam o'ldirishga o'rganib qilish, xumor bo'lib qilish mumkinchiligi bo'ladi. Chunki Uyg'ur qatlami Xitoy davlatining qo'llash ostida elib berilayotgan sistemalik qotillik bo'lish sifati bilan bir qism Xitoylardagi odatda boshqalar qo'yib berilmaydigan sadistik istaklarni qondirishga qarta eng yaxshi fursat bo'lib berdi. Shuningdek bu Xitoylardagi asabiy millatchilik bilan manbalangan Uyg'urlarga bo'lgan tabiiy va qo'rqinchli o'chmanlik ularni qotillik qilishga texim jalb qiladi.
Ularning nazarida qilayotgani qo'rqinchli qotillik emas, balki o'zining Xitoy jamiyatining kishandilarini bir-birlab pokiz yo'qotishidir. Bu vaqtda buni misolni elish zo'rdir. Yaqinda biz vatandan chiqqan bir qatlam amanidan shuni bildikki, bir qatim u Urumchidagi bir ommaviy avtobus chiqsa, bir Xitoy uning qarab, Uyg'urlar bu yerda nima ish qiladi? Ular tutib bo'lmadimi deb so'ragan. Buningdan shuni ko'rilishga bo'ladiki, Xitoylar uchun Uyg'urlarning ko'chada ilgirgidek normal yurishi hozir benormallikqa aylandi. Ular uchun Uyg'urlarning ko'chada yurishi aqlga sig'maydigan bir ishdir. Ular uchun Uyg'urlar ko'chaga chiqarilmasdan aksiyat to'liq bilan tutilib, qorong'u va shurkunarlik lagerda o'ldirilishi kerak. Demak, Uyg'urlarning hammasining tutilib ketishi, ularning Sharqiy Turkistondan izdiraksiz yo'qolishilar ular uchun yangi normallashtirishdir. Bu vaqadan shuni ko'rilishga bo'ladiki, Xitoy hokimiyati emas, balki odatdagi Xitoy xalqimi Uyg'ur qatlamini oshkora va yoshirin qo'llash tarafdorlaridir. Bu qatlam nuqul holda Xitoy Kommunist partiyasi va kommunistlarlik qilayotgan qatlam emas, balki odatdagi Xitoy xalqini qo'llayotgan, uning qatnashayotgan bir kollektiv qatlamdir. Bu haqda Stanford turma tajribasini qisqacha tilga olish muhimdir. Bu tajribaning muhim adolati shuki, uningda bir turkum fidoilar bu tajribaga iltimos qilib qabul qilingandan keyin ikki guruhga bo'linadi. Biri jinoyatchilar, yana biri gundupaylar. Ya'ni biz va ulardan tarkiblangan qarim-qarshi ikki guruhga bo'linadi. Gundupaylar tuyuqsiz yangi bir nupuzga, mas'uliyatga va huquqqa ega bo'ladi va mahbuslarni boshqarishga boshlaydi. Buningga chidamagan mahbuslar asta qarshilik ko'rsatishga boshlaydi. Buni intizomni buzganlik, nupuzga xiris qilganlik deb qaragan gundupaylar texim asabiylashidi. Shuning bilan ularning mahbuslarni boshqarishi texim qattiqlashib, bu sun'iy turma keng ko'lamlik xuddi rostdaglar to'qinishni kutilishga tasliq qiladi. Shuning bilan bu tajribani o'tkazishga mas'ul professor Zimbardo bu tajribani 6-kuni to'xtatib o'tishga majbur bo'ladi. Bu tajribadan shuni ko'ra olamizki, kontrol qilingan muhitda odamning tabiatining yaxshi yoki yomon bo'lishidan qat'iy nazar, uning qilmishini o'zgartgili, kontrol qilg'ili bo'ladi. Texnik keskin aytsak, yaxshi odamni eski gundupayga va eski odamni yaxshi gundupayga aylantirg'ili bo'ladi. Bu ularning tabiatining yaxshi yoki yomon bo'lishi bilan munosabatsizdir. Bu tajribaning natijasi shu qadar hayron qolarliqki, odatdagi odamga qonuniy kafolat bilan bir vazifa berilsa, imtiyozga ega qilinsa, uningda ko'p hollarda o'zi boshqarayotganlarga qarata shafqatsizlik qilish xohishi ko'riladi. Garchi bu tajriba psixologiya sohasida ilm bahslik bo'lsa-mu, bizning uningdan kollektivning qilmishi haqida yanada muhim va so'qqinlik bilan oladigan saboqlarimiz bor. Shuningdek, Sharqiy Turkistonda ham Xitoylar, ham Uyg'urlar uchun cho'ng bir turum bo'lib keldi. Buningda Uyg'urlar boshdan oxir mahbus, Xitoylar gundupaydir. Uyg'urlar bo'lsa qadimdan Xitoyning kollektiv tasavvurida bo'ysundirish, tarbiya ko'rmagan va madaniyatsiz yavoyilar deb qaralib keldi. Xitoy ko'chmanlari bo'lsa madaniyat elib kelgichlar sifatida ularga qarash va ularni ayvashga keltirish, odam qilishga mas'ullik rolini elib keldi. Bu vaqtda Xitoydagi Xuyzu millatidan bo'lgan va bir jamiyatshunos bo'lish sifati bilan Xitoyning asonliq millatlar siyosatini keskin holda qayta o'ylanishga va o'zgarishga chaqirgan Ma Rongning ideyalarini tilga olib o'tish kerakdir. Uning qarashicha, chegaradagi millatlarning u Xitoydan boshqa asonliq millatlarning millat emas, balki milliy guruhlar zu uchun deb atashni va oxiri ularning bir Xitoy millatiga qo'shilishini ilgari surishni targ'ib qiladi. Xitoylashtirilishi mohiyatda zamonaviylashtirishning to'sqinligisiz yuzlanishdir. Hatto bu uni Xitoylarning bu asonliq millatlarga madaniyat elib kelishidir deb qaraydi. Bu rollar har ikki tarafning kollektiv yoshirin aniqsingdi. Demak, Sharqiy Turkistondagi har qanday bir Xitoyning kallasida o'zi ko'chib kelgan yoki tug'ilgan Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlarni oshkora va yoshirin kontrol qilishdan iborat muhim bir siyosiy vazifa bor. Shunga ular har vaqt Uyg'urlarni kontrol qilishni bir xil zaruriy bosqich va kam bo'lsa bo'lmaydigan siyosiy, ijtimoiy mexanizm deb qaraydi. O'zining har vaqt bu vazifaga atalgan ko'radi. Ular bunday kontrollikning vositasining qanchalik qabih bo'lib ketishi bilan hisoblashmaydi. Chunki ularning kallasida ular bo'ysundirmoqchi bo'lgan yerli xalq yavoyilar deb qaralib kelingachga, ularni ularga loyiq kelgan yavoyi usullar bilan bo'ysundirish aqlga muvofiqdir. Madaniyleştirishning zarur qadamidir. Uning ustiga Ching sulolasidan beri Uyg'urlarni qancha qattiq boshqarganlar Xitoy markaziy hokimiyat tomonidan shuncha maqtilib kelingachga, hech qanday bir Xitoy amaldori o'zining Uyg'urlarni boshqarish metodining axloqqa va qonunga agar Xitoyda haqiqiy axloq va qonun bo'lsa-da,
uygun yoki uygun emasligini surishtirib o'ltirmaydi. Aksicha, vositasi qanchalik qabih bo'lib, Uyg'urlarni qanchalik qo'rqitib boshqursa, uning shunchalik unumli vosita ekanligiga ishonadi. Markaziy hokimiyat tarafidan shunchalik maqtiladi. Yerli Xitoylarning texmo qo'llashiga erishadi. Amallik tuyg'usini kuchaytiradi hamda ularning va ichkiridagi boshqa Xitoylarning g'arbiy diyorda, atalmish g'arbiy diyorda yiltiz tortishiga jasorat ato qiladi. Shu sabab azaldan bunda qattiq qo'llikqa ishonadigan Xitoylarning bu qadimgi qatlamni normallashtirishi to'lim normal bir ishdir. Bu xil normallashtirish Xitoylarning o'zining Uyg'urlarga qilayotgan qilmishining insoniyatga qarshi jinoyat ekanligini tunishiga va buning qarta uningdan qo'lini uzishiga to'sqinlik qiladi. Aksicha, ular qilmishi va jinoyatga qarta gunoh tuyg'usida bo'lish uyoqib tursin, balki uningdan faxrlanadi va jamiyat uchun qilishga tegishli vazifasini ado qilayotgandek tuyg'uda bo'ladi. Qo'rqinchligi, ular bu qatlamni qilgan sari jasoratlanadi. Jasoratlangan sari texim asabiylashadi, texim soddalashadi, sadistlashadi va inson qalbidan texim chiqib ketayotgani tuymaydi. Bu nuqtada biz natsist Germaniyasi uchun ishlab, Yevropaning har qaysi joylariga necha million yahudiylarning jazo lagerlariga to'shilishining logistikasiga, ya'ni murakkab jarayonni, masalan, keng ko'lamli ko'chib kirish yoki boshqa operatsiyalarni inchik o'rlashtirish va ijro qilishni ko'rsatadi. Logistikasiga mas'ul bo'lgan Adolf Eichmann haqida qisqacha to'xtalib o'taylik. Ikkinchi Dünya urushi oxirlashdan burun Eichmann bir qancha yuqori darajalik natsist amaldorlar bilan Latin Amerikasiga, ya'ni Argentinaga qochdi. Ikkinchi Dünya urushidan keyin qochib ketgan German urush jinoyatchilarini tekshirish xodimlari uning Argentinada ekanligini xabar topgandan keyin Isroiliya istixborot organidan birlashib, uni 1960-yili maxfiy holda Isroiliyaga olib elib keldi va 1961-yili Yerusalimda uningga Yahudi qatlamiga mas'ul odam sifatida sud ochdi. Ikkinchi Dünya urushi vaqtida Eichmann o'zining xizmati haqida mundaq degan edi: "Men o'zimning ulug' kulkunlarimizga singib ketaman. Chunki men uchun 5 million insonning mening vijdonimga havola qilinishi favqulodda qanoatlanishning manbasidir. U bu jarayonda o'z xizmatini bajonidillik bilan qiladi va mazkur hukumatdagi yuqori darajalik soqchi boshlig'i Heinrich Müller tarafidan agar bizda Eichmanndek odamdan yana 50 ga bo'lsa, bu urush cho'qim g'alib qozongan bo'ladi degandek maqtash sazovor bo'ladi." Ayni vaqtdagi Yerusalimdagi Eichmann sudi dunyoning jiddiy diqqatini qo'zg'aydi. Sudda Eichmann o'zini aqlab, o'zining faqat cho'ng bir mashinadagi bir vint ekanligini, ya'ni xizmatini ishlashda faqat yuqorining buyrug'ini ijro qilgan bir byurokrat ekanligini qayta ta'kidlaydi. Ammo u sudning oxirida o'zining yahudiylarni jazo lagerlariga to'shishga mas'ul bo'lganligini, ammo uningdan keyingi ishlarga mas'ul bo'lmaydiganligini aytdi. Hamda so'zini bunday oxirlashtirdi: "Xizmatimda qalbim yenik va shodmon edi, chunki qarorlar mening emas edi. Yig'ib aytganda, men cho'qim o'zimning hech kimga pushaymon qilmaydiganligimni aytishim kerak." Eichmann sudiga boshdan oxir qatnashgan mashhur Yahudi siyosiy faylasuf Hannah Arendt keyin o'zining bu sud haqida yozgan Eichmann Yerusalimda razillikning odatdagiligi haqidagi doklad degan asarida mundaq yozadi: "Bu xuddi oxirgi minutlarda u, ya'ni Eichmann, insonning razilligi haqidagi uzoq sud jarayonida bizga mundaq bir saboqni o'rgatdi. Razillikning qo'rqinchli, so'zga va o'yga o'kti chiqadigan odatdagiligi. Shuning bilan razillikning odatdagiligi degan bu atalg'u g'arb ijtimoiy fan sohasiga tezlikda umumlashishga boshladi. Bu atalg'u shuni ifodaladiki, razil harakatlarning razil kishilar tarafidan qilinishi notayin. Aksicha, u byurokratlarning buyruqlarga burishliq bo'ysunishining mahsulidir. Bu buyruqlar ularning tanqidiy o'ylash va qaror qilish iqtidoridan mahrum qoldirdi." Arnedtning bu qarashi yanada qoyilqarlik emasdir, chunki u Holocaustdek qo'rqinchli bir qatlamning butun mas'uliyatini yuqoridagilarga, ularning buyruqlariga va buyruqni majburiy ijro qiladigan byurokratik sistemaga dengab qo'ydi. Agar shundoq bo'lsa, tovandagilarning hech qaysisi, ya'ni Eichmann kabilar o'zining qilmishlariga mas'ul bo'lmaydi va bo'lmasligi kerak.
Chunki ular o'zining bunday sharoitda nimani qilishni tanlay olmagan bo'ladi va faqat yuqorining buyrug'ini majburiy ijro qiladigan passiv va itoatman ish bajaruvchilarga aylanadi, xolos. Shunga Aykman gunohsiz deb qaralish kerak. Agar bu nuqtada biz bunday o'rtaq sharoitda harakat qilayotgan odamlarning razil harakatini erkin tanlay olish mumkinchiligini chetga qoqsak, u zaman buni ikki germanning farqiga bora olmay qolamiz. Aykman va Martin Niemöller. Martin Niemöller Germaniyalik ilahiyashunos bo'lib, natsist Germaniyasini avval qo'llab, keyin uning aryanizmlik tashviqoti qarshi turganlik uchun jazo lagerlariga solinib, 1945-yili qo'yib berilgan. Shuningdek, keyin u xalqaro tinchlikparvarlik harakatlariga aktiv qatnashgan. U ko'p hollarda 2-dunyo urushida natsist terrorligi bilan uningga qarshi turishdagi kuchsizlik va bo'linish haqida yozgan mushu she'ri bilan eslanadi. Tunji qatim ular sotsialistlarga kelganda men önümni chiqarmadim, chunki men sotsialist emas edim. Ondan ular ishchilar uyushmasilarga kelganda men önümni chiqarmadim, chunki men ishchilar uyushmachisi emas edim. Ondan ular Yahudilarga kelganda men önümni chiqarmadim, chunki men Yahudi emas edim. Ondan ular menga keldi. U yerda men uchun so'zlaydigan hech kim qolmagan edi. Uyg'urlarni diqqat qilish kerak-a? Agar Chin Chuangu bir kunlari xalqaro sudda Uyg'ur qatlamini ijro qilishdagi jinoyati uchun ayblansa, u xuddi Aykmandek faqat Shi Jinpingning buyrug'ini ado qilganligini takrorlab turilish orqali mas'uliyatdan qochishga urinish mumkinmi? Ehtimol. Ammo uning Uyg'ur qatlamini qaror qilgan va ijro qilayotgan kommunist amaldorlarining to'pida bo'lishi uning jinoiy mas'uliyatining ozligi yo'qligini bildirmaydi. Aksicha, u yanada o'zining Uyg'ur qatlamidagi halqiliq ijro qiluvchilik mas'uliyatidan qochib qutulmaydi. Chunki uningda bu qatlamni ijro qilishda erkin tanlash mumkinchiligi bo'lgan ham bor. Qatlam mezgilida bir to'pda harakat qilish shaxsni o'zini nomsizdek ko'rinmaydigandek xomxayolga yetaklaydi. Shuningdek, bu shaxs yanada o'zining mas'uliyatidan qochib qutulmaydi. Chunki to'p ishida harakat qilishda, bo'libmi kollektiv zo'ravonlikda shunday bir paradoks borki, odam kollektiv ishida qancha harakat qilgan sari o'zining eng shaxsiy, eng yoshirin va eng teran instinktlarini eng to'liqi bilan o'ttirib chiqardi. Odam u vaqtda texmi to'pliqlashib, kollektivda yo'qolib ketmasdan aksiyat texim shaxsiylashib, o'zini texim namoyon qiladi. Mushu jarayonda u o'zini eng erkin bir shaklda ifodalaydi. Shunlashqa, kollektiv harakatga qanchalik darajada qatnashishidan qat'iy nazar, u yanada o'zining shaxsiyatidan ham shaxsiy mas'uliyatidan qochib qutulolmaydi. Yuqorida ko'rib o'tganimizdek, kollektiv harakat bizni shundoq bir xomxayol bilan ta'minlaydiki, hamma odam tarafidan tangla o'rtaq qilinayotgan harakat oxirida hech kim tarafidan qilinmayotgan harakatdek bilinadi. Chunki u yerda biror shaxs yo'q, balki bir abstrakt kollektivli bo'ladi. Mana shu xomxayol ko'p hollarda shu topdagi shaxslarning mas'uliyatining yo'qligidek xato sezimni keltirib chiqaradi. Ammo shundoq kollektiv harakatning borliq kelishi oldi bilan uningga qatnashgan shaxslarning uning qatnashishi haqida ayrim qilgan shaxsiy qarorlarining mas'ulidir. Shunga ular qaror qilishda erkin bo'lgan ekan, cho'qim o'z qilmishiga mas'ul bo'lish kerak. Shundoq bo'lg'achqa Uyg'ur qatlamiga zodi kim mas'ul bo'lish kerak? Shi Jinpingmi, XKPmi yoki Uyg'urlarning qatl qilinishiga bevosita munosabatliklarmi? Shaxsiy mas'uliyat nuqtasidan Uyg'ur qatlamiga qaror bergan, uni ijro qilgan va uni qo'llagan har qanday bir shaxs mas'ul bo'ladi. Shundimi, adoqqa mas'uliyat yanada Shi Jinpingning ustida. Chunki uning buyrug'isiz va ustida nazorat qilishsiz bunday bir keng ko'lamli qatlamning yuz berishi mumkin emasdir. Shuningdek, bu mas'uliyat yana XKPga tushadi. Chunki u bu qatlamni o'rinlashtirish, uni mablag' bilan ta'minlash va ijro qilishda boshdan oxir rahbarlik o'rnida turdi. Ondan atalmish Xinjiang hukumatı va uning tarmoqlari mas'ul bo'ladi. Bu tarmoqlar toki Sharqiy Turkistondagi eng tuban hukumat o'rin bo'lmish yezki aholilar komitetiga suriladi. Shuning bilan bir vaqtda mas'uliyat bu qatlamga qatnashishning darajasining ig'ir bilan o'lchanadi. Shaxslar bilan hukumat o'rinlarining mas'uliyati mana shu o'lcham bo'yicha qonuniy tartiblar bo'yicha birma-bir surishtiriladi. Yana biri dunyo jamoatining Uyg'ur qatlamini normallashtirishidir. Oldi bilan shuni e'tirof qilish kerakki, Uyg'ur qatlamining bo'layotganiga 3 yildan ortiqroq bo'ldi. Garchi bu 3 yil ichida u borgan sari dunyodagi bir qism davlatlarning jiddiy diqqat e'tiborini qo'zg'ayotgan bo'lsa-mu, ularning Xitoyga tushiradigan besimning yetarli bo'lmasligi sababli bu qatlam texashda to'xtagani yo'q.
Dünya tarixidan qarasak, hech qanday bir qatlam diplomatik yo'l bilan to'xtab qolmagan. Balki xalqaroning harbiy aralashishi, ichki urush yoki yer shariviy embargoda jazolash bilan to'xtatilgan. Shunga Uyg'ur qatlamining hal bo'lishi bakli murakkab jarayonni talab qildi. Chunki bu qatlamni qilayotgani dunyoning iqtisodiy kuch bilan kontrol qilayotgan Xitoy kommunist davlatidir. Shunga iqtisodiy yo'llar orqali uningga tayangan davlatlarning mutlaq ko'p qismi bu qatlamga qarata yoki sukutda yoki qo'llashda. Uni hal qilishning vaqti uzargan sari, unumi ko'rilmagan sari dunyo uni bargan sari normallashtirib qarashga boshlaydi. Dunyo oldida Uyg'ur qatlamining jiddiyati tuvanlaydi. Uning ta'xirsizligi ojizlaydi. Uning to'xtatishning zaruriyati bargan sari bir tarafga qayirib qo'yiladi. Xatarlik tarafi u oxirida faqat Xitoyning ichki ishi deb qaraladi va shuningdan keyin uning oqibati qayta surishtirilmaydi. Buni tuvandagi sxemaning ko'rilishiga bo'ldi. Dünyanın Uyghur qatlamını normallaştırışı, Xitaylarning Uyghur qatlamını normallaştırışı, Uyg'urlarning Uyghur qatlamını normallaştırışı bir noktada kesişip, nəhayət kiçik bir alıq çıxıb qaladı. Bu üç normallaştırış jarayoninin üstümüz düşüşü en axırda Uyg'urlarning qatlamında haqiqatning, adolatning izdelməsindən, balki onun ölgünü ölgən, yo'qolgan və vayron bo'lgan tariqada axırlaşıdək xatarlik bir aqibatdan signal berdi. 5-si qabul qilish. Bu oxirgi bosqich. Taraqqiyot nuqtasidan, ammo hissiyot nuqtasidan emas. Chunki ba'zi kishilar bu bosqichda uzoq tura olmay orqaga yenib, ilgirki bosqichlarga qaytib ketishi va hatto ikkinchi bu bosqichga qaytib kela olmasligi mumkin. Bu bosqich hargizmi endişelerimizning butunlay tukkanligini, ochiq reallikni to'liq qabul qilib bo'lganligimizni bildirmaydi. Ammo bu bosqichda bizning kayfiyatimizda zo'r yaxshilanish bo'ladi. Diqqatimizni texim yig'alaydigan, kayfiyatimizni tangshayalaydigan, o'zimizni uncha og'ir darajada tayanchsiz his qilmaydigan, ko'p uxlaydigan va kelgusiga umid bilan qarayalaydigan bo'lamiz. Bu jarayonda yana yo'qotishga bo'lgan qiyolmaslikni tajribamizdan turib qayta o'tkazishimiz mumkin. Texmi muhimi adam özünün hissiyatlarını texim anqırışı, şundaqla pasif ve zəhərli keyfiyatlara qarta anlıq və bir tərəf qılışqa tutunishi mümkün. Bunun qarta, məsələn, özü yaxşı gördüğün işlərini və ümid kiytekləyiən xəyallarını qilish və onunla əməli tiriş qatarlıqlar pek mühim. Gerçi yana ötmüşünün açıq əslimləri bizni tuyuqsuz ziyaret qilib, nəhayət təsdə ornatıvatqan mənəvi tanqınlığımızın buzu vəssimi, biz yanıla bir xil tolup taşqan ümidvarlıq bilən onu qaytadan qurub çıxışqa tirişimiz. Onun üstüge bu mezgilde biz özümüzge bekinilişten, başkalardan kaçıp yaşashdan to'xtab, ijtimoiy aloqaga qaytadan kirishimiz ve onun foydasini ko'ramiz. Kayfiyatimiz buzilganda, ko'nglimiz yerim bo'lganda ve hasrat nadomat qalbimizni o'rtaganda yaqin kishilarimizning yordamini aktivlik bilan izlaymiz. Asoratga hargizmi yolg'iz qarash turmaymiz. Bu bosqichning asosiy qoidalari tuvandikicha: fiziologik o'zgarishlar va hissiyot o'zgarishlar. Anlıq qılmışlar özünü yaxşı his qilish. Reallıqqa onu əksisi bo'yish aralashish, jasoratlik bo'lish. Shu momentda hozir bo'lish, o'zini asrash. Hissiyat jihatdagi ojizlikni e'tirof qilish va uningga savrchan bo'lish. Boshqalarning o'ylari, hissiyotlari va his tuyg'ularini e'tirof qilish. Belgilashchan, mudofiasiz va samimiy muomala bo'lish, faxrlanish, moslashchan, bir taraf qilishchan va inkoschan bo'lish, farosat. Uyg'ur qatlami hali ham shiddatli davomlashayotgachqa chet eldagi Uyg'urlarni texi bu qabohatli asoratdan qutulib bu bosqich keldi deyishga hargizim bo'lmaydi. Ammo chet eldagi bir qism Uyg'urlarni yuqorida ko'rib o'tganimizdek normallashtirish va boshqa sabablarga ko'ra bu bosqich kelib bo'ldi deyishga bo'ladi. Ular uchun bu qatlamni normallashtirishning o'zi uni qabul qilganlikning alomatidir. Ular endi qayta bu qatlamning psixik ta'siriga ilgirgidek uchrab ketmaydi yoki faqat uchirmaydi. Buningdan keyin ularning ba'zilari hatto turkumlab Uyg'urlarning o'ldirilganligining videolarini ko'rsimi ko'zni mit qilib qo'ymasligi mumkin. Yana ba'zi Uyg'urlar bo'lsa, garchi bu qatlamni to'liq normallashtirib bo'lmagan bo'lsa-mu, yana ma'lum jihatdan uning bilan birga yashashning yo'llarini bildi. Ular ig'ir azob tortadi, ammo yana o'zining qanday kuchini biladi. Uyg'urlarning halok bo'lganligini e'tirof qiladi. Bu e'tirof qilish ularga yana ziyoda asrat chekishning beyo'qligini bildirib turadi. Ammo ular ba'zida yana cho'nqur bir tushkunlikka petib qoladi. Yana o'zini kutadi. Ular mana mushundaq azob bilan uni qabul qilish o'ttirisida o'zining kelgusini qurib chiqish alakchiligida yuriydi. Yana bir qism Uyg'urlar bo'lsa, hali ham 3-chi yoki 4-chi bosqichda bu qatlamni qabul qila olmay, g'azab, numus, gunoh va tushkunlikka ichi
tushkunlik ichida yuradi. Ularning g'azbi ularni har vaqt qisos elishga undab turadi. Ularning nomusi ularning va'dasini qaynatadi. Zardisini qaynatadi. Bu guruhdagilar bu qatlamning adolatga elib berilishida muhim rol o'ynaydi. Ularning ba'zilari siyosiy aktivlar bo'lib, Xitoyga qarshi turishdagi avangard, ammo qalbi laxtiqqan bo'lgan g'ururliq va buyuk insonlardir. Shuning bilan bu qayg'urishninki 5 bosqichi o'qib bo'ldi. Biroz uzun ekan, ammo muhim mazmunlarkin. Shuna cho'qim vaqt chiqarib astoydil to'liq anglab chiqsanglarni umid qilaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum qarindoshlar. Hozir anglaydiganinglar doktor Mamtimin Alaning Uyg'ur qatlami psixologiyalik nazar nomli kitobining kollektiv asorat nomli bölümü. Kollektiv asorat. Bedende görünmeydigan şundaq çoңqur yaralar barki, ular qanaydigan har qandaq narsadanmı öte ağrıydı. Lorbil K. Hamnetin. Asorat shaxsiy bo'ladi. Agar u inovatlik qilinmasa, yo'qolmaydi. U sal qaralgan yoki inovatsiz qilinganda sukutlik noli faryodlar ichki jihatdan tutqun qilinuvchi to'xtamasdan anglanib turadi. Boshqa biri bu azobga kirganda va bu noli faryodlarni anglaganda saqayish boshlandi. Ranil Bernok. Meşhur German faylasufı Nietzsche özünün vaqtsiz fikirlenişler degan kitabının 2 maqolesida odamlar kalalarga hasad qiladi. Chunki kalalar zerikishdan va azobdan xoli yashaydi deb qaraydi. Kalalarning baxtli bo'lishdagi sabab shuki, ularda aslash qobiliyati bo'lmaydi. Shunga ularning na o'tmishi, na hoziri yo'q. İnsanlarga solishtirganda ular tarixsizdir. Mana şu selishtirishning ramkasi ichida Nietzsche o'zining odamni azod qilg'uchi kuch haqidagi mono qarashini o'ttirib qo'ydi. Aktiv unutish. Bu yerdagi aktiv unutish aslimalarning asta-asta unutilishini ko'rsatmasdan, balki aktiv va ijobiy kuchni, ya'ni bir shaxs, guruhpa, kultur yoki jamiyatning sog'lom va shodmon hayotni yashash iqtidorini hamda o'ziga ishonish va yangi kelajakni yaratishini ko'rsatdi. Aktiv unutish tanlashdan aslashni aktivlashtirdi. U hozir va kelgusi uchun foydali bo'lmagan o'tmish haqidagi aslimni neytrallashtirdi va to'sib qo'ydi. Bu orqali odamlar xuddi hayvonlardek aslimsiz shodmon yashay oladi. Ammo bundaq yashash uchun odam unuta olmasa bo'lmaydi. Asorat individualining bartaraf qilish iqtidoridan olib ketadigan, yordamchisizlik hissiyotlarini keltirib chiqaradigan, o'zlik hissini, hissiyotlarni va boshqa tajribalarni to'liq bilan his qilish qobiliyatini tavallashtiradigan, shundaqla nihoyat azobliq yoki parokanda qiladigan voqeaga bo'lgan imkosni ko'rsatdi. Hissiyoti va psixologiyalik asorat favqulodda stresslik voqealarning bizning bexatarlik tuyg'umuzni tuyuqsiz vayron qilishi bilan o'zimizning xatarlik, umidsiz va yordamchisiz dunyoda yashayotgandek his qilish va o'ylashni ko'rsatdi. Asoratda ilgari o'zini bexatar sezadigan o'zligimiz jiddiy xatarga tushadi. O'zi bilan bo'lgan dunyo, boshqalar va hatto o'zi o'ttirisidagi o'zi bilan o'zining hissiyotlari va tuyg'ulari o'ttirisidagi bog'lanishni his qilishda qiyinlashadi. Yomonlashganda hatto o'zini hissiyot jihatdan qo'lishib qolgandek, palash bo'lgandek his qiladi. Natijada odamning o'zi yashayotgan dunyoga va boshqalarga bo'lgan ishonchi jiddiy krizisga uchraydi. O'zini tugamas stress, andisha va tushkunlikning girdobida ko'radi. Ba'zilarda tashqi muhit va sharoit emas, balki ushbu sharoitning ta'siriga uchrag'uvchilarning inkosining, psixik alayliklarining va biologiyalik araq ko'rinishlarining qandaq bo'lishi uning asoratga uchirganligini belgilaydi. Masalan, o'xshash urush,
onunğa qatnaşqanlarning qo'rqinchliq yoki insoniysiz harakatlarga shohid yoki ularning qurboni bo'lg'uchilarning hammasini asorat qilmaydi. Ammo uningda omon qolg'uchilarning asoratining sababi ko'p hollarda dal ashu urush bo'ladi. Urush amonchisi qanchalik qo'rqqan bo'lsa, o'zini qanchalik tayanchsiz his qilsa va o'zining kelgusiga umidsiz qarasa, shunchalik asoratlangan bo'ladi. Asorat andın bizning dunyoga bo'lgan burumlangan bir taraflamalikka to'lgan idrokimizning sababchisi bo'ladi. Tövəndəgidək hadisələr hissi və psixologiyalik asaratını keltirib çıxırdı. Birinci, bir qatımlıq vəqələr. Bir qatımlıq hadisə, saxmiliniş yoki vəhşi hücum bulubmu kütülməyən yoki balalıq vaxtında yüz bergan intayın köngülsiz, azablıq yoki numusluq hadisə və o vaxtdakı əslimələr. İkinci, davamlaşıyatqan, toxtumayatqan hadisə. Məsələn, cinayet qaplab ketgan, mahallada yashash, hayotga tahdid soladigan kasallik bilan ilishish, odamni to'xtamasdan parakanda qiladigan, stressga soladigan ham andishalantiradigan voqealar, masalan, oila zo'ravonligi, jinsiy parakandachilik, urush, bo'zaq qilinish, uzoqqa so'zilgan tabiiy yoki sun'iy ofat, qatlam yoki bolaligida ota-onasi tarafidan xo'rlanish, sel qarilish və taşlab ötilish. Üçüncü, adətdə sel qarıldığan səbəblər. Yaqın birinin tuyuqsuz ölümü, mühim deb qarıladığan münasibətinin buzulub ketişi, yoki qattiq numusluq, yoki adamның ümidini yerdə qoyduğan təcrübə qadarlıqlar. Bunun psixologiyalik və hissiyati inkasları tövəndikcə. Hissiyat alametləri azablanish. Bular tövəndikini keltirib çıxırdı. Uyğusuzluq. Bunun köpçülüğün fiziklik alameti köngül elçiş. Bunun psixologiyalik alametleri düşkünlük. Gazap qarbesini keltirib çıxırdı. Bunun fiziklik alameti yürek asalı sep ketiş. Psixologiyalik alamet bolsa düşkünlük. Rədd qilish arıqlıqni keltirib çıxırdı. Bir ödül kemeyliğinde qıldı qaranda. Bunun psixologiyalik və hissiyati inkasları tövənlik cədvəl görsülgəndək. Bunun hissiyati alametləri azablanish, g'azablanish, rədd qilish, qorqunç, numus, günah və özünə yepləş, qaymoquş. Bular tövəndikini keltirib çıxırdı. Uyğusuzluq, qara besish, harğanlıq, hayrançılıq, diqqətsizlik, tirikliklik. Bunun köpçülüğün fiziklik alametleri köngül elişiş, yürek asalı sep ketiş, muskul çınqilish, bədeninin uyur-buyuru ağrış, beş qeyiş, isteysizlik. Bunun psixologiyalik alametleri düşkünlük, kasıq, endişe, bağlanışsız, qalayımqançılıqlar. Başqalar bilan münasibət qurishda qiynalish, hissiyatsizlik, ümidsizlanish, yordamsizlik. Bu başarqını keltirib chiqardi. Asaratdan biz yanada əsrətlanishga o'xshash yoki uningga o'xshab ketadigan alomatlarni bayqaymiz. Chunki har ikkisida qadrlik deb qaralgan narsani yoki odamni tuyuqsiz yo'qotishdan kelib chiqadigan azoblanish, g'azablanish, tushkunlashish qatorliq alomatlar ko'p ko'riladi. Shunga ba'zi asratlanishlar uzoqqa so'zilgan asaratga aylanishi mumkin. Asarat ma'lum ma'nodan xuddi Nietzsche aytgandek unutilishi kerak bo'lgan ko'ngilsizliklarni odamning unuta olmasligidan kelib chiqadi. Uningda unutilish kerak bo'lgan xotirlar kallada qayta zohir bo'lib, odamni azoblaydi. Qora besish shaklida odamni to'xtamasdan qiynaydi. Odamning ko'ngilsiz va azobli o'tmishi uni har vaqt qo'g'layotgandek bilinadi. Bu uning o'tmishining xuddi yirtqich hayvondek tuyuqsiz kelib qayta xamtalash qilishiga o'xshaydi. Buningda odam o'zining ichida, qalbida xotirjamlikni yo'qotadi. Özünü ruhida qayta qanığı bo'ylayotgandek his qiladi. Ammo ma'naviy kuchsizlikda va umidsizlikda bularning hech qaysisi to'xtatilmaydi. Bu ma'nodan asoratda, bo'libmi kelinkilik asoratda odam o'ziga aslimasi tarafidan dushman qilinadi.
Azablıq və təsir asanlıq tutmaydigan vəqəyə uçurğuçularının həmmisi asaret yetildirmegəndək, asaret yetildirgənlərinin həmmisimi özüdə keyinki asaretlik stres qılayınqançılıq şəkillendirmeydi. Bəzi kişiler özüdən nuqurqini cədvəldə tilgə ilinğan asaretlerini ifadələydi və bu bir neçə həftəyə qalmay yoqaydı. Bunu ciddi stres qılayınqançılıqı deyişki buludu. Amma keyinki asaretlik stres qılayınqançılıq kasif buna oxşamaydı. Yuqorida tilga olingan alomatlar bir necha oy to'xtamay davomlashsa, hamda bu shaxsning hayotlik funksiyasini joriy qildirishga qattiq ta'sir ko'rsatsa, uni kasibga giribtor bo'lgan deyishga bo'ladi. Hatto ba'zilar asoratlik hodisining ta'sirini bir umr tortishi mumkin. Masalan, qattiq va qonliq urushdan qaytib kelgan askarlarda bu xil ahvol ko'p ko'riladi. Shuningdek, bu xil kishilarda keyingi stress qo'yinqonchilikning tumandagi ahvollari va alomatlari ko'riladi. Endisha hujumlari, anxiety attacks, tushkunlik, o'livilish, o'ylari va hislari, zaharga berilish, yolg'izsirash va kundalik vazifani o'rinlay olmaslik qatorliqlar. Gerçi her kim özüdeki kasıqni tecrübesinden her xil şekilde ötküzsümü, onun tövendekidek 4 xil asaslı türler var. Birinci, asaretlik hadisini qayta tecrübesinden ötküzüş. Bu bir ixtiyar ve qayta tekrarlanan eslimeler, qara besishlar yoki asaretlik ilinğanda yoki eslitilgende güçlük yoki fiziklik inkas qaytırış qatorliqlarni öz ichiga oladi. İkinci, özünü elip qaçış ve hissiyatsızlık. Asaretini yadak saladigan her qandaq narsadan, sözden, hareketden ve oydan amal bar özünü elip qaçış. Azapның jarayonlari ve tafsilotlarini to'liq esleyolmaslik. İlgari yaxshi ko'rib qiladigan faoliyatlarga ve umumiy ma'nodan hayotga qarata qiziqish chiqarmaslik. Hissiyoti paylaşlikni yoki qo'shib qilishni his qilish. Boshqalar bilan berish kelish qilmaslik. Shundaqla cheklik bir kelgusining yo'qolganligiga chin putish qatorliqlar. 3. Ziyoda sezimchanlik. Bu uxlayolmaslik, terikkeklik, ziyoda sagaklik, her vaqt jiddiyatda tuturish, hayronchilik, achchiqlanish, portlash, agressivlik, o'zini vayron qilish yoki mas'uliyatsiz qilmishlarga berilish. 3. Salbiy o'y va kayfiyat o'zgarishi. Yetlashgandek, yolg'izdek his qilish, diqqatini yig'olmaslik, xotirasi nacharlashish, tushkunlashish, umidsizlanish, gumonlandigandek va aldangandek his qilish. Shundaqla gunoh, nomus yoki o'zini ayblаш tuyg'ulari. Ba'zi asoratlar ma'lum shaxsga emas, balki ma'lum jamoatga, millatga va xalqqa yuz beradi. Bu vaqtda bundaq asorat yakki shaxsning asorati bo'lishdan bir kollektivning asorati bo'lishga kengaydi. Kollektiv asorat ma'lum bir kollektiv, gruppa, millat, jamiyat yoki xalq uchirgan asoratlik psixologiyalik unumni ko'rsatadi. Asoratlik voqeani, fojiani yoki tragediyalik bir hodisani beshidan kechirgan yoki uningga shohid bo'lgan butkul jamiyat uning bevosita yoki vositalik sirpsiz uchirg'uvchilarda bir-biriga o'xshab ketadigan ma'lum asoratlik alomatlar ko'riladi. Bu shu jamiyatning umumiy ijtimoiy muhitiga emas, balki uningda yashaydigan kishilarning o'yi, munosabati va qilmishiga cho'nqir ta'sir ko'rsatadi. Texmi muhimi u shu kollektivning o'zining kimligini va dunyodagi o'rnini qandoq idrok qilishni butunlay o'zgartirib o'tadi. Sharqiy Turkistonda Uyg'urlarning hozir uchrayotgan zulmini til bilan ifodalash mumkin emas. Shunisi aniqki, bu qatlam Uyg'urlar ichidan necha avlod davomlashadigan avlod aro asoratni barliqqa keltirish potensialiga ega. Hozircha bu qatlam elam davomlashayotganligi sababli ushbu asoratning qanchalik darajada ekanligiga aniq bir nima demak tas. Shundimi boshqa qatlamlarning tajribasidan shunisi ayonki, her qanday bir qatlam jismoniy qirg'inchilik nuqtasidan ma'lum mezgil davomlashsa, psixik asorat nuqtasidan necha avlod davomlashadi. Bu Holocaustning bizga bergan achchiq va fojialik amaliyatidir. Xuddi bir shaxsning aslimsi bo'lgandek, bir jamiyatning aslimsi bo'ladi. Xuddi bir shaxsning ziyodi ko'ngilsiz aslimsi asoratni keltirib chiqarganidek, bir jamiyatning ziyodi ko'ngilsiz aslimsi kollektiv asoratni keltirib chiqaradi. Bunun eng murakkab shaklini biz shu jamiyat uchirgan asoratdan ko'ra olamiz. Tarixda ma'lumki, faqat 20-asrda Yahudi qatlami Hiroshima va Nagasakiga atom tashlash, Perl Marvayt arliq hujum qilish, 11-sentabr voqeasi qatorliqlar hammaga tanishliq tragediyalik voqealar va qatlamlar yuz berdi. Bular shu voqealarning bevosita va vositalik ta'siriga uchrashlarda kollektiv asoratlarni keltirib chiqardi. Kollektiv asoratni texim ilgirib tushunish uchun uning shaxsiy asorat bilan bo'lgan farqiga qisqacha qarab chiqamiz.
Shaxsiy asoratning ta'sir doirasi ko'p hollarda shu shaxsning o'zi va uning atrofidagi bir qancha yaqinlari bilan cheklanadi. Ammo kollektiv asorat bo'lsa, bir butun kollektivning kollektiv xotirasi saqlanadi. Ularning o'z sharoitini o'ylash iqtidoriga kuchli ta'sir ko'rsatadi. Ularning o'zini qadrlash tuyg'usini kollektiv bo'yicha ojizlatib, ularni o'zidan faxrlanolmaydigan, kelgusini ko'rolmaydigan qilib o'tadi. Bu xil salbiy uchurlar avloddan avlodga turli shaklda yetkaziladi. Masalan, shu tragediyalik voqea haqida yozilgan adabiy asarlar, ishlangan naqsh muzikalar, sızılgan rasmlar va ishlangan kinolar qatorliqlar shundaqla keyingi avlodlar yana uchrab turadigan va shu qatlam tarafidan manbalangan kamsitishlar, uni inkor qilishlar yoki turli shakldagi xo'rliqlar oxiri agar shu kollektivning sharoitida sifat xarakterlik o'zgarish bo'lmasa, shu voqeaning ta'sirini qallasida bartaraf qilishda mag'lub bo'lsa, bu kollektiv asorat avlod aro asorat shaklida uzoqda olmashidi. Bu nuqtani texnik yaxshiroq tushunish uchun tövendeki 3 qatlamni qisqartirib selishtirib, ulardagi psixik ta'sirlar, ularning ifodalari va qoldiqlarini analiz qilaylik. Qatlamning ismi Yahudi qatlami. Bu qatlamning usuli Yevropadagi davlatlarga besim tushirib, Yahudiylarni tutib jazo lagerlariga yo'latqizish. Qatlam mezgilida bu vaqtdagi uchurni qattiq qamal qilib, bu vaqtda hech qanday chet el hukumatini ig'iz ochqizmaslik. Ayollarni va bolalar bilan ota-onalarni bir-biridan ayirib, jismoniy va psixologiyalik qirg'inchilik olib berish, qul amkiga selish, jazo lagerlarida o'ldirish. Kollektiv asorat bo'lganmi? Asoratdan qutulishning yo'llari. Ziyonkashlik qilg'uchining urushda yengilib vayron qilinishi, qatlamga uchraganlarning oxiri mustaqil davlatini Isroiliyani qurishi va o'zini mukammal qilish iqtidorini hozirlashi, g'arb davlatlariga o'rlashtirilish va yaxshi psixik kasallik mulozimatidan foydalanish, xalqaro jamiyatning 2 dunyo urushidan keyingi yordami, istashligi va ziyonkashlik qilg'uchilarga bo'lgan umumiylik nafrati, g'arbda Holocaustni inkor qilishni jinoyat qilib bekitish, uning tarixiy va real ma'nosini vayron qilishga urinishni to'sish, qatlamda o'lganlarning ruhini qo'llandirmaslik va qatlam qilishga tayanch ideologiyalarning, masalan, oshqin o'ngchillik, fashistik va natsizmlik ideologiyalarning qayta bosh ko'tarishining oldini olish qatorliqlar. Qatlamda o'ldirilgan 6 million Yahudi uchun adolatni joriy qildirish, yerlik davlatlik va xalqaro sudlar orqali ziyonkashlik qilg'uchilarni jazolash, ziyonkashlik qilg'uchilarni maxfiy o'ldirib qisos olish orqali psixik tamponlik erishishga urinish qatorliqlar. Avlod aro asorat ahvoli, ig'ir, sistemlik tadqiq qilingan, yer shariy, psixik mulozimat to'g'ri bor. Rohingya qatlami. Keng ko'lamda o't qo'yish qatlamning usuli. Keng ko'lamda o't qo'yish, turumlarni sulash va o'chqashgar etib tashlash orqali qirg'inchilik qilish, yurt makonlaridan haydab o'tish, makonsizlashtirish, och yalang'och qo'yish, vataniga qaytib borsa, o'xshash qatlamning ya'ni yuz berish mumkinchilikni keltirib chiqargan kollektiv ansirash. Kollektiv asorat bo'lganmi? Asoratdan qutuldirishning yo'llari. Ziyonkashlikka uchrag'uchi hali ham kuchli bo'lib, ularga har vaqt zo'ravonlik qilish mumkinchiligi bor. Shuningga ko'ra, bu qatlam reallikda emas, balki qurbonlarning kallasida oxirlashmadi. Ularning kelgusida o'zini to'liq qo'llash iqtidoriga ega mustaqil davlati yo'q. Nurg'un rohingyalar o'ldirildi. Ba'zilari boshqa davlatlarga asosga Bengal davlatiga qochib panohlikda turyotdi. Psixik odamga erishishi bekli oz va qiyin. G'arb davlatlariga o'rlashganlardan sirt. Xalqaroning izchil yasashligiga qo'lishi yetarli emas. Avlod aro asorat ahvoli bekli ig'ir, to'liq tadqiqot yo'q. Psixik mulozimat bekli kamchil. Uyg'ur qatlami. Uyg'ur qatlamininki usuli ayollarni va bolalarni ota-onalarni bir-biridan ayirib o'tish, ichki a'zolarni setish, jazo lagerida o'ldirish, qul amkiga selish, ayollarni tug'mas qilib o'tish, gen uchurlarini elish, hamma tarafdan nazorat qilish mexanizmi o'rnatish. Kollektiv asorat bo'lganmi? Asoratdan qutulishning yo'llari ziyonkashlikka uchratuvchi hali ham kuchli bo'lib, ziyonkashlikka uchrag'uvchilarga har vaqt zo'ravonlik qilish mumkinchiligi bor. Shuningga ko'ra, bu qatlam reallikda emas, balki qurbonlarning kallasida texi oxirlashmadi. Hatto Sharqiy Turkistondagi Uyg'urlar lagerlardan qo'yib berilsa-mu, ular yana Xitoy hukmronligida, ya'ni ularga bu asoratni berguchilarning dunyosi yashaydi ekan, ularning psixik jihatdan asli kelishi bekli qiyin va hatto hozir mumkin emas. Ularning kelgusida o'zini to'liq qo'llash iqtidoriga ega mustaqil davlat yo'q.
Hozircha vatandagi Uyg'urlarning xuddi Yahudilardek chet elda o'ltiroqlashishi mumkin bo'lmag'achqa, ularning yetarlik psixik davolashga ega bo'lishi mumkinsizdir. Xalqaroning izchil istashligi va qo'llashi yetarlik emas. Musulmon davlatlarning Uyg'urlardan yuz o'rishi chet eldagi Uyg'urlarni texnik qattiq psixik azobga duchor qiladi. Buningda avlodlar aro asorat ahvoli bakli ig'ir bo'lishi mumkin. Hech qanday tadqiqot yo'q. Vatandagi Uyg'urlar qarta psixik munosabat yo'q. Vatandagi va chet elki Uyg'urlarning psixik davolanishda bo'lgan tushunchasi bakli yuza va hatto yo'qning o'rnida. Ikkinchisi, kollektiv asorat va shu kollektivning o'z kimligini idrok qilishni o'zgartirdi. Masalan, Ikkinchi dunyo urushida Amerikaning USS Puffer SS-268 nomli suv osti paraxoti Yaponiyaning Soyuzga bir paraxotning shiddatli hujumiga uchraydi. Bu hujumda ular dengizning chunqur bir yerda yashirinib turishga majbur bo'ldi. Yaponlar oxiri yer osti paraxotining qochib ketganligiga ishongandan keyin hujumni to'xtatdi. Shuning bilan suv osti paraxoti bu hujumdan omon qoldi. Keyin bu paraxotlarga elib berilgan psixologik tadqiqot shuni ko'rsatdiki, bu guruhga keyin taqsim qilingan matros askarlarni uningdagi aslidagi askarlar hargizmi arag'a olmaydi. Chunki ularning beshidan o'tgan qabohatlik o'rtaq qismat ularning guruhga yengini qattiq kuchaytirdi. Ularning bu voqea haqida kollektiv xotirasi ularning qarindoshlik va taqdirdoshlik hissini chang'itdi. Bu asoratli voqeadan keyin Amerika dengiz armiyasi kelgusida shunga o'xshash tragediyalik voqea bo'lsa, askarlarning boshqa guruhlarga yangi vazifalar bilan tarqoqlashtirib o'tilganligini uqtirdi. Uyg'urlarning hozir ahvolida kelgusida ham dardlik, ham taqdirdoshlik va ham avandoshlik mehri chiqishi mumkin. Bu ham ularning kimligining qayta shakllanishi uchun muhim rol o'ynaydi. Shuningdek, bu keyingi avlodlarga ko'chishi mumkin, ammo kollektiv aslimining avlod aroliq ma'nosi bir-biriga o'xshab ketmaydi. Real tragediya bilan vaqt va makon jihatdan yiroqlashgan sari uning kishilarning xotirasiga ma'nosi o'xshamaydi. Uchinchisi, shaxsning asoratini tekshirish, uningga diagnoz qo'yish va psixik parvarish qilish nisbatan oddiy, qulay va unumli bo'lgani bilan kollektiv asoratning darajasini bekitmak, uni bartaraf qilish va parvarish qilmoq intayin murakkabdir. Masalan, Uyg'ur qatliamining amallarini va rehabilitatsion salomatlikni asliga keltirish qilish bakli murakkab bo'ladi. Vatan ishida hozircha bu mutlaq mumkin emas. Vatan sirtida buni qilish tamoman bo'ldi. Shundaqmi har bir shaxsning bundoq bir asoratni hodisiga qaytargan imkoniyati sharoiti chidamchanligi ilgari bo'libmi bolalikdagi tajribalar o'xshamaydi. Uning ustiga agar Uyg'urlarning kollektiv asoratining siyosiy va ijtimoiy manbasi yo'qotilmaydi ekan, ularning to'liq saqlashi emas, hatto ularning asliga kelishidanmi so'z echish mumkin emas. Hatto ba'zi Uyg'urlar lagerlardan, turmalardan qo'yib berilsa-mu, ularning fiziklik va psixik zaxmisi allaburun chekni eshib ketgachga, ularning asliga kelishi bakli tas va hatto mumkin bo'lmasligi mumkin. Xi Jinping 2020-yil 9 oyda ishilgan 3-navbatlik atalmış Şinjan xizmat yig'inida 2014-yil ishilgan 2-navbatlik yig'inni elib kelgan yutuqlarni muayyanlashtirib, atalmış Şinjanni Xitoycha aloyillikka ega qilib qayta qurib chiqish ijozatini bildirdi. Bu demak, lagerlar aldirab taqalmaydi. Shuningdek, uning Uyg'ur qatlami aldirab oxirlashmaydi. Xi'ning lagerlarni hozircha taqamasligida mundaq asosiy sabablar bor. Birinchi, lagerni taqash Xitoylarning lagerga hozir dunyodan qattiq yoshirayotgan jinoyatlarning oshkorlanib ketishini keltirib chiqaradi. Ikkinchi, Uyg'urlar g'arb davlatlarining yordamida kuchayib Xitoydan o'zlariga qilingan qatlam uchun o'ch olishi mumkin. Uchinchi, xalqaroning Xitoyga tushirayotgan ojiz va yaxshi koordinatsiya qilinmagan besimning turining bo'lmasligi. To'rtinchi, kelgusida Xitoy markaziy hukumatining markazdagi va sharqiy Turkistondagi bir necha kommunistni xuddi madaniyat zo'r inqilobi oxirlashganda uning xatoligini 4 kishilik guruhga ortib qo'yib, qutilgandek Uyg'ur qatlamiga sababkor qilib o'tirib chiqarib qo'yib, xalqaroning jazosidan qutulish mumkinchiligi. Beşinci, Sobiq Sovet İttifoqining 1990-yillarning boshlarida o'tkazgan xatoligini takrorlamaslik uchun Sharqiy Turkiston mustaqilligini kelgusida talab qilish mumkinchiligi bor Uyg'ur millatini pak-pakiz qirib tashlash. 6. XKP ichidagi ultra millatchi Xitoylarning Uyg'urlarning qinini ichish asabiyligini qondirish. 7. Xitoylarning milliy davlatchiligini qurishiga putlakashon bo'ladi deb qaralayotgan Uyg'ur va Tibetlarni uzilgisiz supurib tashlab, birlik Xitoy madaniyatini hukmronligidagi siyosiy kultur barpo qilish nishonini ishga oshirish. 8.
Xitoyning terrorizmga qarshi turish modelining muvaffaqiyatli bo'lganligini dunyoga zakarlash va bu modelni eksport qilish. Shuning bilan bir vaqtda Xitoyning Uyg'urlarni ilgirlab vayron qilish uchun ularga ortilgan to'qimlarning tayyorligidir. Agar Uyg'urlarning ishiga azroqli diniy mazmun aralashsa, uningga terrorizm qilibini kaydiradi. Agar uningda diniy mazmun emas, balki sekulyar mazmun bo'lsa yoki bu ikkisining Uyg'urlanishi bo'lsa, uni bo'lginchilik bilan ayblaydi. Shu orqali o'zining Uyg'urlarni ilgirlab bostirishni qonuniylashtirdi. 4-si, kollektiv asoratning bir qismi keyingi avlodlarda turli shakllarda ko'riladi. Yaqinda The Atlantic torbetiga irsiyatlik asorat salomatligiga ta'sir ko'rsatadi degan mavzuda bir maqola e'lon qilindi. Maqolada ko'rsatilishicha, 2016-yili Amerika Sinay tog'idagi Rachel Yahuda doktorxonasidagi doktorlar amon qilg'uchining asoratining uning avlodlariga irsiyat bo'lib qolganligi haqidagi bayqashni o'tirib qo'ydi. O'xshash qo'ldagi natija 1860-yillardagi Amerika ichki urushidagi qattiq qiyinchiliklarga uchragan urush asirlarining avlodlaridami turli fizikalik va psixik kasalliklar sifatida boshqalarga solishtirganda ko'p ko'rilgan. Buningdan shuni ko'rilishga bo'ladiki, Uyg'ur qatlamimi kelgusida vatandagilar emas, balki chet elki Uyg'urlarning keyingi avlodlariga uzoqqa ta'sir qiladi. Uning ustiga texmi muhimi Uyg'urlarga bu halokatli qatlamni yurgizayotgan Xitoy hukumati va uni qo'llaydigan millionlagan Xitoylar hali ham kuchidan qolgani yo'q. Ular mavjudlar va hozirgidek bo'lgan Uyg'ur qatlamining yaqin arada oxirlashishiga bir narsa bo'lmaydi. Hech bo'lmasa kollektiv psixikada ular bilan endi bil yashash siyosiy nuqtadan emas, balki psixik nuqtadan tasavvur qilasidir. Chunki vatandagi Uyg'urlar agar lagerdan chiqsa, Xitoyni ko'rsa, vujudi qo'rqinchdan va nafratdan larzaga kelishi mumkin. Ularning lagerda uchragan inson qalbidan chiqqan xo'rliqlar va zo'ravonliklar haqidagi xotirasi ularning kichikgina xotirjamligi shu yomon bechit qilib o'tadi. Bu ularning psixik sog'lomligiga og'ir ta'sir ko'rsatadi. Shunga bu qatlam Uyg'urlarga shuni aniq bildirish kerakki, endi Xitoylar bilan birga yashash mumkin emas. Mumkin deyilsa, bu to'liq ruhiy qulluqning ifodasi bo'ladi. Bu siyosiy jihatdagi taslimchiliklar emas, balki texnik mohiyatdagi psixik jihatdagi benormallikning ifodasidir. Bu kollektiv Stockholm sindromining ifodasidir. O'z qotillariga bo'lgan kasalman oshiqlikdir. Vatandagilar hozircha bu oshiqlikqa majburlanyotdi. Ammo chet elliklarning bu oshiqligi ularni erkin tanlashidir. Bu ularning erkin tanlashidan manbalangan oshiqlikdir. Shunga mustaqillik qatlamning bu qotillardan uzil-kesil ayrilishini barliqqa keltirishdagi eng muhim yo'ldir. O'zini qo'g'dashdagi po'latdek qo'rg'ondir. U siyosiy jihatdan emas, balki psixik asliga kelish jihatdami Uyg'urlar uchun bir zaruriyatdir. Bu bilakmishad tugidi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum qarindoshlar. Hozir anglaydiganinglar doktor Mamtimin A'loning Uyg'ur qatlami psixologiyalik nazar nomli kitobining qandoq qilish kerak nomli bo'limi. Qandoq qilish kerak? Mag'lubiyat ajallik emasdir. Muhimi davomlashtirish jur'atidir. Winston Churchill. Umidlanishga vaqt, o'z-o'ziga ich og'ritishga bahona, sukut qilishga hojat, qo'rqishga o'rin yo'qdir. Biz so'zlaymiz, yozamiz, til ishlatamiz. Madaniyatlar mana shunday saqaydi. Toni Morrison. Uyg'ur qatlami hozir bir yurish tanqisliqlarga egidir. Bu tanqisliqlarni o'z navbatida ta'tir kelishlar deb tushunishga bo'ladi. Bularni avval tushunmay turib, kelgusida qanday qilish haqida biror aqliy va unumli qaror olgan bo'lmaydi. Birinchisi, qirilishda hayotiy kuchini namoyon qilishga qilishdek tanqisliq. Uyg'urlar eng qirilayotgan va kollektiv asorat sababli ro'yi eng tushayotgan vaqtda o'zidagi hayotiy kuchini eng namoyon qilishga, ruhiy jihatda eng kuchli bo'lishga va o'zini eng umidvorlik bilan qutqizishga majburlanadi. Qirilgan sari hayot qilishga shuncha tirkishyapti. Tashqi jihatda asosan hech qanday bir yordam kelmayotgan ahvol ostida o'zidagi bor imkonni eng yuqori unumda sarf etishga tirkishyapti. Albatta, Uyg'urlar tarixda nurg'un qatim qirilgan bir millatdir. Eng yaqinqisini olsaqmi, masalan 20-asrdagisi.
Uyg'urlar 3 milliy Yang Zhengxin, Jin Shurin, Shengshise qatorliqlarning qo'lida Tungan yig'lig'ida Xitoy kommunistlari, jumladan Wang Jinning qo'lida, andin shuningdan tartib mayli kichik, cho'ng doiradan bo'lsin, boshdan oxir qirilib keldi. Har qatimqi qirilishdan keyin Uyg'urlarning yuragi qattiq bir mo'jildi. Bir shuklashtirildi. Shundami Uyg'ur ma'naviyati har qatimliq qirg'inchilikdan keyin yana bir qatim o'zini qaytadan qurib chiqdi. Texmi rayish bo'lish shart asida. Ammo Uyg'urlarning hozirgi qirg'inchiligining talabati tarixdagi har qanday qirg'inchiliknikidan battardir. Chunki bu Uyg'urlarni jismoniy va ruhiy jihatdan uzil-kesil qirdiganlar emas, balki ularni qayta asliga kelishga yo'l qo'ymaydigan bir qirg'inchilikdir. Bu Uyg'urlarga xuddi Xi Jinping o'zining Qashqar safarida aniq o'ttirib qo'yganidek vayron qilish xarakterlik zarba berishni ko'zlaydigan qabih qatl-amidir. Uyg'urlarning kollektiv aman qilish psixikasi ularni har bir qatimliq baloyi ofatdan keyin kunning yaxshi bo'lishiga ishontirib keldi. Ya'ni ular Sharqiy Turkistondan iborat bu bo'shliqda xuddi usti ochiq turmadagi mahbuslardek buguni qattiq tayoq yesa, ertasi kunining yaxshi bo'lishiga ishondi va Xitoy tarafidanmi ishontirildi. Hattoki zaki deb qaralgan ba'zi Uyg'ur ziyolilarimi Xitoylarning San Shinyan Xedong, San Shinyan Xeshi degan maqolani tilga olib, yani bu maqola Qing sulolasi vaqtidagi yozuvchi Wu Jingzining Ko'ngilchi olimlar degan asarida tunji qatim ishlatilgan va keyin Xitoylarga maqol tamsil sifatida o'zlashgan bo'lib, hayotdagi izbasliklar va uning o'zgarishchanligini ifodalash ma'nosida qo'llanildi. Shuning bilan bir vaqtda, yana bir kontekstda u yana qalayimqanchilik ichidagi bir davriylikni va davriylikning qalayimqanchilikqa yuzlanganligidan iborat cho'ng aylanishni bildirdi. Buni Uyg'urchadagi oyning 15'i qorong'u, 15'i yo'ruq degan maqol tamsil bilan ifodalash mumkin. Mushu maqolani tilga olib, bugun Xitoylar zolimlik qilsa, erta jahon aylanib uning zolimligining shafqatga erishishini kutdi. Bu amaliyotda tabiatdagi o'zgarishning siyosatdagi o'zgarishlarga xato tatbiqlanishidir. Chunki bu bir-biri bilan tamoman sabab-natija munosabati bo'lmagan ikki hodisaning xato holda bir-biriga bog'lanishidir. Shuningga ko'ra, bunda qiyos butunlay xato natija berdi. Chunki bu hatto azob va umidsizlik ichidagi bir kollektivning o'zini umid tutib turishidagi muhim omil deb qaralsa-mu, yanala tafakkurdagi xatolikdan kelib chiqqan o'zini ajallik aldash edi. Bundan qarash bizning bir qism zaki ziyolilarimizning vaziyatni ig'ir darajada xato mo'lcharlashini keltirib chiqardi. Bu xato mo'lcharlash ularga ishonganlarni xato yetekladi. Ikkinchisi, qatl-omga qarshi birliksab qurishda normallashtirishning ig'irlashidek tanqislik. Uyg'urlar, bo'libmi chet eldagi Uyg'urlar umumiylik safarbarlikka kelib, Xitoyga qarshi milliy birliksab qurib, bu qatimliq qatl-omni to'xtatish uchun kuch chiqarishga eng muhtoj bo'layotgan mushundaq jiddiy sharoitda nurg'un Uyg'urlar bu qatl-omni kallasida allabirun normallashtiryotdi. Bu sababdan tushib qolyotdi. Anglasa toshma titraydigan jarangli xitoblarga qulqini yopirib anglamaslik selyotdi. Shunisi jiddiyki, normallashtirish odamni har vaqt o'zining ishining ko'yida bo'lishga undaydi. Shunga ularning o'zini hamda millatni qutqarishga mushaqqatlik uzoqqa so'ziladigan va badal talab qiladigan xizmatga atishi asosan mumkin bo'lmaydi. Yana bir nuqta shuki, garchi ba'zilar uchun bu qatl-om texnicha normallashmagan ham normallashmaydigan qatl-om bo'lsa-mu, ular faqat o'zining qadrdonlariningla qo'yib bilish uchun kuchayotdi. Ular bu qarshilik harakatida g'alaba qozonsa yoki buningda biror natija chiqsa, mayli u salbiy yoki ijobiy bo'lsin, ular Xitoyga qarshi umumiy birlikdan o'rin olmasligi mumkin. Shuning bilan Xitoylar Uyg'urlarni bir butun millat sifatida qarashni almashtiraverdi. Uyg'urlarning, bo'libmi chet eldagi Uyg'urlarning bir millat sifatida uyushib, o'zini qutqizish ishi borgan sir ta'xirsizlashadi. Buning bir yoki ikki Uyg'urning o'zini qutqizishi emas, balki butun millatning o'zini qutqizishidan iborat kollektiv burch ekanligi borgan sir bilinadi. Mana mushundaq jiddiy paytda chet eldagi bir qism Uyg'urlar kollektiv qutqizishdan iborat bundaq bir umumiy burchni ado qilishda orqa dojib,
kechirgisiz va sharmanda shaxsiyatchiligini oshkorlaydi. Shuning bilan keskin aytganda, bu ham qiyin, ham muqaddas kurash. Bu qatlamni normallashtirmaydigan va uning uchun adoqqicha elishadigan shu bir turkum Uyg'urlarga qoladi. Ularning bir qismi normallashtirolmaslik elib keladigan ig'ir psixik besimdan qattiq qiynaldi. Shuningdek, atrofdagi bu qatlamni allabirun normallashtirib olgan Uyg'urlarning orasida texmi bo'g'ilib yashaydi. Shuning bilan ularga tushadigan psixik besim ikki bo'ladi. To'xtamasdan elib kelayotgan qatlamning besimi va shaxsiyatchi Uyg'urlarning sharmandachiligining besimi. Agar normallashtirish texmi nurg'un Uyg'urlar tarafidan tanlansa, vaqt uzargan sari agar qatlam shunday davomlashaversa, uzoqqa qolmay Uyg'urlarning o'zini kollektiv qutqizish ishi u qadar jiddiy va ta'xirsiz qaralmaydi. Bo'libmi, bu qatlamni normallashtirib olganlarning soni uni normallashtirmaganlarning sonidan ortib ketsa, bu ig'ir siyosiy buhronlar emas, balki psixik buhron sifatida o'ttirg'a chiqadi. Xitoyning azaldan o'ziga qarshi turganlarni bir uchumlar deb cho'kirib, sundirib, boshqalarga ibrat olg'izib boshqarishi chet elda bu qadar ig'ir qirg'inchilikni yana yang'oshdan g'alaba qilgan bo'ladi. Uchinchisi, amaliy harakat elib berish bargan sari muhim bo'layotgan vaqtda mo'jiza kutish xohishining ig'irlashishidek tanqisliq. Uyg'urlar amaliy harakatga kelgusi haqida planga va qurbon berishga muhtoj bo'lganda mo'jiza kutishi eng ig'irlashadi. Shunisi hayron qolarliq emaski, odam eng ojizlashganda, nishonini aniqlolmay qorong'ulikqa patganda qutqizilishni eng istaydi va buning uchun bor kuchi bilan tipirlaydi. Buning biri mo'jiza kutishdir. Xudodan, boshqa bir davlat yoki organdan, shaxsdan yoki narsadan umid kutish odamning o'zini qutqizishdagi tirkishishlarning bir tarkibiy qismidir. Ammo mo'jizani kutish shu odamning yoki guruhining amaliy harakat qilmasligi, badal to'lashni xohlamasligidek mag'lubiyatchilik qarshini oqlashining bahonasi bo'lsa bo'lmaydi. Ma'lum ma'nodan har vaqt mo'jizani kutish eng ig'ir ahvolda hech ish qilmay boshqa birining hamma chora amallarini qo'llanib o'zini qutqizib qo'yishini kutish holatini ko'rsatadi. Kutish umiddir yoki umidning bir shaklidir. Ammo u harakatsizlik kutsa, bu umid o'zini aldashning bir yo'liga, o'ziga o'zi mas'ul bo'lmaslikning bir yo'liga aylanadi. Bu mohiyatda o'ziga osiylik qilishdir. Amaliyotda mo'jizaga tayinib olish uzun yil Xitoyga tayinib yashashning davomlashidir. Balki yoki uning yana bir xil variantidir. Chunki uningda o'zining qobiliyatiga ishonish va uni ishiltish emas, balki boshqalarning o'zini qutqizib berishiga yolvorishdek, buningga tayinishdek ichki mexanizm bor. Chet eldagi Uyg'urlarning xili ko'p qismi navbatda mo'jizani yoki Amerikadan yoki Allohdan kutyotadi. Bu tilakni tilaganlarning ba'zilari shuning bilan bir vaqtda to'xtamay harakat qilyotadi. Yana ba'zilari hech ish qilmayotadi. Shuning bilan Uyg'urlarda borgan sari mo'jizani kutish sindromi shakllanadi. Bu faqat tashqi yordamni kutish, o'zi yo'lqinib bir ish qilmaslik, badal to'lashdan qochish va o'zini qutqizishga o'zi mas'ul bo'lmaslik bilan xarakterlanadi. Bu Uyg'urlardan iborat bu kollektivning bara-bara kelgusini mo'jiza orqali qurib chiqmoqchi bo'lganda xomxayolga to'lgan, o'zini aldaydigan xarakterini oshkorlaydi. Uyg'urlar ruhiy jihatdan borgan sari zaiflashadi. Oxir berib dal shu mo'jiza orqali qutqizmoqchi bo'lgan kollektiv o'zini tashlab o'tadi. Uning ustiga butun istak birer mo'jizaga bog'langanda buning xatarimi shuncha cho'ng bo'ladi. Chunki mo'jiza keladi deb umidlanilgan, ammo kelish kelmasga noma'lum bo'lgan bir yordamni qutuldirishni kutish shaklidir. Xuddi bir inglizcha maqolada aytilgandek, bu butun tuxumni birla savatga silishga o'xshaydi. Yoki bu Uyg'ur ana so'zlaridagi ishongan tog'da kiyikatmabdi deganlikdir. Agar bu savat yerga tushib ketsa, butun tuxum biroqla chaqilib ketishi mumkin. Shuningdek, bir davlatga yoki shaxsga markazlashgan umid muayyan aniqsizlik ega. Shunga uningda ma'lum darajada xatar bor bo'lgan bo'ladi. Agar biz ishongan tog'da kiyikatmay qolsa, biz yana xuddi tarixdagidek tog'da qolgan ish chiqadi. Shuning bilan bir vaqtda bundoq mo'jizani kutayverish kutkichlarning kichikkina o'zgarishlarga haddidan ziyoda sizimchan qilib o'tadi. Aniqsizliklar, paratsizliklar va qalayonqonchiliklar ularni aslab stress qiladi. Bundaq holat uzoqqa davomlashsa, kollektiv psixik arg'inlik kelib chiqadi. Buni mo'jiza arg'inligi deb atashga bo'ladi.
Bu ularni psixik jihatdan osonlik ko'rdan chiqaradi. To'rtinchisi, birlashishning zaruriyati tarixning har qanday vaqtidagidanmi jiddiy bo'layotgan vaqtda xatarlik ichki nizoning uzilmasligidek tanqislik. Uyg'urlar birlashishga eng muhtoj bo'layotgan vaqtda Uyg'urlar eng chechilib ketishni boshdan kechiryotadi. Navbatda birlashish nuqul holda yaxshi nuqtadan bir siyosiy ehtiyoj, nachar nuqtadan bir siyosiy shuarlar emas, balki yaxshi nuqtadan bir psixologiyalik ehtiyoj, nachar nuqtadan bir psixologiyalik tasallidir. Chunki navbatda Uyg'urlarning tish tirnog'igacha qurollangan dushmani bo'lgan Xitoyga qarshi turishda ittifoqlashishdan kuchliroq bir siyosiy quroli va psixologiyalik istihkomi yo'qdir. Agar hozir birlashmasa, Uyg'urlar sap-sap yemiriladi. Bu faqat bir vaqt masalasiga aylandi. Hozir birlashmaslik kelgusida o'rtaq qabristonlikda bir yerda birlashib ketishni kutishdan boshqa narsa emasdir. Shuningdek, ittifoqsizlik Uyg'ur kollektivini eng umidsizlantiradigan bir omildir. Agar bu millat umidsizlansa, uning ba'zi a'zolari o'zini Uyg'ur kollektividan texim elib qochadi. Bu jarayonda Uyg'urlar o'zlarini tadrijiy holda o'zlariga stress, andisha va tushkunlik elib keladigan kollektivni elib qochib, yakkilashishga yuzlanadi. Hamma odam qulqini yopirib oladigan bo'ladi. Diqqatni tortarliq yeri shuki, psixologiyalik nuqtadan agar bir jamiyat psixik jihatdan sog'lom bo'lmasa, u holda bundaq jamiyatda yashayotgan shaxslar o'zining holidan o'zi xabar olmasa bo'lmaydi. U holda siyosiy manfaatimizga qarshi shundaq psixologiyalik tavsiyada bo'lishga majburimizki, yakki shaxslarning bundaq kasalman jamiyatdan o'zini amal bor yaratishni afzaldir. Bu ularning psixik farovonlik uchun foydalidir. Texmi muhimi Uyg'ur tashkilotlari o'ttirisidagi hali ham tugamagan talash-tortishlar Uyg'urlarni bezdirdi. Uyg'ur tashkilotlari bilan xalq o'ttirisidagi oraliqning kengayishi va ularning Uyg'urlarning birlashib bir saf qurishida birlikka kelolmasligi ularning tarixga yezilgudek xatoliklari va hatto jinoyatlaridir. Bu siyosiy jihatdagi kechirgisiz xatoliklar emas, balki psixik jihatdagi vayron qilg'uchi holatdir. Bu masala Uyg'ur tashkilotlaridagi siyosiy jihatdagi ditsizlikni emas, balki xarakter jihatdagi kasalmanliklarni yechib beradi. Sharaf ochko'zligi, menmanchilik va o'zmaftunlik. Shunisi masxirlikki Uyg'urlar ig'ir darajada xo'rlanayotgan va sharafsizlantirilayotgan mushundaq sharoitda bu shaxslardagi sharaf mastonaligi axloq jihatdagi yerginishlik qilmishlar emas, balki psixik jihatdagi bir kasalmanlikdir. Bu kasalmanlikning asosiy aloyiligi shuki, uningda menning o'ziga bo'lgan maftunligi xalqdan iborat bu aynakda har vaqt ajoyib va hayvat aks ettirilib turishi kerak. Chavaklar, maqtashlar, rasmga tushishlar va o'z haqidagi madihiyalarga mas bo'lish dal xalqdan kutilgan aynaklik rolidir. Xalq ular uchun ularning zaif manligini ko'pinki aynakda ko'ptirib beradigan bir vositadan boshqa narsa emasdir. Bu xalq har vaqt ularning oldida turib berish kerak, o'lvasimi, qon qusvasimi va haqoratlanmasmi. Bundaq o'z maftun liderlarning Uyg'urlarning beshiga chiqib olishi bu millatning kunimizki ichinishlik baxtsizligidir. Bu liderlarning o'z maftunligi cheksiz zanga o'xshaydi. Uni qandirish va uni to'liq aks ettirish mumkin emasdir. Oxirida bundaq liderlar hammani mana shu anga boshlaydi. Shuningdan hayron qolmaymizki, bu o'z maftun liderlarda bundaq ikki o'rtoqlikni bayqamoq ta'sir emas. Biri o'rinni bo'shatmaslik, yana biri cho'ng birlashishga yaqin kelmaslik. Chunki har ikkisi ularni xalqning ularning ayni sifatida foydalanib, o'zligining sharafga to'lgan bo'lgan to'ymasligini qandirishni to'xtatib qo'ydi. 5-si mehr-muhabbat bo'lgan muhtojlik davrida hali ham bir-biriga qartilgan ichkilashtirilgan zulmning to'xtamasligidek tanqislik. Bu Uyg'urlar mehr-muhabbatga eng tashna bo'layotgan vaqtda ichkilashtirilgan zulmning ta'sirida o'zaro bir-biriga bag'ri qattiqlik qilishning kuchayib ketishini ko'rsatdi. Ichkilashtirilgan zulm biz Xitoylarning Uyg'urlarning kamsitishi va xo'rlashiga uzoq muddat uchrash davomida yetildirilgan bir psixik holatdir. Bu haqda texnik ko'p ma'lumotlarga ega bo'lishni xohlasangiz, doktor Mamtumin A'loning ichkilashtirilgan zulm haqidagi leksiyasini YouTube'dan ko'rib olasizlar. Buningda ba'zilarimiz o'zimizga ba'zida bizni ezgichilarning ko'zida qaraydigan bo'lib qolamiz. Buning natijasida biz Xitoy
bizni qandaq kamsitsa, bizmi o'zimizni shulardek kamsitadigan, ular bizni qandaq xo'rlasa, bizmi bir-birimizni shundaq xo'rlaydigan, ular bizga qandaq zulm qilsa, bizmi bir-birimizga shundaq zulm qiladigan bo'lamiz. Masalan, men ilgari vatanda 1994-yillari Urumchiga yangi xizmatga chiqqanda, bir kuni bir do'stim bilan bir Xitoy ochgan satarishxonaga choch yasashga kirdik. Do'stim yasalgan chochidan rozi bo'lmay, u Xitoy satarash ayol bilan urushib ketdi. U meni sen avu janubdan chiqqan savassiz va ma'tu Uyg'urlarda ko'rib qolma, men degan student atalmış Şinjan'da şöyle o'qiyman deb qaynab ketdi. O'zaro tilishish jimiqqandan keyin ko'nglim bekli g'ash bo'lib, undan sening bu Xitoyga janubdan chiqqan Uyg'urlarni xuddi ular past ko'rgandek past ko'rib berishing qiziq-ku. O'zing shu janublik-ku deb so'radim. U qatida yo'qla. Undaq demasang, bu Xitoylar seni bozaq qiladi dedi. Onun javoban o'zingning millatini uningga bo'lishib va hatto uningdan o'ta pastlashtirib bersang, uning sana bo'lgan hurmat eshib qolamdi. Seni bozaq qilmay qolamdi. Ko'nglida men demedimmi, bizlar emas hatto o'zingmi o'zingga bir abga haqsan deb texim ko'z ilmas bo'lmamdi dedim. U yana azvaylab o'zini aqlashga boshladi. Shuning bilan uningda ra'yim yenib, o'zining dushmaniga o'zini tillab beradigan, uningga do'st tortishib, o'z bo'lishib beradigan sendek odam ko'rar ko'zim yo'q deb uning bilan ikkinchi aralashmadim. Demek bu yerde bu janubluq balada ko'rilayotgani o'ziga o'zining dushmanining nuqtasi bo'yicha baho berishdir. Chunki u allburun dushmanining o'ziga beradigan bahosini ichkilashtirib, qabul qilib va o'zlashtirib bo'lgan. Uning ahvolining echinish tarafi uning zidlikqa to'lgan harakatidir. U Xitoyning Uyg'urlarga bergan bahosini qabul qilgan va o'zimi bu Xitoyning nazarida bu bahoga tushadigan xohlagan bir Uyg'urning biri turuqliq, ya'ni bu bahodan qochishga bu bahoning o'ziga yeplishiga qarshi turishga jon jahli bilan behuda urinuvchidir. Bu Xitoyning nazarida u Uyg'urligidan tangan siri shuncha Uyg'urlashidir. Chunki u bu Xitoyning Uyg'urlar haqidagi salbiy qarashini, ya'ni uning Uyg'urlarni ma'tu deb qarashini shuncha isbotlab berdi. Bu bechora maxluq o'zining Xitoyning nazarida qanchalik yerginishlik o'ringa tushib kelayotganini va uning qarashini o'z amaliyoti orqali isbotlab berayotganligini bilmay shuncha rasvolashidi. Demakki, mushu ichkilashgan zulm tufayli chet eldagi Uyg'urlar bir-birimizga xuddi Xitoylar bizga o'ch bo'lgandek o'ch bo'lamiz. Bir-birimizni ko'zga ilmaymiz va bir-birimizga zulm qilamiz. Texmi muhimi bu o'chmanliklar, ko'zga ilmasliklar va zulmlardan qilcha g'alatilik his qilmaymiz. Chunki bular Xitoylar tarafidan bizga xuddi biz uchrashqa tegishlik muomala sifatida qabul qilindirilgachqa, biz bularni boshqalarga ishlatgandimi, ularni buni shu xil shaklda qabul qildirishga kuchaymiz. Qabul qilmasa, texim asabiylashib, ustilab zulm qilamiz. Bu ma'lum ma'nodan bizning Xitoyning zulmiga ko'nib qolganligimizdan emas, balki o'zimizni uningga loyiq deb qaralganligimizning ifodasidir. Buning tagida bizning zulm qilg'uchiga bo'lgan cho'qinishimiz, uning kuchiga bo'lgan havaslanishimizdan iborat benormal angsiz psixika bor. Bu jihatda u Stockholm sindromiga o'xshab ketadi. Bu xil benormal holat og'irlashganda bo'lsa, navbatga qatlam ularning kallasida allaburun aqlinib bo'lgan bo'ladi. Chunki ular allaburun Xitoylarning Uyg'urlarga bo'lgan odamning tinini shirkindiradigan nafratni ichkilashtirib bo'lg'achqa, ularning nazarida Uyg'urlarning o'ldirilishi tamoman aqlga uyg'un zaruriyatdek bilinadi-ki, ular hech zamon o'ziningmi, garchi ularning Xitoyga bo'lgan qanchalik benormal sevgisining bo'lishidan, uningga cheksiz cho'qinishidan va uningga har vaqt sodiq bo'lishidan qat'iy nazar, shu o'ldirilguchilarning tizimligida ekanligini asdan chiqarib qo'ydi. Hatto ular hissiyot jihatdan emas, balki logikalik jihatdan zidlikqa yo'l qo'yayotganligini bilsa-mu, uning e'ron qilmaydi. Shunlashqa ularning kallasida qatlam davomlashgan sari Xitoylarning ulug'liq obrazi benormal tarzda eshiverdi-ki, hargizmi ularning razil va yirtqich obrazi tiklanmaydi. Ularning nomi yuksalgan sari ularga cho'qinish va Xitoy sevgisi texim oshadi. Endi qanday qilish kerak? Uyg'urlarning siyosiy kelgisi qanchalik aniqsiz va odamni ansirtarlik bo'lsa, ularning kollektiv psixika holati shundoq qalaymiqan va ig'irdir. Agar oldimizga qisqa vaqt ichida keskin va jiddiy harakatlar qo'llanilmasa, ehtimol oldimizda nihoyat oz va hatto oxirgi fursatlarmi qo'ldan kelishi mumkin. Agar ishlarimiz shundoq davomlashaveradigan bo'lsa, ahvolimiz ikkinchi yaxshilanmasligi mumkin.
Bu nuqtani psixologiya jihatdan ilib aytganda bir ray sinashning natijasi orqali ko'rilishga bo'ladi. Mushu kitobdagi oxir qism bo'lgan qo'shimchasiga qarang. Bu haqda men yaqinda Uyg'urlar haqida e'lon qilingan bir maqoladagi avtorning bunu so'zlarini diqqatingizga sunaman. John Campbell tarafidan yozilgan Dunyo sal qarashni tanlab kelgan bir krizis degan bu maqola bunday deb oxirlashadi. Diqqat qilishga arziydigani musulmon davlatlari asosan hech nima demadi. Turkiya yaqinda ba'zi savollarni so'radi. Pakiston bilan Saudiya Arabiston Xitoyning Sharqiy Turkistondagi anti-terrorizmga qarata qo'lga keltirgan ko'z ko'rinarli muvaffaqiyatlarini maqtadi. Qaraganda Saudiya bilan bexatarlik manfaatlari har vaqt undigandek, uftidigandek qiladi. Umumiy atmosfera nimaliki bo'lmasin o'zgarib keldi. Endi Tinch okean rayonidagi kengrak siyosat o'zgarishining bir qismi sifatida Yevropa bilan Amerika Xitoyga qarata texim chingroq va texim moslashgan usullarni qo'llanmoqda. O'zini yaxshi ko'rdirishning kunlari endi o'tib ketgan bo'lishi mumkin. Ammo Uyg'urlar uchun avtonomiya yoki g'ururning oxirgi qoldiqlarini saqlab qolish endi kechikkan bo'lishi mumkin. Bu haqiqatan odamni andishiga soladigan xulosidir. Ammo Uyg'urlarga shunisi har vaqt aniq bo'lishi kerakki, bu g'ururning oxirgi qoldiqlarini saqlab qolishga tirishish vayron bo'lganligini g'urursizlarcha e'tirof qilishdan ming martaba a'lodir. Bu g'ururlar bo'ladi ekan, Uyg'urlar mavjud bo'ladi. Ularning ruhiyati mavjud bo'ladi. Bu g'ururni yerga qaratmaslik uchun yanada tövendagi bir qancha ishlarni cho'qim qilishimiz kerak. Birinchi, Uyg'urlarning Xitoy tajovuzchilarining besilishidagi o'tganki 70 yildan ortiq hayoti mustamlika hayotidir. Mustamlika oxiri Uyg'urlarni bir millat sifatida vayron bo'lish girdobiga ilib keldi. Bu mustamlikaga sal qarash, uningga tayinish va hatto mustamlikchilarning zulmlarini ichkilashtirish Uyg'urlarning ruhining mislsiz ma'naviy buzilishini keltirib chiqardi. Bu mustamlika ularni mustamlikani qabul qiladigan, erkinsizlikdan arsinmaydigan va o'zini qadrlash tuyg'usidan ayrilib qolsa-mu, vujudi shirkanmaydigan va bir to'p ruhiy qullardan qilib yetishtirib chiqdi. Oxiri bu psixik kasalliklar Xitoylarning qatlami bilan tugallandi. Shunga mustamliksizlashtirish Uyg'urlarning mustamlikchiligining asoratlarini tugatishdagi siyosiy nishonlar emas, balki ularning ruhini qayta urg'utishdagi, g'ururlantirishdagi, jumladan ularning ruhini qaytadan paklab, ularga odamiylikning jasoratini ato qilishdagi muhim bir bosqichdir. Shunaqla muhim nishondir. Aljeriya urushi vaqtida Frantiz Ömer Qanun o'zining mustamlikchilikka qarshi urushining talabatiga ig'ir darajada uchragan yerlik aljeriyaliklarga ilib borgan psixik davolashning unumsiz bo'layotganligini bayqaydi. Ko'p izlanishlar orqali u bu asoratlarning ijtimoiy manbasini bayqaydi va kishilarni o'zining vatanini ozod qilish urushiga qatnashish orqali o'zlarining ahvolini barg'ancha nacharlashtirayotgan asoratning ta'sirini o'zini tozalashni talab qiladi. U tövendeki mazmunni o'zining istiqbolnomasiga yozib, Aljeriyadagi Bilda Jo'nil doktorxonasining psixiatrik boshqarmasiga topshirdi. Agar psixiat odamni o'zining muhitiga nisbatan davomli notanish emas qiladigan meditsina texnikasi bo'lsa, men shunday tizimlashtirishga arziymanki, arablar o'zining davlatida davomli yatvash turadiganlardir. Ular mutlaq shaxssizlashtirish holatidadir. Keng ko'lamli qiyin qistoqqa elish orqali vahima va andishning kallaga qo'yilishi, keng ko'lamli o'ltirish, qatlam va shuningga o'xshash ishlar insoniyat tarixida ko'p yuz berdi. Zalimlar o'zlarining psixologiyalik zambirak usulini ishlatish orqali qalayonchilik chiqardi. Kishilarning kallasini qaymoqtirdi va ularni qo'rqitish va masxaravozlik bilan gipnoz qildi. Buning natijasi avloddan avlodga o'tadigan kollektiv asorat bo'ldi. Salomatlikni asliga keltirish uchun bu yerda biror mo'jizaviy formula yo'q. Kollektiv asorat faqat tonish, aslash, ittifoqlik, jamoat ishi davolash va keng ko'lamli hamkorlik qatorliq kollektiv va moslashgan tirishchiliklar orqali saqlayalaydi. Uyg'urlarning mustaqillikka erishishdagi eng buyuk imkoni uning kallasidir. Bu kallani saqlab qolgandimi sog'lom saqlab qolish intayin muhim. Bu kallaning erkin ishlashi uning o'z funksiyasini normal, odimiy shaklda elib berishining kafolatidir. Dal mushu sababdan
Kallaning erkinligi va uning erkinligini qo'lga keltirishni o'zining adoqqa nishoni qilishi uning sog'lomligining asosidir. Uning qayta insoniylashtirishidir. O'z-o'ziga ega bo'lishning ifodasidir. O'z-o'zini xuddi Mazlowning ehtiyoj ta'limotida aytilganidek reallashtirishning ochqisidir. Mustaqillik Uyg'urlarga bir kelgusini ko'rsatdi. Bu orqali ular qatlam keltirib chiqargan kelgusi yo'qdek his qilishdan qutuladi. Mustaqillik uchun tirishish ularning hayotini yangi ma'noga ega qiladi. Bu orqali ular qatlam elib kelgan hayotning barg'ansir ma'nosizlashidek, insoniysizlashish keltirib chiqargan mavjudlik qimmatining yo'qolishidek krizisning halokatlik patqiqidan o'zini qutuldirib chiqa oladi. Mustaqillikka intilish ularning g'ururini qaytadan ko'tardi. Bu orqali ular qatlamda payxon qilingan g'ururi va izzat hurmatiga qayta erishadi. Mustaqillik uchun bir sapda kurash qilish ularning haqiqiy ittifoqligini barliqqa keltirdi va kuchaytirdi. Bu orqali ular hozirgi parchalanish, guruhlashish va qutblashishga xotim berib, o'zini qutqizishga qayta o'rtoqlikka ega bo'ladi. Hatto Uyg'urlar mustaqillikni hozircha va hatto menga ola olmasa-mu, mushu bir yo'l ularning g'ururlik, erkinlikka arziydigan va buning uchun bedel to'lay oladigan bir millatlikni do'stlarga va dushmanlarga emas, balki yana texim mohiyatki o'ziga bildirdi. Uni o'zlarining bosh tortib bo'lmas burch sifatida avlodlarga qoldirdi. Bu ularning o'zini bir yo'qolmas umidda, bir yemirilmas g'ururda tutib turishning asosidir. Bu umidni, bu g'ururni tanlash adoqqa nuqtada bizga taalluqdir. Chunki biz qatlamni va uning oqibatlarini kontrol qila olmaymiz. Kontrol qila oladiganimiz bizning umidimizni tariximizdagi eng qorong'u paytlardan saqlab menish, g'ururimizni hargiz yo'qotmaslikdir. Bu qatlam hamma narsamizni yo'qotgan taqdirdami, bu ikki omilni tanlay olish iqtidorimizni hargiz yo'qotolmaydi. Agar biz o'zimiz ularni yo'qotmasak va Xitoylarning yo'qotishiga yo'l qo'ymasakla. Agar bundaq bir kollektiv umid va g'urur tuyg'usi bo'lmasa, Uyg'urlarning tirikligining hech bir ma'nosi qolmaydi. Ular jismida ehtimol tirik, ammo ruhida allburun o'lib bo'lgan bo'ladi. Yana bir nuqta, chet eldagi Uyg'urlar shuni oldin ola faraz qila olishi kerakki, navbatda boshqalarning bizga qilayotgan cheklik va ozg'in estashligi uzoqqa bormaydi. Bizning qirg'inchilikqa uchragan millatning millatlik obrazimizga, yana qul qilinayotgan millatlik obrazimiz qaytilsa, bu tabiiy holda ba'zilar bizni kamsitish xohishini yetildiradi. Biz bugungi zamondagi yangi negerlar ustida idroq qilamiz. Bu bizning kollektiv obrazimizga g'oyat zo'r salbiy ta'sir berib qolmasdan, balki yana bizning bu qatlamni to'xtatish va u to'xtagandan keyin o'zimizni qayta qurish ishimizga tasavvur qilg'isiz salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bir qulning qulluqdan qutulishi oldi bilan uning sharoitidan emas, balki kallasidan boshlanadi. U oldi bilan o'zini hur his qila olishi kerak. Buninglik bilan qilmay boshqalarga o'zini hur deya olishi kerak. Buning uchun harakat qilishi va u orqali o'zining hurlik g'oyasini namoyon qila olishi kerak. Bu uni sharoitni o'zgartirishga yetaklaydi. Shuningga ko'ra, Uyg'urlarga navbatda tanlanayotgan qulluq qalpoqini kiymaslikning bir yo'li oldi bilan o'zimizning ruhida hurligimizni boshqalarga emas, balki o'zimizga bildira olishimiz kerak. Hurlikka arziydigan, qulluqni mangu qabul qilmaydigan va buning uchun bedel to'lay oladigan bir millatligimizni har vaqt o'rtaga chiqarishimiz kerak. Unda qilolmasak, qo'rqinchligi Xitoyning bizni dunyoga qul qilib ko'rsatmoqchi bo'lgan obrazni o'zimizning ruhidagi qulluq orqali texim destaklab bergan bo'lamiz. Shunga bizning erkinlik uchun hech nimadan ayonmaydigan obrazimizning tiklanishi bizning qul millatlik obrazimizning keng doirada idroki muqimlashib qolishining oldini olishga muhim yo'ldir. Ikkinchisi, Uyg'urlar cho'qim bu qirg'inchilikning elib borg'ishlarini xalqaro sotlarning yo'li orqali jazolatishni qo'lga keltirish kerak. Uyg'urlarning qirilganlari, yo'qolganlari, moddiy va ma'naviy jihatdan va buzilganlari uchun universal adolatni talab qilishi nuqul bir siyosiy burishlar emas, balki yana bir axloqiy, diniy va psixik burishdir. Bo'libmi psixik nuqtadan olganda qirg'inchilik uchun adolat talab qilish shu kollektivning yo'qotganlarining psixik zarbasini tuvaltishga foydalidir. Shuningdek, bu orqali shu kollektiv psixik tangpunlikka erishadi. Bu ham qatlam elib borg'ishlarni o'zining qilmishining oqibatini qatlam elib berilayotganda va uningdan keyin jiddiy o'ylashga majburlay oladi. Va ba'zida ularning texmi ilgirlab qirg'inchilik elib berishning oldini olg'ili bo'ladi. Albatta,
Ko'p hollarda bundaq adolat qatlam oxirlash bo'lgandan keyin so'riladi va mumkin bo'lsa bu qatlam qatnashganlar sotlanib tegishli jazoga uchraydi. Masalan, Holokostqa, sobiq Yugoslaviyadagi qatlamga va Kambodjadagi qatlamga mas'ul bo'lganlar keyincha xalqaro, davlatlik va yerlik sudlar sotlanib jazoga hukm qilindi. Gerçi bu vaqalarda adolat kechikib o'rnatilgan, keng ko'lamli qirg'inchilikning jinoyatchilari kechikib jazolangan bo'lsa-mu, bu yanada ushbu qatlamdan saq qolganlar va ularning avlodlari uchun muhimdir. Bu ularga adolatning ko'zini hech qanday bir jinoyatdan qochib qutulmaydiganligini namoyon qiladi. Yaxshilikning aman rezillikdan ustun g'alaba qilganligini qayta bildiradi. Texim muhimi, bu orqali qatlamchilar insoniyatga qarshi jinoyat o'tkazuvchilar sifatida jazolanadi va qatlamga uchirg'uvchilar ilgirki zo'ravonlikqa pasib uchirg'uvchilik o'rnidan zo'ravonlikqa arzdor bo'lishdek aktiv o'ringa chiqadi. Bu orqali o'zining qatlamda yo'qotilmoqchi bo'lgan oddiy qadr qimmatiga kechikib bo'lsa-mu erishadi. Bu oxirgi qatlamda o'lganlarning hayotining qadr qimmatini qayta simvollik shaklda bo'lsa-mu namoyon qilishga foydalidir. Buningda har bir hayotlikning mayli u o'ldirilgan, yutib ketgan, qiynaqlangan, asoratlantirilgan yoki saq qolgan bo'lsin, muqaddaslikni qayta muayyanlashtiriladi. Agar adolat joriy qilinmasa, qatlamning axloqiy hisob kitobi qilinmasa, bu qatlam yanada uning bevosita ziyonkashlikka uchirg'uvchilarning hamda ularning avlodlarining kallasida davomlashadi. Ular o'zlarini davomli kollektiv zo'ravonlikqa uchrayotganda his qiladi. Ig'ir ziyonkashlikka uchirg'uvchilar to'xtamasdan ichidan eziladi. Kollektivning psixik asliga kelishi texim murakkablashadi va hatto necha avlodga so'zilib ketishi mumkin. Bu jarayonda nihoyat ig'ir avlodlar aro asorat ko'riladi. Üçüncüsü, dünyanın kuzatkichilikdan aralashquchilikqa aylanishini qo'lga keltirish muhimdir. Uyg'ur qatlami boshlangandan buyon dunyo bo'libmi musulmon dunyosi asosan kuzatkichilik va hatto uni qo'llag'uchilik rolini olib keldi. Stalinning odamning tinini shirkandiradigan mundaq so'zi bor. Bir odamning o'limi tragediya bo'lsa, million odamning o'limi faqat bir statistikadir. Bir adamның ölümü tragediya bo'lsa, million adamның ölümü faqat bir statistikadir. Qo'rqinchli shuki, odatda kuzatuvchilar odamlarning soniga uncha diqqat qilmaydi. Hatto son qancha ko'p bo'lsa, aksiga ko'ngil bo'lish ta'tir tanasib texim nacharlashga yuzlanadi. Ba'zilari bu sonni g'oyasur ko'rib, uningga aralashishdan voz kechadi. Ba'zilari bu sonlarning kallasini normallashtirib oladi yoki bu sonlar ular uchun faqat bir jonsiz raqamni bildirdi xolos. Bu nokta ta'kidlanishi kerakki, xuddi yuqorida ko'rib o'tganimizdek, har qanday bir qatlamning yuz berishida insonsizlashtirish bosqichi intayin muhim o'rin turadi. Bu bosqich orqali qatlamni planlovchilar allaburun o'zlari kuch kiritayotgan agash kishilarning kallasiga ularning o'ltirdiganining odam emas, balki hayvon va hatto hayvondanmi battar bir maxluq ekanligini qo'yib bo'ladi. Mana shu sababdan ademiylikdən ayrılğan qatillərinin nəzərində öldürülməkçi bolğanlar ademiysizləşidi. Ularning hayoti faqat bir songa va hatto sanashqimi arzimaydigan bir jarayonga aylanadi. Ammo mana shu o'xshash insonlar xalita va hatto odamni tushkunlashtirgudek darajada kuzatuvchilarning nazaridami insonsizlashidi. Xuddi o'ldirilayotganlar ular uchun faqat bir statistik raqamdeklar. Kuzatuvchilarning nemishqa soni intayin ko'p va xarakteri nihoyat qabih qirg'inchiliklarga, qatlamlarga sukut qilishi, parvosiz qarashi va hatto qotillarga yon besishini faqat moddiy manfaatdashlikdanla deb tushundirish bekla oddiy bir taraflama va xatodir. Bu inson xarakteridagi bir muammodir. Elbette bu kuzatuvchilar odatda o'zining qo'shni qulimlarga yordam beradigan va hatto yatlarga istashlik qiladiganlardan bo'lishi mumkin. Ular biror joy ofatga uchrasa, uningga butun kuchi bilan yordam beradi. Ammo ularga yot, ular ko'rmagan va bilmaydiganlar qirilsa, ularning ko'p qismi parvosiz muomalada bo'ladi. Ularni parvoliq qilish uchun Yiroqdagi ular ko'rmagan va bilmaydigan qatlam hikoyalarini ularga munosabatlashtirish muhimdir. Bu orqali ularga bevosita va hissiy ta'sir ko'rsatgili bo'ladi.
Masalan, 1990-yillari Amerikadagi bir insonparvarlik yordam shirkati Kongo Demokratik Jumhuriyatining ichki urushida uy makonlaridan ayrilgan necha 100 ming kishiga yordam qilish yuzasidan bir kampaniya o'rlashtirdi. Buningda bu kishilarning hayotining qancha qiyin ekanligi xili tafsiliy deyiladi, ammo yig'ilgan pul necha 10 ming dollardan oshmaydi. Shuning bilan ular e'lon taktikasini o'zgartib, Kongoda bu ofatga uchragan bir kichik qizni tutib qilib, uning rasmini chiqarib, uning tafsiliy xabarini ishlaydi va uning yordamga jiddiy muhtojligini o'ttirib qo'yib, iyon berishga chaqiriq qiladi. Bu e'lon tarqatilgandan keyin nihoyatsizlar nurg'un kishilarning diqqatini tortdi. Bir oyga yetmayla bu organ necha million dollarlik iyon topshirilib, Kongoga insonparvarlik yordam qilish salmoqini zo'r darajada oshirdi. Bu demak, kishilar bir to'p odamning azobiga qaraganda bir shaxsning azobiga texim sizimchan keladi. Chunki shaxsning hikoyasi konkretligi bilan asonla esdashlik yoki hissiy inkas qo'zg'ay oladi. Uningda bir ism, yuz, hayot va qalbning real bilinadigan hikoyasi bo'ladi. Anglag'uvchilar o'zini hissiyot jihatda uningga oson bog'lay oladi. Ko'pning hikoyasida bunday afzallik bo'lmaydi. Uning ismsizligi, uningdagi har bir shaxsning ismini namanliq as tutib bo'lmaslik yuzasidan uningda darhol farq etkili bo'ladigan bir yuz kamchil bo'ladi. Ularning diqqatini jiddiy tortmaslikni keltirib chiqardi. Buning bilan ba'zida radikal ma'noda ismsizlik va yuzsizlik shu kollektivni kuzatuvchilarning nazarida insoniysizlashtirdi. Ularning azobiga qarata parvosizlashtirdi, bag'ri qattiqlashtirdi va sezimsizlashtirdi. Bu vaqtda beşimde o'tgan mundaq bir hikoyani bu yerda qistirib o'tkim keladi. 2007-yillari doktorligimning oxirgi yillari Uyg'ur kishilik huquq masalasining Yevropa parlamentida kun tartibga kelish uchun ko'p kuchidim. Bu jarayonda Rabia Qodir xonimning Yevropa parlamentida o'ylashtirilgan faoliyatlariga izchil yordam berib kelgan, o'zi Yevropa parlamentidagi bir parlament a'zosining kotib bo'lgan vengriyalik Yanush ismli bir yigit bilan birga ishlash jarayonida yaqin do'stlardan bo'lib qoldik. 2008-yili men Avstraliyaga ketishdan ilgari uning bilan xo'shlashish uchun Bryusselga bordim. Uning bilan ko'rishib qizg'in paranglashdik. Parang oraliqida u menga o'tgan kunlardan xulosa qilgandek, "Mamtiman, men Uyg'urlarning ishiga faqat sen bilan bo'lgan do'stlik munosabati sababli aralashdim va sizlarga yordam berib keldim. Bu faqat sen uchun edi" dedi. G'alatilik his qildim. Chunki mening ayni vaqtdagi oddiy tushunishimda Uyg'urlarga yordam berdiganlar Yanushmu shuning ichida. Bütkül Uyg'urlarning azob oqibatlaridan qalbi o'rtinib, yestashlik kelib, yordam berdiganlardan edi. Ammo hech o'ylamabdimanki, u vaqtga kelsa bir millatga emas, balki uning boshliqlar to'naydigan bir a'zosiga yordam berishgan. Shunga dunyoni kuzatuvchilikdan aralashquchilikqa aylantirishda shaxsning hikoyasi qo'limizdagi eng kuchli qurollarning biri bo'lishi mumkin. Bu qatlamni shaxsiylashtirishdir. Shuning uchun yana tövendagi ishlarni qilish muhimdir. Uyg'ur qatlamini kuzatuvchilarning diqqat markaziga texmi yaqin elib kelish uchun uni bir simbol bilan xarakterlashtirish va bir obraz bilan shaxslashtirmaslik lozimdir. Statistikani yeziqchilik orqali texim jonliq qilmoq lozimdir. Ya'ni Uyg'ur yozuvchilar o'zi o'disidan chiqa oladigan har qanday bir til orqali bu qatlamni yozib chiqishi, balki to'xtamay yozish kerakdir. Buningda yana boshqa san'atkorlarning rolimi sal qarashga bo'lmaydi. Masalan, rassomlar, muzikantlar, shoirlar va boshqalar. Bular bayonotchilik va boshqa san'at usullari orqali tragediyani bir hissiyotga, kayfiyatga va unutish qiyin bo'lgan bayonotlarga aylantira oladi. Buning bilan kuzatuvchilarni hissiy yo'qottirg'ili bo'ladi. Guvohlik berish. Vatanda bu qatlamda yo'qotilgan har bir momatlik uchun uning chet eldagi urug' tuqqanlari guvohlik berishi kerak. Bu orqali qatlamning vahshiyligi reallashadi. Bir Uyg'urning tragediyalik kechmishi orqali konkretlashadi, insoniylashadi. Chunki qatlam insoniysizlashtirish jarayoni ekan, uni adolat, guvohlik berish va yozish orqali insoniylashtirmoq kerakdir. Bu orqali insoniysizlashtirish rad qilinib, insoniylik qayta muayyanlashtiriladi. Hatto guvohlik berilayotgan shu jonni qutildira olmasimi, simvollik yo'l orqali insoniysiz qatlamni rad qiladi. Uni ayiblaydi. Uning jazolanishi uchun adolatga xitob qiladi. Bu kollektivning ro'yining qayta insoniylashish jarayonidir.
Bu rad qilg'ili, qirib yo'qtib etkili bo'lmaydigan insoniylikni ifodalashdir. Bu rezillik va vahshiylikning aman mag'lub bo'lganligini o'tirib qo'yishdir. Yana bir nuqta ittifoqlikdir. Xitoylar Uyg'urlarni qirishda ittifoqlashdi. Ularning nazarida Uyg'urlarning farqi yo'q. Ularga ittifoq xizmat qiladigan Nurbekri bilan odatdagi bir Uyg'urning hech farqi yo'q. Xitoylar tarafidan mana mushundaq farqsiz qarilib o'ltirilayotgan Uyg'urlarning chet eldagi vakillarining bir-birini turli farqlar bilan chetga qiqishi, birlasholmasligi kollektiv o'zini o'ltirib olishdan boshqa narsa emas. Bundaq bir kollektiv tangla ata bu qirqinchilikni elib borganlarga qarshi turishda emas, balki bir-biri bilan o'chak ishda echinishlik mag'lub bo'ladi. Bu masalada hamma Uyg'urlarning, bo'libmi oldi bilan chet elda o'zini yetakchi deb qarag'anlarning hammasining mas'uliyati bordir. Bu ular qochib qutulmaydigan mas'uliyatdir. Ular o'zidagi o'z maftunlikni, cho'ng manchilikni bir tarafga qayirib qo'yib, millatning cho'ng birlashishi uchun haqiqiy kuch chiqarish kerak. Bo'lmasa, hozirgi davrdagi hammamiz tarixga, bizning mushundaqli maqsad qo'yilgan tariximizga qora yuzlardan bo'lib yozilamiz. Yani shundaq bir nuqtani eskartib o'tish kerakki, kollektiv asorat bu kollektivni barg'ansiri parcha qilib tashlaydi. Bundaq asorat ig'irlashgan sari uning a'zolari yoki bu asorat orqali o'zgacha guruh zehniyati yetishtiradi. Va bir-birini texim taqdirdosh, ham azobdosh va ham asoratdosh ustida hissiy jihatdan yaqin ko'radi. Qisqasi, teximi uyuqliqqa mangadi yoki barbara yakkilashadi. Buningda ijtimoiy faoliyatlarning qachish, shu kollektiv a'zosi bo'lganlikdan nomus qilish va o'zini kutish bilanla bo'lish qatorliq anti-kollektivizmni qo'zg'ashimi maydonga keladi. Hozir Uyg'urlarda ko'rilayotgani ko'proq keyingi holatdir. Shunga yetakchilar orqali barliq keladigan haqiqiy birlik Uyg'ur kollektivining pat arada texim yakkilashib ketishdek yuzlanishini turishda muhim ahamiyatga ega. Oxirgi nuqta kollektiv chidamchanlikni yetildirish. Bu qatlam aldirab oyoqlashmaydigandek, buning ta'sirimi aldirab oxirlashmaydi. U avlat-mavlat davomlashadi. Buning uchun chet eldagi Uyg'ur kollektivida mana shu uzoqlikqa bardoshlik bera oladigan psixik chidamchanlik bo'lishi kerak. Bu haqda doktor Michael Unger mundaq deydi. Ma'lum fojiaga yo'liqishdek kontekstdan elib aytganda, chidamchanlik ham shaxslarning psixologiyalik, ijtimoiy, kultural va fizikalik imkonlar haqida izlanish orqali o'zlarining sog'lig'ini davomlashtirish, shundaqla shaxsiy hem kollektiv nuqtadan bu imkonlarning kultural nuqtadan ahamiyatli yo'llar orqali ta'minlanishini qo'lga keltirish qobiliyatini ko'rsatadi. Buningda Uyg'ur diaspora jamoatining bu xil chidamchanlikni yetildirishi va saqlab mengishida har bir shaxsning ongli tirishchanligiga emas, balki yana har bir oilaning, jamoatning va Uyg'urlarning dunyoviy mavhum kollektivining, masalan, Facebook'dagi, Twitter'dagi va boshqa ijtimoiy mediadagi tirishchanligi lozim bo'ladi. Bu ham shaxsiy, ham kollektiv tirishchanlikdir. Bu tirishchanlikning yadrosi kulturallikdir. Uyg'ur kulturining, jumladan Uyg'ur tilining buningda o'ynaydigan roli intayin cho'nqurdir. Agar Uyg'urlar o'zining tiliga chet eldimi ega chiqmasa, bu Uyg'ur tilining yo'qolishi bo'lmasdan, balki Uyg'urlarning kultural sezimlarining, hislarining va tushanchalarining yo'qolishidir. Shunga Uyg'ur tili yo'qolsa, Uyg'urlarning butkul kultural yangi yo'qaydi. Keskin aytganda, Uyg'urlar hargiz Uyg'ur bo'la olmaydi. Qatlamga qarshi turishga ochqishlik omil bo'lgan psixik chidamchanlikni yetildirish, voz kechmaslik va bosh egmaslikni talab qiladi. Buningdagi voz kechmaslik dal qatlam nimani vayron qilgan bo'lsa, shuningdan voz kechmay uni saqlab qolishga ko'riladi. Bu Uyg'urlarning tili, dini, kultural faoliyatlari va ishonchlaridir. Agar bularni saqlashga jiddiy qaralmasa, bu kollektiv kultural jihatdan yo'qotilgan bo'ladi. Yana biri bosh egmaslikdir. Bu qatlamga uchirgan shu kollektivning qatlamchilarga bosh egmaslikni va oxirgacha adolat uchun kurash qilishini ko'rsatdi. Agar bu ikki omil yetilmasa, Uyg'ur kollektivining uzoqqa birlashib beradigan chidamchanligidan so'z etish mumkin emas. Shuni muayyanlashtirish kerakki, odamning kallasi bir murakkab qurilmalik sistemadir. Uning azoblik va asoratli kechmishlarga qarata tangshash, qayta tangshash va o'zini asliga keltirish qobiliyati bor. Bo'libmi, bu asoratning angsiz va yo'shurun ta'sirlarini anga ega qilib, anga elib kelish va bu orqali uning badanga ta'sir ko'rsatishiga
qarata muayyan tangshash va kontrol qilish funksiyasiga ega. Bu xil kuch, ya'ni kalladagi kuch, odamning chidamchanligiga ega bo'lishida muhim o'rin turadi. Bu orqali ham odam og'ir yo'qotish va qirg'inchilikqa o'zining kallasini yo'qotib qo'ymaydi. Shuningga ko'ra, Uyg'urlardan iborat qirg'inchilik uchrayotgan bu kollektivmi o'zining kallasining cho'nqurliqlarida uning intayin kuchli o'zini tangshash va qutqizish iqtidorini joriy qildirishni o'rganish kerak. Bu har bir shaxsning tirishchanligiga bog'liqdir. Shuningdek, biz shunday bir g'alati xiyoldan bo'lishimiz kerakki, hamma Uyg'urning kallasi bir-biriga chambarchas bog'langan. Bu yerda Ahmad yoki Mehmetning kallasi emas, balki butun Uyg'urlarning birlik giganit kallasi bor. Mana mushu kalla hem kollektiv asoratning ta'sirini his qilishning hem uni yengishning o'rnidir. Bu yerda biz ruhiy chidamchanlik, ijobiy iroda va umidvorlik orqali o'zimizga qutqizish topa olamiz. Agar biz bu o'rtaq kalla bo'shlig'ida chidamchanlik orqali qutulish topolmasak, hech qanday yerda qutqizish topolmaymiz. Agar shu bo'shliqda qutilish topolmasak, o'zimizning shaxsiy kallasida haqiqiy ma'nodan qutqiza olmaymiz. Buning yo'li dal mushu kollektiv kallada elib beriladigan ibodat, iroda, ma'arif va umiddir. Oxirida shuni aytib o'tish kerakki, psixik sog'lomlik Uyg'urlar orasida ta'kidlanayotgan bir hukmdir. Uyg'urlarning bir qismida bu xil hukmning kamchilligi yoki mujmalligi sababli psixik masalalar salbiy nuqtadan qaraladi. Bo'libmi, psixik masalalar nihoyat oddiy va almashtirma shaklida sarangliqqa tava qilib qo'yiladi. Boshqalardan xuddi bir uyatliq ishtek, hatto marazga giribtor bo'lib qolgandek yo'shiriladi. Uning xuddi jismoniy kasalliklardek bir kasallik ekanligini to'nimaq bek muhimdir. Bo'libmi, bizga o'xshash qabohatli qatlamga uchrayotgan bir millatning a'zolarida turli psixik kasalliklarning, qalayimqonchiliklarning va krizislarning paydo bo'lishi normal hodisidir. Ammo bu normallikni inkor qilish, suyuldirish yoki burmalash benormallikka kiradi. Kesilni yo'shirish orqali o'limni tizilish bo'ladi. Ajdodlarimiz aytgan sog'lom tanda sog'lom aql yerim haqiqatdir. To'liqi. Sog'lom tan va ruhda sog'lom aqldir. Ruh bilan tan sog'lom bo'lmasa, odamning butun surik sog'lomligidan gap etish mumkin bo'lmaydi. Shuningga ko'ra, chet eldagi Uyg'urlarning o'zida psixik qalayimqonchiliklar ko'rilganida psixologlarga va psixik maslahatchilarga ko'rinishi bakil muhimdir. Bu shu shaxsning o'zining farovonligiga aloqador ishlar bo'lib qolmasdan, balki uning oila taboatlari va do'st-yaradorlarga aloqador ishdir. Chunki ularning hammasi shu psixik masalaning ta'siriga turli shaklda uchraydi. Shuningdek, har bir shaxsning psixik sog'lomlikka diqqat qilishi oxirida chet eldagi Uyg'urlarning kollektiv psixik sog'lomligining asliga kelishi va davomlashishida muhim o'rin turadi. Bu qatlamning vayron qilmoqchi bo'lgani adaqqa nuqtada bizning kallamizni o'ldirish bo'lgan ekan, buningga qarshi turishdagi usulmi dal o'zimizning kallamizda saq tutishlar emas, balki sog'lom tutish kerak. Sog'lom tutish bo'lish kerak. Shundala bu qatlamda o'lmasdan bizni o'ltirayotganlar va o'ltirmoqchi bo'lganlardan bu jinoyatning qonliq hisobini so'ray olamiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum qarindoshlar. Hozir anglaydiganlar doktor Mamtimin A'loning Uyg'ur qatlami psixologiyalik nazar nomli kitobining chet eldagi Uyg'urlarga qarata to'rda elib berilgan asoratga oid ro'y sinashning natijasining qisqacha tahlili nomli bo'limi. 2020-yil 2-oyda Xalqaro kechirim tashkiloti hech yerda bexatar his qilmaslik temasida bir doklad e'lon qildi. Bu dokladda XKPning qanday qilib Xitoyning dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'urlarni vatandagi Uyg'ur tuqqanlari haqida qat'iy og'iz ochqizmaslik uchun ularga besim ishlatayotganligi, qo'rqitayotganligi va oilasidagilarni texmi vayron qildiganligi bilan tahdid solayotganligi haqida yoshirin faoliyat o'rlashtirganligini oshkorladi. Buningda 400 dak Uyg'urning mazkur tashkilot uyushtirgan to'rdagi anketlarni savol-javoblarni to'ldirganligi, suhbatga chaqirilganligi yoki 100 turan suhbatlashganligi ilgari surildi. Buning natijasi dokladda tövendekidek berildi.
Bularning 21 nafari Xitoy doiralarining ijtimoiy uchur applari orqali o'zlarining iziga tushganligi va o'zlariga tahdid solganligini ma'lum qildi. 39 nafari tahdid telefonlarini topshirib elib, shaxsiy uchurlarini oshkorlashga majburlanganligini aytdi. 181 nafari bu vaqt so'zlashga tamshilganda o'zlariga tahdid solinganligini aytdi. 26 nafari Xitoyga uchur yetkazuvchi bo'lishga qistaldi. Bu ahvol chet eldagi Uyg'urlarning urug' tuqqanlarining iz derikini bilmaslikdan iborat andishinglar emas, balki ularning derikini qilsa yoki qilmoqchi bo'lsa, Xitoy doiralarining tahdidiga uchraydiganligidan iborat ochiq paketni o'ttirib qo'ydi. Bu xil tahdid usullarining chet eldagi Uyg'urlarga to'xtamasdan selinishi, ularning psixikasiga ig'ir ta'sir ko'rsatyapti. Yuqorqi dokladdan sirt Uyg'ur kishilik huquq projesi chegaralardan ziyonkashlik qilish, XKPning Amerikalik Uyg'urlarga qaratgan qonunsiz paragandachiliklari va majburlashlari 2019 avgust va 5-zahar chet eldagi Uyg'urlarning paragandachiligi 2017 noyabr degan ikki dokladni e'lon qilib, mazkur masalani texim aniq yo'ritdi va xalqaro kechirim tashkilotining yuqorqi dokladini oldin ola tahqiqladi. Yuqorqilardan shunday yakun chiqarishga bo'ladiki, Xitoy Sharqiy Turkistonda Uyg'urlarga qaratilgan keng ko'lamli qatliamni jiddiy elib berib qolmay, bu qatliamning chet elga oshkorlanib ketmasligi uchun barliq qattiq yumshoq vositalarni ishga solyotadi. Vatandagi Uyg'urlar g'oyat zo'r qo'rqinch va andishida odam paraz qilg'usiz psixik masalalarga uchrab qolmasdan, balki yana chet eldagi Uyg'urlarmi ularning derkini ola olmaslik, ulardan ayrilib qolish va ular uchun tuzuk bir ish qilib berolmaslikdek gunoh tuyg'ulari ichida intayin jiddiy qarashga tegishli psixik bo'hronga duch kelyotadi. Chet eldagi Uyg'urlarning boshqa kelgan bu psixik masalalarning ularning orasiga tarqalishi va darajasini dastlabki qadamda tushunish maqsadida men 2020 yil oktyabrda Twitterda bir raysnash faoliyati olib bordim. Bu chet eldagi Uyg'urlar orasida 2017 yildan tortib Xitoy hukumati tomonidan Sharqiy Turkistonda olib berilayotgan qatlam va buningdan kelib chiqqan kollektiv asoratning ta'sirlari haqida olib berilgan tunji raysnashdir. Maqsadi bu raysnash mundaq ikki maqsadda olib berildi. Biri, chet eldagi Uyg'urlarning Uyg'ur qatlamidan kelib chiqqan asoratning psixik ta'sirlarini dastlabki qadamda tushunish va bu vaqtda bir qism psixologlar bilan buning natijasini o'rtaq analiz qilish. Yana biri, buning natijasini chet eldagi ma'lum bir organga suniladigan materialga dastlabki o'rnak misollar sifatida ishiltish. Agar bu iltimos tasdiqlanib qolsa, bu vaqtdagi tadqiqotni texnik sistemli qilib berish. Metodologiyasi buningda ushbu qatlamdan kelib chiqqan keyingi asoratlik stress qalanqanchiligi kasiqning nuqtaliq tashkildi. Bu tekshirishga biz Harvard Universitetining musofirlardagi asorat haqidagi programmasi tayyorlagan Harvard asorat anketi savol javoblik tekshirish The Harvard Trauma Questionnaire bu tövəndə Uyğurca qısqartılıb Harvard asorat sualları HAC deb işletildi. Buningdagi 27 yillar ilgari Amerikadagi Harvard Universiteti bu anketni tayyorlab, tragediyalik voqeaga bevosita qatnashgan yoki uning ta'siriga vositalik uchraganlarda kaskning tarqalishi va darajasini bekitish uchun dastlabki qadamda tekshirish olib borgan. Bu anket har qaysi kulturga tava kishilarga moslashtirib loyihalangan bo'lib, hozirgacha dunyoning har qaysi joylaridagi nurg'un voqea analizlariga ishlatilgan. Bo'libmi, bu savol javoblik anket qatlam, urush yoki tabiiy ofatga uchragan kishilardagi kasbni tekshirishdagi ko'ngildagidek foydalanish quroliga aylangan. Bu anket jami 25 savoldan tarkib topgan bo'lib, bu savollar kasbning Amerika psixiatrik jamiyati tuzgan ruhiy qalanqanchiliklarning diagnozlik va statistikalik qo'llanmasining 5-nashrida berilgan ta'biri va kasallik alomatlari bilan moslashtirilgan. Raysnashda mundaq talab qilindi. Tövəndəki kasallik alomatlari kishilarning hayotida azobliq yoki qo'rqinchli voqealarni beshidan kechirgandan keyin ko'riladi.
Her bir alomatni ehtiyotkorlik bilan ko'rib chiqing va o'tgan hafta sizda bu alomatlarning qanchalik ko'rilganligini qaror qiling. Anlayotgan qarindoshlarim, sinab baqsanglar bo'ldi bu 25 savolning javob berishni. Birinchi, eng azobli yoki qo'rqinchli voqealar haqidagi qayta takrorlangan o'ylar yoki eslimlar. Ikkinchi, xuddi bundaq voqea yana qayta yuz berayotgandek his qilish. Uchinchi, qayta takrorlangan qara besishlar. To'rtinchi, kishilardan yiroqlashib yoki ayrilib ketgandek his qilish. Beshinchi, hissiyotlarni his qila olmaslik. Oltinchi, oromsizlanish, osonla hayron qilish. Yettinchi, diqqatini yig'ishda qiynalish. Sakkizinchi, uxlashda qiynalish. To'qqizinchi, o'zini ziyoda hushyor va ehtiyotchan his qilish. 10. O'zini terikkak his qilish yoki oson achchiqlanish. 11. O'zini asoratlik yoki azobli voqeani eskartadigan faoliyatlardan qochirish. 12. Eng azobli yoki asoratli voqealarning ma'lum qismlarini eslay olmaslik. 13. Kundalik faoliyatlarga bo'lgan qiziqishi ojizlab ketish. 14. Xuddi o'zining kelgusi yo'qdek his qilish. 15. Asoratlik yoki azobli voqealarga munosabatli o'ylardan yoki hissiyotlardan o'zini qochirish. 16. Eng azobli yoki asoratli voqealar eskartilsa, uningga tuyuqsiz hissiy yoki fizikalik inkas qaytarish. 17. Dunyoni nihoyat xatarlik deb his qilish. 18. O'zini nachar odam deb his qilish. 19. O'zini asoratli voqea uchun ayblash. 20. Asoratli voqeani o'ylaganda qattiq qo'rqinch, vahima, g'azablanish, gunoh yoki nomus his qilish. 21. Muhabbat yoki xushalliqni his qilishda qiynalish. 22. O'zini yoki boshqalarni zaxmlantiradigan xatarga tavakkul qilish. 23. O'zini asoratli voqeadan ziyonkashlikka uchrab kelgan deb his qilish. 24. Xuddi bir narsa o'ziga asoratli voqeani eslatigandek, lekin uni xuddi tushga o'xshash o'ziga yuz bermagandek va yoki uni real emasdek his qilish. 25. Atrofidagi odamlar yoki obyektlarni g'alati yoki real emasdek his qilish. Bu savol javoblik anketning bir ortiqchiligi shuki, yakka shaxslar bu orqali o'zining asoratli ahvolining qanchalik darajada ekanligini bu savollarga javob berish yoki javoblarni oldin ola berilgan nomerlar orqali tekshira oladi. Agar natija normallik darajasini ortib ketsa, javob berishning cho'qim psixologga yoki psixologiya maslahatchisi ko'rinishi tavsiya qilinadi. Keyingi asoratli stress qilayotganchilikni tekshirishdagi nomer qo'yish usuli tovandikicha. Birinchisi, her bir javobga tovandikilik nomer berildi. 1. Hergiz undaq emas desa 1 nomer. Bakla az degan bo'lsa 2 nomer. Bir az degan bo'lsa 3 nomer. Haddidan ziyoda ko'p bo'lsa 4 nomer. İkincisi, oldi bilan berilgan nomerlarning yig'indisini toping. Ondan uni javob berilgan savollarning yig'indisiga bo'ling. Buning natijasining doirasi 1 dan 4 gacha bo'ladi. Buningda bir normallikni, 4 favqulodda normalsizlikni bildiradi. Agar natija 2,5 ga teng yoki undan yuqori bo'lsa, bu musibat chiqqan bo'ladi, ham psixologik ko'rinish tavsiya qilinadi. Masalan, agar bu 25 savoldan 23 savolga javob bersangiz va buning ichida 15 savolga 2, 5 savolga 3 va 3 savolga 4 nomer bersangiz, u holda sizningki o'ttirish nomeringiz 15 ko'paytirilgan 2 qo'shilgan 5 ko'paytirilgan 3 qo'shilgan 3 ko'paytirilgan 4 jami 57. Buni 23 savol javob berganligingiz uchun 23 bo'lib etsek 2,147. Bu natija 2,5 ga bekla yaqin natijadir. Shunga o'zingizni yana birer 2 hafta kuzatib beqing. Agar o'xshash psixik alomatlar takrorlansa va hatto og'irlashgandek his qilinsa, yanala psixologik ko'rinishingiz tavsiya qilinadi.
Bu rayga jami 223 adam cevap qaytırdı. Bularning ichida 45 adam faqat BO uchurini tamomlab, XAC qismini va qo'shimcha savollarni tamomlamadi. 178 adam hem BO uchur hem XAG'ni to'liq tamomladi. Bularning ichidagi 13 adam 25 savoldan biriga javob bermadi. Bunun bilan mazkur rayga to'liq javob berganlarning soni 165 bo'ldi. Yig'ilgan biologiyalik uchurlar tuvandagi turlarga bo'lindi. 1. Jinsi, 2. Davlati, 3. Yeshi, 4. Maarif seviyesi. Qabul qilingan uchurlar chet eldagi Uyg'urlar orasidagi kasıq alomatlarining chet eldagi Uyg'urlardagi tarqalish ahvolini tekshirish uchun analiz qilindi. Gerçi suallarda qatnashchilarning Uyg'ur yoki emasligini tekshirishni maqsad qilgan hech qanday bir savol berilmagan bo'lsa-mu, butun ra'y sinash Uyg'ur tilida elib berilganligi uchun ularning Uyg'ur bo'lishidek bir qiyos oldin ola o'ylashildi. Agar qatnashchi Uyg'ur tiliga puxta bo'lmasa, Uyg'ur tilida berilgan ushbu ra'y sinashning maqsadi, metodi, uning savollarini tushunishi va ularga muvofiq javob bera olishi ta'sir to'xtaydi deb qaraldi. Ra'y sinashga qaytarilgan javoblarning hammasi nomsiz yig'ildi. Qatnashchilarning kasıqqa giribtor bo'lganligini aniqlash uchun her bir shaxsning javoblari ayrim-ayrim tekshirildi hamda oxirida ularning javoblarining nomerlari yuqorqi usul bo'yicha qaytilib, ondan ular javob bergan savollarning javob soniga bo'litildi. Hamda mushu orqali oxirgi natijaga erishildi. Agar oxirgi natija suv bo'lgich 2.15 va undan yuqori bo'lsa, u shaxsda kasıq bor deb qaraldi. Natijalar tavandagi javoblovchilarning BO usullarining umumiy natijasidir. Bu natijalar ularning jinsi ayrimsi, maarif seviyesi, davlat tavalligi va yosh doirasi bo'yicha chiqarildi. Shuningga diqqat qilinish kerakki, javoblovchilarning ko'p qismi, ya'ni %52% universitet maarif seviyesiga ega. Shundaqla javoblovchilarning ko'p qismi Turkiyada, ya'ni 39% Turkiyada. Umuman aytganda, javoblovchilarning yarmida kasıq alomatlarini ko'rsatgan natijalar bor. Ya'ni 147% kishida kasıq alomati bor. Buning o'ttirchi sonini 2.144 bo'lib, kasıqni bildirgich suv bo'lgich son 2.15 dan ozroq tuvan turadi. Buning ichida 2 yosh gruppasining bu ra'y orqali kasıq alomatlarini ifodalashi ko'rinarli bo'lgan. Ya'ni 18-25 yosh orasidagi gruppa. Bu alomatlarni gruppuningki nisbati %57% ve 45-55 yaş arasındaki gruppuningki %66%. Bu iki gruppunun o'rta natijasi 2.15 dan yuqori bo'lib, ayrim holda 2.161 ve 2.162'dir. Bu gruplar ichida kasıqning tarqalishining eng to'ng gruppa 35-45 yaş arasındaki gruppa bo'lib, 30% 40%dir. Bu natija shuni ko'rsatadiki, Uyghur diasporasida kollektiv asaret mevcuttur. İkinci jadval XAC rayının umumi neticeleri. Bu neticenin biz kasıqning chet eldagi Uyg'urlar orasida tarqalish ahvolining haqiqatan odamni ansirtarlik darajada ekanligini bayqaymiz. Chunki javoblovchilarning o'ttirchi natijasi doirasi 2.14'dir. Bu shuningdan derak beradiki, chet eldagi Uyg'urlar o'ttir hol ma'nidan olganda ma'lum darajada bu psixik qilinganchilik bilan birga yashayotdi. Bu asoratning Uyg'urlarning orasida allburun kollektiv asoratga aylanib bo'lganligini va buning texmi ilgirlab avlod ara asoratga aylanishdek kuchli mumkinchiligini bildiradi. Natijasi 2.15 dan yuqorilar ichida ayollarning nisbati 38% bo'lib, alohida xatar doirasi ichidadir. Bu ayollarning ko'p qismi Turkiyada. Bu shuningdan derak beradiki, Turkiyadagi ayollarning kasıqda yuqori nisbatni egallashi ehtimol ularning yana ijtimoiy, iqtisodiy va boshqa jihatlardagi besimlarga ko'proq uchraydiganligini tushuntirib berish kerak. Biz Turkiyadagi jamiyat oqsoqollarining ushbu masalaga texmi diqqat qilishga ve ayollarning jamoatning mehr-muhabbatiga to'lgan yordamga texim erishishga yordam berishini so'raymiz. Shuningdek, ularning kelgusidagi Turkiyadagi ayollarning psixik sog'lomligi bo'yicha Turkiya hukumat organlarining yordamiga va fondlarga iltimos qilishi va bu orqali bu ayollarga psixik jihatda sistemalik va uzoq so'zilgan yordamni kafolatlantirishga chaqiriq qilamiz.
Nəticəsi 2,5-dən yuqarılar işində ərlərinin nisbəti 62% olub, bularmı alayır xətər dairəsidir. Ularning ahvolini uncha yaxshilab ketishga bo'lmaydi. Eng achinishli kasning salbiy ta'siriga eng qattiq uchrag'uvchilar 18-25 yosh orasidagi yoshlar bo'lib, bu Uyg'ur jamoatining yuksak diqqat e'tiborini qo'zg'ash kerak deb qaraymiz. Uning ustiga bu yosh guruhida kasning bunday yuqori nisbatda tarqalishi ehtimol kollektiv asoratning avlod aro asoratga aylanayotganligining yoki allburun aylanib bo'lganligining alomati bo'lishi mumkin. Bu texnik ilgirlagan tadqiqotni talab qiladi. Tövəndə biz yuqorqi 25 sualning ichida qaysilarining eng ko'p javob berganligini qisqacha analiz qilish orqali qaysi kasallik alomatlarining chet eldagi Uyg'ur jamoatida ig'ir bo'lishi mumkinligi haqidagi qiyosimizni o'ttirib qo'yamiz. Tövəndəki jadvalda 60%dan 80% kishi bo'lgan javoblovchilar yoki bir oz yoki haddan ziyoda his qilgan turlardir. Birinchi, eng azobliq yoki qo'rqinchli voqealar haqidagi qayta takrorlangan o'ylar yoki eslamalar. 178 kishi bir nomer bergan. Bir nomer emas, birinchi savolga. 3 yoki 4 nomer berganlar 172, 178. To'rtinchisi, kishilardan yiroqlashib yoki ayrilib ketgandek his qilish. Buningmi 177 kishi yoshliq javob beribdi. Diqqatini yig'ishda qiynalish, o'zini tirikkak his qilish yoki oson ochiqlanish, o'zini asoratlik yoki azobli voqeani eskartadigan faoliyatlardan qochirish, kundalik faoliyatlarga bo'lgan qiziqishi ojizlab ketish. 3-jadval 60%dan yuqori bo'lgan xi alomatlari. Tövəndəki jadvalda 50%dan 60% kishi bo'lgan javoblovchilar yoki bir oz yoki haddan ziyoda his qilgan turlardir. Xuddi bundaq voqealar qayta yuz berayotgandek his qilish 176, oromsizlik, osonla hayron qilish, uxlashda qiynalish, o'zini ziyoda hushyor ehtiyotchan his qilish, xuddi o'zining kelgusi yo'qdek his qilish, asoratlik yoki azobli voqealarga munosabatli o'ylardan yoki hissiyotlardan o'zini qochirish, eng azobli yoki asoratli voqealar eskartilsa, uningga tuyuqsiz hissiy yoki fizikal inkas qaytarish, asoratli voqeani o'ylaganda qattiq qo'rqinch, vahima, g'azablanish, gunoh yoki nomus his qilish, o'zini asoratli voqeadan ziyonkashlikka uchrab kelgan deb his qilish. Ikkinchi bo'lak. Qo'shimcha ray savollarining natijalari. İctimai munosabatlar. Bu kategoriyaga qatnashuvchilar turayotgan joydagi Uyg'ur va yoki Uyg'ur bo'lmagan jamoatga ijtimoiy jihatdan qanchalik bog'langanligini tekshirishni asos qiladi. Bu orqali bu qatlamning ularning ijtimoiy hayotiga qanchalik ta'sir ko'rsatganligini tekshiradi. Bu kategoriyada jami 5 tanlash savoli bo'lib, ular tovandikicha. Sizning Uyg'ur bo'lishingiz sizga qanchalik muhim? Bek muhim, hech qancha muhim emas, bek muhim emas. Ikkinchi savol, siz o'zingiz turayotgan joydagi Uyg'ur jamoati bilan qanchalik aralashasiz? Bek aralashaman, ba'zida aralashaman, faqat aralashmayman. Uchinchi savol, siz o'zingiz turayotgan joydagi Uyg'ur bo'lmaganlar bilanmi aralashamsiz? Bek aralashaman, ba'zida aralashaman, faqat aralashmayman. Siz kundalik turmushingizda Uyg'ur kulturini qanchalik namoyon qilasiz? Bek namoyon qilaman, ba'zida namoyon qilaman, faqat namoyon qilmayman. 5-savol. Siz turayotgan davlatdagi Uyg'ur jamoatining kelgusidan umidvormisiz? Butunlay umidvor, ba'zida umidvor, faqat umidvor emas. Natijalar analizi. Boshqa jamoatlarga o'xshash, chet eldagi Uyg'ur jamoatimi bu ray orqali o'zining jamoat hayotining muqimligiga bo'lgan qarashlarini o'ttirib qo'ydi. 95,45% qatnashuvchilarning 79,55% jamoat hayotining o'zlari uchun nihoyat muhimligini aytdi.
Buningdan ularning kollektiv asoratning ta'siri ostida qandaq qilib uni yengishda kollektiv hayotga tayinayotganligini va ularning Uyg'ur bo'lishi elib kelgan turli xiraslarga o'rtaq qarshi turayotganligini tushunishga bo'ladi. Ularning ko'p qismi atrofidagi Uyg'ur jamoati bilan aloqalashadiganligi yoki azroq aralashadiganligini tanlagan bo'lib, 74dan %85% ni tashkil qiladi. Buningga solishtirganda, bu ikki guruhdagilar o'zlarining Uyg'ur bo'lmaganlar bilan aralashishiga buningdan yuqoriroq nomor bergan, ya'ni 88.7%. Bu Uyg'urlarning Uyg'ur emaslar bilan aralashishga moyil ekanligini tushuntirib beradi. Uyg'ur va Uyg'ur emaslar bilan aralashish jadvali. Qatnashchilarning ko'p qismi, ya'ni 75.14% Uyg'ur kulturini kundalik turmushida namoyon qildiganligi yoki bek az namoyon qildiganligini tanlagan. Bu shuni tushuntirib beradiki, Uyg'urlar o'zlarining vatanida vayron qilinayotgan kulturini chet elda zo'r kuch bilan namoyon qilyotidi va bu ehtimol ularning kulturini saqlab qolishining muhimligiga bo'lgan onglik tonishining inkosi bo'lishi mumkin. Qatnashchilarning ko'p qismi o'zi turayotgan Uyg'ur jamoatining kelgusidan yoki umidvor emas 57% yoki bir oz umidvorlikni ifodalagan. Faqat 9% kishilar buningdan butunlay umidvorlikni ifodalagan. Bu Uyg'urlarning o'zlarining chet elda bir jamoat sifatida saqlanib qolishiga qarata umidsizligining yo'qligini tushuntirib berdi. Bu nuqta yana XAC'ning 14-savolida gavdalanadi. Kelgusi yo'qdek his qilish %56%. Bu natija chet eldagi Uyg'urlarning kelgusida saqlanib qolishiga qarata umidining tuvan bo'lishi sababli avlod aro asoratni bartaraf qilishda qiynalganligini ko'rsatib berdi. Shundan bilan bir vaqtda u ota-onalarning bolalarini Uyg'ur kulturi bo'yicha tarbiyalashni muhim bir vazifa sifatida tutishining tuvan bo'lganligini bishorat berdi. Bulardan shunday qiyosiy xulosa chiqarishga bo'ladiki, Uyg'urlarning chet elda saqlanib qolishi og'ir xiraslikdir. Shaxsiy bexatarlik. Bu kategoriya bu qatimliq qatlamning qatnashchilarining shaxsiy bexatarligiga qarata qanchalik ta'sir ko'rsatganligini tekshirishni maqsad qiladi. Buni aniqlash uchun qatnashchilardan tövəndəki savollar so'raldi. Birinchi, umuman aytganda o'zingizni turayotgan davlatingizda bexatar his qilamsiz? A. Tamoman bexatar his qilaman. B. Bexatar his qilaman. C. Bexatar his qilman. Ba'zi bexatar his qilaman. D. O'zimni faqat bexatar his qilmayman. Ikkinchi savol. Vatandagi oila tabiatlaringizning bexatarligidan ansiramsiz? A. Qattiq ansirayman. B. Ansirayman. C. Bir az ansirayman. D. Faqat ansiramayman. Üçüncü savol. Xitoy doiralari sizni avar qilib, qo'rqitib, siz bilan aloqalashamdi? A. Ko'p aloqalashadi. B. Aloqalashadi. C. Ba'zi aloqalashadi. D. Faqat aloqalashmaydi. To'rtinchi savol. Agar Xitoy doiralari siz bilan aloqalashib, sizni avar qilsa, buni yerlik soqchi idorasi yoki boshqalarga ma'lum qilamsiz? A. Hammani ma'lum qilaman. B. Ko'p qismini ma'lum qilaman. C. Az bir qismini ma'lum qilaman. D. Faqat ma'lum qilmayman. 5-savol. Agar sizga Xitoy siz turayotgan davlatda biror suiqasd qilsa, siz turayotgan davlatni sizni qo'g'daydi deb qaramsiz? A. Butunlay shunday qarayman. B. Ko'p hollarda shunday qarayman. C. Ba'zida shunday qarayman. D. Hargiz unday qaramayman. Ko'p qism qatnashchilar o'zi turayotgan davlatda o'zini bexatar his qilganligini, ya'ni 67% qatnashchi tamoman bexatar his qilganligini bildirgan. Ularning vatandagi ota-ona, urug' tuqqanlarning bexatarligidan ansirish haqqi so'ralganda ko'p qismlar, ya'ni 178% qattiq ansiraydiganligini bildirgan. Bu natija yana bir jihatdan XAC'ning 6-savoliga, ya'ni aromsizlanish va asalla hayron qilish javob berganlarning ichida xeyli ko'p sondagilarning andish hissiyatlarida bo'lishidimi aks etgan, ya'ni 150%. Buningdan biz vatandagi ota-onalarning omonligini ansirash, bir qism qatnashchilarda ansirash ro'yxatining bo'lishining sababi bo'lishi mumkin deb qiyos qila olamiz. Garchi Uyg'urlar o'zi turayotgan davlatda o'zini bexatar his qilsa-mu, ammo vatandagi ota-ona, urug' tuqqanlarining bexatarligidan ansirgachga ular yanada xotirjamlik tuyg'usiga erisholmagan. Shunga
%57% qatnaşqıcı özüdə az tola yoki haddidan ziyoda uxlayolmaslik ahvolini ma'lum qilgan. Qatnaşqıçılarning %41% Xitoy doiralarining o'zi bilan ba'zida yoki ko'p aloqalashganligini aytgan. Xalqaro kechirim tashkilotining yuqorqi dokladidami bu hodisaning xeli keng ko'lamlik hodisa ekanligi ilgari surilgan. Bu ikki natija bir-birini muayyanlashtirdi. %55% qatnaşqıçılar agar Xitoy doiralari ular bilan aloqalashsa, yerlik hukumatga hammani ma'lum qilganligini bildirgan. Ammo qolgan 45% bundaq aloqalashish haqida yoki hech nimani 124% yoki uning bir qismini 11% ma'lum qilganligini ifodalagan. Bu natija oldingi natijadagi ularning o'zi turayotgan davlatda o'zini tamoman bexatar his qilganligidek hissiyoti bilan birdaklikka ega emas. Bizning qarshimizcha ularning tamoman bexatar his qilishida yanada Xitoy doiralaridan qo'rqish va yerlik doiralarga to'liq ishonmaslikdek yoki uni avor qilmaslikdek bir yoshirin xohish bo'lishi mumkin. Bu nuqta yana tövəndəki natija bilanmı jazmlashidi. Qatnaşqıçılarning ko'p qismi, ya'ni %69% yerlik doiralarning Xitoyning ziyonkashlik qilishiga qarata o'zini qutqizoladiganligiga ishonmaydigan chiqqan. Diniy e'tiqod. Bu kategoriya qatnaşqıçılarning diniy e'tiqodi va faoliyatlarining bu qatlamda qandaq rol o'ynayotganligini tekshirishni maqsad qiladi. Buni tekshirishda tövəndəki savollar qatnaşqıçılardan soraldı. Birinci savol. Siz özünüzün dini etiqadiga odatda qanday qaraysiz? A. Dinga qattiq ishinaman. B. Dinga ishinaman. C. Dinga arlab ishinaman. D. Hech qanday dinga ishonmayman. İkinci savol. Mazkur qatlamning asoratlarini yengishda chidamchan bo'lishingizda diningizning roli bo'ldi deb qaramsiz? A. Butunlay shunday qarayman. B. Shunday qarayman. C. Ba'zi shunday qarayman. D. Hergiz unday qaramayman. Üçüncü savol. Sizningcha bu qatimliq Uyg'ur qatlami Uyg'urlarning diniy e'tiqodini vayron qilishni ko'zlaganmi? A. Butunlay shunday. B. Shunday. C. Ehtimol shunday. D. Hergiz unday emas. Dördüncü savol. Siz atrofingizga Uyg'ur jamoatining hayotida dinning roli qanday qaraysiz? A. Butunlay ijobiy roli bor. B. İjobiy roli bor. C. Ma'lum ijobiy roli bor. D. Hech qanday roli yo'q. 5-savol. Siz dinni bu qatlam va uningdan keyin Uyg'urlarning kelgusini qanday yaratishida muhim roli bor deb qaramsiz? A. Butunlay shunday qarayman. B. Shunday qarayman. C. Bir oz shunday qarayman. D. Hergiz unday qaramayman. Mutlaq ko'p qism qatnaşqıçılar, ya'ni %95% o'zining diniga ishonganligini aytgan. %94% dinning Uyg'ur jamoati qarata ijobiy rol o'ynaydiganligiga ishonganligini bildirgan. Buni dinning Uyg'ur diasporasidagi muhimligiga bo'lgan birdaq qarash deyishga bo'ladi. Texim ildirilgan holda %80% qatnaşqıçılarning dinning o'zining ushbu qatlamning salbiy ta'sirlarini yengishiga qarata yordam beradiganligiga ishonganligini bildirgan. %70% qatnaşqıçılar ushbu qatlamning Uyg'urlarning islom e'tiqodini vayron qilishni maqsad qilganligini tanlagan. Bu XAS'ning 23-savolini jazmlashtirdi. O'zini asarlik voqeadan ziyonkashlikka uchrab kelgan deb his qilish. %79% qatnaşqıçının qarashicha din Uyg'urlarning ushbu qatlamdan keyingi kelgusini qayta qurib chiqishda muhim rol o'ynaydiganligini tanlagan. Ammo bu javob bilan XAS'ning 14-savoliga xuddi o'zining kelgusi yo'qdek his qilishga berilgan javobga butunlay shundoq yoki oz to'la shundoq deb berilgan %57% javob bilan oz to'la birdaksizlik ega. Oxirgi 3 qo'shimcha savol. Bu savollar tövəndikicha. Birinci, siz vatanda növbətdə elib berilayotgan qatlamni Uyg'urlar oxirgi nafsini eliyotidi deb qaramsiz? A. Butunlay shunday qarayman. B. Shunday qarayman. C. Shundaqroq qarayman. D. Hergiz unday qaramayman. İkinci savol. Sizningcha chet elda Uyg'urlarning uzoq muddat puttarab turishiga tövəndiki psixik holatlarning qaysisi eng muhim o'rin turadi? A. Azap yangi energiyaga aylantirish. B. Umidvorlik. C. O'ziga ishonish. D. O'zaro ko'yinish. E. Sabr taqat. F. Chidamchanlik. H. O'zidan faxrlanish. Ay yuqorqilarning hech qaysisi emas.
Üçüncü savol. Uyg'urlarning mushu qatlamdan keyin yanala o'zini vatanda ham chet elda qayta qurib chiqalaydi deb qaramsiz? A. Butunlay shunday qarayman. B. Shunday qarayman. C. Ba'zi shunday qarayman. D. Hargiz unday qaramayman. Bu oxirgi 3 savol bir-biriga bog'lanmaydi. Birinchi savolga 179% qatnashchilar shunday deb javob bergan. Qatnashchilar shuningga ishonadiki, qatlam Uyg'urlarni kollektiv jihatdan vayron qilib tashlagan va ularning jamoati sirtqi yordamning intayin ozligi va ojizligi sababli barbod bir ahvolda. Bu intayin jiddiy bir masala bo'lib, har qaysi sohadagi Uyg'urlarning keskin chora qo'llanishiga muhtojdir. İkinci savolga berilgan javoblarni tövəndəki jadvaldan ko'ring. Taqobil turish strategiyalari. Üçüncü savolga %71% ijobiy javob bergan. Ushbu ijobiylik biz ilgari ko'rib o'tgan Uyg'ur jamoatining kelgusiga umidsizlik bilan qarash bilan asli birdaksizlik hosil qiladi. Bu birdaksizlikning sababini shunday tushunishga bo'ladiki, qatnashchilar ehtimol o'zi biladigan konkret jamoatchilikdan cho'ng umid kutmasligi, ammo abstrakt kelgusiga qarata umidvor bo'lishi mumkin. Xulosa. Yuqorqi natijalarni ko'rganimizda javoblaguchilarning %47% o'zida kasb alomatlarining borligini ko'rsatdi. Ularning bir qismining ahvoli haqiqatan og'ir. Bu vaqtda biz bu asoratlarning haqiqiy ma'nosini va asoratlangichlariga qarata qanday qilganda umumyuzlik psixik yordam bergili bo'lish haqida jamiyatshunoslik va psixologiya nuqtasidan texim ilgirlab tekshirish kerak deb qaraymiz. Bu natijalar shuni dastlabki qadamda tahqiqlaydiki, bu asosiy alomatlar chet eldagi Uyg'urlarga kollektiv ta'sir ko'rsatib, ularning ko'limdalik faoliyatlariga o'xshamagan darajada qiyinchiliklarni keltiryotadi. Odamni andishlantirarlik yana bir omil shuki, bio usullarga qarasak, %29% universitet va uningda yuqori ma'lumotlarning numerining 2.5% yuqorligini ko'ramiz. Bu shuningdan derak beradiki, Uyg'urlarning sarxil ziyolilari va Uyg'ur jamoatining kelgusi umidlari asoratning zarbasiga o'xshamagan nuqtadan uchrayotadi. Bo'libmi, buningda 18-25 yosh guruhidagilarining ko'p bo'lishi bizga berilgan jiddiy signal bo'lib, agar biz unumli bir harakat qo'llanmasak, ehtimol kelgusi texnik ko'p ziyolilar va o'quvchilarni bu asoratda yutirib qo'yishimiz mumkin. Bu Uyg'urlar uchun qo'rqinch yo'qotishning ustidagi yana bir qo'rqinch yo'qotish bo'ladi. Shunga vatanida hamma narsasini degidek yo'qotgan va yo'qotayotgan Uyg'urlar uchun chet elda bo'lsa-mu o'zlarining sarxillarining yo'qilishining oldini olishi ularning mavjud bo'lishidagi ochiqlik omillarining biridir. Qatnashchilarning Uyg'urlarning kelgusida o'zining aman qilishiga bo'lgan qarashlari farqli, birdaksiz va hatto qarim-qarshilikqa to'lgandir. Bu ma'lum ma'nodan ularning kelgusiga bo'lgan umidining turli sabablarga ko'ra qattiq zarbaga uchrayotganligini, Uyg'urlarning kollektiv ma'naviy qalamqonchilikqa patqanligini tushuntirib berdi. Bo'libmi, Uyg'urlarning bir konkret jamoatchilik muhitida o'zini saqlab qolishga bo'lgan ishonchining tövelligi bizga jiddiy va xatarlik signalini bildiradi. Buning uchun jamoatchiligimiz o'zini yaxshilashi jiddiy o'ylanish kerakdir. Buningda jamoatchiligimizni jiddiy islohot qilishga muhtojmiz. Oxirgi nuqta shuki, Uyg'ur qatlami ham davomlashayotgachqa, uning Uyg'urlarga keltirayotgan psixik zarbalarimi ham davomlashyotadi, cho'nqilishyotadi va ig'irlashyotadi. Shuni qiyos qilish uncha tas emaski, hozirning o'zida chet eldagi Uyg'urlarning ushbu qatlamni salbiy ta'sirga zada qanchalik uchraganligini to'liq mo'ljallash va ilmiy usulda uning umumyuzlik tarqalishining darajasini aniqlik bilan bekitish yanada qiyindir. Chunki oxirlashmagan voqeaning ta'sirini bekitish to'g'ri bir natija bermaydi. Shundimi, bizning bu raysinishimizdan shuni dastlabki qadamda to'liqsiz bo'lsa-mu ko'rdikki, ushbu qirg'inchilik Uyg'urlarga kollektiv asorat olib kelyotadi. Agar chet eldagi Uyg'urlar o'zining psixik sog'lomligiga diqqat qilmasa, u holda ularning bu qatlamning vositalik qurboni bo'lish mumkinchiligi texim ortadi. Shuning bilan Xitoyning Uyg'urlarning mayli vatan ichi yoki sirtida bo'lsin, jismoniy va ruhiy jihatdan uzil-kesil xuddi Shi Jinping yo'lini ko'rsatgandek shafqatsizlarcha vayron qilishi ishga oshgan bo'ladi. Buning uchun chet eldagi barliq tashkilotlar va jamoatning ma'naviy sog'lomligiga ahamiyat berishga, bir-birini qo'llaydigan va mehr yetkazadigan muhitni yaratishga chaqiriq qilaman.
Ma'naviyati zaiflashgan millat hargiz qad ko'tarilmaydi. Buning uchun hammamiz bir-birimizga mas'ul bo'lishimiz va bir-birimizning ko'nglini xuddi o'zimizning ko'nglidagidek asrashimiz kerak. Chunki biz amonlar amon bo'lmasak, amon qolmaganlarning adolatini so'ray olmaymiz. Ularning ko'zi ochiq ketadi. Buning uchun bizda iroda, sevgi va dushmanga bo'lgan g'azab va o'chmanlikni yetildirgan qalbimiz sog'lom turmush bo'lmaydi. Uni yara qaplagan bo'lsa-mu, u yanada bizni qayta bosh ko'tartkizadigan bo'shliqdir. Nihoyat yaralandik, qirildik, ig'ir yo'qotishga duchor bo'ldik. Ammo yengilmaymiz. Yengilmaslik uchun oxirgacha chidamchanlik bilan elishimiz, hayotlik uchun, kelgusimiz uchun va kelgusini bitirgan ashu qarindoshlarimiz uchun yashaymiz. 2020-yil noyabr, Anqara. Shuning bilan Doktor Mehmet A'loning Uyg'ur qatlami psixologiyalik nazar degan kitob tugab qoldi. Alloh har biringlarga bu kitobdan foyda-manfaat olmani nasib qilsin. Foydali ilmlarni psixologiya jihatdan, psixik jihatdan foyda ilishqa, birlashishga va vatanimizning mustaqillik ko'rishida texnik to'g'riroq yo'lni, to'g'riroq usulni tepib birlikda ilgirlashga nasib qilsin. Qarindishimiz doktor Mehmet A'log'im Alloh katta ajrlarni bersin, ilmini, foydali ilmini texnik ziyoda qilsin. Hammalarning yoqtirib anglab berganiga rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.